Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 1. bölüm 4. bab Avval İman 55. bet. Nefsi azgınlıkның xatarları. Allah Taala nefsinin takvalıqını ve pasıqlığını qabul qılıp yaratqan. Allah Taala mundaq Ruh bilen ve onu çıraylı qılıp yaratqan, onunğa yaxşı yamanlıqını bildirgen zat bilen qasamki, ruhini pak qılgan adam çoqum murada yetidi. Nefsini küfri ve psik fücur bilen kemsitken adam çoqum naümit buludu. Şems suresi 7. ayetten 10. ayetkice. Şuna nefsini iman ve takvalık yükünü arkalık tizginlemegende onun addinin eşinin çekçirisi bulmaydı. Nefsinin Salih aleyhisselam kavmi Semut'na qandaq alat gelip gelgelikini o'ylanib baqdingizmi? Ular Salih aleyhisselamның peygamberlikini yalğanğa çıkargan, Allah'a iman etishdan bosh tortgan ve Salihning peygamberlikini isbotlaydigan mo'jiza bo'lishini talab qilishgan edi. Allah Taala peygamberining rostligiga dalil bo'lsin ve ularga oshkora mo'jiza bo'lsin uchun Qur'on tash arsini to'g'i chiqarib berdi. Allah Taala Salih aleyhisselamdan bayon qilib mundaq deydi: Ey qavmim, bu Allah bevosita yaratgan tishtiga sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allah'ның zimini qo'yutinglar, ixtiyoriy o'tlusun. Uning ziyon zahmat yetkizmanglar, bo'lmasa sizlarni pat keladigan azob halok qiladi. Hud surasi 64. oyat. Ahvol mana mushundoq tursimi, Salih alayhissalomning qavmi qandoq ifoda bildirdi? Ular Rabbiga taslim bo'lib, Rabbi tarafidan avatilgan payg'ambarga iymon etdimi? Belki ular tishtigini bo'g'izladi, Parvardigarining amrini tunishdan bosh tortdi va ey Salih, Rasululloh payg'ambarlardan bo'lsang, bizga va'd qilgan azobni keltirib boq, dedi. Araf surasi 77. oyat. Shuning bilan ular nimalar duchor bo'ldi? Balki ularga qattiq azob yuzlandi-da, ular uylarida o'tirgan peti ketib qoldi. Salih alayhissalom ular halok bo'lgandan keyin ularga orqasini qildi va ey qavmim, sizlarga haqiqatan Parvardigarimning elchiligini yetkizdim. Sizlarga nasihat qildim, lekin sizlar nasihat qiluvchilarni yoqtirmadinglar, dedi. Araf surasi 78-79 oyat. Undaqda ular qandoqsiga bu qadar haddidan oshidi? Qur'on Kerim yuqorqi savolga javoban ularning ahvolini qisqacha xulosalab bergan bo'lib, Alloh taolo ularning haddidan eshishining tugini bo'g'izlash qadar berib yetishiga, ularning o'z nafslarini pok tutmay tashlab qo'yganlik sababli kelgan bayon qilib, bundoq deydi: Ruh bilan ve onu chiroyli qilib yaratgan, onunga yaxshi yomonlikni bildirgan zot bilan qasamki, ruhini pok qilgan odam cho'qim murodiga yetadi. Nafsini kufri ve psik fujur bilan kemsitgan odam cho'qim noumid bo'ladi. Samud haddidan oshganlik uchun payg'ambarni inkor qildi. Shams surasi 7. oyatdan 11. oyatgacha. Siz yana nafsning Yusuf alayhissalomning qarindoshlarini qanday ahvolga duchor qilganligiga qarab beqing. Ular Yusufning to'ngligini yalg'ondan qoniga bo'yab elib kelishgan edi. Yaqub, bu ishni nafsinglar sizlarga chiroyli ko'rsatib qilg'izibdi. Men faqat chiroyli savr qilaman. Sizlarning mushu yolg'on so'zinglarni ko'tirishimga Alloh madadkordir, dedi. Yusuf surasi 18. oyat. Shuningdek siz yana nafsning Samiriga nimalarni qildirganligiga qarab beqing. Musa aytdi: Ey Samiri, sen nima bo'lding? Yani mundaq yaman ishni qilishingdan g'arizing nima? Samiri aytdi: Men ular ko'rmaganni ko'rdim. Elchi, yani Cebrail'ning izidan bir changal to'pini oldim-da, uni mo'zayga chashdim. Shuning bilan uningdan mo'zayning ovoziga o'xshash ovoz chiqdi. Shuningdek buni menga nafsim chiroyli ko'rsatdi. Taha surasi 95-96 oyatlar. Nefsi azgınlıkның xatar elib keldiganligiga Adam alayhissalomning ikki o'g'lining ahvoli nihoyat yaxshi misol bo'la oladi. Adam alayhissalomning ikki o'g'li o'xshash muhitda tarbiya ko'rgan akular bo'lsa-mu, ammo ulardan biri Allohdan qo'rqish yugini orqali nafsini tizginlagan, yana biri bo'lsa nafsini yugansiz holda tashlab qo'ygan edi. Balki uning nafsi yugallab olgan va uni o'zining asiriga aylantirib olgan bo'lib, u nafsining keyniga kirish va uning talablarini amalga oshirish yo'lidan nafsiga itoat qilgan edi. Alloh taolo aytadi: U, ya'ni Qobilning nafsi uningga qirinishini, ya'ni Abilni o'ldirishni chiroyli ko'rsatdi.
Şunun bilan uni o'ltirib, dunyo va oxiratda ziyon tortquchilardan bo'ldi. Allah uningga qarindishining jasadini qandoq ko'mishni ko'rsatish uchun bir qog'a avatdi. U tumshqi va ikki puti bilan yerni ko'ladi. U buni ko'rib, "Voy, men qarindishimning jasadini ko'mishda mushu qog'achilik bo'lishdan ojiz qildimmi?" dedi. Shuning bilan u nadomat qilg'uvchilardan bo'ldi. Maida surasi 30-31 oyatlar. Allah Taala nefslarga hidoyatnimi, fasiqliknimi qabul qila oladigan iqtidorni bergan bo'lib, zamin yuzidagi har qanday insonda bu xil xususiyatning bo'lishi tabiiydir. Bu xil xususiyat hamisha uning amrahdir. Bu hargizmi ko'plagan insonlarning nafs xohishining va nafsining fasiqlikka bo'lgan intilishining orqasiga kirib ketishiga sabab ularda hidoyatni qabul qiladigan xususiyat bo'lganligidandir deganligimiz emas. Vaqtning o'tishi va muddatning uzilishi ba'zida qalbning qetib ketishini keltirib chiqarishi mumkin. Ammo bu hargizmi shunday ahvoldagi kishilarning nafslarining poklashining asla mumkin emasligini bildirmaydi. Balki Alloh taolo xuddi o'lik zaminni qayta hayotlikka erishtirganidek, qalblarni qayta hayotlikka erishtirdi. Alloh taolo bunday deydi: Bilinglarki, Alloh zaminni o'lgandan keyin tirildirdi. Ya'ni qoqos qurg'oq zaminni yomg'ir bilan ko'kartirdi. Biz haqiqatan sizlarni tushunsin deb sizlarga kamoliy qudratimizni ko'rsatadigan dalillarni bayon qildik. Hadid surasi 17-oyat. Sham o'xshab qilishdan nazar aylan. Kishilarning qiyinchiligini hal qilish yo'lida amaliy ish qilish va tirishish albatta hamma odam qilish tegishli muhim ishlardandir. Ammo bu ish iymonni asos qilmagan, balki odatning taqozosi yoki amalsizlik va yoki boshqa bir omilning ta'siri sababli o'tirib chiqqan bo'lsa, bu shu amaliy ish qilayotgan kishining nafsida ba'zi salbiy asoratlarning borligini bildiradi. Rasululloh bizni mana bu xil holatda ogohlantirib bunday deydi: İnsanlarga yaxshilikdan ta'lim beradigan, ammo o'zini bir chetga qayirib qo'yadigan kishi boshqalarga yo'riqlik beradigan, ammo o'zi kuyib tugaydigan shamga o'xshaydi. Tabarani rivoyat qilgan. Rafi'i mundaq deydi: Qalbingning kontrolsiz holda tashlab qo'yib, atrofingdagilarning turmushini tartib solaman deyishing eng ig'ir xatolikdir. Iymon har qanday yaxshilikning ochiqchisidir. Bizning iymon muvaffaqiyatning ochqichi va har qanday masalaning yechimidir deganligimiz qandaqdir biror yangi bir narsani bayqaganlikdan shunday davatqanligimizni ko'rsatmaydi. Chunki Qur'on Karimda iymonga va taqvodorlikqa buyuradigan hamda shu orqali qo'lga keladigan natijalarga erishishga rag'batlantiradigan oyatlar intayin ko'p. Alloh taolo bunday deydi: Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqinglar, to'g'ri so'zni qilinglar. Alloh sizlarning amallaringizni tuzaydi. Yani sizlarni yaxshi amallarga muvaffaq qiladi. Gunohlaringizni mag'firat qiladi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa, zo'r muvaffaqiyat qozongan bo'ladi. Ahzab surasi 70-71-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Kimki Allohdan qo'rqitgan, Alloh uningga chiqish yo'li beradi. Alloh uningga o'ylamag'an yerdan rizq beradi. Taloq surasi 2-3-oyat. Shuning uchun go'zal axloq fazilatlar orqali o'zini zinatmoqchi bo'lgan kishiga deydiganimiz shuki, siz oldi bilan ishni iymon tarbiyasidan boshlang. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Mu'minlarning eng axloqlari iymoni eng kamil kishilardir. Imom Ahmad rivoyat qilgan. Kimki gunohlarni tark etmoqchi bo'ladigan iymon madrasasiga kirsin. Payg'ambar alayhissalom shunday aytdi: Kechida qiyomda turib namoz o'qishni lozim tutinglar. Haqiqatan u sizlardan burungi solih, yaxshi kishilarning odatidir va shundoqla Alloh taologa yaqinlikdir va gunohlarga kaforatdir. Gunoh ma'siyatdan to'squchidir va badandan kasallarni haydab chiqaruvchidir. Imom Ahmad rivoyat qilgan. Demak, mu'minlarlar yaxshi amallarni uzmay davomlashtiruvchilardir. Payg'ambar alayhissalom ular haqida bunday deydi: Doim masjidga chiqadigan, masjidga xizmat qilib gullantiradigan kishini ko'rsanglar, uningga iymon bilan guvohlik beringlar. Imom Ahmad va Tirmiziy rivoyat qilgan. Iymon mo'jiza yarata oladi. Iymon nuri qalbga kirgan vaqtida qalbdagi butun qorong'uliklarni yo'qotib, jami shahvatlarni ko'ydirib tashlaydi. Bu nur saltanat egasi bo'lgan Allohning nuri tursa, qandoqmi undaq bo'lmasin? Alloh taolo aytadi: Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahan yo'qoladi.
Enbiya suresi 18-ayet. Firavunning seyrgarlari mal dunyo va yuqori martabani ko'zlagan bo'lib, ular agar g'alaba qilsak, bizga cho'qim mukofot berilamdi degan edi. Ammo iymon ularning qalblariga kirganda bo'lsa, iymon ularni rabboniy kishilarga aylantirgan va nafslarini osmon tarafga yuksaltirgan. Ular dunyo va dunyoga tava hamma narsani ko'zga ilmagan hamda Alloh haqida qilgan atkanlari uchun pushaymon qilib, uning huzuridagi abadiy ne'matlarga intilgan edi. Bizning xatoligimizni, sening majburlashing orqasida bizning seyr ko'rsatganligimizni iborat gunohimizni mag'firat qilsin deb, biz haqiqatan Parvardigorimizga iymon etdik. Allohning savobini sening mukofotingdan ortiqdir. Allohning azobi sening jazoingdan doimdir. Taha surasi 73-oyat. İman haqiqatanmı müəzziz yaratıb qalmay, bəlkə meyli yaş çəkləməsi bolsun, yoki şərait çəkləməsi bolsun, yoki kuch-quvvat çəkləməsi bolsun və yoki coğrafiyilik yer çəkləməsi bolsun, hər qandaq çəksigirdən alıb ötələydigan narsadır. Əshabul Uxdud qıssasına qarab baxaylı. Sizcə müminlərin şu qədər içinişlik ölümdən qorxmaydigan halət keltirgan narsa zadı nima? Sahabelerinin ahvali to'g'risida ularning vatan yurtlarini va mol dunyolarını hamda o'roq tuqqanlarini tashlab chiqishiga turtki bo'lgan, shundoqla hech qanday tunish bilishi bo'lmagan va hech qanday iqtisod asosi bo'lmagan yangi bir vatanga hijrat qilishiga turtki bo'lgan narsa nima edi? Bu o'ylanib beqishga tegishli bir masala. Hijrat qilmoqchi bo'lganda Quraysh to'solmoqchi bo'lgan Suayb Arumi ismli sahoba qarab boqayli. Ayni chog'da Quraysh uningga Suhayb, sen bizga hech narsa yo'qoldiq kelgan eding. Endilikda sen mol dunyolaring bilan birga chiqib ketmoqchimi? Allohga qasamki, undaq qilishingga aslo yo'l qo'ymaymiz deganda, Suhayb, undaqda mol mulkimni sizlarga qo'yib ketsam, chiqib ketishimga yo'l qo'yamsizlar degan. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem kardeşler, bugünden başlap inşallah Şarkı Türkistan Ölmanlar Birlik tarafından 2017 yılı 2. ayda İstanbul'da neşr kılınan Avval İman namı kitabını okusunu başlayımız. Bu kitabın avtori Dr. Mecdi İlali. Giriş sözünü başlayıp getir. Avval İman Dr. Mecdi İlali. Giriş söz. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi ilə başlayman. Barlıq güzel mediya Allah'a bolsun. Biz Allah Teala'ga hamdü sana etimiz və onundan bizin doğru yol selişini, günahlarımızın əfv qilishini sorayımız. Şundaqla nefsimizin yamanlıqlarından və əməllərimizin yaman aqibət elib gelişindən sığınıb panah diləyimiz. Allah hidayət qılan kişini heç kim azdırılmaydı. Allah azdırğan kişini heç kim hidayətki başlayanmaydı. Mən yegane Allah'tan başqa heç bir ilahın yoxluğu guvahlıq verimen. Allah'ın heç bir şeriki yoxdur. Şundaqlı mən Muhammed aleyhisselamның Allah'ın bəndisi və elçisi ikənligiga guvahlıq verimen. Allah'ın rəhməti və xatircəmliki Muhammed aleyhisselam və onun aile təvabatlarına həmd sahabelərə bolsun. Qalbida Allahqa və ahiret günüge imanı var hər qandaq müslüman üçün şundaq minətlər buludu ki, bu vaqtda öz ağzından içinidu. Özüdə qəflət və günah məsiyətlər bolğaçqa Allah bilan uçurishdan qo'rqish tuyg'usi chirmab oladi. Şoňa imanlı qalblar qançılıq qetib ketgan bo'lishidan qat'i nazar, uningda Allohga sig'inish, uning bilan munosabat bog'lash, qiziqish, Alloh tarafiga yuzlanish ishtiyoqi bo'lmay qolmaydi. Lekin qalbi qetib ketgan kishilar qalbini dunyo sevgisidan ayirib, oxirat olamiga bog'lashdan ojiz keladi.
ko'pincha ahvolda bir-biriga mundaq savol qo'yishidi. Biz ayol va bola chaqalarimiz orasida yurib, kishilardan ayrilmay, butun zehnimizni ibodatga atamay turib, qandoqmi Rabbani, Xudosuya bandalardan bo'la olayli? Amaliyotda biz zehnimizni bu xil savollar orqali quritish va aqlimizni xo'ritishdan avval Muhammad alayhissalom ummatining eng yaxshi avlodlaridan bo'lgan sahoba kiromlarning bu xil tanglimini eng to'g'ri usulda hal qila olgan hamda o'zlarining ma'naviy ehtiyojlari bilan jismoniy ehtiyojlar orasidagi tangpunliqlarni yangidan qurib chiqargan kishilar ekanligini esga olishimiz zarur. Bizning sahobalarni esga olishni tashabbus qilishimiz qandaqdir yuqorqidek moddiylik va ma'naviyat orasidagi tangpunliqlarni amalga oshirishning mumkinligini ta'kidlashla bo'lmasdan, balki islom ummatining faqat avvalqilari yaxshilangan narsa bilan yaxshilanganligini ta'kidlashdan iboratdir. Shu mislsiz avlodlarning ish izlariga nazar solganimizda mundaq bir qancha nuqtalar ko'z oldimizda namoyon bo'ladi. Ulardan keyin kelgan avlodlar mayli namoz yoki ro'za jihatlardan bo'lsin, sahobalardan qilishmaydi. Shunga salaf solihlardan ba'zilari mundaq aytgan: Abu Bakrni sizlardan fazilatli qilgani ro'za va namozidan ko'plik emas, balki qalbida mahkam o'rnagan iymonidir. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'z yorillariga: sizlar Rasulullohning sahobalariga qaraganda ko'p namoz o'qiysizlar, ko'p ro'za tutsizlar. Halbuki ular sizlardan afzal edi deganida, ular qanday qilganda shulardek afzal bo'lg'ili bo'ladi deb so'rashgan edi. Ibn Mas'ud ularga javob berib, mundaq deydi: chunki ular sizlarga qaraganda dunyodan bekrak oxiratga qiziquvchilar edi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu yerda sahoba kiramlarning o'zlaridan keyingilardan ustun bo'lishiga sabab ularning qalblarining oxiratga zich bog'lanishi va oxiratga qiziqishining to'lim kuchli ekanligini, shundoqla navoda dunyo ularning ilkiga o'tgan taqdirdami, ular uni arzimas narsa deb qarab, uningdan yuz o'raydiganlik sababli ularning ustunlik qozonganligini, ularning qalblari dunyodan xoli, oxirat bilan to'lgan kishilardan ekanligini ko'rsatdi. Muloyizalardan yana biri sahobalar dunyoni tashlab o'tmagan, toat ibodatni o'z qo'ymagan va jamiyatdan ayrilib yashaydiganlar bo'lmasdan, balki normal turmush yashaydi. Halal, pak narsalarni yeydi va ulardan o'zlarini mahrum qo'ymaydi. O'yinatdi, gullik chaqchaqlashadi, mol-mol qilishadi, hamda ayollari va bola chaqalari bilan o'yin tomosha qiladi. Shuningdek, ular kishilar aro ilm birim qilishadi, igilik tiklaydi. Ya'ni ular bu jihatda odatdagi kishilar bilan o'xshash bir yo'linishda edi. Muloyizalardan yana biri, ular hayotiga shunday bir muvozanatni amaliyalashtirgan ediki, kechalari obid bo'lsa, kunduzlari chavandoz, ilm sohalarida ulamo, jihad sahnalarida mujohid, mehroblarda ruku va sajdalar bilan taat ibodat qiluvchilar edi. Nodonlarga ta'lim beradi, hojatmanlarning ehtiyojidan chiqishga oldiraydi. Ular yana halol juftlar uchun yaxshi farzandlar uchun fazilatli ota-ona, qulum qo'shnilar uchun esil do'stlardan edi. Ular yana har kim paranglashsa, hech kimga malollik his qildirmaydigan seliq sipoya va xushxo'y kishilardan edi. Ularning badani xalq ichida yashagan, qalbi Alloh uchun amal qilgan kishilar edi. Undaqda ular qanday qilib bu saviyaga yetgan? Shubhasizki, shu sarxillarni tarbiyalashdagi ilohiy manhaj oldi bilan ularning qalblarini Allohga bog'lashga markazlashgan. Shunlashqa, aroq faqat hijratdan keyin harom qilingan edi. Ramazon ro'zasi faqat hijratning 2-yiliga kelganda ondan farz qilingan. 5 vaqt namozmi Isro va Miroj safarida farz qilingan edi. Ammo tahajjud namozi islom da'vati boshlangan mezgillarda farz qilinib bo'lgan. Mana bu yaxshiroq o'ylanishga tegishli nuqtadir. Chunki dastlabki mezgillarda farz qilingan talab bo'yicha kishida ibodat qilishning o'zi mushaqqatli bir amal edi. Alloh taolo bunday deydi: "Ey kiyimiga yurgan olg'ich payg'ambar, kechining ozg'inisidan boshqasida, yermida yoki yermidan azroqida yoki yermidan ko'proq namoz o'qing. Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona ochiq o'qing." Muzammil surasi 1-oyatdan 4-oyatgacha. Undaqda nima uchun boshqa shar'iy talablardan avval kechilik qiyomda turish farz qilinadi? Alloh taolo javoban mundaq deydi: Shubhasizki, kechining qiyomi, ya'ni kechida kishining ibodat uchun uyqudan uyg'onib turishi eng muvofiqdir. Tinch bo'lganlik uchun kechining qiroati eng to'g'ri bo'ladi. Muzammil surasi 6-oyat. Demak,
Boshqalar uxlayotganda kechalarda namoz o'qish, Qur'onni tilovat qilish va Qur'onni tafakkur qilish, shunaqla uzun qiyamda turish, ruku va sajda qilish qatorliq amallar qalbni qurshab turgan perdelarni yo'q qilib, qalb bilan Alloh o'rtasini to'sib turayotgan yo'lni dog'damlashtirdi. Dal shu chog'da Allohga yetish, uningga yaqinlashish va uning bilan bog'lanish amalga oshadi. Qalblar Allohga ulashgan va Allohni tunish alohini tataganda tashqi jihatdan o'zini o'zgartish, xuddi harom qilinish vaqaligida Alloh taolaning shaytonning ishida yiroq bo'linglar degan bir jumla so'zi orqali yuz bergan ahvollardek tilga amalga chiqa boshlaydi. Sahabeler yuqori oyat nazil bo'lgan vaqtda oyatni anglagan aman küplaridagi aroqlarni to'kib o'tganlikdan Madina ko'chalari aroqlar bilan to'lgan edi. Bunun bilan birga Qur'on Karimning ularning qalblariga ko'rsatgan ta'siri zo'r bo'lib, ular Qur'ondagi buyruqni anglagan aman darhol uni ijro qilishga, kelgan amr farmonga asosan hayotini yangi bir tusga kirgizishga otlangan edi. Abdullah ibn Mas'ud mundaq dedi: Aramızdan biri navoda Qur'ondan 10 oyat o'rgangan bo'lsa, taki u shu 10 oyatning ma'nosini bilib, uningga amal qilmoqcha keyingi oyatni o'rganishga o'tmaydi. İlahi menhecning sahabelarni tadrijiy tarbiyalashdagi eng muhim aloyiqlarining biri qalblarini Allohga bog'lash kuchi va Qur'on Karimda o'rnak qilib ko'rsatilgan ilohiy hidoyat nurini qabul qilishga tayyorlashi edi. Payg'ambar alayhissalom tarbiyada ularning a'zolarini isloh qilishdan avval qalblarini isloh qilishga ahamiyat bergan. Payg'ambar alayhissalom sahobalarni ko'pincha mushkul yo'lni yuzlantirgan edi. Payg'ambar alayhissalom bunday dedi: Alloh sizlarning qiyofatinglarga, ko'rinishinglarga qaramaydi, balki sizlarning qalbinglarga va amallaringlarga qaraydi. Imom Muslim rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom yana bunday dedi: Bilinglarki, insonning badanida bir parcha go'sht bor. Bu go'sht tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. U bo'lsa-mu qalbdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yuqoriqlardan imonning barliq amallarini harakatga keltira oladigan kuchga aylanish uchun islohotni oldi bilan qalblarni Allohga bog'lash va imon darixini qalblarga tikishdan boshlashning zarurligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Shunga biz cho'qim islohotni oldi bilan imondan boshlashimiz va imonni qalbda cho'nqur yildiz tortqizish uchun tirishchilik ko'rsatishimiz lozim. Shundala imon qalbdagi shubihlarni va shahvatlarni ko'ydirib tashlab, uningdagi fardilarni va zulmat qorong'uliqlarni betchit qiladi. Qalb isloh qilingan va qalbga hayotlik kirgan vaqtida tashqi beden a'zolarimi qalbga ergashgan holda isloh bo'lishga boshlaydi. Demak, iymon tarbiyasini cho'qim ishga kirishtirish va uni boshqa tarbiyaviy taraflarning oldida olib berish zarur. Ba'zilar biz hammamiz iymon tarbiyasining zarurligiga va uni boshqa tarbiyalarning oldiga qo'yishning muhimligiga qoyil. Ammo qalbni Allohga bog'lash va qalb egisini Xudosevar insonlar qatoridan qilish usullaridan bexabarmiz deyish mumkin. To'g'ri, amaliyotda bu yerda bu haqda bir qator ko'rsatmalar va tavsiyalar bor. Lekin ularni navbatda ko'z tutilayotgan iymon tarbiyasi uchun mukammal plan deb ketgili bo'lmaydi. İmam İbn Qayyim Cevzi Allohga yuzlanganlarning daraja martabalari nomli asarida Allohga yuzlanganlarning manzillari, shundoqla ularning ahvoli va maqom darajalari hamda ularning yo'qolish mumkinchiligi bo'lgan oqibatlar va qanday qilganda shu oqibatlarni o'ngishli besib o'tkazib bo'lganligi to'g'risida to'xtalgan. Ve iman terbiyesi planını ishga oshirishga muvaffaq bo'lgan bo'lib, u bu asarda Rasulullohning qalbni poklash va uni isloh qilish yo'li xilof bo'lgan jimiy maslaklarga radiya bergan edi. İmam İbn Qayyim amal ahlining besib o'tadigan manzillarini oldi bilan uyg'onish manzilidan boshlagan bo'lib, bu manzilni boshqa barliq manzillarning negizi, uningsiz Allohga yetadigan yo'l mavjud emas deb qaragan. Undan keyin boshqa manzillar haqida so'zlagan bo'lsa-mu, biroq mazkur uyg'onishni voyaga yetkazadigan kayfiyat va munosabatlik ahvollarga kitobning o'xshamagan joylarida tizli ishorat qilib o'tgandan sirt alohid tafsiliy to'xtalmagan. Mana bu iman tarbiyasidagi asosiy nuqtalarning biri bo'lib, qalb uningsiz o'zining g'aflat va mugdisidan qutulolmaydi. Demak, iman tarbiyasining eng avvalgi bosqichi qalbda imonni jonlantirishdir. Bu bosqichni va uning natijalarini qo'lga keltirmay turib, boshqa bosqichlarga yetkilish mumkin emas. Uningsiz tavba manzili, ixlos manzili, ihson manzili, shukr manzili, Allohni cho'ng bilish va yelinish manzili hamda undan boshqa manzillar haqida so'z qilish aqlga sig'maydi. Bu nuqtadan qalbni uyqusidan uyg'otish
ve onu canlandırış imani terbiyenin asası yadrosu. Bu basqıçni besip ötmey turup elip berilgan terbiye közlegen nişanga yetelmeydi. Desek, hatalaşkan bolmaymiz. Biz bu kitapta, bulupmu kitapның imanını uyg'otish ve imanға hayati kuch baxsh etish to'g'risidagi xususiy bablarda ana shu iman tarbiyasining eng muhim simalarini bayon qilishga kuchlidik. Kitabımız kirish so'z ve iki bölümden tuzilgan bo'lib, kirish so'z iman tarbiyasi elib berishdagi dastlabki bosqichning nishoni haqida degan mavzuda bo'ladi. Kitabımızın birinci bölümü nima uchun oldi bilan iman tarbiyasi elib boramiz degan mavzuda bo'lib, bu bölümde 4 bab so'zlanadi. Bular tövendeki tertip boyunca. Əməlgə türtük bolğuç amillar, iman haqiqati, iman acizliganda, haqqi əmmidən avval iman tərbiyəsi elib beriş lazım qatarlıqlardır. Kitabның ikinci bölümü iman tərbiyəsini ən avval qayerdən başlayımız mavzusudur olub, bu bölümdə iman tərbiyəsini başlaşının şərtləri haqqında bir muqaddimə və 10 bab var. Bablarının hər biri də qalbni uyg'otishning tövəndik usul qoidalaridan biri so'zlandi. Allah'tan korkuş, Kur'an'ı tefekkür bilen okuş, keçelerini kıyam bilen, seher vaktlerini dua ilticaları bilen ötküzüş, Allah yoluda bulma serap kılışını davamlaştırış, zikir kılış ve tefekkür yürgüzüş, mescidi bağlanıp ötüş, hayırlık beytlerini ganimet biliş, rozu tutuş, ruhi terbiyeye ait eserlerinin yanından ayırmaslık, terbiyevi ehemmiyetli sorularını koldan vermeslik, Allah niyetlerini bilip durğucu ve doğru yolga başlagıcıdır. Doktor Mecdi Hilali. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. Mukaddime. İmani terbiyenin tuncu basqıçtaki nişanı. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de "Mening bendelerim senden men to'g'riliq so'rasa, ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman" deb o'zining bandalarga to'lim yaqinligini o'tirib qo'ygan tursa, undaqda qalblarni Allohga yetishdan to'sib qo'yayotgan va Alloh bilan qalb orasida to'salg'i paydo qilayotgan narsa zodi nima? Rabbimiz bilan bo'lgan aloqada biz nima uchun bu qadar uzoqlashish, mahrumlik va yiroqlashish tuyg'usini his qilamiz? Alloh taolo bunday deydi. Hargiz undaq emas. Balki ularning gunohlari tufaylidan dillari qarayib ketgan. Qalb bilan Alloh orasidagi yo'lni etib olgan narsa dillarni o'rab turayotgan kir dog'lardir. Qalb bilan Alloh orasidagi to'siqlarni etishda qalbni qoplab olgan g'aflat va qorong'uliklarning farqli bo'lishiga qarab, har bir shaxsdan talab qilinadigan tirishchiliklarmi o'xshash bo'lmaydi. Masalan, tirik qalbni biz go'yo yer ostiga ko'milgan xazinaga o'xshatishimiz mumkin. Ba'zilar bu boyliqni o'ziga yaqinli yerdan topsa, yana ba'zilarining uni tepish va uning erishish uchun oldinqilardan bakrak tirishchilik ko'rsatishiga va az bo'lmagan vaqtlarni sarf qilishiga to'g'ri keladi. Balkim ba'zilar bunday so'rashi mumkin. Aramızdan biri Allohga yetadigan shu taqoq yo'lni ochdimi deyli, ammo u o'zining bu yo'lda qalb boyligiga erishganligini qanday biladi? Qur'on Kerim bu xil savollarga bir qancha o'rin javob bergan va qalbning jonlanganligini bildiradigan alomatlarni bayon qilgan. Alloh taolo bunday deydi: Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan, biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishqinlar bergan bir odam zulmatdan, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulolmagan bir odamga o'xshashmi? Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Allah Taala'nın Allah köksini İslam için keng qilgan, Parvardigarining nuri ustida bo'lgan odam dilikor odam bilan o'xshashmi? degan so'zi to'g'risida ey Allohning rasuli, qandoq bo'lganda qalb ochilgan bo'ladi deb so'radik. Payg'ambar alayhissalom, agar iymon nuri qalbga kirsa, qalb kengaydi va ochiladi dedi. Biz qalb ochilganligining alomati nima dedik? Payg'ambar alayhissalom, onun alameti ebedilik makanına özleniş, ötkinci dünyaya berilip ketmeslik ve ecel kilişten aval ölümü tayarlıq görüştür, dep cevap verdi. Hakim Ev-Beyhaq. Alametlerden yeni biri Allah'ın nametliği eliniganda kalbinin lerze kilişidir. Allah Teala mındak deydi: Fakat Allah yad etilse dillarda korkunç payda bulunduğun, Allah'ın ayetleri tilavet kılınsa imanı küçüydüğün, Parvardigorga tavakkul qiladigan kishilar kamil mu'minlardir. Anfal surasi 2-oyat.
Demek, Allah'ın zikri bolganda qalbda qo'rqinch bo'lishi hayotlikning qalbga qaytib kelganligining alomatlaridan bo'lib, oyatdagi vajlun so'zi qo'rqish, tavrinish, cho'chish va qalbning odatdan tashqari dupildishi va yurak so'qishining tezlashishi qatorliq ma'nolarga ega. Darda radhiyallohu anha mundoq deydi: qalbdagi u qo'rqinch go'yo xurmo yupurmoqning kuyishiga o'xshaydi. Alomatlardan yana biri Allohni zikr qilganda qalbda ayminishning asli bo'lishidir. Alloh taolo mundoq deydi: Müminlərə ularning dillari Allohning zikriga va nazil bo'lgan haqiqatga, ya'ni Qur'on oyatlariga eriydigan vaqt yetmadimi? Ular ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar va Nasaralardek bo'lmasin. Ular bilan payg'ambarlarning orliqidagi zamonning o'jizi bilan ularning dillari qetib ketdi. Ularning nurg'uni Allohning itoatidan chiqquvchilardir. Hadid surasi 16-oyat. Qalbdagi ayminish qalbning Allohga bo'ysunishi, tevinishi, o'zini tuvan tutishi va bo'ysunishini ko'rsatadi. Alloh taolo bunday deydi: Marhamatlik Allohning ulug'ligi va hayvatidan qo'rqib, barliq ovozlar besqidi. Taha surasi 8-oyat. Ya'ni barliq ovozlar besqidi. Hamma Allohga bo'ygidi. Alomatlarda yana biri zikr va namozlarda huzuriy qalb bo'lishi va til bilan qilib o'tirsa birdaklik asli bo'lishidir. Shuningdek alomatlardan yana biri qalb egisining ana shu huzuriy qalbni o'zi xohlagan va istagan chog'ida his qilib tura olishi bo'lib, bu faqat namozga yoki Qur'on tilovat qilishga yoki zikrga va yoki duoga xos afol emas. Balki qachon o'zi xilvat holatlarda qalbning tetikligini, xushligini va erishini istasa, shu aman qalb huzurini qo'lga keltira oladigan bo'lishini ko'rsatdi. Alomatlardan yana biri xuddi Alloh taolo aytganidek, har qatimliq ibodatdan keyin qalbida oldingidan bakrak ayminish tuyg'usi paydo bo'lishdir. Alloh taolo bunday deydi: Ular yig'ilgan holda sajda qilib yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmi tazarruh qiladi. Isro surasi 109-oyat. Alomatlarda yana biri iymon alomatini terishdir. Iymon alomati inson hayotida his qilib boqmagan bir alomat bo'lib, payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Kimda 3 turlik ish tepilsa, iymonning alomatini tepgan bo'ladi. Ular Alloh taolo va Alloh taoloning payg'ambarini hamma narsadan ortiq sevish. Biror bandani do'st tutsa, uni faqat xudolik uchun do'st tutish. Alloh taoloning iltifoti bilan kufrdan qutulgandan keyin qayta kufrga qaytib qolishni tirik beti o'tib qashlangandanmi yomon ko'rish qatorliqlardan iborat. Buxoriy, Muslimlar Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Hasan Basri radhiyallohu anhu mundoq deydi: Iymon alomatini mundoq 3 turlik ishdan izlanglar. Namoz o'qiyotganda, zikr qilganda va Qur'on tilovat qilayotganda. Agar sizlar bu 3 narsadan iymon alomatini his qila olsanglar, qildinglar. Ammo hech biridan alovat ola olmasanglar, u chaqda menga rahmat ishiklari taqaqkan deb bilsanglar bo'ladi. Alomatlarda yana biri banda o'zining Allohga yaqinlashayotganligini his qilishi bo'lib, bu xil tuyg'u Rabbiga duo qilayotgan va uning bilan munojat qilayotgan vaqtlarda qalbga ayon bo'ladi. Va bu yaqinlik tuyg'usi toki u Alloh bilan ilfat qilish, uning bilan bo'lgan munojatlardan lazzatlanish va uning bilan xilvatda muloqot bo'lishni kutib o'tish darajasiga yetganga qadar ortib boradi. Imom Ibn Qayyim Jawziy bunday deydi: Bilginki, navoda qalb dunyoga ko'ngil qo'yishdan va dunyoga oid bo'lgan mol-mulk, mansab va shuhrat kabi narsalarga bog'lanib yashashdan xoli bo'la olsa, oxiratga bog'lansa, oxirat hozirliqlarini ko'rishni muhim bilsa va Alloh taolo tarafga atlanishga tayyorlik ko'rsa, bu qalbning ichilayotganligi va qalb tingining yo'rayotganligining bishoratidir. Müminning qalbi ana shu chog'da Rabbining nima amal qilsa rozi bo'lganligini bilish uchun harakat qiladi-da, bilganlarini bajarib keltirishga boshlaydi va Allohga yaqin bo'ladi. Shundaqla u yana nimaning Rabbini norozi qilganligini bilish uchun harakat etadi va Rabbini norozi qilgan amallardan yiroq bo'ladi. Mana bu qalbning chin irodaga ekanligining ifodasidir. Qalb yuqorqi holatlarni qo'lga keltira olganda, uningga xilvat,
va yolg'izlik holatlarida Alloh bilan ulfat qilish ishki echiladi. Ana shu vaqtda qalbning Allohdan boshqa sig'inadigan narsa bo'lmaydi. Chunki bular uningga qalbning va irodaning barliq kuch-quvvatini markazlashtirib, diqqatini chachadigan, qalbni bo'ladigan barliq ishlarni taqotidi. Undaq bo'lmaganda u ashu ishlar bilan mashg'ul bo'ladi-da, oxirida xalqi olamdan bezorlik his qiladigan bo'lib qoladi. Ulfat ishga echilgandan keyin ibodatdan lazzatlanish ishga echilishga boshlaydi. Bu halovat shundoq narsaki, ibodat qilgan sari qalb ibodatga to'ymaydi va ibodatdan o'yin tomashada shahvat farog'atda olgan huzur halovatdan natijasi ortiq huzur va lazzatni erishishga boshlaydi. Bu lazzat shu darajadaki, kishi namozga turgan bo'lsa, namozning mangu tugmay davom qilishini orzu qiladi. Yuqoriqilardan keyin uningga Allohning kalomini anglab lazzatlanish ishga echiladi. Buningdanmi u Allohning kalomini anglab qolmaydi. Qur'on anglagan zaman go'yo kichik bolaga amroq narsani tutqusi jim bo'lganidek qalbi shuklab ketadi. Mana bular oyatlikning qalbga qaytib kelganligining Qur'on Karim va hadislarda ko'rsatilgan bir qator alomatlaridir. Mulohaza qilishga tegishli bir nuqta shuki, bizning yuqoriga o'xshagan alomatlarni his qila olganimiz bizning musulmon emasligimizni bildirmaydi. Bizning yuqoriga o'xshash alomatlarni his qila olmaganimiz bizning musulmon emasligimizni bildirmaydi. Chunki iymon Allohning iltifoti bilan qalblarimizda mavjuddir. Ba'zi shundoq paytlar bo'ladi-ki, bu paytlarda inson o'zining haqiqatanmi Allohga yaqinligini his qiladi. Albuki bu uzun davomlashmaydi. Mana bu iymon tarbiyasining zarurligini isbotlaydigan omillardandir. Balkim biz iymon tarbiyasi orqali qalblarimizni mangu uyg'oqlikka erishtirib qolsak ajab emas. Alloh taolo Qur'on Karimda bunday deydi: Ey müminler, Allah ve onun peygamberi sizlerini tirildirdiğen, yani ebedi hayatga erishtirdiğen imanға davet kılsa, onu kabul kılınlar. Bilinglar ki, Allah kişi bilen onun kalbi arasında to'sag'i bo'la oladi. Yani kişinin dilini igisinin xohishi bo'yicha emas, balki o'zining xohishi bo'yicha tasarruf qiladi. Qiyomat kuni sizlar Allohning dargohiga yig'ilasizlar. Anfal surasi 24-oyat. Ba'zida uyg'oq va tirik qalbga ega bo'lolmagan kishimi o'zining itoatlik amallari va ibodatlarining ta'siriga uchrashi mumkin. Bo'libmi muayyan mezgillarda ado qilinadigan Ramazon ro'zasi tutish, umra qilish va farzat qilish qatorliq ibodatlarni ado qilgan mezgillarda shundoq. Balkim u ibodat qilayotgan ashu paytlarda lazzat, rohat va baxtiyorlik his qilishi mumkin. Ammo bu vaqtdagi ta'sirlanishlar vaqtli bo'lib, tirikchilikning davom qilishiga ergishib, tezlik g'oyib bo'ladi. Biz bularni uyquga g'arq bo'lib ketgan odamga o'xshashimiz mumkin. U sirtqi ta'sirning sababi bilan tuyuqsiz uyg'onganda darhol uyqusini etishi va ozroq vaqt uyg'oq turishi mumkin. Biroq u uzun o'tmayla yana uyqusiga qaytib oladi. Ammo qalbi tirik odamlar doim uyg'oq va sag'af turadi. Mana bu iymon tarbiyasi ilib berishning tunji nishonidir. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Mehdi İlahi'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 1. bölüm. 1. bab Əməlgə türtkü bulğuç amillar. Kişilərinin hər qandaq bir işini qılışıq müəyyən bir amil səbəb buludu. Həm də bu amil daim şu kişinin söygü yoki nəfrət duyğusu asasi hərəkət gündəydi. Məsələn, məlum bir kişinin biroğu bulğan söygüsü təbiilə onu söygününü xuşal qıladığan işlərini qılıb, onu xapı qıladığan və əziyyət verdiğin işlərdən yıraq buluş gündəydi. Ananı elib eysaq, ana farzandini tərbiyələş yolunda keçilərini bidar ötküzüdü. Özünün uyqusu rahatidən keçidi. Ananın farzandi üçün bu xil qurbanlıqını berəlishi faqat onun farzandiga bo'lgan kuchli söygüsüdən və farzandinin shundaq parvarishləşə to'liq ehtiyojli ekanligini his qilishidan bo'lgan. Bemorning ochiq doğrunu chidab yeyishga turtki bo'lgan narsa zodi nima? Şübhəsizki, bununla turtki bo'lgan narsa bemorning saqliqni söyishi və kasallikdan nafratlanishıdır. Demək, bandalarning barliq ish harakatları muhabbat yoki nafrat asosida vujudga chiqqan ekan, taat ibodat qilish va cheklangan ishlarni tark etishda banda ana shu tuyg'ular bo'yicha ish ko'rgandila, ondan amallarni oson va qulaylik holda ishga oshira oladi. Alloh taolo bunday deydi: Lekin Allah sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Sizlarga pishiq
şirkni, küfrni va gunohni yomon ko'rsatdi. Ana shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Hujurat surasi 7-oyat. İnsanның bарлык әмәлләре Аллаһ яхшы күргәнне яхшы күрүш ва яман күргәнне яман күрүш ноксатан кылынганында иман мükәммәллек тапыды. Чөнки уныңдагы барлык төрткеләр уныңга һеч бер үлүш ва несибе калдырмастан Аллаһның мурадыга айланып булгандыр. Әби Умама радиллаһу анһу Пәйгамбәр алейһиссаламның мондак дигәнлеген риваят кылды. Şübhəsiz Allah üçün yaxşı görgən, Allah üçün yaman görgən, Allah üçün xeyir ihsan qılğan və Allah üçün özünü çəkləyən kişi imanı kamil bolğan kişidir. Əbu Davud rivayet qılan. Navadı bir kişi fərqli iki nərsinin söygüsü arasında qalsa, çoxum axırda qarab qıldığını onunğa ən söyümlük bolğanudur. Allah Taala mundaq deydi. Müminlər Allah'ın əmrindən bək dost tutquchilardır. Bəqara surəsi 165-ayət. Ügünüşdə əlaçı buluşunu istəyən oxucumu şöhrət qazanğanlığı və təngtişlər arasında alahid imtiyazға ega bolduğanlıq üçün özünün rahat barağatını və bir talay ləzzətlərini qurban qılıdı. Bu mu onun əlaçı buluş imtiyazıga bolğan söygüsünün aşı ləzzət aldığan nəslərə bolğan söygüsüdən üstün gəlgəlikdən buludu. Mundaqca aytsaq, onun əlaçılıqqa bolğan küçük ehtiyacı onun öz nişanından məhrum qıldığan cimi nərslərini qurban qılışıq turtki bolğan. Demək, insanga gayrət və iradə bağışlaydigan, həm də onu məqsəd nişanına yaxınlaşdırılan hər qandaq vasitəni qollanışığa turtki bolğan amil dəl onun aşı nərsəyə bolğan ehtiyacıdır. Kişinin şeyiga bolğan ehtiyacı qaysı dərəcədə bolsa, onu qolğa keltiriş bolğan qızğınlığımı şu dərəcədə boladı. İmanның ehtiyac bilan bolğan münasibəti. Nurgun kişiler Allah Taalaga haqiqiy ma'noda iman keltirmagan bolğaçqa, onundakı bendilik mecburiyetlerini to'liq o'rinlamaydi. Bunun asosiy sababi o'zlarining Allohga muhtoj ekanligini his qilmasligidir. Allah Taala mundaq deydi: Shak shubhasiz inson o'zini boysanab, Allohga bo'ysunishdan bosh tortib, rostilla addidan oshidi. Alaq surasi 6-7-oyatlar. Ular özlərdə Allahqa ehtiyac düşməydiğən küçük var deb güman qilishidi. Halbuki ular asıllıqdan qiyinlikqa, bayaçatlıqdan yoxsuzluqqa, əmillikdən xeyim xətərgə, həm də ağır qismətə özgərgüdək bolsa, ular özlərki ötkünçü küç-qüvvətinin qoldan ketganligini görgən, həm də muhtajlıq və acizlikni haqiqiy his qilgan, şunaqla özlərinin Allah Taalaga nə qədər ehtiyaclı ekanliklarini tonib ketgandan keyin Allah tərəfə bütünlüy yüzlənishə başlaydı. Bu çağda siz ularning zarlanğan, qaddi pükülgən və Allah'ның diniga ixlas qılğan halda Allah tərəfə qayıtqanlığını görəsiz. Allah Taala mundaq deydi: Allah sizlərni quruqluqda, yəni ulaqlar üstüdə, dengizdə, yəni kiyimlər üstüdə səfər qıldırdı. Sizlər o'ltirgan kema kishilarni elib mayin shamolda menayotgan və bu shamoldan ular xushallanayotgan chaqda birdilla bo'ron chiqib kiyimi o'rildi. Ular taraf-tarafdan ko'tarilayotgan dengiz zulqunlari ichida qoladi. Kiyimidagilar qo'rshilanganligiga, ya'ni halok bo'lganligiga jazm qiladi. Cho'qinayotgan butlarini tashlab qo'yib, "Ey Xudo, agar sen bizni bundan, ya'ni bulardan qutuldirsang, biz cho'qim shukr qiluvchilardan bo'lamiz", deb chin ko'ngli bilan duo qiladi. Yunus surasi 22-oyat. Şübhəsizki, peyğəmbərlərin həmmisi kişilərə elib barğan dəvətində onlara özlərinin Allahqa muhtaç ikənliklərini his qıldırışını əsas nişan qılğan idi. Ular Allah ata qılğan böyük nemətlərini qavmiga əslətkən, şunaqla navada ular asiylik qilishqa və kafir olub nemətə tuzkorluq qilishqa uringanidək bolsa, aqibatlarının yaman bolduğanlığı bilan ularni agahlandırğan idi. Allah Taala Hud alayhissalamның qavmiga qılğan xitabını naql qilib bundaq deydi: Sizlərə sizlər biladigan nimetlərini ata qılğan Allah'tan qorxunlar. O, sizlərə çarvalarını, oğullarını, bağlarını, bulaqlarını ata qıldı. Mən həqiqətən sizlərinin böyük gününün azabı qılışınlardan qorxuman. Şuara surəsi 132-ayətdən 135-ayətgacha. Şoňaşqa hər qandaq görsətmə yoki nəsihətdə onun şu nərsəyə ehtiyaclıq ikənligi his qıldırılsa, ondan o anlıqçının köңlüki tegishli joyga yetib baradi. Allah Taala mundaq deydi: Möcüzeler ve agahlandırıcılarının, yani peygamberlerinin iman etmeydiğin kavimge faydası olmaydı. Yunus suresi 101-ayet.
qiziqish paydo qilishning usuli. Shak shubhisizki, imondan urg'ib chiqqan amallar u kishiga o'zining amalga bo'lgan ehtiyojining naqadar jiddiy ekanligini bildiradi. Shundaqla texnik cho'ng ehtiyoj his qildirish hamda amalga ichidan qiziqish paydo qilish uchun fazilatli amallarga va ahamiyatli ishlarga boshlaydi. Masalan, ko'plagan kishilar Alloh yo'lida pul sarf qilishning fazilati va musulmonlarning buningga ehtiyojli ekanligini bilganda bu chaqiriqqa ovoz qo'shadi. Mana buningdan ta'lim-tarbiyaning kishilarning tushunchalarini o'zgartirish va targ'ib qilingan amallarni o'rinlashdan iborat tabiiy ehtiyojni his qildirganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Şoňlaşqa Peygamber aleyhisselamның faziletlik amallar toğrusidagi hadislarini tefekkür qilgan kishi faziletlik amal bilan onunğa berilgan savab arasida küçlük bağlanışның barlığını ve bunun insan maneviyatida ihtiyoj paydo qilish ekanligini his qilib olaydi. Chunki Alloh taolo biz ilgari odamga daraxtning mevasini yemaslikni tavsiya qildik. U bu tavsiyani yodidan chiqardi. Uningda hech qanday ching iroda ko'rmadik. degan oyatda aytgandek insonning tabiatida unutqoqlik mavjuddir. Bundaq deyishimizda aramizdagi bireylarni o'zining ma'lum narsa ehtiyoji borligini his qildi degan taqdirdami vaqtning o'tishi bilan ba'zi uning bu xil tuyg'usi ojizlab qolishi mumkin. Shunlashqa zarur ishlarning ahamiyatini doim eslatib turish intayin muhim. Alloh taolo bundaq deydi: "Vaz nasihat qilgin. Vaz nasihat mu'minlarga foydalidir." Zariyat surasi 55-oyat. Shundaqla hamma o'rtaq yetishni ko'zlayotgan yuksak nishon oydin bo'lishi lozim. U buyuk nishon jannatga kirish va do'zaxdan aman qilishdan iborat bo'lib, amallar bizni nishonga olib boradigan vositalardir xolos. Bu xil ulug'vor nishon ko'z oldimizda hozir bo'lganida hayotimizga yangi tus kirgizadi. Ya'ni biz har narsaga mushu g'oya asosida muomala qilishimiz nima bizni nishonga yaqinlashtiradi deb qarasak, uni chong tuta oladigan, nima bizni nishondan yiroqlashtiradi deb qarasak, ikkilanmay uni orqamizga cho'rib tashlay oladigan bo'lishimiz lozim. Qur'on Karim oyatlarini tafakkur bilan o'qiganlar, Qur'on Karimda bandalarning jannatga kirishga takrar qiziqtirib va uning kuchli rag'batlantirilganligini, hamda buning bandaning jannatga kirishga bo'lgan tirishchiligini yanam orttirish va jannatdan hech kimning bexabar qolmaslik uchun ekanligini bilib oladi. Alloh taolo mundaq deydi: Parvardigoringlarning mag'firatiga, taqvodorlar uchun tayyorlangan kengligi osmon zamonga keladigan jannatga oldiringlar. Ali Imron surasi 135-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: Kimki do'zaxda yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi. Ali Imron surasi 185-oyat. Shundaqla jannatga qiziqtirish haqidagi oyatlarga ro'bro holda do'zaxdan ogohlantirib va uningdan qo'rqitib kelgan oyatlarni ko'p uchraydi. Bumi kishining do'zaxdan saqlanishga jiddiy ehtiyoj ekanligini ta'kidlash uchundir. Alloh taolo mundaq deydi: Jahannam haqiqatan kuffarlarni kutib turadi. Jahannam shubhisizki gunohlarning joyidir. Gunohkorlarning joyidir. Ular jahannamda uzoq muddat qoladi. Ular cehennemning haroratini yenikletilgan birer söyrüllikka ve teşnalıkını kandırdıgan birer içimlikka erişelmeydi. Ularning erişildiğini fakat yuqori haroratli qaynoq suv ve yerangdallığı ibaret buludu. Bu ularga berilgan muvafiq cezadır. Neba suresi 21-oyatdan 26-oyatgacha. Alloh taolo yana mundaq deydi: Shubhisizki bizning dargohimizda ularga ig'ir ishkallar va kuydirgich do'zax bor. Zaqqun darxidan iborat galdan o'tmaydigan tamoq va qattiq azob bor. Muzammil surasi 12-13-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Mejdi Ilalining Avval iman nomli kitobi huzuringizda. 2-bob iman haqiqati. Allohni sheksiz tasdiqlash, Allah'ın isim sıfatları, vədə və agahlandırışlarının haqlıqıga işiniş, hem de onun bizni bekar yaratmağanlığını iqrar qilish Allah iman keltirganlikning ifodasidir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Ey insanlar, bizni sizlar o'zinglarni bekar yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonotlarni yaratganimizdek hech qanday savob bermaydigan, jazomi bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar? Haq podshoh Allah ustundir. Ondan başqa heç ilah yoxdur. Allah uluq erişinin perverdigaridir. Mü'minin suresi 115-116-oyatlar. Allah Taala bizlarni büyük bir iş için yaratgan. U mundaq deydi: Cinlarni
İnsanlarni faqat manga ibodat qilish uchun yaratdim. Zariyat surasi 56 oyat. Mana bu oyatda kelgan Allohga qulchilik qilish va Allohga o'zini to'g'ri tutish, bo'ysunish va Allohga taslim bo'lishlar amaliyotda barliq maxluqotlarning qulchiligi bilan ma'ni jihatdan o'rtoqlikka egidir. Alloh taolo mundaq deydi: Kainatdagi qandoqliki narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madiyasini sezmaysizlar. Isro surasi 44-oyat. Boshqa maxluqotlar bilan insonlarning qulchilik qilishi o'zaro farqli bo'ladi. İnsanlar yamanlıqqa buyruqçı nefis və qoğulanı şeytan azdırıb turğan ahvalda öz iradəsi və ixtiyarlıqı boyunca qulçuluq qılıdı. Allah Taala mundaq deydi: İblis aytdı: İzzetin bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim azdırıman. Ulardan faqat tanlanğan məndilərinlə bunundan müstəsna. Yəni ularni azdıra almayman. Sad surəsi 82-83 ayətlər. Allah Taala bizning bu oyatdagi qimmatimizning faqat Allohga qulchilik ko'rsatib, ibodat qilish orqali o'z o'rnini topadiganligini bayon qilib, bunday deydi: Ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar va nasoralar, sizlar Tavratga, Injilga va sizlarga Parvardigoringlardan nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga to'liq amal qilmoqcha, sizlar e'tibor olgudek dinda bo'lgan bo'lmaysizlar. Maida surasi 68-oyat. Allah Taala yana bunday deydi: Agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Ey kofirlar, payg'ambarni inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutula olmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Furqon surasi 77-oyat. Alloh taolo yana barliq odam bolasini zar olimiga to'plagan vaqtida ulardan va'da olgan va ularni o'zir guvoh qilgan. Alloh taolo bunday deydi: O'z vaqtida Parvardigoring odam bolalarini, ya'ni neslini ularning atalarining xushtidan chiqardi va ularning o'zlari guvoh qilib, "Men sizlarning Parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning Parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib, buni o'z ustiga oldi. Ular: "Ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik" dedi. Ularni guvohlik berganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflat qolgan ekanmiz demasliklari uchundir. A'rof surasi 172-oyat. Shuningdek, Alloh taolo mazkur ahdini inson tabiatiga yo'g'irib o'tgan. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Batil dinlardan burilib, islom diniga yuzlangan. Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir. Lekin insonlarning to'lisi bilmaydi. Rum surasi 30-oyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Har qanday quvoq sog'lom fitrat ustiga tug'iladi. Ondan ota-onasi uni Yahudi yoki Nasara va yoki Majusi qilib o'tadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Alloh taolo bizdan talab qilgan majburiyatlar to'g'risida hisob olmay tashlab o'tmaydiganligini bayon qilib, bunday deydi: İnsan özünü bekar qo'yib beradi. Ya'ni shariat ishlariga taklif qilinmay, mayliga qo'yib etilgan hayvonga o'xshash deb o'ylandi. Qiyomat surasi 36-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Ular, ya'ni jimi xaloyiq sap-sap bo'lishib Parvardigoringga to'g'rilanadi. Kofirlarga: Sizlar bizning oldimizga sizlarni dastlab tuqqanni yaratgan bo'lsak, shu holatda molsiz, bolasiz yalang'och keldinglar. Balki sizlarga va'da qilingan chog'ni bekitmaydi deb o'ylagansizlar. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish, jazoga tortilish yo'q deb o'ylagansizlar deymiz. Kahf surasi 48-oyat. Qalb bandichilikning markazidir. Alloh taolo qalbni o'ziga qulchilik qilishga asosiy markaz qilib yaratgan. Shu sabab sevgi va nafrat, qo'rqinch va umid, xushallik va qayg'u, qiziqish va o'zini tortish, ansizlik va xotirjamlik qatorliq inson vujudidagi barliq his-tuyg'u va istaklar uningda jamlangan. Shuningdek, Alloh taolo bir butun inson vujudini qalbning boshqarishi ostida qilgan. Har qanday inson a'zosi vujudga chiqara oladigan har qanday harakat qalbning buyrug'ini o'rinlash sababidan bo'lgan. Chunki qalb irodaning markaziy nuqtasi va qo'mondonlik o'rni bo'lg'achqa, jismiy a'zolarning majburiyati faqat uning amrlarini yurgizishga bo'ladi xolos.
Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq aytadi. Bilinglarki, insonning badanida bir parcha go'sht bo'ladi. Bu go'sht tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. U bo'lsa-mu qalbdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Aql qalb qo'shinlaridan biridir. İlim və təfəkkürə o'rin hazırlash uning eng muhim vazifasi. Oqibatlar aql orqali his qilinadi. Hissiyotlar aql orqali kontrol qilinadi. Shunglashqa aql qalbning maslahatchisi va yordamchisidir. Nefs gerçi qalb qo'shinidan bo'lsa-mu, ammo u iroda markazini o'ziga qarta bilish uchun qalbni kontrol qilish va uni qo'lga keltirishga urinadi. Chunki nefs qalbni butunlay kontrol qilgandala barliq qarorlar nefsning xohishiga uyg'unlashadi va uning xizmat qiladi. Alloh taolo har bir bandaga birdan farishtani amr qilgan bo'lib, farishta uni yaxshi ish qilishga qiziqtiradi va xayrli ishlarni eslatib turadi. Hamda uni yomon ishlardan to'sib, yomonlikdan ogohlantirib turadi. Shuningdek, Alloh taolo yana insonni batil orzular bilan band qilib, anga vasvas qiladigan hamda nafsning nodonligidan va uning huzur oladigan narsalarni qo'lga keltirish yo'lida paypedak bo'lganligidan foydalanib, uningga cheklangan ishlarni qilishni chiroyli ko'rsatgan shaytonni amr qilgan. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Odam bolasida shayton vasvasasi va farishta ilhomi bo'ladi. Shaytonning vasvasasi yomonlikni va'da qilish, haqni inkor qildirishdir. Farishtaning ilhomi yaxshilikni va'da qilish va haqni tasdiqlashdir. Kimki farishtaning ilhomini his qilsa, u Alloh tarafdan bo'ladi. Allohga hamd aytsin. Kimki shaytonning vasvasasini topsa, Allohga sig'inib, shaytondan panoh tilasin. Tirmiziy rivoyat qilgan. Allohga qulchilik qilishning iymon bo'lgan munosabati. Kishining Allohga qilgan qulchiligi uning barliq ichki va tashqi his-tuyg'ularida o'z ifodasini topadi. Shundoq bo'lganda u Alloh uchun yaxshi ko'radi va Alloh uchun darg'azab bo'ladi. Allohning amr-farmonlariga itoat qilib, cheklamalaridan yiroqlashadi. Allohning o'ziga qilgan marhamatidan xushal bo'lsa, o'z xatoliklari uchun qayg'uradi. Her ishda Allohni hukmron qiladi va boshqalar bilan Allohni deb da'volashadi. Mana bu o'zini Alloh taologa mutlaq taslim qilishdan iborat. Alloh taolo bunday deydi: Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, aytqinki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va taat ibodatlarim Allohning Parvardigori Alloh uchundir. Olamlarning Parvardigori Alloh uchundir. Allohning sheriki yo'qdir. Men mushuningga, ya'ni yolg'iz Allohga xolis ibodat qilish buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman. An'am surasi 162-163 oyatlar. Amniyatda bu xil qulchilik qilish imonning qalbda mavjud bo'lib turgan kuchlik yoki ojizlik jihatdagi o'rniga degan ta'sir ko'rsatgan bo'lib, yuqorida ishorat qilib o'tganimizdek, insonning har qanday amalining kelish manbasi va o'rni sevgi yoki nafratdan xoli emas. Sevgi ba'zida Allohni sevish va uning roziligini talab qilish yuzasidan bo'lsa, ba'zi nafsni sevish va uning roziligini ko'zlash yuzasidan bo'ladi. Halbuki banda nafsga qarshi Allohga yordam tilashga va Alloh roziligini nafsining roziligining oldiga qo'yishga buyurilgandir. Alloh taolo bunday deydi: Ey mo'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Allohmi sizlarga dushmaninglarga qarshi yordam beradi. Qadaminglarni urush maydonlarida barqaror qiladi. Muhammad surasi 7-oyat. Qalbdan a'zolarga qarata qandoqli qaror chiqmasin, ya u Allohning sevgisiga erishishni, nafs va uning havoslari o'rniga Allohga bo'lgan iymonni qo'lga keltirishni ishga oshiradi, yoki bo'lmasa yuqorqining aksini ishga oshiradi. Demak, iymon va havoyevas orasidagi to'qinishda qaror qilish cho'qim ikkisining birining o'z manfaati uchun keskin bo'lishini talab qiladi. Agar iymon g'alaba qilsa, a'zolarmi itoat va ibodat yuzidan iymonning amr-farmonlariga bo'ysunadi. Ammo aksi bu jangda nafs unutib chiqsa, hukm uning qo'liga o'tadi-da, a'zolarni o'zining xohishiga uyg'un ishlarni qilishga buyuradi. Xulosa shuki, qalbdagi iymonning qanchalikligini belgilaydigan narsa insonning qilgan etkinlariga bog'liq. Alloh taolo bunday deydi: "Ish mana shundoq. Kimki diniy ishlarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvodorligidandir." Haj surasi 32-oyat. Shuning uchun kimki dinning shuar amallarini ulug'laydi ekan, qalbida iymonning kuchayishi va taqvo bo'lishi uchun uningga amal qilsin. Bu Alloh taolo buni so'zi ta'kidlagan narsadir. Haqiqatan
Parvardigarining ayvisidan qo'rquvchi kishilar, Parvardigarining oyatlariga ishonguvchi kishilar, Parvardigariga sherik keltirmaydigan kishilar, sadiqa beradigan, ammo Parvardigarining dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turgan kishilar, ana shular yaxshi ishlarni boshqalarning oldida qilishga tirishuvchilardir. Mü'minin suresi 57. oyatdan 61. oyatgacha. Qalbda Allohdan qo'rqish tuyg'usi qancha kuchaysa, boshqa a'zolarning yaxshi amallariga aldirishimi tezlashidi. Shuning uchun salaf solihlardan biri namozda soqolini o'ynab turgan bir odamni ko'rganida shunday aytgan. Agar uning qalbi haqiqatan qo'rqqan bo'lsa-da, a'zolarimi ham qo'rqqan bo'ladi. Ibn Rajab Aznul val Inkisar lil Azizi 30-betda rivoyat qilgan. Bu nuqtadan olimlar shunday deydi. Şübhəsizki, itaat imanның meyvesi və onun nəticəsi bulğanadək, itaatlik əməllərini qılışqa yedəkçi bulunğan nəsə imandır. Xuddi şuningdək, bilməslik, məcburlanış, xatalaşıb qilish və unutub qilish qatarlıqlar yüz verməyən ahvalasında günah məsiyyətki ündükçü amil hava yevəsdir. Allah Teala aytdı ki, əgər ular sana cavab verməsə, bilgin ki, ular faqat özlərinin nəfsi xahişiyle əgişidir. Qasas suresi 50. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 3. bab. İmani acizlik. Qalbda iman acizliğan, imanның qalbdaki dairesi tarayğan vaqtda iş hareketler nefs xahişinin çaqırıqlarına avaz qoşuqı başlaydı. Mana bu xil iman acizlikning doirasini bilib olish uchun oldi bilan o'zimizning tashqi amallarga nazar solishimizga va islomning to'g'ri yo'lidan bizni yiroqlashtirayotgan narsalarning nimalar ekanligiga diqqat qilishimizga to'g'ri keladi. İmani acizlikning ifodalari. İmani acizlikning bir qator ifodalari bo'lib, bu ifodalar imonning ojizlash darajasining o'xshamasligiga qarab har xil bo'ladi. İman acizlashganda ko'riladigan ifodalar tovandikicha. İbadetlerini talep kılınan şekilde orunlaşıqsızlık qilish. Mesela, siz bu xil türdeki imani aciz kişinin cemaatlik namazlarga keçkip çıqadiganligini, nahayet az vaqtlarda imam bilan avvalqı cemaatga ulgurayotganligini, namaz esnasida har xil o'y-xayollar va dunyolikqa oid fikrlarga band bo'lib, namoz tugab imam salom bergan vaqtda ondan esi keldiganligini ko'rasiz. Bomdod namozini o'z vaqtida masjidda o'qish uchun sahar turmaydi. Uyqusudan ko'zini ochganda bo'lsa, allaburun kun chiqib bo'lgan va farz namozni o'qib bo'lolmaslik quyosh nuri olimni yo'rtib bo'lgan bo'ladi. Siz uning qo'shilib kelgan bu musibatning darisini his qilolmayotganligini va bu qilmish sababli ko'ngli yerim bo'lmayotganligini, afsuslanmayotganligini va o'zining bomdod vaqtini qo'ldan berganligi sababli shu kunda o'ziga biror balo qazo kelib qolishidan ansirmayotganligini, balki hech ish bo'lmagandek turmushini odatgacha o'tkazib ketayotganligini ko'rasiz. Cuma namazıga imam munberga chiqib bo'lgan va farishtalar shu kunlik cuma namoziga boldir kelganlarning ismlarini tuzmaydigan daftarlarni yeb bo'lganda ondan beradi. Ko'plagan sunnat, mustahab namozlarni o'qimasimi so'rqi yo'q degan bahona bilan tark etadi. Shunga siz uning farz namozlarini o'qiydiganligini, chashka namozi, tavba namozi, shuningdek tahajjud va istixora namozlarini o'qib ketmaydiganligini ko'rasiz. Yuqorqidek muhitdagi kishi Qur'on o'qishni tark qiladi. O'qidi degandimi tilida o'qib qo'yganlikdan Allohning va'dasi va ogohlantirish haqidagi oyatlar kelib qolsa-mu qalbiga ta'sir qilmaydi va bu oyatlarni o'qib turibmi ko'ziga yosh olmaydi. Halbuki Qur'on uning kekirdikidan uyang'i o'tmayotgan tursa, qandoq mundoq bo'lmasin? Qur'onni qiroat va tafakkur bilan o'qishni tashlab qo'yish bilan birga zikr tasbihlarni, shundaqla duo takbirlarni tashlab qo'ydi. Bu xil qalb egisi barg'ansir Qur'on o'qishda tilining ig'irlab qilayotganligini his qiladi va qo'lini duoga ko'tarsimi, tili duoda, dili boshqa yerda bo'lganligi uchun tizli qo'lini duodan yig'ib oladigan bo'lib qoladi. Iymon ojizlikning yana bir ifodasi ishlarga faqat shu ishlarning harom yoki halollik nuqtasidan qarab makruh qilmishlarga sal qarashdir. Natijada bu xil qalb egisi bara-bara harom doirasiga yaqinlab qoladi. Bu haqda Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Şübihlik işlerini qilgan odam çargahning cho'risida pada boqqisiga o'xshaydi. Pada çargahga kirib qolishi mumkin. Har podshohning bir çargahı bo'ladi. Alloh taolaning zimindagi çargahı bo'lsa, Alloh taolaning harom qilib bekitgan ishlardan iborat. Birlik qilingan hadis.
Yuqurlar sebeplik tövənliklik neticeler ortaya çıkışa başlaydı. Şübihlik narsalardan perhizkar buluş eng tövəllab, gap sözdə, muamillerde ve yemek içmek qatarlıq cəhətlərdə halal ve haramni ilg'amaslik, ishini puxta qilmaslik ve bergan va'dasiga, qilgan ahdisiga vafo qilmaslik qatarlıqlar. Dinning qalbdagi hukmronlik tövəllab, bara-bara shariatning keskin belgilamalariga silqiraydigan, Alloh harom qilgan narsalarga tajovuz qilmasmi, g'azablanmaydigan, yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sish majburiyatini ado qilmaydigan bo'lib ketadi. E'tiqod qilayotgan dinning qarta mas'uliyat tuyg'usi ojizlab, dinga da'vat qilish majburiyatini o'rinlamaydi va atrofdagilarga bo'lgan ta'sir kuchi tövəllab ketadi. Televizorlarda yerim yalang'och, erlarni o'ziga tortquchi va moyil qiluvchi ayollarning ko'rinishlaridek Allah g'azab qilgan ko'rinishlarni parvosiz ko'raveradi. İman ojizlik ko'rinishlaridan yana biri yot ayollar tikilib qarashish va zaruriyatsiz behuda paranglashish qatorliqlar. İman ojizlashgan sari behuda ishlarni ko'p qilgan bo'lib qoladi. Kech uxlamay so'rin tuzaydigan, nag'ma-navo va tomosha so'rinlarini ko'paytirib turadi. Hem de başkalarının sözüge to'la aralashib oladigan, savollar bo'lsa javob berishga yanmaydigan, so'zlayotgan kishining gapini bo'ladigan, aqli, tabiatga ega shaxslarning gap so'zlaridan putoq topadigan ishlar ko'payishga boshlaydi va o'zidagi mo'minlik salohiyatini yo'qotishga boshlaydi. Hatta siz ashundoq so'rinikilarning so'zlarida Qur'ondan yoki sunnatdan va yoki salaf solihlarning so'zidan biror jumlani uchirtolmaysiz. Bu xil so'rovlarda shaxslarning izzat hurmati dafsanda qilinadi. G'aybat shikoyat, masxarabozlik, bir-birini zanglik qilish va qosh-ko'z ishoratlari ko'plab yuz beradi. Qalblari dunyoga bog'langanlikdan mol-mulk va oltin-kumush boyliklari qanchaki ko'paysa, shuncha xo'sh bo'ladigan, kimik ketib qolsa tashvishlanadigan bo'lib qoladi. Turmush xushalliqlaridan ziyoda bahrlanishga amroq bo'lib ketadi. Bundaq bo'lganligi uning kiyim-kechak kiyishi, yemek-ichmiki, uyi va uyidagi oil jihozlari qatorliqlarda bo'lmasimi bo'ladigan narsalarni qo'lga keltirish ko'yida chip yurishlarida, yozliq demlanish o'rinlari va sayilgohlarga to'liq qatnashish qatorliqlarda ko'rinarlik gavdalanadi. Әмәлiyatda bu xil rasmanlikning kelish manbasi qalbga dunyo sevgisi kesilib chaplashganligidan bo'lib, buning aks ta'sirini ashu qalb egasining o'y tasavvurlaridan, arzu xiyollaridan va intilishlaridan bilib olg'ili bo'ladi. Bu xil qalb egasi kambag'al bo'lsa boy bo'lishni tushaydi. Boylari o'zidan bakrak boyga ko'z tashlaydi. Hech biri o'zida bari qanoat qilmaydi. Balki moddiy kuch-quvvatini oshirishga sabab bo'lgan uy, dacha, qatnash qurollari qatorliq narsalarning assasilab bo'lishini orzu qiladi. İman qalblarda ajrashgan paytlarda ota-onalarning farzandlari to'g'risidagi fikrimi o'zgarishga boshlaydi. Farzandlarining diniy tarbiyasiga ahamiyat berishdan bakrak chet el tillariga ahamiyat beradi. Shuning bilan ular farzandlarini chet elliklarning maktablariga berish uchun avora bo'ladi. Emniyetdə chet el məktəblərinin köpü balalarının qalbidəki etiqadını təvirtadigan və İslamğa zid bir qatar yat qılıqlarını onlara yoxturadigan olub, bunun bilan farzandlar ayrım dünyada, ata-analары ayrım dünyada yaşaydı. Allah'ın dinini ulug'lash, payg'ambar sunnatini suyish arzushidir. Hamda bularga ching eslashni tashabbus qiluvchi, uningga nisbatan g'alit tuyulganlikdan tashabbus qiluvchi qarshi chiqishga aralli turadi. Bu xil holatning yana bir uchidikilar bo'lsa, Qur'on va sunnatga agishishda ruxsat qilingan taraflarni ko'proq izlaydigan, iymon majburiyatlaridan o'zini qochiradigan bo'lib qoladi. Iymon ojizlagan vaqtlarda yana apuchallik va kengqursoqlik aziyib ketadi. Uning o'rniga kishilar o'zaro dushmanlashish, ilgirki yaqin do'stlar bilan bo'lgan munosabatlar jiddiylashish kayfiyatlari avj oladi. Jangi jidallar ko'payib, qarindishining xatosini ko'ptirib, boshqalar oldida uning orzuyini to'kishga uring'ili turdi. Bu xil ahvolda shaxsiyatchilik, fikriy tajovuzchilik ko'plab yuz beradi. Boshqalarni yangilash tuyg'usi, shuhratparastlik, qiydash va mansabparastlik qilmishlari avj oladi. Sexiylik, saxovatchilik va Alloh yo'lida pul-mol sarf qilish xislatlari azlab, ochko'zlik va bexillik avj oladi. Allah yo'lida jihad qilish va Allah yo'lida shahid bo'lish muhabbati tuvallab, sinoqqa yo'liqishdan ansirash va islom uchun xizmat qilganlar yo'l qo'ygan har xil kulfatlardan qo'rqish qatorliqlar kuchaydi. Iymon ojizliganda yana axloq fazilat nuri o'chidi. Kishilar aro xushxo'ylik, apuchallik va kengqursoqlik azlab, adabsizlik va qo'pollik kuchaydi. Müminler arasındaki özara mehr-muhabbet ve mulayimlik tuvallab, ata-onaga yaxshilik qilish, urug' tuqqanlik rishtalarını ching'itish ve qulum qo'shnilarga ihson qilish qatorliq bir-birlari ustidagi haq huquqlarga rioya qilmaslik qilmishlari avj oladi.
Kishilik muomalalarda bir-biriga o'rgolash avj oladi. Bo'libmi bu ilm birim va tijorat ishlarida oshkora bo'ladi. Natijada hamma o'z manfaatini hammadan a'lo biladigan bo'lib ketadi. İman acizliganda Allah huzuridagi ne'matlarga qarata ishonch tuvallash, boshqalarning qo'lidagi narsalarga ziyoda tamadi bo'lish va kutilgan taqdirga norozi bo'lish kayfiyati paydo bo'ladi. Norozi bo'lish va dodlash ahvollari ko'payadi. Hamda shunchaki musibat yetgan vaqtda bularni oshkorlaydi. Boshqalarning g'am qayg'usi va qiyinchiliklariga parvo qilmaslik ahvollari avj olib, hojatmandlarning hojatlarini ravo qilish, qiyin ahvolda qolganlarni qutuldirish, kambag'al va miskin bechoralarga yordam qo'lini sunish qatorliq ishlar ozlaydi. Bu xil muhitlarda yana bo'shanliq va islom uchun xizmat qilishdan o'zini qochirish holatlari ko'paydi. Shaxslarning iymoniy majburiyatlarini bajo keltirish ozlab, bahoni uydirish va majburiyatdan qochish ahvollari yuz beradi. İman acizliğin yana shaxslar orasidagi qarindoshlik qilishni tuvallaydi. O'zaro sadoqat ajizlab, o'z haqqiga ahamiyat berib, hech bir qarindoshining o'zrisini qabul qilmaydi. Balki qarindoshining o'z aytganiga yarasha o'zi qilishga tegishli majburiyatni unutib, doimla o'zini aql urinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Majdi Ilalining Avval iman nomli kitobi huzuringlarda. 4-bab Avval iman. Shubhasizki, imoniy ojizlik alomatlarining ko'payishi iman martabasining keskin darajada to'lib ketganligining isboti bo'la oladi. Bu xil ahvolda xatolashqish tarafga uning xatosini ko'rsatib qo'yish yoki uning imonining ojizlashganligini uning isbotlab berish qatorliq usullar orqali uni tuzayman deyish mumkin bo'lmaydigan bir ish. Uningga qarshi pozitsiya tutish orqali uni to'g'ri yo'lga solaman deyishmi unumsizdir. Chunki bu bosqich qalbida iymon ojizligi borligini ifodalaydigan dastlabki bosqich bo'lib, bu uning fikrida va qanoatida o'zgarish bo'lganlikdan kelib chiqqan. Shunday ekan, uning bilan yuqorqidek muomala qilishning aks unum berib qo'yishi aniq. Navoda siz ishni uning qalbidagi iymonni uyg'otishdan boshlamay, uning ish harakatini o'zgarishini talab qilib turib olsangiz, bu xuddi ul tutmay o'y solgandek bir ish bo'ladi. Bu chog'da uningda texi o'zini o'zgartishga haydakchilik qiladigan ichki omil bo'lmaganlik uchun ikkalan ayrim dunyoda turib ish qilayotgan bo'ladi. Bu xil reallikdan qutulish va bu xil hadislarga chora ko'rishning dastlabki usuli uning ojiz qalbiga eg'ir keladigan majburiyatlarni yuklab qo'yish emas, balki uningga iymon tarbiyasi ilib berishdir. Chunki iymon har vaqt taklif majburiyatlardan avvalgi o'rinda turib kelgan. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Qur'on Karimning dastlab nozil bo'lgan suralari mufassal deb atalgan suralar edi. Bu suralarda jannat va do'zaxning ahvoli so'zlanadi. Toki kishilar islomga to'liq uyushgan vaqt kelganda, ondan halol va harom munosabatli oyatlar nozil bo'lishga boshladi. Navoda ishning dastlabida zina qilmanglar degan oyat nozil bo'lgan bo'lsa edi, kishilar chuqum biz zinani hargiz taraf qilmaymiz deyishgan bo'ladi. Navoda ishning dastlabida aroq ichmanglar degan oyat nozil bo'lgan bo'lsa, kishilar chuqum biz aroq ichishni hargiz tashlamaymiz deyishgan bo'ladi. Men o'ynaydigan bolachaqlarimdimi hargiz undaq emas, ya'ni ularga berilgan azob bular emas. Qiyomat ularga azob qilinish va'da qilingan vaqtdir, qiyomat texim qiyindir, texim jafoliqdir degan oyat nozil bo'lgan edi. Bu oyat Qamar surasining oyati bo'lib, Baqara va Nisa suralari men Madinada Rasulullohning yendiki vaqtida ondan nozil bo'lgan. Sahih Buxoriy. Sahabalardan Jundub radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz yosh chog'larimizdan boshlabla payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. U vaqtlarda Qur'onni ta'lim olishdan avval iymondan ta'lim olatdik. Biz iymonni ta'lim olib bo'lib, ondan Qur'ondan ta'lim oldik. Qur'on iymonimizni texim kuchaytirayotgan edi. Ibn Majah rivoyat qilgan. Yuqorqi bayonlarni Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning muni so'zi texim ta'kidlab kelgan bo'lib, u zot shunday degan: Biz yaşagan o davrlarda aramızdan biri Qur'on o'rganishdan avval oldi bilan iymondan ta'lim oladi. Keyin payg'ambar alayhissalomga so'zlar nozil bo'ladi-da, biz u so'zlarda kelgan halol va harom haqidagi buyurilgan ishlar va cheklangan ishlar haqidagi hamda shu so'zlarda qayerda to'xtash kerakligi to'g'risidagi ahkamlardan ta'lim oldik. Endilikda ko'ryapmanki, ulardan biri iymondan avval Qur'ondan ta'lim olar ekan. Ondan Qur'onni xuddi nachar xurmining to'kilganiga o'xshash beshidan oxirigacha o'qiydi ekan, ammo nemining buyurilgan, nemining cheklangan ish ekanligini va nemida to'xtash lozimligini bilmaydi ekan. Hakim rivoyat qilgan. Darvaqa Alloh taolo bizga iymondan avval kitobni miros qilib ilib olganlarning holini tasvirlab aytgan edi.
Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul milini halol bilan haromni ayirmar qora qo'yib oladi va bizni Alloh afu qiladi deydi. Shundoq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. A'rof surasi 169-oyat. Shundoq ekan biz oldi bilan eng avval qilish kerak bo'lganini oldin o'rin qo'yib, aqlimizni qaytadan tashkillab, iymonimizni tafakkurimizning asosi va ish harakatimizning manbasiga aylantirish uchun iymonga qalbimiz to'risidan va eng keng yeridan o'rin berishimiz lozim. Bundaq deganlik hargizmi boshqa taraflarga sil qarasaqmi bo'laverdi deganlik emas. Buningdagi maqsad faqat oldi bilan iymoniy tarafga diqqatni markazlashtirishdan iborat bo'lib, ana shundoq bo'lgandala boshqa barliq ish amallarimizga barakat yog'adi. Hamda biz uchun jamiy majburiyatlarni o'rinlash va barliq cheklangan ishlarni tark etish ishi osonga to'xtaydi. Qur'on Karimni tafakkur bilan o'qigan har qanday kishi ushbu haqiqatlarni muayyanlashtiradigan nurg'unlagan oyatlarning borligini ko'rdi. Alloh taolo mundaq degan: "Ish mana shundoq. Kimki diniy ishlarni, jumladan hajning amallarini qurbonliklarini ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvodorliklaridir." Haj surasi 32-oyat. Oyatdan diniy amallarni ulug'lashning iymonning qalbdagi o'rnini va qalbning taqvoligini aks ettirib berdiganligini, ulug'lash darajasi qanchalik bo'lsa, iymonning kuchayish darajasining shuncha bo'lganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohga va oxirat kuniga ishonganlar sendan mollari va jonlari bilan jihad qilishga ruxsat so'ramaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi." Tavba surasi 44-oyat. Bu oyatdanmi ularni targ'ib qilmasimi, mollari va jonlari bilan Alloh yo'lida jihad qilishga undagan narsaning ularning iymoni ekanligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Amaliy o'rnaklar. Əmniyyətdə Peyğəmbər əleyhissalamның sahabeləri mana bu imani mənələrni yaşab ötən və bu mənələrni əmniyyəti özləşdirganligi üçün möcüzələrini yaratqan idi. Muhacirlarni elib aytsaq, ular özlərinə qarşı yürgüzülgən qiyinçiliklərə bərdaşlıq bergan, ondan mal dünyalары və öz yurtlarını taşlab Allah söygüsüge yetiş, onun razılığı və savabını tələb qilish yürüsüdən Mədinəyə hicrət qılğan idi. Allah Taala mundaq deydi: "Bazı kişiler var ki, ular Allah'ın rızası üçün cenini pida kılıdı. Kılgan ameli bilen fakat Allah'ın razılığını tileydi. Allah bendilerge tolumu merhametliktir." Bakara suresi 207-oyat. Ensarilara gelsek, iman ularning qalbiga mahkam o'rnalganlikdan ular shu darajaga berib ketgan ediki, Alloh taolo ular haqida shunday degan: Ulardan, ya'ni muhacirlardan Madinada yerlik bo'lgan va iymoni kuchli bo'lganlar, ya'ni ansarilar yeni hijrat qilib kelganlarni, ya'ni muhacirlarni do'st tutdi. Hashr surasi 9-oyat. Yuqorqi oyatda iymon ularga yerlashdi deyilmasdan, balki ularning borligi bilan iymonga butunlay kirgan holat tasvirlangan bo'lib, bu ikki kishi orasida nihoyat cho'ng farq bor. Haqiqatan iman ularning qalblariga urilishib qolmay, yana ularning go'shtlari va qonlari orasiga qadar singib ketgan bo'lib, shundoq ekanligi ularning ish faoliyatlarida aynan aks etgan edi. Shunglashqimi ular odatga har qanday odamda yuz bermaydigan ishlarni vujudga chiqargan edi. Ular o'zlari tarafga hijrat qilib chiqqan muhojir mehmonlarni kutib olish va ular bilan qarindoshlik o'rnatishda baslashgan bo'lib, xabarlarda muhojirlarning ansarlar uyiga yerlashning faqat chek tashlash orqali bo'lganligi rivoyat qilinadi. Alloh taolo mundaq deydi: Ulardan, ya'ni muhojirlardan Madinaga yerlik bo'lgan, iymoni kuchli bo'lganlar, ya'ni ansarlar yeni hijrat qilib kelganlarni, ya'ni muhojirlarni do'st tutadi. Ularga berilgan narsalar uchun ichtorlik qilmaydi. Ular muhtoj turuqliq muhojirlarning manfaatini o'zlarining manfaatidan a'lo biladi. O'z nafsining bexilligidan saqlanganlar maqsadga erishguchilardir. Hashr surasi 9-oyat. İmam Qurtubi mundaq deydi: Muhacirlar ansarlarning uylariga yerlashgan edi. Payg'ambar alayhissalom, ya'ni Bani Nuzayr qabilasining mollarini g'animat olganida ansarlarni chaqirtdi va ularning muhacirlarni uylari turg'izganligi va mol-mulklarini ular bilan o'rtoqlashganligi uchun ularga rahmatini bildirdi. Va agar xohlasanglar, Allohning Bani Nuzayr qabilasining g'animat qilib bergan o'ljilarni sizlar bilan muhacirlarga tang bo'lib beray. Chunki muhacirlar ansarlar bilan ularning turalg'usi, mol-mulki qatorliqlarini o'rtaq bahrilandi. Yoki xohlasanglar, ular sizlarning uylaringlardan chiqib ketsin, g'animatni ularga taqsim.
Yoki xohlasanlar ular sizlarning uylaringlardan chiqib ketsin, g'animatni ularga taqsimlab beray dedi. Shuning bilan Sa'd chiqib Sa'd ibn Mu'az chiqib o'ljilarni muhojirlar bilan aramizga o'rtaq taqsim qilayli. Hem burunqidek uylarımızda yerleşip duruversin deganida ansarlarmı ey Allohning elchisi biz bu fikirga rozimiz va qo'shilamiz deb to'lashdi. Ondan payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Ey Alloh, ansarlarga rahim qilgin va ularning avlodlariga rahmat qilgin. Demakki, ehtiyoj insonning ko'nglida ma'lum shayga qarta hojat his qilmoqdir. Halbuki g'animat muhojirlarga taqsim qilib berilganda, ansarilar ularga qarta ko'ngilda hech qanday ehtiyoj his qilmagan edi. Belki ular muhacirlarni mallarga ve turallılarga ortak kılış arkalık ularının menfaatini özlerinin menfaatinden a'la bilishken. İmam Muslim Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kılgan hadiste mundaq deyildi. Bir adam Resulullah'ın huzuruna gelip men yoksul dedi. Şunun bilen Peygamber aleyhisselam ayollarından birinin uyga adam evetti. Peygamber aleyhisselamның ayali Resulullah'ın haq bilen evetken zatqa qasamki uyumda sudun başka iş narsa yok deb cevap qaydırdı. Ondan Resulullah bu kişini kim mihman kılsa o kişi Allah rahmet kılıdı dedi. Ensarlardan bir kişi orundan durup ey Allah'ın elçisi bana men mihman kılay dedi ve o kişini öyle apırıp ayalığa öyle yiyecek nersi var mı dedi. Ayali hiç nersi yok fakat balalarının yemekliği var dedi. O kişi sen balalarını bir amal bilen gollap ularını okutup koygun. Mihminimiz kirgende onunla bizim tamak yavatkanlık görsetkin. O tamakni yep turuşuğa, sen çırağının qışığa, onu onlaş üçün barğan qiyafetli berip, onu öçürüp etkin. O bizden tamak yemey qaçını quruq tarağınıp olturğunumuzni körüp qalmasın dedi. Ayalı şundaq qıldı. Ular olturdu. Mehman hiç nersiden xabar yok, tamakni yedi. Taң atqanda o Resulullah'ның qışıq geldi. Resulullah hakikaten Allah Taala sizlerinin işinlerini əcəbləndi dedi. Aşı ensarlarının imanı zadı qayıs dərəcədə bolğuydu. Biz ensarlar hayatida iman paydo qilgan bu qadar buyuk o'zgarishning qaysi darajada ekanligini bilish uchun oldi bilan ularning islomdan burungi ahvolidan tanishib chiqishimiz va ularning islomdan burun qanchalik bo'linish ishida ekanligini bilishimizga to'g'ri keladi. Alloh taolo ular haqida mundoq deydi: Hammanglar Allohning arg'amchisiga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishinglar, ayrilmanglar. Ya'ni sizlardan ilgari yahudiylar va nasoralar ixtilof qilishgandek dinda ixtilof qilishmanglar. Allah'ның sizlərə verən ne'matini əslanglar. Öz vaxtında sizlər özara düşmən edinglar. Allah dilinglarni birləşdirdi. Allah'ның ne'mati bilan özara qarindosh bo'ldinglar. Ali İmran suresi 103. ayet. Shuning uchun birər yaxshilik yo'lini ixtiyor qilganlar o'zining diqqatini cho'nqur yilsizlik buyuk daraxtga qarasin. Bu daraxt iymon daraxtidirki, uningdan shoxlar o'sib chiqadi va davomli meva beradi. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Allah'ның mundaq bir təmsil göstərgənligini görmədingmi? Kəlime tayyibe, yani yaxşı söz, iman kelimesi yiltizi yerning ostida bo'lgan, shexi osmonga taqashgan, Parvardigorining izni bilan vaqti-vaqtida meva berib turadigan esil daraxtga o'xshaydi. Allah kishilarga vaz nasihat olsin deb ularga nurg'un tamsillarni keltirdi. İbrahim suresi 24-25 oyatlar. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 1. bölüm 4. bab Avval İman 47. bet. Yamanlıqdan tosuşdan avval yaxşılıqqa buyuruş lazım. Bu yerde ta'kidlash tegishli muhim bir nokta var. Şübhəsiz ki, ishni imandan başlash va diqqatni imonga markazlashtirish nurg'un qiyinchiliklarni hal qila oladi va ko'plagan yaxshi natijalarni vujudga chiqara oladi. Bu yaxshilikqa buyurish va yomonlikdan to'sishdan iborat Qur'oni Karimda bir qancha o'rinda ta'kidlanib kelgan prinsipdir. Amaliyotda yaxshilikqa buyurishdan burun yomonlikdan to'sish ba'zida qarshi tarafning havo havasining o'z ilkiga elivilishi va nafsining qalbiga hukmronlik qilaverishi sababli aksi natijalarni berib qo'yishi mumkin. Shunga navoda biz o'zimizni va atrofimizdagi kishilarning gunoh ma'siyatlardan to'smoqchi bo'lsak, bizning ko'ngil bo'ladigan ishimiz ularning qilayotgan ishlarining haromligini bayon qilish bo'lmasdan, balki ularning qalblaridagi iymonni kuchaytirishga urinish bo'lishi lozim. Chunki inson vujudining uyatliq joylari bo'lganidek, nafsning uyatliq joylari bo'ladi. Nafsning uyatliq joylarini yopadigan eng yaxshi kiyim iymon va taqvodorlikdan iborat.
İman darajasi qalib tutaverligan sari nafsning uyatliq joylarimi xuddi suvi tugab qurib qolganlikdan egiz paslari ko'rinib qolgan daryoga o'xshash bir-birlab oshkorlanishga boshlaydi. Alloh taolo mundoq deydi: Ey odam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avirtinglarni yopadigan libosni va zinnatlanilgan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. A'rof surasi 26-oyat. Şübhəsizki, Qur'an-ı Kerim bizga yuqorqi ahvollarga qarata namozni misol qilib ko'rsatgan bo'lib, Qur'an-ı Kerimda namoz bandalarga buyruğunu bo'yicha tashqi va ichki jihatdan mukammal ado qilinganida qalbdagi iymonning ajoyib shaklda kuchaydiganligi va buning soyasida mo'min kishi nafs xoshidan ustun kelib yomon ishlarni qilmaydiganligi hamda gunoh o'tkazmaydiganligi o'tirib qo'yilgan. Alloh taolo mundoq deydi: Namozni ta'dil arkan bilan o'qigan. Namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi. Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Ankabut surasi 45-oyat. Abu Bakri ibn Ayyash mundoq deydi: Kechalari qiyomda turib namoz o'qigan kishi yomon ishlardan yiroq bo'ladi. Ajiba sen Alloh taoloning namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi degan so'zni anglamaganmiding? Cabir radıyallahu anhu'nun deyişçe Peygamber aleyhisselam'dan Ey Allah'ın elçisi, palani kişi keçisi kıyamda turup namaz okuğunu bilen kündüzü tan asılı okurluk kılıdıken dep sorulğanızda Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Onun aşı okuğan namazı aman onu kılmışıdın tosup kalıdı. Heysemi rivayet kıygan. Peygamber tarixidin ameli örnekler. Her qandaq bir cemiyetning hal qilishga tegishli masalalarga uchrab turishi tabiiy ahvol bo'lsa-mu, ammo insonlarning bu masalalarni hal qilishga pozitsiyasi har xil bo'lib kelgan. Rasululloh davridagi islom jamiyatimi ana shunday bir qism masalalarga duch kelgan bo'lib, ko'pincha ahvolda bu masalalarni hal qilish iymon va uning taqozzosini kishilarga aslatish bilan boshlangan. Musulmonlar Badr g'azotida mushriklar ustidan g'alaba qilgan vaqtida nurg'un g'animatlar o'lja ilingan bo'lib, ba'zilarining bu o'ljalarni qanday taqsimlash haqida o'zaro ixtiloflashib qolishida g'animatlar asosiy sabab bo'lgan edi. Yana bir qism yoshlar o'zlarini yashagan kishilarga qaraganda g'animatlarga eng aqlab deb o'ylab ulgurgan edi. Mana shunday ahvolda masala qanday hal qilingan? Dal shu paytda Anfal surasi nozil qilingan bo'lib, oyat buni bayonlari bilan boshlangan edi. Ey Muhammed, sahabelerin ganimetlerini qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashudi. Ularga aytganki, ganimetler to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Allohdan qo'rqinglar. Ixtilof qilishmay ittifoq bo'lib aranglarni tuzsanglar. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Anfal surasi 1-oyat. Ayet nazil bo'lishi bilan g'animatlar ularning egiligi doirasidan tamoman chiqib ketgan. Balki Alloh va uning rasulining mulkiga aylangan va hech kimning bu g'animatlarga haqqi qolmagan edi. Yuqorqi oyatning keyingi oyatlarda mu'minlar o'zini o'lchab beqish uchun mu'minlarda bo'lishi tegishli sifatlar bayon qilingan. Dastlabda bayon qilingan sifatlar munolar bo'lgan edi. Faqat Alloh yod etilsa, dillarda qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allah'ның ayetleri tilavet kılınsa imanı küçüğüdüğün, Perverdigarağa tevekkül kılıdığın kişilerle kamil müminlerdir. Enfal suresi 2-ayet. Allah yad etilse kalplerde titreş, tevriniş ve korkunçның payda buluşu imanның hissi alametleri bulup, bu xil tuygunu his kılalmağanlar hakiki mümin buluş için imanını küçeytişke tırşarlıq göstersin deyildik idi. Ayet yana müminlerning sifatlarini bayon qilish bilan davomlashadi. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul moldan Xudoylik sarf qiladi. Ana shular haqiqiy mu'minlardir. Ular Parvardigorining dargohida yuqori martabalarga, mag'firatga va esli rizqqa, ya'ni jannatning tugmas ne'matlariga erishadi. Anfal surasi 2-3-4-oyatlar. Siz yuqorqi oyatlar o'qilganidan keyin bir mu'min kishi g'animatlar to'g'risida o'ylanami yoki o'zi va o'zining bu sifatlardan zodi qanchalik yiroq ekanligi haqida o'ylashga boshladimi? Yuqorqilardan keyin Suriyani Allohning ularga bu muborak qazotda inom qilib bergan buyuk qalbisini
va bu g'alabaning ularning o'zlaridan emas, balki ayni vaqtda ularni mugditish orqali bo'yish qilgan, ular ustiga mo'l yomg'ir yog'dirib perishlar orqali madad bergan, ularning otgan o'qlarini nishonga tekkizib, ularning qadamini mustahkam qilgan va kofirlarning hiyla nayranglarini tarmar qilgan Alloh taolo tarafidan kelgan yordam sababli ekanligini eslatib o'tdi. Yuqorqilardan keyin ushbu sura yana ularning Allohga va uning rasuliga itoat qilishning hamda Allohning ular bilan qalbi orasini to'sib qo'yishidan qo'rqishning zarurligini eslatdi. Oyatlar yana ularning Makkadagi ojiz chog'lardagi kunlarini qayta eslatishga boshlab bundoq deydi. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib, bo'zaq qilingan edinglar. Kishilar, ya'ni mushriklarning talon-taroj qilishidan qo'rqatdinglar. Shukr qilishinglar uchun Alloh sizlarni Madinada yerlashtirdi. Badr urushida o'z yordami bilan sizlarni kuchlantirdi. Sizlarga halol narsalar, ya'ni g'animatlarni rizq qilib berdi. Anfal surasi 26-oyat. Yana nurg'ulg'an oyatlardan keyin shundaqli g'alba qalblar Allohga o'zlangan va ulardan har biri o'z iymoni qarata qayta murojaat qilib ko'rgandan keyin shu suraning 41-oyatida g'animatlarni qanday taqsimlanganligi keskin shaklda o'ttirib qo'yiladi. Ey mu'minlar, bilinglarki, sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmonlar bilan kofirlar uchrashib, haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badr urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Alloh har narsaga qodirdir. Makka fethi qilingandan keyin Hunayn g'azotida musulmonlarning sonining ko'pligi ba'zilarining ko'nglida o'ziga tamanno qo'yish qilib borgan edi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Alloh sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xursandlanib ketdinglar. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilich asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tor to'yildi. Ondan mag'lub bo'lib, Rasulullohni ozg'ini mu'minlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Tavba surasi 25-oyat. Ayni vaqtda ular Hunayn jilg'isi ishkillab ketgan bo'lib, ular jilg'ining har qaysi bulunqishqoqlarida yoshirinib yotgan dushmanning borligidan bexabar edi. Dushman brigadasi ularni shunday qistab kelgan ediki, musulmonlar bir-biriga parvomi qilmasdan oldirab chekinishgan edi. Bu to'limi ichinishli mag'lubiyat bo'lib, hatto yangidan musulmon bo'lgan Abu Sufyan mundaq degan: ularning oxirgi mag'lubiyati Qizil dengizda oxirlashqudek. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda qochayotganlardan o'zini yonga ilib: "Ey xaloyiq, bu yoqqa kelinglar. Mana men Rasululloh bu yerda, mana men Muhammad ibn Abdulloh bu yerda" deb to'g'lashga boshlagan. Bu chog'da uning yanida muhojirlar va o'z oila tavobatlaridan bo'lib sanoqli bir qancha kishilar qolgan edi. Mana shunday ahvolda payg'ambar alayhissalom qanday qildi? Sahih Muslim bu haqda bunday rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tog'asi Abbosga: "Qani sizlar ey ansariylar jamoasi, qani sizlar ey Rizvon baytida daraxt soyasida toki bu yo'lda o'lganga qadar va yoki mushriklar ustidan g'alaba qilganga qadar orqa qochmaslikqa bayat qilganlar, qani sizlar ey Baqara surasining ashablari" deb to'g'lig'in dedi. Abbos chiroqni so'zlaydigan ovoz yuqori kishi bo'lib, u payg'ambar alayhissalom buyurgan bo'yicha to'g'lidi. Kishilar shuncha yiroq turibmi uning ovozini anglay olgan edi. Shuning bilan ular xuddi tugi o'z bolalariga ko'yinib yugurib kelgandek, mana biz deyishgunicha uchqandek yugurib kelishdi. Hatto ba'zilari tugisini biz tarafga qaytarishga mador yetmay, tugisidan sakrab tushdida savutini bo'yniga ortib, qilich va nayzlarni ilib ovoz taraf yugurdi va tugisini o'z yo'liga qo'yib o'tdi. Ular Rasulullohni shundoq urilishgan ediki, go'yo payg'ambar alayhissalom siqilib qolgan bir kayfiyat shakllangan edi. Abbos radhiyallohu anhu bundoq deydi: Ansariylar Rasulullohni qattiq urib olg'achqa, men uchun payg'ambar alayhissalomga kofirlarning nayzilaridan ko'ra ansariylarning nayzilari xavfliroq bilingan edi.
Halbuki ular Rasulullah uchun urush qilayotgan va Rasulullohni tashlab qochganligidek savalliklarini yuvmoqchi bo'lishayotgan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularning mushrik dushmanlarga qarshi hujumni amalga oshirishga buyurdi. Ular shundoq qattiq jang qildiki, payg'ambar alayhissalom ularning botirligi va shijoatidan mamnun bo'lib, ularni ilhomlantirishga boshladi va jang amni qizidi dedi. Ondan qo'liga bir changal to'pini oldi. Yana bir rivoyatda Abbosqa yoki sahobalardan biriga bir changal to'pini oldirdi va dushmanlar xor bo'lsin deb mushriklar tarafga chashdi. Ondan Allah ularni ig'ir mag'lubiyatga duchor qildi. Mushriklar Badar qechishga boshladi. Hunayn va Taif g'azotlari oxirlashgandan keyin musulmonlar bu g'azotlardan nurg'un g'animatlarni o'lja olgan bo'lib, payg'ambar alayhissalom g'animatning eng ko'p qismini qabila boshliqlari bilan qalblarini islomga moyil qilish o'g'itlariga taqsim qilib berib, ansarlarga hech narsa bermagan edi. Payg'ambar alayhissalomning yo'li qo'ygan bu siyosati dastlabda ancha tushunilmagan va bir qancha elning e'tiroziga uchragan bo'lib, ansariylar bu xil siyosatning ziyniga eng ko'p uchraganlardan edi. Balki ansarilarning hammasi Hunayn g'azotisining g'animatlaridan birdek mahrum qolgan. Halbuki ular eng jiddiy payt to'lab kelingan, toki dushmanning chekindirib mag'lubiyat qalbiga aylangan qadar uzluksiz Rasululloh bilan birlikda jang qilishgan edi. Әмділікті болса, ular hech narsa bilan tartiblanmagan, heliq orqa qarab qochganlarning bo'lsa, quchoqlari g'animat to'lgan edi. Ibn Ishoq Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom Hunayn g'animatlaridan Qurayshlarga va boshqa arab qabilalariga ko'plab berib, ansarlarga hech narsa tegmagandan keyin bu kishilar o'z ichida xafa bo'lib, ba'zi gaplarni qildi. Hatto ochiqqa paylamgan birsi Azbiray Xudo, Rasululloh endi o'z qavm jamoatlarini tepib bo'ldi dedi. Said ibn Ubada radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning yanına kelib, "Ey Rasululloh, sen o'z qavm qarindoshlaringga va boshqa qabila oqsoqollarga zo'r miqdorda sovg'a va adiyalarni to'kib berib, ansarilardan iborat bu bir jamoat kishilarga hech narsa bermagandan keyin ular sendan xafa bo'libdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Senmi xafa bo'ldingmi?" deb so'radi. Said ibn Ubada radhiyallohu anhu, "Ey Rasululloh, men shularning biri albatta" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Undaq bo'lsa qavmingni yiqqin" dedi. Shuning bilan Said radhiyallohu anhu ansarilarning tashiga chiqib ularni yig'di. Muhojirlardan bir bilik kishilar kelgan edi. Ularni kirgili qo'ydi. Ondan yana bir bilik kishilar kelgan edi, ularni kirgizmadi. Ular to'liq yig'ilib bo'ldi. Said radhiyallohu anhu chiqib payg'ambar alayhissalomga "Ansarilar yig'ilib bo'ldi" deb xabar qildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularning yeniga berib, avval Allohga hamd sano etdi. Ondan mundoq dedi: "Ey ansarilar jamoasi, men ba'zi gaplarni anglayman-ku. Ko'nglinglarda biror tugun bo'lib qoldimi? Men sizlarning qishinglarga berishning oldida sizlar ozg'un gumroh xalq emasmidinglar? Alloh sizlarni mening sababim bilan hidoyat qilmadimi? Kambag'al, nomrod edinglar. Alloh sizlarni boy qilmadimi? O'zaro adovatli dushmanlardan edinglar. Alloh qalbinglarni birlashtirib sizlarni yarashtirmadimi?" Ansarilar shundoq, Alloh va Allohning payg'ambarining yaxshilik ko'pdir va afzaldir deyishdi. Payg'ambar alayhissalom yana: "Ey ansarilar jamoasi, javob beringlar" deganida ansarilar: "Nima deymiz ey Rasululloh? Yaxshilik Alloh va Allohning payg'ambariga mansub" deb turib oldi. Payg'ambar alayhissalom: "Agar xohlasanglar, seni boshqalar yolg'on chiqarib ekan, biz rost deb e'tirof qildik. Tashlay tutgan biz qo'lidik, qo'g'li tutgan biz aramizga oldik, nomrod yo'qsilkan, g'amxo'rlik qildik deyishinglar mumkin. Albatta rost deysizlar. Ey ansariylar, ba'zi odamlarni musulmon bo'lish uchun dunyoning yo'qolgan narsalaridan mahramon qilib, sizlarni iymoninglarga topshirsam, shuning achchiqinglar keldimi? Ey ansariylar, boshqalar qo'y kalalarni haydab ketsa, sizlar yurtinglarga Rasulullohni elib qaytishga rozi bo'lmamsizlar? Alloh bilan qasamki, agar hijrat bo'lmagan bo'lsa, men ansariylardan bo'lardim. Jami odamlar bir yo'lda minib, ansariylar yana bir yo'lda mangsa, men cho'qim ansariylar menga yo'lda mangdim. Ey Alloh, ansariylarga rahmat qilgin, ularning bolalariga rahmat qilgin va ularning nevra-chevralariga rahmat qilgin" dedi. Bu chaqda ansariylar ko'z yosh qilishib, soqollari o'li bo'lib ketdi va Rasulullohning taqsimotiga rozi bo'ldik, nisibimizning Rasululloh bo'lishiga rozi bo'ldik deyishdi.
Andın Peygamber aleyhisselamı qaytdı, ularımı tarqılışdı. Resulullah özü duch kelgan bu masalani qanday hal qilganlikqa qarayli. Amaliyotda iymonni kuchaytirish qiyinchiliklarni hal qilishning birdan-bir chorasi. Chunki qalblar ana shu iymonni muhit soyasida apuchanlik, keng qo'rsoqlik va savalliklardan ogoh turish chaqiriqlariga bo'ysunadi. Demakki, iymon mo'jizalarni barliqqa keltira oladi va gunoh ma'siyatga jur'at qiluvchi nafslarni to'g'ri yo'lga sola oladi. Şoňlaşqa biz imany aciz bilingen kişilerinin şirketleriga qarapla ahir qararımızdan çıkarsak doğru bulmaydı. Şundaqla ularning aşu namuvafiq iş emellerini ularning yüzüge selip qarşı pozisiya tutup almakçı bolmaydı. Çünkü mundaq qilishimiz onun nefsi tarafidan yengilishini keltirip çıkardı ve özünün tutqay yolunun toğırlıqıda çoğunturuluşu elip bardı da neticede işler teximi murakkepleşip gidiyordu. Şoňa bundaq ahvalda aldı bilen işini qalblerde imani uyg'unishni kuchaytirishdan boshlash va bekilma muhitni hamma odam Alloh roziq taraf qarab ilgirlaydigan haqiqiy sog'lom muhitga aylantirish lozim. Mana mushkil imani muhit barpo qilinganida har birimizning nafsi yo'l boshlovchi emas, balki agashkuchi bo'ladi. Nafsning bu ikki xil pozitsiyasi orasidagi farqlar intayin zo'r. Ana shundoq bo'lgandila turli omillarda o'zgarish bo'lib, yuz berayotgan qiyinchiliklar o'zligidan hal bo'ladi. Her birimiz sahabelerinin İslam'dan avvalqı ve keyinki ahval hakkında o'ylanib bakaylı. Ular hakkında, ularını tüp yıldızdan özgerken sebepler hakkında tefekkür yürgüzüp bakaylı. Ular Ömer ibn Hattab İslam'a kirişten burun Hattab'nın eşki Müslüman bolsa bolar yo, Ömer asla Müslüman bolmaydı deyişken idi. Ondaqda dastlabda bu xil hukm nemaga asosan chiqarilgan? Shak shubhasizki, bu uning jahiliyat vaqtidagi amaliy ahvoli qarata bo'lgan hukmdir. İman onun qalbidan o'rin olgandan keyin u butunlay o'zgargan va islomning buyuk simvollaridan biriga aylangan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Chiqib ketmoqchimi? Allohga qasamki, undaq qilishingga asla yo'l qo'ymaymiz deganda, Suayb, undaqda mol mulkimni sizlarga qo'yib ketsam, chiqib ketishimga yo'l qo'yamsizlar degan edi. Ular shundaq deyishgan edi. Suayb mundaq dedi. Men mol mulkimni ularga tashlab berib Makkadan ayrildim. Medinaga kelganimda bu ishni Rasululloh xabar tepib, Suhayb foyda oldi deb ikki qitim degan edi. Alloh taolo bu haqda mundaq dedi. Ba'zi kishilar borki, ular Allohning rizosi uchun jinini fido qiladi. Qilgan amali bilan faqat Allohning roziligini tilaydi. Alloh bandalarga to'liq marhamatlikdir. Baqara surasi 207-oyat. Endi iman mashhur shoir Xansaning shaxsiyatini qanday o'zgartganligiga qarab baqayli. U jahiliyatki vaqtida tog'asi Sahriddin ayrilib qolgan bo'lib, uning yig'isi ozi qo'shoqlari el yurtini qoplab ketgan. Uning bir she'rlar to'plami bo'lib, uningda ko'z yoshlar bilan to'lgan bir marsiyasining tunji misralari mundaq boshlandi. Kun chiqsa esimga keladi Sahrim. Kun patgan chog'dimi aslayman uni, qarasam bor ekan mendeklar talay, bo'lmasa o'limim topatdi meni. Ammo o iman etgandan keyin biz uni boshqa bir ayol altida ko'ramiz. Ya'ni biz uni o'zining jonjigar farzandlarining ko'ngli xotirjam holda rozilik va mamnuniyat bilan Alloh yo'lida taqdim etganligini ko'ramiz. Tarixchilar mundaq deydi. Xansa Said ibn Abi Waqqasning qo'mondonligi ostida musulmonlar bilan farislar o'rtasida yuz bergan Qadisiya jangiga qatnashdi. Bu jangda Xansa va uning 4 o'g'lini birga bor edi. Shiddatli jang bo'layotgan kechida u bolalarning qishiga kelib o'ltirdi va ularga nasihat qilib, jangda chidamli bo'lishga undab shundoq dedi. Bolalarim, sizlar ixtiyoriy musulmon bo'linglar, ixtiyoriy hijrat qildinglar. O'zidan boshqa iloh yo'q. Alloh bilan qasam qilamanki, sizlar bir onaning bolalari bo'lganinglardek, bir otaning bolalarisilar. Men dadanglarga xiyonat qilmadim. Tog'anglarning yuz obro'yini to'kmadim. Obro'yinglarga dog' tekkizmadim. Hamda nasabinglarni bulg'amadim. Sizlar Allohning kofirlarga qarshi jang qilgan musulmonlarga tayyorlagan mo'l mukofotini bilasizlar. Bilinglarki, mangulik dunyo yo'qolg'uchi dunyodan yaxshi. Alloh taolo mundaq deydi: Ey mu'minlar, taat ibodatning mushaqqatlariga va yetgan ig'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga ziyoda chidamli bo'linglar. Chegaralarni saqlab, jihadga tayyor turinglar. Maqsadlarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni uning buyrug'iga qarshilik qilmanglar. Ali İmran suresi 200. ayet.
Allah xolisa salomat tong atqizsanglar, dushmaninglarni o'ltirishga ko'nglinglar to'q. Dushmanga qarshi Allohdan yordam tilgan holda otlaninglar. Jangning qizib ketganini ko'rsanglar, jang qaynamga sakranglar. Safning eng beshi turib urishinglar. Mangulik dunyoning g'animatiga erishinglar. Tong atqanda 4 o'g'il jangni dushqun qilib, kuchli qurollar bilan kutib oldi. Ularning biri sal bo'shab qolsa, qarinishi uningga yashangan onasining vasiyatini eslatdi. Ular bir saf bo'lib, shirdak etilib, o'qdak ilgirlab, dushman safirini chaqmoqdek vayron qildi. Allohning dushmanlariga Allohning qazosi tushgandek bo'ldi. Ular mushundoq qizg'inlik bilan urushib, bir-birlab shahid bo'ldi. Anaga 4 o'g'ilning bir kundida o'lganligi xabari yetdi. Ana yuz ko'zlarini tatlab, kiyimlarini yirtib yig'lab ketmadi. Balki bu xabarni mo'minlarga xos sabr va chidamchilik bilan kutib oldi va mundoq dedi. Ularning shahidligi bilan meni hurmatlagan Allohga madiya. Men Parvardigorimning meni ular bilan o'z rahmat dargohida jamlashini umid qilaman. İmam Müslim'de rivayet kılınan tövendeki hadis, imanның qanchalik darajada ta'sir ko'rsatganligiga ro'shan dalil bo'la oladi. Bir odam Rasulullohning oldiga mehmon bo'lib keldi. Rasululloh uningga bir qo'yning sutini sig'ib berishga buyurdi. U odam sig'ilgan sutni ichib bo'ldi. Ikkinchi bir qo'yning sutini sig'ib berishga buyurdi. U odam uni ichib bo'ldi. Ondan 3-chi, 4-chi, hatto 7 qo'yning sutini ichib bo'ldi. U odam qonib qoldi. Onun qalbi İslam'a içilip ətsi Allah'a ve Peygamber'e iman etkalıqını bildirip Müslüman oldu. Onun etigellik tamqıga yana qo'y sütü sığıp verildi. O adam bir qo'yning sütünü içip oldu. Ondan yana bir qo'yning sütünü toluq içip bulalmadı. Resulullah bu vaqtda mümin bir üçek içido, yeydi. Kafir 7 üçek içido degan meşhur sözünü aytdi. Yangi iman bu adamga o'zining g'oyasi, vazifasi, majburiyati, burchini his qildirdi. İman onun qalb qatiq shunchalik singib kirdiki, u uchaylarning qayg'usini unutib qoldi. Yemek içmekte qarni yomonlikdan xalos bo'ldi. Bu bir hodisa yoki nodir voqealar emas. Biz imanning arab millatini qanday o'zgarishlarga olib kelganligini unuta oldik yoki inkor qila oldik. Darvaqa uni o'zgartgan iman bo'ldi. Xo'sh, undaq sizcha ta'sir kuchi imondanmi yuqori narsa bormi? Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 63. bet imanның iş faaliyetlerini kılıplaştırış ve kıyınçılıklarını hal qilishga rolü. Her bir şahsdaki tabiiy yoki sirtqi kuchning ta'siridan paydo bo'lgan har qanday xatoliklarning birdan-bir hal qilish yo'li faqatla iymondir. Musulmonlardan sodir bo'lish ehtimolligi bor xatoliklarni tövendikidek 3 turga ayirish mumkin. Birinchi, bu burun onunla görülmegen, sırtın yoktur olgan iş hareketler. Mesela namazlarını mescid ada qilishdan erinish, bamdod namaz vaqtida uxlash, tashqi ko'rinishiga haddidan ziyod ahamiyat berish, surati yo'q narsalarga ega bo'lish ko'yida yurish, gap so'zga diqqat qilmaslik, behuda ishlar bilan amat bo'lish va g'ayvatxo'rlik. Ishlarda halol va haromni farq etishga sal qarash, diniy majburiyatlarni ijro qilish, Qur'on va nafl namozlarga sal qarash, qarindoshlar aro munosabatlarda ojizlik qilish va qarindoshlarining haq-huquqlariga beparvo qarash, ota-onalarga yaxshilik qilish va sizlar rahim qilishga o'xshash boshqalarning haq-huquqlariga sal qarash qatorliqlar. Ikkinchi, insonning tabiatida yiltiz tortib qolgan bir talay sifatlarni aks ettirib beradigan ish-harakatlar. Bu xil xarakterlar bir bo'lsa shu kishida irsiyat xarakterida yetilib qolgan, yana bir bo'lsa uzun yillar mobaynida izchil takrorlanish sababli uning odatiga aylanib ketgan. Hatta bu xil xarakterlar uning aqlidagi yo'shirin ong qismidan o'rin olgan. Natijada aktiv shaklda o'zligidan ijro bo'lish holatiga o'tgan. Masalan, bexillik, qo'rqinchoqlik, shaxsiyatchilik, ochiq yomonlik, o'ng'ay hayajonlanish, sezgirlik, tarsoqlik, yengilteklik, aldirang'ulik, o'zini tuta olmaslik va xizmatlarda astoydil bo'lmaslik qatorliqlar. 3. Qalbda paydo bo'lgan kasallar sababli yuz beradigan ish harakatlar. Masalan, takabburlik, menmenlik, mag'rurlik, riyokorlik, munofiqlik va havoya vasga berilish qatorliqlar. Kishilardan sodir bo'lgan har qanday ish harakatlar mana bu 3 xil turning biriga tava deb qaraladi. Undaqda bu turlarga qarata iymonning roli nima? Birinchi turni olib aytsak, shaxsning bu xil holatlarga mubtalo bo'lib qolishida aslida uningdagi ruhiy ojizlik sabab bo'lgan. Ruhiy ojizlik deganda nafsning qiziqishlari oldida ojiz kelish va davomli uningdan mag'lub qilinishlar ko'zda tutiladi. Bu xil holatlar shaxsning irodasining ojiz ekanligidan derak beradi.
Bu uni doim degidek nafs oldida tamtiraydigan qilib qo'ydi. Bu xil holatning davosi irodani nafsning har xil eziqtirishlariga qarshi tura oladigan va uning ustidan g'alaba qiladigan darajada kuchaytirishdir. İnsan öz iradesini kuchaytiraman deydigan, cho'qim uning ko'z oldida aniq bir nishoni bo'lishi, shundaqla u ishonch qiladigan bir g'oya hamda o'zining uningga ehtiyojli ekanligini doim qiyis qildirib turadigan bir yetakchining bo'lishi zarur. Chunki inson bir narsaga ishonch qilgandila, ondan o'zi yaxshi ko'radigan boshqa narsalarni uning uchun qurbon qila oladi. Undaqda navoda u narsa iymon bo'lib qolsa-chi, navoda u narsa Allohga ishonish, uning roziligini izlash, uning jannatini arzulab, do'zaxdan qo'rqish bo'lsa-chi, u chog'da bu xil iymon egasining ahvoli qanday bo'lar? Bu xil ahvollarning eng unumli to'g'risi Allohga bo'lgan ishonchni uyg'otish va qalblarda iymonni kuchaytirish. İman qachon uyg'onadi ekan, bu turga tava harakatlar bilan qarashilmaymi, o'zligidan yo'qotqili bo'ladi. Undaq bo'lmaganida ish aksiga unum berib, o'z xatoligini texim davomlashtirishini va boshqalarning gap so'zlariga parvo qilmaslikni keltirib chiqarishi, hatto uni bu xil xatoliklardan yuzlanib qolgan har qanday kishidan qochadan qilib qo'yishi mumkin. Bu ahvolga duchor bo'lg'uchini o'zining qo'ymijaz va yurish turishini hisobga olmaganda sap-saq ammo ig'ir kasallarni keltirib chiqargan mikroblarni o'ziga yuqtirib olgan va buningga ergashib bir talay ergashim kasallarga giriftor bo'lgan biriga o'xshatish mumkin. U mikrobga qarshi tura oladigan bo'lgan qadar o'zining immunit kuchini oshiradigan va bu mikroblarni tozalaydigan doriga muhtoj bo'lib, mikroblar tozalanganda uningdagi kasallik alomatlari o'zligidan yo'qolishga boshlaydi. Ulaymi rahimahulloh Rasulullohning müminler ishidagi eng axloqliklari iymoni eng kamil kishilardir degan hadisiga bergan izohatida mundaq deydi. Bu hadis go'zal axloqning iymon ekanligiga, axloqsizlikning iymonning naqisligidan ekanligiga dalildir. Darvaqa bütün insoniyat tarbiyachisi Muhammad alayhissalomning aytganidek beden a'zolari va ulardan sodir bo'lgan ish harakatlarining isloh bo'lishi qalbning isloh qilinishiga qarashlidir. Bilinglarki, insonning badanida bir parcha go'sht bo'ladi. Bu go'sht tuzalsa, bütün beden tuzaladi. U buzilsa, bütün beden buzuladi. U bo'lsa-mu, yurakdan iborat. Tabiiylikka aylanib ketgan sifatlarni o'zgartirish usullari. İkinci türge təvə aletlər noto'g'ri ishlardan bo'lib, bu turga təvə kishining mayli ota-onasi yoki o'zi yashagan muhitdan o'zini poklash va iffat tarbiyasi qabul qilmaganligini, shu sababdan o'zining ma'naviyatida noto'g'ri xuy mijozlar yetilib qolgan va nafsida mahkam o'rnab qolgan hamda bu xil xarakterning uning kundalik amaliy faoliyatiga aylanib ketganligini bayqaymiz. Bu xil kishilar ko'pincha ahvolda o'zi bilan nafsi orasidagi bu xil kayfiyatni tez ifodalab qo'ydi. Bazı çağlarda kişiler arasında bu xil ahvalini aşkar o'ttirg'ilib chiqishi mumkin. Biz buni misol tariqasida bayon qilganimizda, ehtimol bu xil ahvoldagi kishi o'zi qo'rqinchoq biri bo'lib, shijoatli bo'lishni orzu qiladigan yoki bo'lmasa o'zi o'rin turib faoliyatchan bo'lish xayolida yurgan va yoki bo'lmasa o'zi anchiki so'zlardan yoki hodisalardan sizil ta'sirlanib ketadigan hayajon egasi bo'lib, kishilik muomalalarda tamkin bo'lishni orzu qiladigan va yoki bo'lmasa xuy mijozi ittik va oson ochiqlanadigan biri bo'lib, o'zining mulohim inson bo'lishini umid qiladigan biri bo'lishi mumkin. Bundaq ahvoldagi shaxs navoda o'zi umid qilayotgan bu ishlarni toki u ishlar uningda o'zgarmas go'zal axloqiy tabiatga aylangan va uning yoshirin aniq singib kirganga qadar uzun mezgil majburiyat sifatida uzluksiz davom qilmaganida asla arzu qilayotgan go'zal fazilatlarni qo'lga keltira olmaydi va ma'naviyatga yerlashib qolgan nachar illatlardan hech qachon qutula olmaydi. Cevdet Said mundaq deydi. Velosiped minishni o'rganmoqchi bo'lgan kishi dastlabki o'rganishda ko'pincha ahvollarda qiyinchiliklarga yo'liqadi. Bo'libmi u eng ko'p yo'liqadigan masalalarning biri velosiped minayotgan vaqtdagi tangpunlikni saqlash bo'ladi. Ammo u bu jihatni ko'p mashq qilib berish orqali ustlashganda bo'lsa, uningda velosiped minish haydash mahorati yetildi-da, minayotgan chog'da ixtiyorsizla muvozanat saqlay oladigan va hech qanday ovorchilik his qilmayla haydab keta oladigan bo'ladi. Velosiped deganda yuz beradigan bu hodisa mashina haydashni o'rgangandimi yoki xat mashinasida xat urishni o'rganayotgandimi va yoki biror yot tilni tunib o'rganishga boshlagandimi o'xshash yuz beradigan ahvollar bo'lib, mana bu xil ahvollarning hammasida ko'plab mashq qilib berish ishni qiyinchilikdan tabiiylikka olib boradi.
Qur'on Karim oyatlarini tafakkur bilan o'qigan kishi uningdagi ma'nolarning insonning yoshirin ongida mustahkam o'rnishi va tafakkur qilg'usida haqiqiy ilm bo'lib shakllanish uchun takror shaklda kelganligini va buning Qur'onning xosliqlaridan bir tur ekanligini his qilib oladi. Bundoq bo'lishki maqsad shuki, nafsida go'zal sifatlarning mukammal yerlashishi uchun cho'qim uzun mazgil qo'lga keltirish zarur deb qaragan ish amallarni davomlashtirish kerak. Navada u bularni o'zining odatiga aylantirish uchun uzun mazgil davomlashtirib bermaydi ekan, tartib yoki insonga qanchalik rioya qilib ketishidan qat'iy nazar go'zal fazilat va ilg'or sifatlarni o'zida mujassamlayolmaydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: "Shubhisizki, ilm o'rgangan kishiga muloyimlik o'zi muloyim bo'lgan kishiga beriladi. Yaxshilik izlagan kishiga yaxshilik nasib bo'ladi. Yomonlikdan saqlangan kishiga yomonlik yiroq bo'ladi." Hasan rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom yana bundoq deydi: "Kimki iffetlik bo'lishni talab qilsa, Alloh taolo uni qanoatchan qiladi. Kimki beojat bo'lishni talab qilsa, Alloh taolo uni ma'naviy jihatdan boy qiladi. Kimki sabr talab qilsa, Alloh taolo uni sabrchan qiladi. Hech odamga sabrdan yaxshiroq, kengroq bir narsa berilgani yo'q." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Xulosa shuki, nafs nimaga o'rgatilsa, shuningga odatlanadi. Bu yerdagi masala Javdat Said aytgandek, o'zini o'zgartirish haqida fikr qilishla bo'lmasdan, balki shu fikrni insonning ish harakatlariga ta'sir ko'rsatadigan iymonga aylantirish lozim. Amaliyotda nurg'ulg'an kishilar adolat va barobarlik haqida so'z qilishadi. Biroq uni amaliyotga tatbiqlashda o'ziga singib ketgan yerlik qimmat qarashlar bo'yicha ish ko'radi. İmam Ebu Ahmed Gazzali mundaq deydi: "Güzel axloqni nafsni tarbiyalash orqali qo'lga keltirish mumkin. Tarbiyalash daslipidala ish harakatlarining eng oxirida o'z tabiatiga aylanish uchun harakat qilishdir. Bu qalb bilan a'zolar orasida o'zgacha bir munosabat borligini tushuntiradi." İmam Gazzali misol keltirib mundaq deydi: "Xattatlik ixtiyori yetildirmoqchi bo'lganlar faqat usti bir xattatning uslubi va xat shakllarini uzun muddat tadqiq qilib cheniqib bergandilar ko'zlagan maqsadiga yeta oladi. Shuning bilan u dastlab qiynalib xat yozgan bo'lsa, uzun muddat davomlashtirib berish orqali tabiiylar chiroyli xat yoza oladigan bo'ladi. Shuningdek, sehiylik, iffatlik, muloyimlik va kamtarlikni iroda qilgan kishimi dastlabida ana shu sifatlarni amalga oshiradigan ishlarni toki shu sifatlar tabiatiga aylanganiga qadar zo'rlab amal qilib odatlanishi lozimdir. Bununla mushundoq qilmay boshqa chora yo'q. Musulmonlar duch kelayotgan haqiqiy qiyinchilik ilm bilan amalning ayrilib ketishidir. Qaraydigan bo'lsak, aramizda halol va harom masalalarga, haq, huquq va majburiyat bilimlariga, hatto ko'plagan fazilatli amallar va mustahab amallarga qarata bilimlardan xabardor, fursat chiqsa Qur'on oyatlari va hadislarni boshqalarga so'zlab beradigan nurg'un kishilar bor. Ammo bularning amaliyatiga qaraydigan bo'lsak, uning da'vati bilan amalning farqi ekanligini bayqaymiz. Bu dal u odamning texi o'zini tarbiyalab bo'lolmaganligi va o'zi da'vat qilayotgan narsaga nafsini odatlantirmaganligining ifodasidir. Shunga deymizki, bilim boshqa gap, tarbiya boshqa gap. Uzun mezgil tirishchilik ko'rsatmay va o'zini bosmay turib, fazilatli sifatlarni qo'lga keltirgili bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Majdi Ilalining Avval iymon nomli kitobi huzuringizda. İmanның şirketlerini tarbiyalash kurulu. Nefsga ilgari odatlanib ko'rgan ishlarni tashabbus qilish ko'plagan ig'irchiliklarni silib qo'yadi. Shunga u bir amal qilib bu ishlardan qutulishga urinadi. Mana shunday ahvolda ichki omilning ahamiyati va bu xil mushaqqatga bardashlik bilan qilib yetishtiradigan g'oyaning roli intayin ahamiyatga ega. Bu xil ichki omil iymondan iborat. İman qalbga o'rnagan va uningki o'rni yuksalgan sari egisini butunlay yaxshilikqa so'rab bo'ladi. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonadigan degan so'z bilan boshlangan hadislarga qarab boqadigan bo'lsak, bu nuqtalarni aniq his qila olamiz. Payg'ambar alayhissalom bizga ana shu mazmunda kelgan hadislar orqali yaxshi amallarni qilishga ilib boradigan narsaning, shundaqla navbatda biz ichki quvvatga ehtiyojli deb qarayotgan yomonlikni tark etishga yetaklaydigan narsaning iymon va taqvolik ekanligini, bularsiz amal qilishning to'limi qiyinlik to'xtaydiganligini alohida eskartmoqchi bo'lgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bunu hadis buning misolidir.
Kimki Allah va oxirat kuniga ishonadigan qulum qo'shnisiga aziyat yetkazmasin. Kimki Allah va oxirat kuniga ishonadigan mehmonini hurmatlasin. Kimki Allah va oxirat kuniga ishonadigan yaxshi so'z qilsin yoki sukut qilib tursin. İmam Ahmed rivoyat qilgan. Shuningga o'xshash Qur'on Karimmi yaxshi amallarni qilishga turtki bo'lg'ich kuchning iymon ekanligini alohida eskartgan bo'lib, Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi. Buning bilan ishinglardan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlarga nasihat qilinadi. Baqara surasi 232-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi. Allohga va oxirat kuniga ishonadigan bir qavmning Alloh bilan uning payg'ambari bilan qarashlanganlarni ularning onalari, o'g'illari, ya qarindoshlari, ya o'riq tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. Ya'ni ularni do'st tutishi mumkin emas. Ana shularning dillarida Alloh iymonni mahkam qildi va o'z dargohidan bo'lgan ruh bilan ularni kuchaytirdi. Mujadila surasi 22-oyat. Iymon va qalb illatlari. Üçüncü türdeki hata iş-hareketler doğrusu to'xtalganda biz qalbda yuz beradigan va nafsni o'z qo'liga elib olganlikdan kishining ish-harakat va yurish turishlariga ta'sir ko'rsatadigan bir qator illat va kasallarni tilga olib o'tdik. Gerçi har qanday bir jamiyat bu xil illatlardan xoli bo'lmasa-mu, ammo bu xil holatlar uncha ko'p sonni tashkil qilmaydi. Amaliyotda qalb kasalliklari qalbni o'z ilgiga elib olgan va uni kontrol qilib olgan, shundaqla aqlda cho'nqur o'rnab, insonning yoshirin engiga joylashib olgan va uning qarta eng to'g'ri bilim deb qaralib bo'lgandan keyin bularni qutuldirish uncha osonga to'xtamaydi. Takabburlik, mag'rurlik va atrofdagi kishilardan o'zini ustun chog'lash qatorliqlar qalb illatlari ichida eng yomon ko'riladi. Bu xil saqlashi qiyin bo'lgan kasallarning kelib chiqishiga ba'zida shu kasal egasining oilasidagi tabiiy o'sib ketishi sabab bo'lsa, ba'zi uning kishilar orasidagi yuz obro'yi va yoki uning to'plagan mol dunyosi va yoki uning tangtishlari orasidagi ko'zga cheliqib turadigan ortiqchiliklari va yoki uning qo'lga keltirgan muvaffaqiyatlari hamda kasbiyatdagi izchil qozonib kelgan utuq natijalari hamda boshqalarning uni maqtab uchirishiga qatorliqlar asosiy sabab bo'lib qoladi. Shundaqla kishi kalisiga men boshqalardan cho'qim farqlanib turishim kerak deydigan uqumning o'rnab qolishimi bu xil illatlarning kelib chiqishiga asosiy sabablardan biri bo'lib, bu xil ong uning o'rnab qolgan vaqtda u kalisidagi iddiyaning ta'sirida o'zligidan yurish turish va ish-harakatlarda shu ongni oshkora qilishga boshlaydi. Shunga takabburlik bandining jannatga kirishga eng cho'ng to'sovlardan biri. Hadis sharifda bunday deyildi. Qalbida zarracha kibr bor kishi jannatga kirmaydi. Muslim rivoyat qilgan. İmam G'azzali rahimahulloh bu vaqtda bunday deydi. Takabburlikning jannat uchun qo'yilgan to'sog'i bo'lishida uning banda bilan mu'minlarda bo'lishga tegishli barliq axloq fazilatlar orasini to'sib qo'yishi sabab bo'lgan. Axloq fazilatlar jannatning kirish eshiklari bo'lib, takabburlik va mag'rurlik bu eshiklarning hammasining taqilib qilishini keltirib chiqargan. Chunki kishi mag'rur bo'ladi ekan, o'zi yaxshi ko'rganni mu'minlar uchun yaxshi ko'ra olmaydi. Taqvodorlar axloqini asosi bo'lgan kamtarlik va sadoqatlilikni davomlashtira olmaydi. Taqvodorlar axloqining asosi bo'lgan kamtarlik va sadoqatlilikni davomlashtira olmaydi. Hasadxo'rlikni tashlay olmaydi. Samimiy nasihat qila olmaydi. Birovning nasihatini ilik ola olmaydi. Boshqalarni kamsitishdan, ularning g'ayibini qilishdan saqlanolmaydi. Mag'rur va takabbur odamlar o'zini ifodalash uchun har qanday nachar izzatdan yonmaydi va mag'rurlik qo'lidan ketmasin uchun har qanday go'zal axloqni o'ziga yaqin yo'latmaydi. Takabburlikning davolash qiyin kasal ekanligida va uning eng chong xatarining takabburlik kishini haqiqatni rad qilib qo'ydiganligida shak yo'q. Takabbur kishi xuddi payg'ambar alayhissalom aytgandek haqiqatni o'ziga manba qilmaydi. Takabburlik degan haqiqatga unamaslik, kishilarni ko'zga ilmaslikdir. Abu Davud va Hakim rivoyat qilgan. Boshqalar bilan janjallashib, o'zaro tushuncha asli qilishmaydigan kishilarning gunoh ma'siyat batqiga ketib ketishi ularning o'zlarini insonlik martabasidan ustun chog'lashdan kelgan. Bu ularning o'zlarini boshqalardan qattiq qolsi chog'lashidan kelib chiqqan. Bu dal iblisning tutqa yo'lidir. Sizning o'zingizni, jamaatingizni,
Milletinizni va mazhabingizni insonlar to'pidan ustun ko'rib olishingiz qandoqligi yaxshi yoki yomon ish qiling, faqat o'zingiz va oila a'zolaringizning Allohning yaxshi ko'rgan va hammadan ortiq bilgan bandalari, faqat o'zingiz tarafdagilar jannatga kira oladi. Boshqalarning hammasi botillik ustida deb qaralishingiz shaytonning yo'lida yurganingizdir. Amaliyotda sizni boshqalarni to'van ko'rib, o'zingizni alohida imtiyozlar bilan farqli qilishingizga kuch kiritadigan va normal inson qo'llanadigan qoida-qonunlarning sizga o'xshash qo'llanilishini rad qilib qo'ygan narsa takabburlikdir. Takabburlardan bir qancha misol. Agar siz takabburlik qandoq oqibat keltirib qilganligini bilay desangiz, Fir'avn va uning tarafdorlariga Allah Taala upuchuq bir qadar mo'jizalarni ko'rsatganida, ularning nima sababdan mo'jizalarni inkor qilib, Musa alayhissalom yolg'on chiqarganligi va uningga qarshi kurashlarni qilganligiga diqqat qilsangiz bo'ladi. Ularga bizning nurg'un ro'shan oyatlarimiz nozil bo'lgan chaqda, ular bu ro'shan sehrdir dedi. Ular bu oyatlarni ishit e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzasidan inkor qildi. Buzg'unchilarning oqibatining qanday bo'lganiga qaragan. Naml suresi 13-14 oyat. Shak shubhisizki, takabburlik va yer yuzida cho'ngchilik qilish ularni iymon etishdan to'sib qo'ygan edi. Shuningdek, ot qavmiga o'xshash haqni inkor qilganlarning oqibatimi yuqoriga o'xshash bo'lib, Alloh taolo bunday deydi. Ot bo'lsa, zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ular kuch-quvvatda bizningki martoq dedi. Fussilat suresi 15-oyat. Payg'ambar alayhissalom so'l qo'lida tamoq yeyotgan bir kishini ko'rganida, uning o'ng qo'lida yeyalaydiganligini bilgan bo'lg'achqa, uni o'ng qo'lida yeyishga buyurgan edi. Heliq kishi o'zining qila olmaydiganligini bahona qilib, Payg'ambar alayhissalomning buyrug'ini takabburlarcha rad qilganda, Payg'ambar alayhissalom uningga balki sen qila olayding, takabburlikning seni qilishni to'sib qo'ydi degan edi. Navoda takabburlik illatini yuqtirib olganlarni davolamak intayin qiyin. Chunki ular o'zini boshqalardan ustun deb qaraydi. Shuning bilan u o'zini ulug' chaqlab, o'zining shundoq bo'lish mumkinchiligini aqida qilib oldi-da, birovning qilgan nasihatlariga quloq solmaydi. Hamda boshqalar uning qanday usulda yuzlanmasin, u o'zidagi bu kasalni e'tirof qilmaydi va qarshi tarafning gaplarini o'ziga olmagan holda o'zining ulug'ligiga munosib ko'rinishda turib, nasihat qilish tarafdori bo'lish orqali o'zini bu xil sharoitdan o'ng'ayli qutuldirib elib chiqib ketmoqchi bo'ladi. Bu xil illatni davolashda cho'qim oldi bilan shu kishining o'zi haqidagi tasavvurlari to'g'risida uningda qattiq bir silkinish paydo qilish lozim. Shunday qilganda uningda o'rnab qolgan tavrinmas tushunchalar tavrinishga boshlaydi. Uningdagi mag'rurlik va o'zini ustun chog'lash xohishi tuvallashga boshlaydi. Bunday kishiga uning o'zi va imkoniyatlari haqidagi atalmish mukammal bilimi to'g'risida ko'ngliga shak tushirib, o'zi haqidagi aqidasini uning yo'shirin angadan qo'lab chiqargan qattiq bir zarba orqali taqobil turmay bo'lmaydi. Yo'qolqlar uchun uning kibr qazini chaqadigan sirtqi bir kuchning bo'lishi intayin zarur. Imom Ibn Qayyim rahimahulloh bunday deydi. Alloh taolo mana shunday bir bandasiga biror yaxshilikni iroda qilgan bo'lsa, uning kibrini sundiradigan, qadr-qimmatini tunutib qo'yadigan bir gunohga duchor qiladi-da, shuning bilan bu gunoh orqali Alloh bir qism bandalarini uning yomonligiga uchrab ketishdan saqlaydi. Shuning bilan uning takabburligi sunudi. Uningdagi mag'rurlik, takabburlik, o'zini cho'ngchaqlash va boshqalarga minnat qilishda kasallar uningdan chiqib ketishga boshlaydi. Shuningdek, bu xil gunoh uningga nurg'ulgan itoatlik amallardan manfaat bo'lib, bu uningga nisbatan go'yo saqaymas kasalga berilgan obi hayotdek shifo bo'ladi. Mana bu xil ahvol toki u o'zini kasallik asoratlaridan yeniklatib, nafsini ahamiyatli narsalarga yuzlantiradigan qilib tarbiyalaydigan imoniy muhitga ilib kirganga qadar davomlashadi. Riyakorlikning davosi. Riyakorlik qalb kasalliklarining yana bir turi bo'lib, buning davosi takabburlik kasalligiga qaraganda ko'p osondir. Riyoning asosiy sabablari dunyo sevgisi, shuhratparastlik va obro'y qadrliqlar bo'lib, iymonni kuchaytirish va Allohdan qo'rqish tuyg'usi orqali bu xil holatlarni davolash tamoman mumkindir. Alloh taolo bunday deydi: "Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash, bergan sadiqalarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar." Baqara surasi 264-oyat. Demak,
İmanның acizleşi ve Allah'tan korkuş tuyg'usining bo'lmasligi insonni riyokorlik kesaliga mubtalo qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: ular mollarini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladi. Ular Allohga ishonmaydi, oxirat kuniga ham ishonmaydi. Nisa surasi 38-oyat. Xulos kalam, iymonni kuchaytirish va Allohdan qo'rqishni qo'lga keltirish orqali riyokorlikni davolash mumkin. Allah uchun xolis amal qilish ve amel bedeliga dunyolikqa oid hech qanday bir narsa talab qilmaslik Allohdan haqiqiy qo'rqishga olib boradigan yo'l. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: o'zi muhtoj turuqliq, miskinga, yetimga va asirga taom beradi. Ular aytadi: sizlarga biz Allohning roziligi uchun taom beramiz. Sizlardan buning bedeliga hech qanday mukofot va tashakkur talab qilmaymiz. Shubhasizki, biz Parvardigorimiz tarafidan maydonga keltirilgan ig'ir qattiq kundan qo'rqamiz. İnson surasi 8-oyatdan 10-oyatgacha. Mana bular Rabbidan haqiqiy qo'rqqan holda bergan taomlari bedeliga boshqalarning ashqalla aytishi va yoki opirin aytishi chog'liq bo'lsin bir narsa kutmagan oliyjanob kishilardir. To'xtalgan gap iymon islom ko'rsatmalaridan qiyib ketgan har qanday harakatlarga o'z ko'rsatmalariga asoslanib turib chora qila oladi. Xato ish harakatlarini isloh qilishda iymon ko'rsatmalarining eng cho'ng qismini tashkil qiladigan, shunaqla kishining o'zini o'zgartishiga hamdam bo'lib, uning ko'nib ketgan xarakterini tark etishiga hamda odatlanib ketgan ish harakatlarini o'zgartishiga qobiliyat va iqtidor yuklaydigan iymondan iborat kuchli harakatlantiruvchi kuchga ehtiyoji bo'lgani mana bu ikkinchi turdir. Üçüncü türlük gelsek, bu tür kesel ötkürülüşünün oldunu elip, ilgisiga nefsi bilen yüzleniş, özüdeki keselini itiraf qilish ve onu davalashqa bel bağlash qatarlıq fürsatlarni hazırlap, onunla sağlam bir muhit hazırlap berdi. İşini imandan başlamaslıqның xatarları. Yuqorida imanның köplügen xata iş hareketlerini tuzadiganligini, shundoqla onun günahga batgan odatlardan qutulishning tunji qadam ekanligini ko'rib yetdik. Hammamizga ma'lumki, usta doktor kasallik alomatlari bo'yicha davolash olib boradi. Hamda u bu jarayonda bemorning har bir kasallik alomatlarini bir-birlab tekshirmasdan, balki kasalning asli sababiga asosan dori qilish orqali qoldiq alomatlarning tabiiy yo'qolishini qo'lga keltirib, kasalning uzil-kesil saqayib ketishini so'zlaydi albatta. Unda qilmaganda kasallik alomatlari yoshirin alak o'tib oldida, og'riqni garchi og'riq to'xtatish dorilar orqali pasaytkili bo'lsa-mu, ammo muayyan mezgillarda kasal yana qo'zg'alib olib, saqayg'ili unmaydi. Qalb havo havas kasallik giriftar bo'lganida kasallik alomatlari a'zolarda oshkora bo'lishga boshlaydi. Navoda biz a'zolarda o'tirg'i chiqqan bu xil alomatlarni davolmoqchi bo'ldik-ekanmiz, oldi bilan cho'qim o'sha alomatlarning kelish sababiga chora qilishimiz va qalbdan shahvat kasalini chiqarib tashlashimiz lozim. Bu biror xato amalni va yoki biror shaxsning xato yurish turishini ko'rsak, aldirab tanqidlashimiz va uning qilmishini o'zgarishini talab qilishimizdan g'oyish yo'q deganlikdir. Chunki bunda qilish qarish tarafning tarsalik qilishini va o'zininkini to'g'ri qilishga urinishini keltirib chiqarishi, hatto ba'zida gunoh qilib turib g'ururi tutib ketishi va o'zini tekshirib beqish o'rniga atrofdagilarning ko'nglini og'ritib qo'yishi mumkin. Mana bular bizning aslini tashlab ishni shoxchi qismidan boshlab olganligimiz, havo havasining oldida mag'lub bo'lishlik eng cho'ng munkar yomonlikni bir chetga qayirib qo'yib, kichik munkar ishlar bilan avor bo'lganligimiz sabab kelib chiqqandir. Ba'zilar o'zining yomon ishlarini to'sish u yoqda tursin, uning qarashqimi bardosh qilolmaydiganligini aytishi mumkin. Bu to'g'ri. Chunki yomonlikdan to'sish shariat nuqtasidan farz bo'lgani bilan amaliyotda yomonlikni inkor qilishmi bir qancha darajalarga ayrilgan. Ammo biz bu nuqtada diqqatimizni yomonlikni inkor qilish usulini o'zgartirish va shu yomonlikni keltirib chiqargan omillarga chora ko'rishga qaratishni loyiq ko'rganligimiz uchun oldi bilan ishni yaxshilikqa buyurish nuqtasidan boshlash muhim deb qaraymiz. Qani, hammamiz birlikda amallarimizning isloh bo'lishi uchun qalblarimizni isloh qilishga otlanaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Majdi Ilali'nin Avval İman namlı kitabı huzuruңarda. 2. bölüm. Mukaddime. İman terbiyesini başlaştan avval azrası tegişli şartlar. Ilgirki mazmunlardan ayan bo'lishcha, insonning biror ishni vujudga chiqarishiga turtki bo'ladigan omil iymon yoki havo havas bo'lar ekan va insonning qilayotgan ish harakatlari iymon yoki havo havasining uning qalbida qanchalik o'rin egallaganligini ko'rsatib berar ekan. Yana shuningdek, kishilardagi iymoniy ojizlikni isloh qilmoqchi bo'lganda, oldi bilan iymoniy ojizlikning manbasini deb chiqish kerak bo'lar ekan. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi:
Bilinglarki, insonning badanida bir parcha go'sht bo'ladi. Bu go'sht tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. U bo'lsa-mu yurakdan iborat. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Mana bu hadis a'zolarning isloh bo'lishining qalb islohotining natijasi ekanligini, a'zolarning buzilishining qalbning buzilishidan kelib chiqqanligini ko'rsatib bergan bo'lib, qalbni isloh qilishda uni shahvatlardan va shak-shubhalardan xalos qilib, sog'lom qalbga aylantirish ko'rsatilgan. Albatta, qalbni isloh qilish Allohga bo'lgan iymonni qalbda keng ko'lamda yer oldirirish, qo'mondonlik va iroda huquqini qalbga havo havas qo'lidan tortib olish uchun iymon martabasini ustunlik erishtirish qatorliq ishlar orqali qo'lga keladi. Undaq bo'lmaganida amallar havo havas qo'mondonligining amal farmonlariga bo'ysunadi-da, tizli yomon ishga kirishib ketadi. Dunyo zinnatlarining insonni g'aflatga qo'yishdagi ta'siri. Qalbimiz ehtiyojli bo'layotgan iymoniy quvvatning ahamiyatini bilmoqchi bo'lganmiz, oldi bilan cho'qim insonning yaratilishi haqida, uning ruh va layning birikmasi ekanligi, ruhning Alloh tarafidan ekanligi, layning bo'lsa zaminning bir parchasi ekanligi haqida tafakkur yurgizishimizga to'g'ri keladi. Alloh taolo mundaq deydi: O'z vaqtida Parvardigorning farishtalariga aytdi: "Men haqiqatan laydan bir odam yarataman. Uni men raus yaratgan, ya'ni uni yaratib surat kirgizib, a'zolarini to'liq, mukammal inson holatiga keltirgan va uning jon kirgizgan vaqtimda uning sajda qilinglar." Sad surasi 71-82-oyatlar. İnsandan talab qilindigini Allohga bog'lanish va o'zini samoviy olamga tutashtiruvchi mustahkam tutqich uchun eslashdan iborat. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Yaxshi ish qilguvchi bo'lgan holda ixlos bilan Allohga bo'ysungan odam mahkam tutqiga esilgan bo'ladi. Ishlarning oqibati Allohga mansubdir. Luqman surasi 22-oyat. İnson yuqorqidek qilganida Allohga tava bo'lgan va uningga bog'langan Rabbani bir bandaga aylanadi. Navoda u aksicha o'zini zaminga tashlab qo'ygudek bo'lsa, zamin uni o'ziga tortib ketadi. Uning zamin bilan bo'lgan bog'lanishi qanchalik kuchaysa, samoviy olam bilan bo'lgan munosabati shuncha ojizlab boradi. Halbuki zamin tarafga tortib turuvchi narsalar intayin ko'p bo'lib, Qur'on Karim ularni nurg'ulg'an o'rinlarda tilga o'tgan edi. Alloh taolo bunday deydi: Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'amoqlar, chorvalar ve ekinlerden ibaret ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqosi yo'q shaylardir. Allohning dargohida bo'lsa, qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqa emas, jannatga qiziqish kerak. Ali Imron surasi 14-oyat. Demak, mol-mulk, o'g'illar, ayollar, oltin kumush, yer mulk, uy, tacha va mashina, mana bularning hammasi insonni zamin tarafga tortib turg'uvchi va uning qalbini o'zlariga ram qilib bog'lab olg'uch narsalar bo'lib, bu narsalar kishining qo'liga kelishi bilan xushal bo'lib ketadigan, qo'ldan ketish bilan g'am qayg'u tushmaydigan qilib qo'ydi. Uningga bo'lgan sevgi qancha ortgan sari oxiratga nasibasiga bo'lgan sevgisi shuncha ozlab bordi va borgan sari oxiratdan bexud bo'lib qoladi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda bunday deydi: Dunyoni sevgan kishi oxiratdan ziyon tortadi. Oxiratni sevgan kishi dunyodan mahrumdir. Sizlar yo'qolg'uchi dunyodan mangulik dunyoni ado bilinglar. Imom Ahmad rivoyat qilgan. Shunlashqa zamin tarafga tortqish narsalar ko'pdir. Uningga berilib ketganlarning Alloh bilan bo'lgan munosabati ojizlaydi va Alloh tarafdan hech bir nasibasi bo'lmaydi. Ama yuqorqilardan o'zini saqlagan kishilar Allohga bog'langan va uning o'zini atagan Rabbani bandaga aylandi. Alloh taolo bunday deydi: Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, ustunlik qozonasizlar. Ali Imron surasi 139-oyat. Iymon tarbiyasini boshlashdagi tunji qadam qalbni uyg'otishdir. Shubhasizki, qalbni Alloh tarafga yuzlantirishning to'g'ri boshlanishi qalbni uyg'otishdir. Mana bu g'ofilni ogohlantirish, masxushni hushiga keltirish va uxlab qolg'uchilarni sag'itish uchun bo'lib, shundoq qilgandila hamma o'zining Allohga muhtoj ekanligini va nijotlikning Alloh tarafida ekanligini his qila oladi. Ibn Qayyim rahimahulloh mundaq deydi: Allohga qulchilik qilish manzillarining tunjisi uyg'onishdir. Uyg'onish qalbning g'ofillarcha mugirekdan sagishidir. Darvaqa bu jushqunliq to'limi manfaatlik, zo'r qimmat ega va shar amallarning to'g'rilashning uning yordami intayin cho'ng.
Kimki bu xil jushqunlikni his qiladi ekan, u nijotlikni his qilgan bo'ladi. Undaq bo'lmasa, g'aflat masxushliklarda yurgan bo'ladi. Demak, uyg'onish manzilini besib o'tmaganda, uyquda yurganlar uyqusini uxlab mengayveradi. G'aflatda yurganlarmi atrofda yuz berayotgan ishlardan va keyinlikda o'zini kutib turayotgan yomon oqibatlardan bexatarlik yurayveradi. Uyg'onmay turib qilingan taat ibodatlar ruhsiz qilingan ibodatdir va buning qalb kutgandek ta'siri bo'lmaydi. Ta'siri bo'ldi degandimi, uzunga bormayla yo'qolib ketadi. Mana bu o'zimiz va atrofimizdagilarning namozni ko'p o'qiymiz, davomli Qur'on tilovat qilamiz, ammo bularning qalbimizga va ish harakatlarimizga ta'sir qilmayotganligini his qilamiz deganga o'xshash mulohazalarning izoti bo'lib, har kim o'zida bu xil ahvolning bor yoki yo'qligini bilib beqish uchun yuqoriqilarni sinab ko'rsa, o'qigan namoziga, aytgan zikr tasbihlariga va o'qigan Qur'onni qarab baqsa bo'ladi. Acaba uning ahvoli yuqori amallarni qilgandan keyin texam yaxshi bo'lib ketganmidi? Halbuki yuqorqilar va shuningga o'xshash ibodatlarning qalbda iymonning kuchayishini ishga oshiradiganligi aniq bo'lib, Alloh taolo bunday deydi. Faqat Alloh yod etilsa, dillarda qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchayadigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla kamil mu'minlardir. Anfal surasi 2-oyat. Şoňlaşqa taat ibadetlerining qalbga ta'sir qilishi uchun cho'qim oldi bilan uningda mukammal hayotlik bo'lishi talab qilinadi. Demak, iymon tarbiyasining tunji qadami a'zolar ijro qilgan ko'plab taat ibodatlar bilan mashg'ul bo'lish bilan emas, balki qalbga qaytadan hayotlik bag'ishlash orqali besiladi. Bu albatta avoyi vasni bo'ysundirib, irodani asirlikdan ozodlikka erishtiradigan buyuk iymoniy quvvatga muhtoj. Qalb hayotlikka erishganda yuz beradigan alomatlar. İman nurunun qalbga kirganligining bir qancha alomati bor bo'lib, har bir shaxs bu alomatlarning o'zida bor yoki yo'qligini tekshirib bilalaydi. Navoda u bu alomatlarni o'zi topolmasa, bilsinki, umi bizga o'xshashlar qalbga qayta hayotlik ilib kelishga muhtoj. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi: Biz Alloh taolaning Alloh ko'ksini islom uchun keng qilgan, Parvardigorining nuri ustida bo'lgan odam, dilko'r odam bilan o'xshashmi? degan so'zi to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan qandoq bo'lganda qalb islom uchun keng bo'ladi deb so'radik. Payg'ambar alayhissalom agar iymon nuri qalbga kirsa, qalb kengaydi va ichiladi dedi. Biz qalb ichilganligining alomati nima dedik? Payg'ambar alayhissalom uning alomati abadiylik makoniga yuzlanish, aldamchi dunyodan nari bo'lish, ajal kelishdan avval o'limga tayyorlik ko'rishdir deb javob berdi. Hakim va Bayhaqi rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom yana bir qism alomatlarni bayon qilib bunday deydi: Iymonning mustahkam tutqusi Alloh uchun do'stlashish, Alloh uchun dushmanlashish, Alloh uchun yaxshi ko'rish va Alloh uchun nafratlanishdir. Hakim va Tabarani rivoyat qilgan. Alomatlardan yana biri Alloh va uning rasulini boshqa har qanday narsadan ortiq so'yishdir. Alloh taolo bunday deydi: Agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindishinglar, xotinlaringlar, o'ruq tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar topgan pul mollaringlar, oqmay qilishdan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar sizlar uchun Allohdan, Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdan suyunib bo'lsa, ya'ni shular bilan bo'lib ketib, Allohning payg'ambariga yordam bermasanglar, u holda sizlar toki Allohning amri, ya'ni Makka fath qilish izni kelgach kutinglar. Alloh fasik qavmni, ya'ni Allohning dinining chek-chegarasidan chiqib ketishlarni hidoyat qilmaydi. Tavba surasi 24-oyat. Alomatlardan yana biri kufrlikning butun shakllariga nafrat qilish va kufrga tushib qolishdan qattiq qo'rqishdir. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Kimda uchtilik narsa topilsa, u iymonning alomatini tetigan bo'ladi. Alloh taolo va Alloh taolaning payg'ambarini hamma narsadan ortiq so'yish. Biror bandani do'st tutsa, uni faqat Xudolik uchun do'st tutish. Alloh taolaning iltifoti bilan kufrdan qutulgandan keyin qayta kufrga qaytishni tirik beti o'tga tashlangandimi yomon ko'rish. Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Qalb hayotlikning alomatlaridan yana biri Allohdan o'zga hech bir maxluqdan qo'rqmaslikdir. Alloh taolo bunday deydi: Ana shu shayton o'z do'stlarini, ya'ni kuffarlarni qo'rqitadi. Agar mu'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Ali Imron surasi 175-oyat.
Demek, rastçıl iman öz sahibini Allah'tan başka hiç nersadan korkmaydigan, fakat Allah'a tevekkül kıldan kılıp ötüdü. Allah Teala mundaq deydi: Eğer mümin bolsanlar, korkuşunlarga Allah en layıktır. Tevbe suresi 13. ayet. Eğer mümin bolsanlar, Allah'a tevekkül kılınlar. Maide suresi 23. ayet. Alametlerde yeni biri barlıq işlerde şeriatning hükmüne toluq boysunuştur. Allah Teala mundaq deydi: Eğer sizler bir şeyde ihtilaf kılışıp kalsanlar, bu doğruda Allah'a ve Peygamber'e müracaat kılınlar. Nisa suresi 59. ayet. Çünkü kalpki çoğur ornagan iman öz sahibini günah mə'siyet ötküzüşünü çeklep kaladı. Allah Teala mundaq deydi: Ey iman etkan kişiler, hakiki mümin bolsanlar, Allah'ın emriga muhalefetçilik kılıştan saklananlar. Kişilerinin zimmesinde kalıp kalan cezanını, yani ösümünü almanlar. Bakara suresi 278. ayet. Ama bu mümin qat'i hatalaşmaydı ve günah ötküzmeydi degenlik emas. Belki umu bir insan buluş sütü bilen zımınga tartıp turguş nerseler onunda mı var? Onun başkalardan farklandıgan tarafı şu ki, o qayt hatalık ötküzmeslik ve tekrar günah petip kalması için sizde eslik qaytıdı ve Allah'a tövbe kılıdı. Hatalıkları çoğun turvalmaydı ve tekrar hatalıkları uğrunmaydı. Allah Teala mındaq deydi: Allah sizlerge nasihat kılıdı ki, eğer mümin bolsanlar, hergiz qaytı mındaq sözlerini kılmanlar. Nur suresi 17. ayet. Mana bu insanın iş emelleri ve yürüş duruşlarından bilip algılı boladigan maddi alametlerdir. Bu alametler kitabımızın beşide tılga ilip ötken bir kısım manevi alametlere qaraganda tolumu inçike ölçemini asas kılgan bolup, aramızdan her qandaq biri özün şu ölçemlerge serişi arqılıq özünün qalbini uygutuşqa ve imanını kişeytişke qaysı derecede ihtiyaclıq ekenligini bilip alalaydı. İman terbiyesini başlaştığın avval hazırlaştık işlik şartlar. Bu yolunu başlaş üçün çoxum özümüzde ve imani acizlikten kutuldurmakçı bolğanlarda imani acizlikten kutuluşqa küçlük rağbet, çin irade, qalbni tüzeş, imani hayatqa qaytiş qatarlıq bir qancha muhim şartlar hazırlanışı gerek. Bu şartlar o kişinin muşu yolda meňişiga güç bağışlaydı. Demek, özgermekçi bolğan kişinin özüde haqiqi hayatqa bolğan tirik qalbning yo'qligini idrap qilishi ve onun qalb huzursuz qılıbatqan köp emellerinin mağrurlandırıp koymaslıqı onun özünü özgertişke rağbet ata kılıdı. İbn Qayyim rahimahullah mundaq deydi: Cezmenki kalbi huzursuz, maqsadsiz ve Allah'la yüzlenmesilla kılıngan cismani faaliyetler dünyadımı ve ahirettimi capasıyla faydası az işlerdir. Bu xuddi Allah'a itaat kılmasdan ve ihlas kılmasdan kılıngan emelge okşaş bulup, o emel qanchaki japalık hem köp bolğunu bilen goyaki şakal kebi faydasızdır. Inaqki Allah Taala bendining o'qigan namozi ichida faqat tushunib o'qiganlarini qabul qiladi. Yana shuningdek kavob va haj amallari hamda shularga o'xshash amallarmi tushunib qilish talab qilingan. Qur'on Karimda iman tarbiyasini boshlashning muqaddimasi bo'lgan amaliy qizg'inlikning muhimligini ta'kidlaydigan nurg'un oyatlar bor. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Agar er xotin ikkisi yarashishni xohlasa, Allah ular arasıga inaqlik saladı. Nisa suresi 35. ayet. Kur'an-ı Kerim yana bizga kainat gerçi insanlarga Allah'ni ve onun isim sıfatlarini eslatadigan nurg'unlagan mo'jiza alomatlarga to'lgan bo'lsa-mu, biroq bularning hech birining Allohni tanishga eslatmaydiganligini, faqat hidoyatni iroda qilgan kishilarla bulardan manfaat ola oladiganligini, ammo hidoyatdan o'zini behojat hisoblaydiganlarning bo'lsa, mo'jizalarning soni va dalilining qancha ro'shan va ko'p bo'lishidan qat'iy nazar ularga qilchik farq qilmaydiganligini eslatib mundaq deydi: Osmonlardaki ve zemindeki nerslerini gözetonlar. Möcizeler ve agahlandırıcılarının yani peygamberlerinin iman etmeydiğin kavimge payısı olmaydı. Yunus suresi 101. ayet. Demek iman terbiyesini başlaymayız deydiğimiz çokum emeli kızgınlık ve müstehkem irade buluş gerek. Enes radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq Peygamber aleyhisselam veznasihat kılıp atattı. 3 adam yolda ketayotgan bulup, ularning birisi Rasulullahning qishga kelib o'ltirdi. Yana biri sel nariroqda o'tirdi. Yana birisi udulla ketib qoldi. Rasululloh bekor bo'lgandan keyin jamoatga: "Sizlarga iliqi 3 odamdan xabar beray. Kelib o'ltirgan odam Alloh taologa tavba qildi-da, Alloh taolo uning tavbasini qabul qildi.
Nərraqda oturğan adam Allah'tan aya qıldı. Allah Taala'mı onundan aya qıldı. Ketib qalğan adam Peyğəmbərinin söhbətindən özünü behacət deb qaradı. Allah'mı onundan behacət boldu. Qızğınlıqның əməli ifadeləri. Qur'an-ı Kerimdə qızğınlıqның əməli görünüşləri mundaq bayan qılınır. Səndən mərifət dilab Allah'tan qorqqan aldı yügürüb gələn kişiyə gəlsək, sən onunğa qaramay qoyusan. Əbəsə surəsi 8-ci 10-cu ayətgacha. Bunundakı qızğınlıqның əlamətləri o sana özlükdən gəldi. O sana güclük ehtiyacı bolğanlıqdan təşnalıq içində huzuruna yügürüb gəldi. O Allah'tan qorqqan halda özünü tinch aman quruqluqqa yetkizib qoyğuchi kemiktilab keldi. Qalblarda qızğınlıq paydo qilish va uni ulg'aytish ishini xuddi birinchi qismda ishora qilib o'tganimizdek, Rabbani ma'nolarni, tiriq qalbni va bizning uningga jiddiy turda ehtiyoj ekanligimizni, hamda bularni ishga oshirish va iymon xazinasiga erishishning tamoman mumkin bir ish ekanligini ko'plab eslab berish, shundoqla yuqoriqilarga nisbatan oldi bilan qanoat hosil qilish, ondan samimiy ravishda Allohdan tinimsiz yordam tilagan holda rag'batlanish qatorliqlar orqali ishga oshirish mumkin albatta. Qalbni canlandırışның vasıtaları. Bu məzmunlarını oxugan oqurmanlar məzkur vasıtalarının ancha yangilik emasligini, balki ularning Qur'on va sunnatga uyg'un vasitalar ekanligini, faqat o'ttirib qo'yilgan məzmunlarning inson tabiatiga uyg'un shaklda qayta o'ttirib qo'yilganligini his qilish mumkin. Amaliyotda har birimizning ko'rsatilgan bu vasitalarni mas qadamda elib menish talab qilingan bo'lib, bularni amaliyotga aylantirishga qancha ko'p kuch sarf qilinsa, Allohning izni bilan yetmoqchi bo'lgan nishonga shuncha tez yetkili bo'ladi. Mazkur vasitalarni mas qadamda elib menishning muhimligi bilan birga bu yerda yana Allohdan qo'rqish, Qur'onni tafakkur bilan o'qish, kechalarni qiyom bilan, sahar vaqtlarini duo iltijo bilan o'tkazishdan iborat vasitalarga ahamiyat berishmi nihoyat zarur. Chunki yuqorqi 3 tadbir iymon tarbiyasi bosqichiga asosdir. Bularsiz iymon tarbiyasini to'g'ri usul elib borg'ili bo'lmaydi. Bular har bir musulmon farzlar va ibodatlarga qo'shib ado qilish kerak bo'lgan aqalliy talablardir. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 2. bölüm 1. bab Allah'tan korkuş. Qatıllarını uyg'otish, havo heves mashg'ulotini sagitish va uning zamin bilan bo'lgan bog'lanishini uzish uchun albatta uni cho'chitadigan va uni uyg'otadigan bir narsa bo'lishi lozim. Mana bu ta'sir ko'rsatkich kuch Allohdan qo'rqishdir. Bu shundoq qo'rqishki, bizni cho'chish va tavinish darajasiga elib boradi. Buning bilan qalblar eziladi, sochlar oqaradi. Xuddi Hud surasi va shu surasi haqidagi mazmunlar Payg'ambar alayhissalomning chigini oqartayotganidek. Bu qo'rqish tuyg'ularni tavritli bo'ldi qilgan va yoki ibrat oldiribla orqadan o'zaro qo'yitadigan va bizni yana aslidagi uyqu va g'aflat holatimizni qaytaradigan qo'rqish bo'lmasdan, egisining amal qilishiga va uning uyg'onishiga turtki bo'ladigan qo'rqishdir. Aksiya qo'rqishga kelsak, bu amaliyotda oramizdagi ko'pchilikning biror vaz-nasihat anglagandiki yoki ruhiy tarbiyaga munosib biror kitob o'qigandiki yoki biror jinoza orqasida minglatgandiki va yoki ko'z oldidagi biror ig'ir hodisaga shohid bo'lgandiki holatlarda yuz beradigan qo'rqishdir. Amalga turtki bo'la oladigan qo'rqish cho'qim yuqorida aytib o'tgan daraja martabaga yetkazadigan qo'rqish bo'lishi kerak. Undaq bo'lmaganda bu faqat vaqtini ta'sir qiladigan o'tkinchi qo'rqish bo'lib qoladi-da, shu qo'rqishni keltirib chiqargan sabab yo'qishiga ergashib, qo'rqishmi tang yo'qaydi. Qo'rqishni hosil qilish payg'ambar da'vatining bosh temasidir. Elchilar, payg'ambarlar va da'vatchilarning tarixiga nazar solib boqadigan bo'lsak, shuni ko'ramizki, ular o'z qavmiga qaratgan da'vatini avval da'vatga quloq solmay, yomon yo'llarda yuradigan bo'lsa, ig'ir oqibatning kutib oldiganligidek ogohlantirishlar bilan boshlagan. Nuh alayhissalom da'vati qarayli. Biz haqiqatan Nuhning qavmiga qattiq azob, ya'ni dunyodagi chog'larda to'pon balasi, oxiratda do'zax azobi kelishdan burun ularni ogohlantirgan deb aytdik. Nuh aytdi: "Ey qavmim, men haqiqatan kishilarga avatilgan oshkora ogohlantiruvchiman." Nuh surasi 1-2 oyat. İbrahim alayhissalomning da'vatiga nazar solaylik. İbrahimmu haqiqatan Nuhning diniga tabi'lardan edi. O'z vaqtida İbrahim Parvardigoriga sog'lom, ya'ni mushriklikdan, shakdan pok dil bilan kelgan edi. O'z vaqtida u otasi Azerga va qavmiga ularni ayblab aytdi: "Sizlar nimaga ibodat qilyapsizlar?
Sizler Allah'ını koyup yalgan ilahlarga çoğunamsizler. Alemlerinin perverdigari bolgan Allah'qa nemiş güman kılısızlar. Saffat suresi 83. ayetten 87. ayetgacha. Endi siz Hud aleyhisselamның ayni vaqtda öz qavmiga nimligiga qarab biqing. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Otning qarindishi, ya'ni Hud aleyhisselamның öz qavmi bilan bo'lgan qissasini bayon qilgan. Öz vaqtida u Ahqaf degan yerdagi qavmini Allohning azobidan ogohlantirdi. Onundan, ya'ni Huddan ilgari va uningdan keyin nurg'un payg'ambarlar o'tdi. U, ya'ni Hud qavmini ogohlantirib aytdi: Sizlar faqat Allohga ibodat qilinglar. Men haqiqatan sizlarning Allohdan g'ayriga ibodat qilsanglar, buyuk kunning azobiga qolishinglardan qo'rqaman. Ahqaf surasi 21-oyat. Shundaqla siz yana Musa alayhissalomning Fir'avnga nima qilganligiga qarab baqing. Shak shubhasizki, Fir'avn jamoasiga ogohlantirishlar keldi. Qamar surasi 41-oyat. Shundaqla bizga Rasulimiz Muhammad alayhissalomdan bu vaqtda yaxshi ulgular qilgan bo'lib, Imom Buxoriy Ibn Abbosning rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deydi: Yaqin tuqqanlaringni ogohlantirgin degan oyat nozil bo'lganda, Rasululloh safarga chiqib, butun qavm jamoatlarini chaqirib, "Ey sahli jamoati, ey adi jamoati" deb ularni yig'di. Borolmagan kishi o'zining o'rnida nima deydiganligiga qarab beqish uchun kishi avatdi. Abu Lahab va barliq Qurayshlar keldi. Rasululloh Quraysh jamoatiga: "Qani deb qo'yinglarchu, sizlar menga qanday qaraysizlar? Agar men sizlarga mushu tog'ning orqasida soyliq, yayloqlarda dushmanlar, otli qo'shinlar kelib tutdi, ular sizlarga hujum qiladi ekan desam, sizlar menga ishonamsizlar?" dedi. Ular: "Ha, biz faqat seni rostchil, samimiy deb bilamiz, sana ishonamiz" dedi. Ondan Rasululloh ularga: "Haqiqatan men sizlarni qattiq azob nozil bo'lishdan ilgari sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchiman" dedi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda payg'ambar alayhissalomning tavindagidek ogohlantirish qilganligi rivoyat qilinadi. "Ey Qurayshlar jamoati, o'zinglarni Allohdan setib olib, ozod qilib do'zaxdan qutqizinglar. Qiyomat kuni men sizlardan hech narsani, ya'ni Allohning azobidan hech narsani bejat qila olmayman. Ey Abdumanaf jamoati, ey Abbos, ey Safiya, sizlarmi shundoq qilinglar. Sizlardanmi Allohning azobidan hech narsani to'sib qola olmayman, bejat qila olmayman. Ey Fatima, senmi shundoq qil. Bu dunyoda mening mol-mulkimdan nimani xohlasang shuni so'rag'in. Lekin qiyomat kuni sendanmi Allohning azobidan hech narsani qutqiza olmayman, bejat qila olmayman. Hammanglar o'zinglarni do'zaxdan qutqizinglar." Imom Ahmad rivoyat qilgan. Mana bu xil da'vat usulini yaqin asr yashab o'tgan da'vatchilar peshvasi Imom Hasan al-Banna da'vat yo'lining muqaddimasi qilgan bo'lib, ayni vaqtda u Misrning sharq-shimoliga joylashgan noiyalardan biri bo'lgan Ismoiliyya noyasida da'vat qilishni boshladi. U Ismoiliyyaga kelgan vaqtida masjidlarda jamoatning intayin azlab ketganligini, namozga imom bo'lg'uchilarning faqatlik qilib holidan ketgan buvaylar va yoki meyib kishilar ekanligini, minglagan yosh yigitlarning bo'lsa ishdan sirtqi bordigan yerning qahvaxonadan boshqa emasligini ko'rgan. U bu shahardagi yoshlarning da'vatga ehtiyoj ekanligini his qilib yetganlik uchun qahvaxonalarga o'zinishni azim degan qarorga keldi va xaridorlar bilan to'lgan qahvaxonalardan biriga kirdi. Bir payt u to'satdan birining chilimdan lavildab ko'yayotgan bir tal cho'g'ni ilib otdi-da, cho'g' so'rinning o'tda eskiligini ustiga tushdi. Qahvaxonadagilar bo'lsa patparaq bo'lishib o'zini chekelishmoqda. Aloqazodlik ichida o'rinlardan yetkazishmoqda va to'plashib bu ishni kimning qilganligini surish qilishmoqda edi. Ular bu ishni o'rindiqda o'tirgan bir yoshning qilganligini bilib, uning qarg'inida bu yigit ularga qarab shundoq dedi: "Mo'shinchilik kichik bir tal cho'g' sizlarni shunchalar cho'yishib o'tadigan yerda, agarda sizlarni do'zax o'ti hamma tarafinglardan, ustinglardan, ostinglardan qo'rshib olib qolsa, hamda bu o't sizlarni o'zinglarni chetga ola olmaydigan darajada o'rilib qolsa, qanday qilasizlar? Halbuki bugun sizlar kichikkina bir tal cho'g'dan qochib qutulishga ulgura oldinglar. Navoda qechish imkonsiz bo'lgan jahannam o't ichida qolsanglar, qanday qilasizlar?" U mushkil da'vat yo'li orqali vazn-nasihatni davomlashtirgan siri quloqlar o'tkirlashib, qalblar ochilgan, sezgir a'zolar bu xil ushdan tutilgan signalning ta'sirida texim qattiq sagitlashgan edi. Uning bu vazn-nasihatlari so'rinliklarning qalbiga cho'nqur ta'sir qilganligi uchun kishilar uningdan kim ekanligini, nima xizmat qilganligini va qayerda o'tirganligini so'rashga boshladi.
uning atrofiga to'planib, uning so'ziga astoydillik bilan quloq solishdi. Haqiqatanmi ular qilganlaridan ajr kutmaydigan va qilganlari badaliga o'zi uchun biror foyda tegishini ko'zlamaydigan bu yoshni yoqtirib qilishgan bo'lib, bu yoshning atrofiga to'plashganlar bag'ansir ko'paydi. Shuning bilan ular bu xil yig'ilishlarni tartib qilishga boshladi. Könsür köpəyotqan bu topqa qahva xanımı tarlıq qilishga boshlagan bo'lib, nihoyat ular bir jamiyat bo'lib shakllanishni qaror qilishdi va bu jamiyatning nomini Musulmon qarindoshlar tashkiloti deb atashga birlikka keldi. Allah'tan qo'rqish haqiqatan uyquga g'arq bo'lganlarni uyg'otish va g'aflatda qolganlarni sa'gitishdagi kuchli vositalarning biri bo'lib, bu usulni jami payg'ambarlar va sadoqatmand da'vatchilar qo'llangan. Shuning bilan Alloh ular orqali toqoq qalblarni, qarg'u ko'zlarni va gaz quloqlarni ochib o'tgan edi. Amaliyotda qalbni havo havas asir elib olgan va qalbni dunyo sevgisi egilib olgan kishilar uchun bu bir shifoliq to'g'ridir. Mana bu qalbni Alloh tarafga yo'naltirmoqchi bo'lganlar uchun haqiqiy boshlanishdir. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Qo'rqqan kishi kechining avvalida mangadi. Kechining avvalida mangan odam manzilga yetib boradi. Agah bo'linglar, Alloh taolaning mollari bebahodir. Bilinglarki, Alloh taolaning mili jannatdan iboratdir. İmam Tirmizi rivoyat qilgan. İbrahim ibn Shayban bunday deydi: Qalbni Allohdan qo'rqish tuyg'usi egilgan vaqtda qalbdagi shahvat o'rinlarining hammasi kuyib kul bo'ladi-da, uningdan dunyo qizg'inlik chiqarib tashlanadi va tilmu dunyoni zikr qilishdan to'xtaydi. Zunnun Misri bunday deydi: İnsanlardan Allohdan qo'rqish tuyg'usi ko'tarilib ketmaganlar bo'lsa, ular to'g'ri yo'l ustidadir. Navada ulardan Allohdan qo'rqish tuyg'usi ko'tarilib ketgandek bo'lsa, ularning haq yo'ldan adonishi. Allohdan qo'rqish qandoq ahmiyatli bo'lmasin? Vaholanki Alloh taolo o'zining payg'ambarlari va avliyolarini ana shu sifatlar bilan madilab mundoq degan tursa, ular yaxshi ishlarni qilishga aldiraydi. Rahmatimizni umid qilib, azobimizdan qo'rqib bizga duo qiladi. Bizga kamtarlik bilan ibodat qiladi. Anbiya surasi 90-oyat. Alloh taolo mundoq deydi: Ular Allohning xish-aqrabolariga rahim qilishdan iborat amrini bajo keltirdi. Allohdan qo'rqidi. Qattiq hisob ilinishdan qo'rqidi. Ra'd surasi 21-oyat. Alloh taolo farishtalarning o'zidan qo'rqadiganligini tilga olib bunday deydi: Ular farishtalar Allohning ayvisidan titrab turadi. Anbiya surasi 28-oyat. Shunda Qur'on Karim yana kofirlarning Allohdan g'ofil yurganligini ayblab bunday deydi: Nima uchun sizlar Allohning bildirgidan qo'rqmaysizlar? Nuh surasi 10-oyat. Shubhasizki, Adam alayhissalomning o'g'lini o'z qarindoshi o'ldirmoqchi bo'lganida to'sib qolgan narsami uning Allohdan qo'rqish tuyg'usi edi. Agar sen meni o'ldirish qo'lingni so'zadigan bo'lsang, men seni o'ldirish qo'limni so'zmayman. Men haqiqatan olamlarning Parvardigori Allohdan qo'rqaman. Maida surasi 28-oyat. Bani İsrail qavmidan bo'lgan 2 nafar kishining o'z qavmini zolimlarga qarshi turish va ular bilan urush qilish uchun shahar darvozasidan hujum qilib kelishga qiziqtirishga turtki bo'lgan narsami o'xshashli ularga Allohdan qo'rqish tuyg'usi edi. Allohdan qo'rqishlardan bo'lgan, Allohning iymon taatidan iborat ne'matiga erishgan 2 odam, ya'ni Kalib ibn Yafunna bilan Yusha ibn Nun ularga shaharning darvozasidan hujum qilib kiringlar. Shaharning darvozasidan hujum qilib kirsanglar, cho'qim g'alaba qilasizlar. Agar Allohning va'da qilgan yordamiga ishonsanglar, Allohga tavakkul qilinglar, dedi. Maida surasi 23-oyat. Talib bilan birlikda azla bir top kishilarning urushda subatlik kelishib turtki bo'lgan narsami Allohdan qo'rqish tuyg'usi bo'lib, bu Jalut va uning qo'shinining mag'lubiyati bo'lgan edi. Talibning tabalaridan Allohga muloqot bo'lishga e'tiqod qilganlar Allohning irodasi bilan az jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qiladi dedi. Alloh chidamliq ko'rsatkichlari bilan birlidir. Baqara surasi 249-oyat. Shundaqla bandalarning amallari badaliga hech bir dunyolik mukofot yoki rahmat tashakkur kutmasdan qilganlarni Alloh uchun xolis qilishiga yedekchi bo'lgan narsami Allohdan qo'rqish tuyg'usi bo'lib, Alloh taolo bunday deydi. Ular aytadi: Sizlarga biz Allohning roziligi uchun taom beramiz. Sizlardan buning badaliga hech qanday mukofot va tashakkur talab qilmaymiz.
Şübhəsizki, biz Pərverdigarımız tərəfindən meydana keltirilgan ağır, qattiq gündən qorqamiz. İnsan suresi 10. ayet. Shuningdek, Allohdan qo'rqish tuyg'usi yana temkinlik bilan ish qilg'uchi avlodlarning muhim aloyiqlaridan biri bo'lib, Alloh bunday deydi. Kafirlar payg'ambarlarga sizlarni zamindan cho'qim haydab chiqaramiz yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak dedi. Ularga Parvardigori bunday vahiy qildi. Zolimlarni cho'qim aloq qilamiz. Ularni aloq qilgandan keyin zaminda cho'qim sizlarni turg'izamiz. Bu, ya'ni g'alba mening oldimda turishdan, ya'ni so'roqqa tortilishdan va azobimdan qo'rqqanlar uchundir. İbrahim suresi 13-14 oyatlar. Bu Allah Taala'nın bizga qilgan tavsiyalaridan biri. Shundaqla qiyomat kunidagi nejotlik yo'lidir. Allah Taala bunday deydi. Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. İbrahim suresi 13-14 oyatlar. Allahqa va uning payg'ambariga itoat qilgan, Allohdan qo'rqqan va uningga taqvodorlik qilgan kishilar baxtga erishishlardir. Nur suresi 25-oyat. Shundaqla bu xislat yana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganidek hikmatning muqaddimasi bo'lib, uzat mundaq deydi. Uzat mundaq deydi. Oxirat uzuqining yaxshisi taqvolikdir. Allohdan qo'rqish hikmatning muqaddimasidir. Şübhəsizki, Qur'an-ı Kerim Allah'ın dinine qarşı duruşlarının köpünçillərinin əməli əhvalının onların özləri görgən birər möcüzə səbəblik və ya ki, onlarını qanaat girişdirən birər paki səbəblik olmasın, bəlkə onların ahirətdən qorxmasıq ikənligini bayan qılıb mundaq deydi. Yoq, yəni ular mundaq təmədin yansın, bəlkə ular ahirətdən qorxmaydı. Müddəssir suresi 53. ayet. Çünki ular haqiqatda oxiratdan qo'rqsaydi, tövəndikilik tilaklarni qo'ymagan bo'ladi. Ular nimishqa vaz, ya'ni Qur'ondan yuz o'riydi. Go'yo ular yo'lvasdan qochgan yovvoyi eshaklardir. Ya'ni bu mushriklar Muhammad alayhissalomni ko'rganda, uningdan xuddi yo'lvasni ko'rib qochgan yovvoyi eshaklardek qochidi. Balki ulardan har kishi o'ziga ochiq saytlarni bilishni xohlaydi. Yani ular Allah'ın Muhammed aleyhisselam'ı nazil kılınan kitabıdek kitap nazil kılışını temel kılıdı. Yok, yani ular mundaq temeli yansın. Belki ular ahiretten korkmaydı. Müddessir suresi 49. ayetin 53. ayetkice. Allah'tan korkuş itaatinin tutmaksıdır. Allah Teala mundaq deydi. Hakikaten en takvadar bulgallarınlar Allah'ın dergahida en hürmetli hesaplanırsılar. Hucurat suresi 13. ayet. Demek, bendilerinin Allah'ta yiraklışı yoki yıkılışını ularning qalblaridagi taqvolikning qanchalikligi belgilaydi. Shuning uchun itoatning tut nishoni taqvolikni va Allohdan qo'rqishni kuchaytirishdan iborat. Alloh taolo bunday deydi: Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tgangi ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Baqara suresi 21. ayet. Shuning uchun bandalar ibodatlarning qalblariga ta'sir qiladigan ravishda ado qilish kerak. Alloh taolo bunday deydi: Allohga qurbonliqlaringlarning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetadigan faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Haj suresi 37. ayet. Demak, hajda qon qilishga maqsad taqvolikni kuchaytirishdir. Halbuki yuqoridagi ishni qo'lga keltirishdir. Allah Teala roza hakkında bundak deydi. Ey müminler, günahlardan saklanışanlar için sizlerden ilgirkilerge, yani ilgirki ümmetlerge roza farz kılınğandek, sizlerge mu Ramazan rozası farz kılındı. Bakara suresi 183. ayet. Kur'an tilavet hakkında bundak deydi. Parvardigarının dargahıga yığılıştan qorqıdığanlarının küfürden, günahdan saklanışları için ularını Kur'an bilen agahlandırğın. Ularga Allah'tan gayrı dost ve şefaat kılgıcı yoktur. En'am suresi 51. ayet. Secde hakkında bundak deydi. Ular yığılğan aldı secde kılışqa yıkılıdı. Kur'an'ı anlaş bilen ular Allah'a texin tezerru kılıdı. Beni İsrail suresi 109. ayet. Demek ki takvalık ibadetlerini tutmaksıdır.
Taqvalık ibadetlerdeki tüp maqsaddır. Allah Taala mundaq deydi: "Eng yaxşı zat rahile taqvadarlıqdır." Bakara suresi 197. ayet. Anju taqvalık sayesinde qalblarni kontrol qilish va qalblarni Allohning amr farmonlariga itoat ettirish osonga to'xtaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: "Buning bilan ishinglardan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlarga nasihat qilinadi." Baqara surasi 232. oyat. Allohdan qo'rqish barliq yaxshilikning manbasi. Abu Sulaymon mundoq deydi: "Dunyodagi va oxiratdagi jamiy yaxshilikning manbasi Allohdan qo'rqishdir." Ahmad ibn Asim Antaki mundoq deydi: "Allohdan qo'rqish tuyg'usining tuvan bo'lishi qalbda g'am andishining ozligidan bo'ladi. G'am andishi ozdigan sari qalbni xuddi uy xaroblashganda xarob bo'lib tugaydi. Agarda qalb xotirjamlik erishmaydi ekan, uning vayron bo'lgani bo'lgan." İmam Malik aytadi: "G'am andisha solih amallarning buxlandırğıcısıdır." İbrahim at-Taymi aytadi: "Qalbida g'am andisi yo'q kishi jannat ahli bo'la olmasligidan ansirishi zarur. Chunki jannat ahlining shundoq aytadiganligi xabar berilgan. Jimi hamdu sana bizdan g'am qayg'uni ko'tkazayotgan Allohga mansubdir." Fatir surasi 34-oyat. Shundoqla qalbida Allohdan qo'rqish tuyg'usi bo'lmagan kishilarning o'zining jannat ahlidan bo'la olmasligidan ansirish lozimdir. Chunki jannat ahlining shundoq deydiganligi xabar qilingan. Biz haqiqatan dunyodagi chog'da oilamizda Allohning azobidan qo'rqatdik. Tur surasi 26-oyat. Allohdan qo'rquvchilarning ahvolidan namunalar. Shubhasizki, Allohdan qo'rqish payg'ambarlar va solih kishilarning simolidandir. Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Haqiqatan men sizlar ko'ra olmaydigan narsalarni ko'raman va sizlar anglay olmaydigan narsalarni anglayman. Osmon g'achirlab ketdi. U g'achirlashga loyiq. Har 4 barmoqchilik o'rinda bir farishta peshonasini yerga qo'yib, Alloh taologa sajda qilib turadi. Alloh taolo bilan qasamki, men bilganni siz bilgan bo'lsanglar, oz kulib ko'p yig'laytinglar va to'shaklaringlarda ayollaringlar bilan huzurlanmaytinglar. Alloh taologa la'nat qilib faryod chekib, ko'chalarga chiqib ketgan bo'ladinglar." İmam Tirmizi rivoyat qilgan. İbn Abbas radıyallahu anhu Abu Bekir radıyallahu anhu rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Hud, Voqea, Mursalat, Naba va Hujurat suralari chechimni oqartib o'tdi." İmam Tirmizi rivoyat qilgan. Abdullah ibn Shuhayr bin Avf radıyallahu anhu mundoq deydi: "Men Rasulullahning namoz o'qiyotganligini ko'rdim. Uning ko'ksida ichida tugman ovozidek yig'i ovozi bor edi." İmam Abu Davud rivoyat qilgan. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom hamrohlari bilan dafn qilinayotgan bir kishining qabrisi oldida o'tib ketib boradi. To'satdan Rasululloh dafn qilinayotganlar taraf oldirab bordi. Ondan eliq kishining qabrisi tarafga ko'zlanib o'tib, ko'zlaridan taramlab yoshlar qo'yildi va mundoq dedi: "Qarindoshlar, mana mushundoq kun uchun tayyorlik qilinglar." İmam Abu Davud rivoyat qilgan. Payg'ambarlar otasi Ibrohim alayhissalom haqida Qur'on Karimda mundoq deyiladi: "İbrahim haqiqatan ko'ngli ko'ksi keng, ko'p ah chekkichi, ya'ni dili yumshoq, hamma ishda Allohga murojaat qilg'uchidir." Hud surasi 75-oyat. İbn Qayyim rahimahulloh mundoq deydi: "Sahabelarning ahvoli to'g'riliq o'ylangan kishi ularning amallarini Allohdan g'oyat qo'rqqan holda qilganligini, o'zining nihoyat xatolik ichida, shundoqla to'limi sal qarash va bexaromalik ichida amal qilganligini his qila oladi." Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu shundoq degan ekan: "Men o'zimning mu'minning biqinidagi bir tal tik bo'lib qilishimni yaxshi ko'rib qoldim." U yana o'zining tilini tutib turib, "Hamma qilg'uliqni qilganmi shu" deganligini rivoyat qildi. U zot ko'p yig'laydi va "Yig'langlar, yig'lamsanglar hamon bir kun yig'lab qolsizlar" deb tanbeh beradi. Qatada radhiyallohu anhu aytadi: "Menga Abu Bakrning mundoq deganligi xabar yetdi. Kashki hasharotlar yeb manfaatlangan ko'ktat bo'lib qolsamchi." Ömer radhiyallohu anhu Tur surasini o'qib, "Parvardigoringning azobi cho'qim yuz bergisidir" degan oyat kelganda shu qadar qattiq xilof ketgan ediki, yig'idan kasal bo'lib qolgan va o'rin tutib yetib qolgan. U zot sakratda yotganida o'g'liga: "Sendan iltimos qilay, yuzimni tuproq tarafga yetkazib dafn qilgin.
Belkim Allah mening bu halimdan menga rahim qilib qolsa ajab emas degan edi va agar Xudo menga mag'firat qilmay qolsa halimga voy deb 3 qatim takrorlab jon uzgan edi. U zot kechalari Qur'on o'qisa, kishini ansirtib qo'yatdi. Hujrasidan kunlab sirtqa chiqmaganlik uchun boshqalar u zotni og'rib qolgan chig'i deb qo'yatdi. U zotning yuzida yig'lashning qilib qolgan ikki tal siziq, ikki qora siziqning izi bor bo'lib, Ibn Abbos radhiyallohu anhu u zotga Alloh sil orqali shaharlarni ichib berdi va nurg'un amallarni sil orqali fath qilib berdi. Yana nurg'unlagan xayrli ishlarni sili orqali amalga oshirib berdi deb tasalli berganda u zot shunday javob bergan. Men hech ajr bo'lmasimi mayli, gunohkor bo'lib qolmasam, Allohning azobidan omon qolsam deb umid qilaman. Osman ibn Affan radhiyallohu anhu bir qabr ustida turib qolsa, yig'lab soqollari o'l bo'lib ketdi va mundaq deydi. Navada men jannat bilan do'zax orasida turib qolib, jannatga buyurilamdim yoki do'zaxga bilmaydigan ahvolda qolsam, u ikkisining qaysisiga buyurilganligini bilishdan avval kuyib, kulga aylanib ketishni ixtiyor qilgan bo'lar edim. Abu Darda radhiyallohu anhu mundaq degan edi. Qiyomat eng ansiraydiganim menga, ey Abu Darda, sen bilding, undaqda bilganlaringga qanchalik amal qilding deb savol qo'yilishidir. U zot yana mundaq deydi. Agar sizlar o'limdan keyin o'zinglar yo'l qo'ygan ishlarni bilgan bo'lsanglar, bundaq ishtaha bilan tamoq yemagan, huzurlanib bir narsa ichmagan, sagi deb uylaringlarga kirib olmagan bo'lardinglar. Belki sayliqqa chiqib yurkinglarga mushlagan, alinglarga ichinib yig'ilgan bo'lardinglar. Hamda chirmishib ketgan daraxtga aylansam, yeyilib tugisamchu kashki degan bo'lardinglar. Tamimud Dari bir kechida Sura Jasiyani o'qidi. U Alloh taolaning yomon ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilmishimizni, hayotlikqa, mamatlikqa ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon? Sura Jasiya 21-oyat. degan oyat kelganda takror o'qidi va tong otqicha yig'lab chiqqan edi. Bir kishi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning huzurida men jannat ahlidan bo'lish va Allohga eng yaqin kishilar qatoridan bo'lishni to'lim yaxshi ko'raman dedi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu u kishiga sen undoq deganing bilan bu yerda o'lib ketib qaytarilmaslikni orzu qilganlarim bor deb javob bergan edi. U bu so'zdan o'zini demoqchi edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu kasal bo'lib qolib yig'lab edi. Bir kishi uningdan ey Abu Hurayra, seni bunchalar yig'lab qilmas nima deb so'radi. Abu Hurayra aytdi. Men sizlar yashayotgan bu dunyo uchun yig'lamayapman. Balki bu dunyodan safar qilib ketganimdan keyingi ishlar uchun va oxirat uchun tayyorlagan hozirligimning ozliq sababli jannat va do'zax suvida to'xtalib qo'yilsam va meni qaysi yo'lga silib qo'yishni bilolmasam, ahvolim nima bo'lib ketar deb yig'layapman. Ömer ibn Abdülaziz radhiyallohu anhuning ayoli Fatima bint Abdulmalik Mughira ibn Hakimga mundaq deydi. Ey Mughira, balkim kishilar ichida Ömer ibn Abdulazizning ko'p namoz o'qiydigan va ko'p ro'za tutganlar bo'lishi mumkin. Ammo uningdan bakrak Rabbidan qo'rqadigan birini ko'rmadim. Navoda u xubdan namoz o'qirsa, namozdan keyin masjidda o'tiradi-da, qo'lini duoga ko'taradi. Duoda to'xtamay yig'lab chiqqachqa ko'zlari yumilib ketadi va o'ziga kelib oladi. Ondan yana qo'lini ko'targan holda yig'lab duo qiladi va ko'zlari yumilib ketib, yana o'ziga kelib oladi. Bir kuni Ömer ibn Abdülaziz yig'lab tashladi. Buni ko'rib ayoli Fatima ham yig'lab etdi. Shuning bilan o'yildagi hammaylar ko'z yosh qildi. Albuki o'yildikilar Ömerning va uning ayolining nimaga yig'layotganligini bilmaydi. Hammaylar o'ziga kelgandan keyin Fatima Ömer ibn Abdülazizdan so'radi. Ey mo'minlarning amri, otam sizlarga fido bo'lsin. Sizlar nima sababdan yig'ladilar? Ömer ibn Abdülaziz aytdi. Ey Fatima, men kishilarning Alloh huzurida turgan holatini esladim. Ularning bir bo'ligi jannat tarafda, yana bir bo'ligi do'zax tarafda edi dedi va ahvorgan peti o'shidan ketdi. Ma'ruzi aytdi. Imom Ahmad ibn Ammal navoda o'limni eslab qolsa, bo'g'ilib ketadi va mundaq deydi. Qo'rqish meni tamoq yeyishdan va suv ichishdan to'sib qo'yadi. Her qatim o'limni eslaganimda butun dunyo menga azilmas tuyuldi. Dunyoda bir kun yesang, bir kun yemabdiq. Bir kun kiysak, bir kun kiymabdiq.
Halbuki dunyodagi bu kunlar to'lim oz kunlardir. Faqirlikqa hech narsa bo'lolmaydi. Navoda men bularni hech birini eslatmaydigan biror yo'l borligini bilsam, cho'qim shu yo'lda menish uchun chiqib ketgan bo'lardim. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzuringlarda. 2. bölüm. 1. bab Allah'tan korkuş. 100. bet. Allah'tan demiş korkumuz. Bazılar yukarıda tilga ilingan salaf salihlar şunçalar taqvodor va salih kishilar turuqliq nemishqa bunchalar qo'rqudi deb savol qo'yishi mumkin. Amaliyotda Allohdan qo'rqishning nurg'un sabablari va turli shakllari bor. Biz bu haqda izchil fikr yuritishimiz kerak. Shundala bizmo Allohdan qo'rqadigan va o'zimizning oqibatidan andishlanadigan holatga kela olamiz. Allohdan qo'rqish sabab bo'ladigan ishlar. 1. Üçtün tut hatalıklarının babalığı kılıştığını ensiriş. Allah Teala bizni yaratıklı kalmay, bizni özünü cemi mahluklardan fezilette artıq ve hürmetlik kıldı. Şek şübhesiz ki, biz Adem ballarını hürmetlik kıldık. Ularını qoruqlıqda uluqlarga mindirdik. Denizde kemilerge çıkardık. Beni İsrail suresi 70. ayet. Adem atımızga periştilerini secde kıldırdı. İblis secdeden başta atqandı bolsa, onu rahmetinden qoğladı. Bizni en güzel şekilde yaratıp kalmay, bizge hayatının türlük yollarını kolaylaştırıp berdi ve bizge küzetçilerini koydu. Halbuki sizlerinin ustunlarda, sizlerinin küzetip durğuz periştiler var. İnfitar suresi 10. ayet. Şundaqla rızkımızın kapalatki egi qilish bilan birge asman zemindeki quyosh, ay, tağ, derya, deniz, hayvanat, dal-darax va kan madanlari bo'lib, hammasini bizning manfaatimizga bo'ysundirib berdi. Osmonda sizlarning rizqinglar bor, sizlarga va'da qilingan savob bor. Zariyat surasi 22. oyat. Allah osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasini kamoli fazlidan sizlarga bo'ysundirib berdi. Buningda haqiqatan qudrati ilahiyni tafakkur qiladigan qavm uchun Allah'ның kudreti ve birlikini gösterdiğin roşen deliller var. Casiye suresi 13. ayet. Allah'ның bizga ato qilgan ne'matlari shu qadar ko'pki, ular sanab tugatkisizdir. Agar Allah'ның sizlarga bergan ne'matini sanasanglar, uning hisobini elib bo'la olmaysizlar. Nahl suresi 18. ayet. Undaqda yuqorqilar zodi nima uchun? Acaba Allah Teala bizni hiç bir g'oyasiz ve nişansiz behuda yaratishi aqlga uyg'unmi? Acaba biz bu dunyoga o'yin tomosha uchun va yashab orqada o'libli tugash uchun yaratilganmi? Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonotlarni yaratganimizdek hech qanday savob bermaydigan, jazomi bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaymiz deb o'ylamsizlar? Mü'minun suresi 115. ayet. Acayip körkem ve bepayan asman, zemin ve onundaki türlük nimetler acaba bularning hammasının sebepsiz yaratılıp kalan mı? Asmanlarını, zeminini ve ularning arsidagi narsalarni oynab, yani bekarga yaratganimiz yok. Ularni biz fakat haq yarattık ve lekin insanlarning tulusi bunu bilmeydi. Tuhan suresi 38-39. ayetler. İnsan özünün yemeklikleriga ibret nazari bilan qarasin. Ebese suresi 24. ayet. Shundoq inson taomdagi ajoyibliklarga, shu taomni hozirlovchilik bo'lgan orliqdagi tartiblangan murakkab jarayonlarga nazar solsin va bu haqda tafakkur yurgizsin. İnson o'zining tan qurilishiga va uningdagi ajoyib o'zgarishliklarga nazar solsin. U o'zining yuragiga ve kanның her bir hücrenin öz vazifasini to'xtamay ado qilish uchun yuklangan oksigenni tanning jimiy qismiga qanday yetkazib berayotganligiga qarasin. Chunki qon aylanishi to'xtab qolsa, hayotlikmi tang to'xtaydi. İnson aqlga va uningdagi idrok, tafakkur va qaror chiqarish iqtidorlariga nazar solsin. İnson yana ko'zga, uningdagi o'zgachilikka qarasin va qanday ko'rayotganligi
qandaq anglayotganligi, qandaq so'zlayotganligi, hatto puraqlarni qandaq turayotganligi va puraqlar orasini qandaq ayirayotganligi to'g'risida o'ziga savol qo'yib baqsin. İnsan immunit kuchining o'zini kasaldan qandaq himoya qilayotganligiga nazar solsin. Allah bu kadar inçke ve bu puxta yaratgan tenning har qaysi qurilmalariga nazar solsin. Endi u yuqurqilarning hammasi qayta nazar ag'dirib ko'rsin. Zamanda ve o'zinglarda Allohga chin e'tiqod qiladiganlar uchun Allohning qudratini ve birligini ko'rsatgan nurg'un alomatlar bor. Buni ko'rmamsizlar? Zariyat surasi 21-oyat. Bu yana kainat etrafidagi shaylarga, osmondan yog'ayotgan yomg'irga qarab boqsin. Agar yomg'ir bo'lmaganda edi, zamin yuzida hayotlik bo'la olmaydi. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. Enbiya surasi 30-oyat. U yana inson, quyoshga, oyga va u ikkisining sistemik davra qilishga nazar solsin. Kun bilan oy o'z burishlarida muayyan hisob bo'yicha sayr qiladi. Rahman surasi 5-oyat. Hammasi belgilik inson ishida davr qiladigan bo'lib, Alloh taolo mundaq deydi. Kunning oyga yetishib olishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qolishi, kechining kunduzini eshib ketishi, ya'ni vaqti kelmasdan kunduzning o'rnini olishi mumkin emas. Har biri falakda uzib turadi. Yasin surasi 40-oyat. Nima uchun quyosh sharqdan kechikmay chiqadi? Nima uchun qishdan burun yoz keladi? Va nima uchun kunduz qorong'ulik bilan pardalanganda kechining qorong'ulik uzunga bormaydi? İnsan mana bularga qarasin. Aramızdan har qandaq biri yuqurqilarning hammasiga va yuqurqilardan boshqa sanab tugatkisiz ne'matlarga qarab o'tgandan keyin buni savolga javob berib baqsa bo'ladi. Ey insonlar, Allohning sizlarga bergan ne'matini yod etinglar. Allohdan boshqa sizlarga osmondan va zamindan rizq berib turadigan yaratuvchi bormi? Allah'tan başka hiç mabut yoktur. Allah'ın ibadetinden qandaqmi başlayasızlar? Luqman suresi 11-oyat. Demek Allah hemmini yaratgan ve rızk bergen Allah'tır. Mana bular Allah'ın yaratgan mahluqatlarıdır. Bana gösterip beringlar ki Allah'tan başka mabutlaringlar zaten nimelerini yarattı? Luqman suresi 11-oyat. Allah bizni nima uchun yarattı? Yuqurqilarni nima uchun tayyorlab berdi? Uning bizga har narsani bo'ysundirib berish va har xil yashash amallarini qulaylashtirish orqali bizdan nimalarni kutadi? Alloh taolo buning javobini bayon qilib, bunday deydi: "Jinlarni, insonlarni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdi." Zariyat surasi 56-oyat. Demak, bizni yaratishdagi buyuk maqsad o'z irodamiz va ixtiyorligimiz bilan Allohga ibodat qilishdir. Mana bu osmon zamin va tog'lar o'z ustiga ilishdan qo'rqqan omonatdir. Uni inson o'z ustiga olgan. Alloh taolo bu ahdini hammamizdan tangli olgan. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: "O'z vaqtida Parvardigoring odam bolalarini, ya'ni neslini ularning otalarining pushtidan chiqardi va ularni o'zlari guvoh qilib, men sizlarning Parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning Parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib buni o'z ustiga oldi. Ular, "Ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik" dedi. Ularni guvohlik bergizganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflatda qolgan ekanmiz demasliklari uchundir. A'rof surasi 172-oyat. Allah Taala yana her bir tug'ilgan buvoqning sap iniga Allohning birligiga bo'lgan zo'r moyilligini bekitgan zotdir. Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratdi. Rum surasi 30-oyat. Alloh Taala yana butun koinotni o'zining mavjudligiga dalil qilib mundaq deydi: "Ularga biz taki ularga Qur'onning haq ekanligi aniq bo'lguncha osmon zamin atrofidagi va o'zlaridagi qudratimizga dalolat qiladigan alomatlarni ko'rsatamiz. Parvardigoringning hamma narsani ko'rib turganligi sening rostligining dalili bo'lishga ular kifoya emasmi?" Fussilat surasi 53-oyat. Alloh taolo yana insonlarni vazn-nasihat olsin deb yuqorqi g'oya asosida payg'ambarlarni avatdi va kitoblarni nozil qildi.
Alemlerinin perverdigarı bolgan Allahqa nemişki güman qilsizlar? Saffat suresi 87. ayet. Ey insan, siz Allah'ta yiroqlashib ketgan, ibodat qilishni tark etgan va sizdan talab qilinmagan ishlar bilan o'zingizni mashg'ul qilayotgan musha holingizda Alloh haqida yana qanday o'ylayapsiz? Sizni shuncha ne'matlaridan bahralandirganiga hech bir itoat va tashakkur bildirmasangiz, ajaba uning sizni jazoga duchor qilishini ansirmadingizmi? Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Qiyomatda bandadan uningga ato qilingan ne'matlar haqida tunji so'raladigan savollar munolar bo'ladi. Biz teningni sog'lom qilmadikmi? Seni muzdek suv bilan sug'ormadikmi? İmam Tirmizi rivoyat qilgan. Bu yerdagi masala oddiy emas. Qur'on Karimning bu vaqtdagi bayonlarini anglaydigan bo'lsak, qattiq yig'i tutadi. Alloh taolo bunday deydi: Sizlar masxir qilib bu Qur'ondan ajablanamsizlar? Uni anglagan chaqda kulamsizlar, yig'lamamsizlar? Sot surasi 67-68 oyatlar. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Navada bir odam o'zining tug'ilgan kunidan toki Alloh roziq uchun qirib o'lgunga qadar Allohning o'ziga ato qilgan ne'matlarini ko'z oldiga keltirgan edi, qiyomat kunida holidan ansirgan bo'ladi. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Qani, aramizda kim shunday qila oladi? Payg'ambar alayhissalom yana bunday deydi: Agar Alloh osmon va zamin ahlini azoblashni iroda qilsa, azoblayveradi. Vaholanki Alloh taolo zolim emasdir. İmam Ahmed rivoyat qilgan. Bizning koinotda mavjud bo'lib turishimizga tubki maqsad Allohga ibodat qilish va uning dinini gullantirishdir. Alloh sizlarga dindan Nuhga tavsiya qilgan narsani, sana, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga, Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tafriqchilik qilmanglar. Shura surasi 10-oyat. Demak, navoda biz Allohga ibodat qilishdan yuz o'rib, ona itoat qilishni tark etadiganmiz, u chaqda azob bizga haq bo'lg'usi. Agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Sizlar payg'ambar elib kelganini inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutula olmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Furqon surasi 77-oyat. Undaqda bizning Allohga va uning ne'matlariga loyiqli shukr aytmay, bandalik majburiyatimizni o'rindamay turib, uning azobidan amin bo'lishimiz naqadar xatarlik. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Mejdi Ilalining Avval iman nomli kitobi huzuringlarda. 2-bölüm. 1-bab Allohdan qo'rqish. 105-bet. 2. Allohdan ayminish. Alloh taolo Nuh alayhissalomning tilidan bayon qilib bunday deydi: Sizlar nima uchun Allohning buyukligidan qo'rqmaysizlar? Nuh surasi 10-oyat. Banda Rabbiga qancha yaqinlashsa, sim va sifatlari, kamolini qancha yaxshi bilsa, uning nazaridagi Allohning haybati, ulug'ligi va qo'rqishi shuncha kuchaydi. Chunki kunlarni insonlar orasida aylantirib turuvchi zot Allohdir. Padişahlıqның egisi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Ali İmran surasi 26-oyat. Alloh taolo saltanatni yutkab turuvchi, biridan saltanatni olsa, o'rniga yana birini tikligichi zotdir. Onun dergahıga amellerini öğretkiçi, huzuridan rahmet elip düşkiçi ve emir fermanlarını onun iradesi boyunca yürgüzgüçi perestildiri var. O, xalıgan iş, xalıgan vakitte, xalıgan şekilde az mı emes, kem mi emes, ilgir mi emes, keyin mi emes buludu. Onun asmanlardaki, planetlardaki, zemin ve zemin üstüdeki, denizlerdeki, havadaki ve alemnin cemi kısımlarındaki, hatta zerrelerdeki çıkargan emir fermanı ve hükmü icra buludu. Allah, ana shularning hammasini xohlagancha almashtiradigan, xohlagancha boshqaradigan va xohlagancha paydo qiladigan zotdir. Allah osmondan zamongacha bo'lgan ishlarni idora qilib turadi.
Ondan o işler uzunluğu sizler sanayotgan 1000 yildek keladigan bir kunda Allah'ның dergahına örleydi. Secde suresi 5. ayet. Osmon zimindagi, dengizning eng chunqur qatlamlaridagi va tog'larning ichki qatlamlaridagi zarrachaqliq narsa uning ilmining sirtida qolmaydi. Alloh taolo bunday deydi. G'aybning xazinalari Allohning dargohidadir. Uni faqatla Alloh biladi. Quruqlikdagi, dengizdagi narsalarning hammasini Alloh biladi. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan biror narsa yo'q. Meyli qaranğu yer astidagi biror dona uruq bo'lsin, meyli o'l yoki quruq narsalar bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yozilgandir. An'am surasi 59-oyat. İbn Qayyim rahimalloh aytadi. Allah kainatdagi oshkora va yo'shirin ishlarni to'liq bilib turuvchidir. Shundaqla Alloh taolo ayati nima bo'lganligini bo'lgan ishlarni va shu an bo'layotgan ishlarning hammini bilguchidir. Allah Taala yana bo'lmagan ishlarni va bo'lish mumkinchiligi bor ishlarning qanday bo'lganligini bilguchidir. U har shayni va har shayning sonini mukammal bilguchi hamda rahmati va hikmati har shayni o'z ichiga olguchi, ehtiyojlarning turli bo'lishiga qaramay, o'xshamagan tillardagi so'zlardan chiqqan jimi ovozlarga qadar hammani aralashtirib o'tmasdan va bir-biriga o'xshatib qolmasdan to'liq anglovchi, ehtiyojning har xil bo'lishiga qaramay, o'xshamagan tillardagi barliq tovushlarni anglovchidir. Birini anglasa, yana biri uning anglashidan chetda qolmaydi. Məsələlərinin köp bo'lishi uni azdırolmaydi və hacetmenlərinin dərd fəaliyyətləri onu zeriktirib qoymaydı. Onun dərgahida aşkarı söz bilan yoshirin söz arasında farq yo'qdir. Aşkarı sözlənganlarni anglaganda, yoshirin sözlənganlarning sözləri onun anglashidan chetda qolmaydi. Allah Taala mundaq deydi: "Sizlar sözünlərni məxfi qılыңlar yoki aşkarı qılыңlar. Allah aman onu bilib turadi. Allah haqiqatan dillardagi sirlarni bilguchidir." Mülk suresi 13. ayet. Allah İbn Qayyim'e rahmet kılsın. O mundaq deydi. Allah kainatdagi aşkara ve yoshirinni hem de kainatdan chiqqan her bir tovushni shu aman anglab turguchi, ko'rib turguchi zotdir. Aşkarılık ve yoshirinlik uning uchun bari birdir. Uning anglashi shu qadarki, yiroq va yaqindagi hech bir narsa uningga maxfiy qolmaydi. Allah şeylerini mükemmel ko'radigan bo'lib, qarang'u kechki qarang'u chumolining o'mlayotganini ko'ra oladi. U chumolining yerilishi, barliq kelishi, a'zolari va harakatlaridan tortib hammasini ko'rib turguchidir. Endi uning ko'rishidan qarang'u kechidagi pashining qontinimi chetda qolgan emasdir. Allah ko'zlarning xiyonatini va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turadi. G'ofir surasi 19-oyat. Agarda osmon va zamin ahli, uning avvalgi va oxirgi barliq maxluqlari, insonlar va jinlar bir maqsadda ona qarshi birlashgan taqdirdami, bu uning saltanatini hech narsani ziyorat qila olmaydi. Shundaqla osmon va zamin ahli, avvalgi va oxirgi barliq maxluqotlari, inson va jinlar birlashgan taqdirdami, bu uning saltanatini hech narsani kamaytirolmaydi. Oshkora va yoshirin barcha narsaning ustida Alloh bordir. Allah her narsaning avvalidir. Allah her narsaning oxiridir. Osmon zamin hech biri uning ilmining sirtida emas. Her narsa uningdan maxfiy qolmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: Allah'ның istidası yo'qdir, intihası yo'qdir. Allah oshkoradir. Ya'ni mavjudligini ko'rsatuvchi dalillar bilan aqllarga oshkoradir. Maxfiydir. Ya'ni uni ko'z bilan ko'rgili bo'lmaydi. Uning zotining mohiyatini tanishga aqllar erisholmaydi. Allah her narsani bilguchidir. Allah osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratdi. Ondan o'ziga loyiq ravishda arishga istavo qildi. Allah zaminga kirib ketadigan narsalarni, zamindan chiqadigan narsalarni, osmondan tushadigan narsalarni, osmonga o'rlaydigan narsalarni bilib turdi. Sizlar qayerda bo'lsanglar, Allah sizlar bilan birga. Allah qilayotgan ishinglarni ko'rib turuvchidir. Hadid suresi 3-4 ayetler. Onundan başka her şey yo'qoladi. Uning padişahligidan başka her qandaq padişahlik yo'qoladi. Uning fazlidan başka her qandaq merhamet vaqtliqdir. Faqat Allah'ның izni ve rahmeti bilan itoat qilinadi. Uning ilmi ve hikmetsiz asilik ko'z bermaydi. İtaat qilganlar uning merhametiga nail bo'ladi.
Günah ötküzgenlerini keçiridi ve mağfiret kılıdı. Her kandak cezalaş onun adilliğidir. Her kandak nimet onun merhamet kılgalıqıdır. Bu nefslerini en yakın turup görgüçe, ularını en yakın muhabbet kılgıçe, ulardan hesap algıçe, ularının iş izlerini hatırlıgıçe ve ecellerini kütküçüdür. Allah birer şeyini yaratışını irade kılsa, onunla vücuduk kel deydi de o derhal vücuduk kelidi. Allah baktır ki, her bir nersinin ilgilik hukuku onun kulududur. Ölgenden keyin onun dergahına kaytırılısılar. Yasin suresi 82-83. ayetler. O əslinişkə ən aqlıq, ibadet qılınışqa və medya oquluşqa ən layiq, şükür etilişqa ən tegişlik, yardım so'rashqa ən münasib, parçalıqda ən şəfqətlik, ən səxi, ən əfvucan, ən mərhəmətlik, ən adil, ilimdə ən kamil, qudreti çəksiz zatdır. Onun məqbirati uluqluqadan, bərmegini hikmetidən, ihsanı və rəhməti dost tutqalıqıdındır. Bendilərinin Allah üstüde hiç bir hakkı yoktur. Bundaq buluşumu əsla mümkün emas. Onun hiç işi bihuda emasdır. Azaplısa adaletini yürgüzgünü, nimetlendirse merhamet göstergenidir. O, tolumu sehi ve rahmetken zattır. O, emmidin uluğ, emmidin büyük, emmidin aziz, emmidin yüksek, emmidin alim ve emmidin hikmetliktir. O, hiçbir məxluqdan aciz kelmeydi. Hiç nerse onundan kışıp kutsalmaydı. Belki cimi nerse qayerda buluşudan qat'i nazar onun ilkelidir. Onun sözü rastdır, nahayet doğrudur. Onun barlıq sübetleri məxluqatlarının sübetlerine oxşap qalışdan ve oxşatışdan paktır. Onun zatı başka her qandaq şeyinin zatı oxşap qalışdan büyüktür. Onun barlıq qılmışları məxluqatları üçün adil, hikmetlik, rahmet, yaxşılıq ve merhamettir. O, barlıq mükemmellik sübetleri ve büyük təriflerinin ilgisidir. Bu zat, bendilerge özünü tunuşunun nurgu yollarını körsüp koydu. Ularga özünün haqiqatini körsüp verilgan möcüzelerini keltirdi ve ularga talaylıgan hakikat paketlerini sundu. Ya ki ular yaratqısız yaratılgan mı? Ya ki ular özleri yaratqıcı mı? Ya ki ular asmanlarını ve zeminini yaratkan mı? Belki ular Allah'ın birliki işenmeydi. Tur suresi 35-36. ayetler. Demek, yuqurqular Allah'ın azlığının bir kısım sübetleridir. Ondaqda bizning ana shu büyük zat haqqida qilishga tegishli majburiyatimiz nima? Allah Taala bu haqda mundaq deydi. Aytqinki, zemin va uningdek mahluqotlar kimning? Agar sizlar bilsanglar, men buni aytib beringlar. Ular Allah'ning dedi. Buningdan pand nasihat almamsizlar? Aytqinki, 7 osmonning va ulug' arishning parvardigori kim? Bular Allah dedi. Aytqinki, uning azobidan qo'rqmamsizlar? Aytqinki, hamma shayning podshohligi kimning qo'lida? İltijo qilganlarga panoh bo'la oladigan va uningga qarshi hech narsa panoh bo'la olmaydigan kim? Agar sizlar bilsanglar, menga buni aytib beringlar. Ular Allah dedi. Aytqinki, sizlar qandoqmi qaymoqtirlasizlar? Mü'minin suresi 84. ayetden 89. ayetgacha. Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Allah Taala sizlarga ikki putini zimonga kelib turgan, bo'yni arishning ostida tukilgan bir xo'roz haqida so'zlab berishimga ruxsat qildi. Xo'roz harqatim, ey Allah, sen naqadar buyuk deganida, uningga mundaq javob qaytarildi. Mening buyukligimni, mening nomimda yolg'on qasam qilganlar bilolmaydi. Şeyh Albani'nin sahih hadislar toplamida e'lon. Demek, Allah'ın katlılığını ve büyüklüğünü his qilish, onun isim ve sıfatlarını bilish, bendede onundan qo'rqish, eyminish ve kattaat duygusu paydo qiladi. Allah Taala mundaq deydi. Osmondagilar ve zimindagilar, ya'ni farishtalar, insonlar ve jinlar ixtiyoriy ve mecburi yo'sinda Allohga bo'ysunadi. Atdigan akşamda, ya'ni davomli turda ularning soillarimi bo'ysunadi. İt suresi 15. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 2. bölüm. 1. bab Allah'tan korkuş. 110. bab. 3. Ötküzgen günahları sebeplik yaman akıbat kılıştan korkuş.
Mana bu Allah'tan qorxuş sağalarının eng büyüküdür. İçimizde günah ötküzüp bakmaganlar barmı? Közünü Allah haram kılgan narsalardan saklayalıganlar barmı? G'aybat shikoyat, so'z cho'chak, masxarabozlik va chiqavelish, demiqini qiqish qatorliq gunoh batqoqliq cho'kib tushmaganlar bormi? Aramizda kim umr bo'yi biror musulmonga yomon gumon qilib boqmadi? Aramizda kim majburiyat amallardan birorni sal qarash va o'rinliqdan tarq qilib boqmadi? Aramizda kim ota-onasi, o'roq tuqqanlari, qulum qo'shnilari, balki ayol va bola chaqalarining o'z ustiga huquqlarida kamchilik o'tkazib boqmadi? Aramızda kim ömür boyu yegan narsalarning butunlay halol bo'lishiga kafolat qila oladi? Kim aramızda musulmonga amr ma'ruf va nahiy munkar qilish majburiyatini to'liq ado qila oladi? Aramızda kim Allohning shariatini qo'yib biror qatim havo havasga ergishib boqmadi? Kim aramızda va'dasiga xiloflik qilib boqmadi? Kim aramızda qat'iy yolg'on so'zlab boqmadi? Kim aramızda o'zining qilgan ishi, so'zi, imkoniyati va taat ibodatlariga tamanno qilmadi? Kim aramızda başqalarga hasad qilib boqmadi va uningdan tortib olgan narsalar uchun xushal bo'lib boqmadi? Kim aramızda biror musulmonga haqorat qilishdan va uningga ko'zga ilmaslikdan saqlana oladi? Kim aramızda qarindishining obro'yini qo'g'day oladi? Uning yo'qida orqasida turib qo'llay oladi? Kim aramızda omonatlarni, haq-huquqlarni to'liq joyida ado qila oladi? Kim aramızdan bilimdan, amal ibodatlaridan, shon-sharaflari va nasabidan mag'rurlanib boqmadi? Ve özünün yukarı neslerine bolğaçqa Allah nazarındaki ornu büyük dep bakmadı. Kim aramızda özünü Allah nazarında emmeden qaltısiz qılıp bakmadı. Kim aramızda başqalarına özünün qılğan xizmeti ve yaxşılıklarını minnet qılıp bakmadı. Aramızda kim yukarılarının hemmisini yoki ba'sini bo'lmasimi hayotning ma'lum kunda qilib salmagan? Agarda biz o'tmishimizdan yuqoridagi ishlardan birarini eslayolmagan taqdirdami, Alloh taolo hargiz unutmaydi. Ular bolsa unutib qalğan. Allah hamma narsani ko'zib turguchidir. Mujadila surasi 6-oyat. Biz qilmishinglarni yozdirib turgan edik. Ya'ni farishtalarni amallaringlarni yozib turishga buyurdik. Jasiya surasi 29-oyat. Undaqda men va siz gunohimizning borligiga ishonchida yaxshiligimiz borligiga gumonda qaraymiz. İbn Mesud radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ko'z gelinmaydigan kichik gunohlardan saqlaninglar. Shubhasizki, o gunohlar bir odamda yig'ilib, oxirida uni tugashtirib o'tadi. Peygamber aleyhisselam bunga misol keltirib mundaq dedi. Kichik gunohlarning yig'ilib bir odamni halok qilishi cho'llik sumunga tushgan usti bir odam kelib tomoq hazırlash uchun o't qalmoqchi bo'lgan kishilar birdan ikkidan tamashtirib kelib bir döv bo'lgandan keyin o'tin dövsük o't yiqib tomoq pishirgan bir qavmning ahvoliga o'xshaydi. Ahmad rivoyat qilgan. Peygamber aleyhisselam yana mundaq deydi. Bir ayol bir müşkinin tomoqni bermay va zimindagi asharatlarni yigili qo'ymay bog'lab qo'yib o'ldirib o'tganlik uchun do'zaxiy bo'lib ketgan. Ahvol mana shunday tursa, qandoqmi gunohlarimizning vobali qilishdan ansirmay turayli? Hamda Alloh taolo payg'ambarning amriga xiloflik qiluvchilar dunyoda cho'ng bir fitnaga yo'liqishdan yo oxiratda qattiq bir azobga duchor bo'lishdan qo'rqsin degan tursa, qandoqmi gunohlarimizdan xotirjam bo'layli? Halbuki Peygamber aleyhisselam dualarda mundaq deydi. Sana sığınıp yaman qilmishlarimdan panoh tilayman. Nefsimizning yamanlıklarından ve amellerimizning yaman aqıbat elib kelishidan sana sığınıp panoh tilaymiz. Bazı bir kelime sözmü egisini 70 yıl dozaqqa mahkum qilib qo'ydi. Bu haqda Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Bir kişinin hech narsa bo'lmaydi deb qarab da'vatgan bir og'iz so'zi uni dozaqda 70 yil azobga qo'ydi. İmam Tirmizi rivoyat qilgan. Belki bizning ko'zga ilmay so'zlab sağan, qilib sağan, ammo Allohning nazarida cho'ng gunohga yotadigan talay ishlarimiz bo'lishi mumkin. Bilmaydigan narsalarni og'zingizga oldinglar, uni sal chaqildinglar. Halbuki Allohning nazarida u cho'ng gunohdir. Nur surasi 15-oyat. Anas ibn Malik radıyallahu anhu mundaq deydi. Sizlar ba'zi amallarni qildinmi inchik ko'rib qilyapsizlar. Halbuki biz Resulullah'ның davrida shu qilayotganlarni Allohning azobiga yo'liqtiruvchi cho'ng gunohlar qatorida sanaydik. Bilal ibn Said mundaq deydi. Sen xatoning kichikligiga emas, balki kimga osiylik qilayotganingga qara.
İbn Qayyim rahimehullah aytadi. Bu yerde günah meselesinde kişiler hatalaşıp kılıvatkan mundaq bir inçki nokta var. O bolsumu, ularning özleri kılgan günahning ta'sirining derhal aks ta'sir ko'rsatmaganligiga qarab, uning ta'sirining kechikibroq bo'lganligini unutib qolishidir. Acaba mana bu inchki nuqta sal qarash tufayli qanchalagan kishilar halokatga giribtor bo'lgandi, qanchalagan ne'matlardan mahrum qolgandi, qanchalagan azob uqubatlarni tortganda. Mana shu inchki nuqtadan nadonlar tugul olimlar, qozilar ichida behuda yurganlarmi to'la. Ular gunohning go'yo ost xarakterlik zaharga o'xshash bir mezgildan keyin bo'lsa-mu vaboli bo'lganligini va kasalni yoshirsa o'lim oshkora bo'lganligini bilmadi. İmam Ahmad ibn Hanbal Abu Dardoning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar go'yo Allohni ko'rib turgandek ibodat qilinglar. O'limni ko'z oldinglarga keltiringlar. Bilinglarki, hojatga yaragan oz narsa xatarga yo'liqtiradigan ko'p narsadan yaxshidir. Bilinglarki, yaxshilik yo'qolmaydi, yomonlik unutilmaydi. Sulaymon at-Taymi bundoq deydi. Bir odam kechida gunoh o'tkazaveradi. Tong otganda gunoh uning xor bo'lishiga sabab bo'ladi. Zunnun Misri aytadi. Kimki Allohga maxfiy xiyonat qiladi ekan, Alloh uning satchiligini oshkorlaydi. Alloh taolo bundoq deydi. Bu gunohkorlarning har birini gunohi tufaylidan jazoladik. Ankabut surasi 40-oyat. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki bir yomonlik qiladi ekan, buning uchun dunyoda va oxiratda jazolanadi. Nisa surasi 123-oyat. Qur'on Karimda ushbu haqiqatni muayyanlashtiradigan oyatlar ko'p bo'lib, Alloh taolo bunday deydi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ular qilmishlarining jazosini tortdi. Ularga masxara qilganliklarining jazosi, ya'ni qattiq azobi tushdi. Nahl surasi 33-34-oyatlar. Şoňlaşqa bende her qandaq musibat yo'liqsa, gunohlari haqida o'ylanishi va gunohlardan qandaq paklanganlik ustida tafakkur yurgizishi lozim. Alloh taolo bunday deydi. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yarmiga teng keladigan tursa, ya'ni Uhud g'azotida sizlardan 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badr g'azotida bo'lsa mushriklardan 70 kishi o'ldirilgan, 70 kishini asir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytqinki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga erishib bo'lganliginglardan bo'ldi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Ali İmran surasi 165-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini noqiya olish qatorliq zulmlari tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. An'am surasi 146-oyat. İbn Qayyim rahimehullah bunday deydi. Odam bilan Havvoni lazzat, ne'mat, xushallik va shadxuramlik makoni bo'lgan jannatdan dard alam, g'am qayg'u va musibatlar makoniga chiqarilib ketishiga sabab bo'lgan narsa nima edi? İblisning jannatdan qo'g'ilishiga, eng qabih va sat shakliga kirgizilib, ichki dunyosi tashqi shaklidan qo'rqinchli qabih qilinib qo'g'lab chiqilishiga, yaqindan yiroqqa palanishiga, shundaqla uningdagi rahmatning la'natga, go'zallikning qabihlikka, jannatning lavildab turgan do'zax o'tiga, iymonning kufriga, samimiy do'stlikning eng ig'ir o'ch adovat va dushmanlikka, zikr va takbir tahlil shuarining kufri, shirik, yolg'onchilik, aldamchilik, buzuqchilik shuariga, iymon libosining kufrlik, fosiqlik va osiylik libosiga almashib qolishiga zot nima sabab bo'lgan? U ana shular tufayli Allohga nihoyat beparvo qaragan, Allohni ko'zga ilmagan va Allohning g'azabiga yig'vasimi havoyivasga agashgan. Eng ig'ir azob qiladigan tursimi yomonlikda haddidan oshgan. Shu sababdan barliq fosiq va jinoyatkorlarning katta beshiga aylangan va shu taat, ibodat va yaxshiliklar o'rniga yuqorqidek katta bosh bo'lishini o'ziga ravo ko'rgan edi. Bütün zamin ahlining tog'larni o'rab olg'udek to'fon balosida g'arq qilinishiga sabab bo'lgan narsa nima edi? Kuchli bo'ronning ot qavmini xuddi xurma darxining po'r ko'taklardek mullaq atqizib, jinini elishiga sabab bo'lgan narsa nima edi? Samud qavmiga yuraklarini pari qilib jonni oladigan ovozlarni avazga nima sabab bo'lgan edi? Lut qavmining yurt makonlarini itlarining ovozini farishtalar anglagudek osmonning qa'rini ko'tarib chiqib,
Andın düm kömtürüp ularning yurtlariga osmondan üstilab sopal toshlarni yog'dirib butunlay halok qilib o'tishiga, ularni hech qanday ummatning beshiga kelib boqilgan azoblar bilan jazolashga nima bo'lgan edi? Shuaybning qavmiga o't yog'dirgan qora bulutlarning avatilishiga nima sabab bo'lgan edi? Firavun va uning qavmining dengizga g'arq bo'lishiga nima sabab bo'lgan? Farun va uning Qarun va uning uyi, mal-mulki, oila ta'balarini yer yutishiga nima sabab bo'lgan edi? Yasin surasida tilga iliq qavmning qattiq bir ovoz bilan qatirlib qo'yishiga nima sabab bo'lgan edi? Alloh taolo bularga javoban mundaq deydi: Gunohkorlarning har birini gunohi tufaylidan jazoladik. Ularning ba'siga tosh yog'dirdik. Ularning ba'sini qattiq tovush aloq qildik. Ularning ba'sini mol-mulki bilan qo'shib yerga yutqizdik. Ularning ba'sini suvda g'arq qildik. Alloh ularga zulm qilmadi, lekin ular o'zlari zulm qildi. Ankabut surasi 40-oyat. Jubayr ibn Nufayr mundaq deydi: Qibris fath qilinganda uning ahli qo'rqib yig'lashga boshladi. Keyin men Abu Dardaning yolg'iz o'ltirib yig'layotganligini ko'rib qoldim. Shuning bilan uning yoniga berib: "Ey Abu Darda, Allah islom va musulmonlarga shon sharaf ato qilgan bugungi bir kunda nima yig'laysan?" deb so'radim. U mundaq dedi: "Ey Jubayr, bu sening nima deganing? İnsanlar Allohga naqadar sal qaraganda, ular saltanatga ega, qahrlik bir millat bo'lsa qaramay, Allohning amriga bo'ysunmay, uning ko'rsatmalariga amal qilmagan edi. Ko'rayotganingdek, Alloh ularni mana shunday ahvolga duchor qildi." Savban radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Kishi qilgan gunohi sababli rizqdan mahrum qiladi. Imom Ibn Majah rivoyat qilgan. Salaf solihlardan biri mundaq deydi: Men Allohga asilik qilib qolsamla, shuning vabolini bir bo'lsa minadigan hayvonimdan tortaman, bir bo'lsa ayolimdan. Şoň musulmonlar gunohlarining oqibatidan uzluksiz qo'rqishi lozim. Bunday qilish uni davomli: "Ey Alloh, sening roziqing orqali g'azabingdan panoh tilayman. Sening qo'g'dishing bilan sening azobingdan panoh tilayman. Sen bilan sening do'zaxingdan panoh tilayman" deb Allohga iltijo qilgan holda yuzlanishga aylakchi bo'ladi. Bu xil qo'rqish u kishidan toki o'lganga qadar va farishtalardan xushxabar anglagan qadar ayrilmaydi. Andın to'g'ri yo'lda bo'lganlarga farishtalar tushib, qo'rqmanglar, g'am qilmanglar, sizlarga va'd qilingan jannat uchun xushal bo'linglar deydi. Biz hech qachon o'tmishdagi gunohlarimizning qanday bo'lganligini, Alloh taolo u gunohlarni mag'firat qilganmi yo'q, buni bilmaymiz. Mushaqqa kelib biror kishiga osmondan uning Allohning azobidan amon qoldiganligi imzolangan biror kechirimnomaning tushganligini anglamadik. Balki Alloh taolo mundaq deydi: Yoki sizlar hukm qilgan narsanglarning bo'lishiga biz sizlar bilan qiyomat kuni ondan vaqt to'shadigan mahkam bir ahd tuzishganmi? Ulardan so'rab boqqanki, ularning orasida qaysi yuqorqi ishlarga kepillik qila oladi? Qadam surasi 39-40-oyatlar. Uvays Qarniyning mushu vasiyatini ko'z oldimizga keltiraylik. Sen Allohning amr farmonlarini ijro qilishda xuddi o'zingda bütün insonlarni o'ldirish gunohi bor kishidek tuyg'uda bo'lgin. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Meydi Hilalining Avval iman nomli kitobi huzuringlarda. 2-bölüm. 1-bab Allohdan qo'rqish. 117-bet. 4. Allohning g'azabidan qo'rqish. Alloh taolo mundaq deydi: Payg'ambarlarni inkor qildigan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechisi g'aflatda uxlayotganlarda kelishidan qo'rqmamdi. Shaharlar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarda kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning mikridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nozil qilishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortqish qavmlar Allohning mikridan qo'rqmaydi. A'rof surasi 97-oyatdan 99-oyatgacha. Alloh taolaning rahmati g'azabining oldida, mag'firati azobining oldida bo'lsa-mu, biroq ba'zi ishlar Allohning g'azablanishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo mundaq deydi: Ular bizni darg'azab qilganda, ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizda g'arq qildik. Zuhruf surasi 55-oyat. Ana shu Alloh taologa osilik qilish, Musa alayhisalomni yolg'onga chiqarish
va u elib kelgan mo'jizalarni inkor qilish orqali Allohning g'azablanadiganliklari uchun Alloh ularni bu dunyoda azoblagan va hammasini dengizga g'arq qilgan edi. Ularning gunoh ma'siyatlari shu darajaga borganki, jinoyatlar Allohning g'azab qilishiga va qattiq jazolashiga sabab bo'lgan edi. Alloh taolo mundaq deydi: Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunday halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'limi qattiqdir. Hud surasi 102-oyat. Payg'ambar alayhissalomning duolaridamu bu vaqtda mundaq bayonlar qilingan: Ey Alloh, bergan ne'matingning uzilib qolishidan, amonligimning o'zgarib qolishidan, tuyuqsiz jazolashingdan va jami g'azablaringdan panoh tilayman. Imom Muslim rivoyat qilgan. Yuqorqilardan hargizmi inson gunohi ma'siyat o'tkazmasala Allohning g'azabidan aman qoladi degan ma'no chiqmaydi. Balki ba'zi kishilar itoatmand, solih bo'lib, jamiyatda tarqalib ketib borgan yomon ishlarni tark etgan holda xilvatda ayrim yashaydigan, ammo jamiyatdagi ashu yomon ishlarni isloh qilishga urinmaydigan biri bo'lishi mumkin. Bundaq ahvolda uning bundaq yashashimi uni g'azabga yuqtirishi mumkin. Alloh taolo bundaq deydi: Sizlarning oranglardagi zulm qilganlarning boshiga kelish bilan cheklanib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar. Bilinglarki, Allohning azobi qattiqdir. Anfal surasi 25-oyat. Ibn Abi Dunya İbrahim ibn Amir as-San'anining bundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo Yusha ibn Nunga: "Men qavmimning yaxshilaridan 40 mingni, yomonlardan 60 ming halok qilmoqchiman" deb vahiy qilganida, u: "Ey Rabbim, yomonlarni halok qilgin, av yaxshilarning gunohi nima?" deb so'radi. Alloh aytdiki: "Chunki men g'azablanganlarga ularmi tan g'azablanmadi, balki ular bilan ulfatlashib, o'zaro birlikda yeb ichib yurdi." Ibn Qayyimning Adda va Taddawa nomli kitobi 90-betda e'lon. Mus'ardan mundaq rivoyat qilindi: Farishtalardan biri ma'lum yurtni dumkum turishga buyurdi. U farishta: "Ey Rabbim, u yurtda paloni abid kishi yashaydi ekan" dedi. Alloh mundaq dedi: "Sen ishni ashu abid kishidan boshlagin. Chunki mening yo'limda uning chiroyi unutib boqmadi." Zeynep binti Jahsh radhiyallohu anha rivoyat qilingan hadisda mundaq deyilgan: Men Payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Rasululloh, aramizda yaxshi kishilar turuqliqmi biz halok bo'lamdiq" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Shundoq, yomon ishlar ko'payib ketsa, yaxshilar uni to'smasa, shundoq bo'ladi" dedi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Demak, yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan tutish majburiyatini tark qilishmi Allohning azobiga yo'liqtiruvchi asosiy omil bo'lib, Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Jinim ilkili bo'lgan, yana Alloh taolo bilan qasamki, kishilarning yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan to'sishinglar kerak. Undaq qilolmasanglar, pat yaqinda Alloh taolo sizlarga o'z tarafidan bir balo avatidi. U vaqtida duo qilsanglar, duoyinglar ijobat bo'lmaydi." Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Zoidlardan Amri degan kishi mundaq deydi: "Sening Alloh g'azab qiladigan ishlarni ko'ribmi, o'ziga na foyda yetkazish va na ziyonni o'zidan dafi qilish qo'lidan kelmaydiganlardan qo'rqib yaxshilikqami buyurmay, yomonlikdan to'smay o'tib ketishing, o'zingdan ansirmagining va Allohdan yuz o'rganingdir. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi." Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Kishilar pul-mol sarf qilishda bexillashib ketsa, Alloh yo'lida jihad qilishni talab qilib, ziroat terish bilan band bo'lsa, Alloh ularga shundoq bir balo qazo yog'dirdiki, ular toki dini buyurgan ish qaytmoqcha azob ulardan ko'tarilmaydi." Imom Abu Dawud rivoyat qilgan. Umar radhiyallohu anhu davrida Madinada yerda yurganda Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: "Ey insonlar, bu nima ish? Navodi yer yana qaysi davrab qolsa sizlarni musharda turg'izmayman." Ka'b radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Shubhasizki, zimin gunoh ma'siyatlar ko'p bo'lganlikdan davraydi. Ammo Allohning bir bo'lik bandalari borki, ular bu ishlarning o'ziga kelib qolishidan qalbi qo'rqinch ichida o'tadi." Umar ibn Abdul Aziz Arqashiylarga yozgan maktubida mundaq deydi: "Maqsadga kelsak, haqiqatan bu kunlarda yuz berayotgan yer tavrish hodislari Allohning bandalari qilgan g'azabidir. Men har qaysi yurt ahliga kunlarda
Aylarda zakat beringlar dep mektub yazdım. Kimning elinde sadiq qilgudak bir narsasi bo'lsa, uni darhol sadiq qilsin. Şübhəsizki Allah Taala mındaq deydi. Küfrdən və günahdan pak bolğan adam məqsəd yetdi. O Pərverdigarının namını yad etdi. Ondan namaz okudu. A'la suresi 15-16 ayet. Adem aleyhisselam bunu duanı qılınlar. Adem aleyhisselam qılğan bunu duanı qılınlar. Pərverdigarimiz, biz özümüzge özümüz zulüm qıldık. Əgər sen bizge mağfirat qılmasan, bizge rəhim qılmasan, biz çoxum ziyan tarqışlardan bulunuz. Sizler yine Yunus aleyhisselamның bunu duasını okunlar. Pərverdigarım, senden bölek hiç məbud yoktur. Sen cimi kemçiliklerden paktırsan. Ben hakikaten öz nefsimge zulüm qılğışlardan buldum. Peygamber aleyhisselam navadı birer gün borallık ve tutuk bolsa çırayda bir xil ciddilik ifadelenip qalattı. Arkadan yağmur yağsa andın çıray içilip ciddiçilikler yok etti. Ayşe radiyallahu anha Peygamber aleyhisselam'dan mında quluşunun sebebini sorğuna da Peygamber aleyhisselam men ümmetimge birer azapның musallat bulup qilishiden qorquman deb cevap bergen idi. İmam Buxari ve Müslim rivayet qılgan. Übeydullah ibn Abi Nedir mındaq deydi. Atam bana mındaq bir işin sözlep bergen idi. Onun deyişçe Enes radiyallahu anhu dövrde gün tutuluş hadisi yüz bergen bulup, goya kündüz kiçirekli qaran oluşup ketken iken. Atam günü yorğanda Enes'nin qışık berip ondan "Ey Aba Hamza, Resulullah'ның dövrde muşnaqçılığı yüz beremti" dep sorusa, o Allah saqlısın, navadı şamal səlli küçük çıksıla əmimiz meşik aldıraytdıq dep cevap bergen iken. 5. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 120. bet 5. Fırsat berilgiçilerden bulup kılıçtan korkuş. Allah Taala mındaq deydi. Ular bizning ularga mal-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga siz yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hergiz undaq emas. Ular uqmaydi. Mü'minun suresi 55-56 ayetler. Allah Taala yana bendilerini qayta agahlandırıp mındaq deydi. Ularning küfrden ve günahdan qaytışları üçün ularni qattiqchilik ve kengchilik bilan sinadik. Araf suresi 168 ayet. Bendiler Allah'ın dinine qaytmasa, Allah Taala ularning bu dünyada yanımı mağrur ve gaflet içinde yaşayışı, hem de ta ki ular ölüm kelgenge kadar özlerini yaxshilik qilsin deb qarab, izchil mangan yo'lini davom qilishlari uchun ularga muhlat berib, dunyo eshiklarini ularga ochib beradigan bo'lib, Allah Taala mundaq deydi. Shak shubhasizki, senden ilgirki ummatlarga nurg'un payg'ambarlarni avatdiq. Ular payg'ambarlarni inkor qildi. Ularni Allohga tavba qilib yelinsin deb namratlik va og'riq siloq bilan jazoladik. Ularga bizning azobimiz tushgan chog'da nemish qilinmadi? Lekin ularning dillari qasavatlaşdi. İmanға yumshimadi. Shayton ularga qilmishlarini chiroyli ko'rsatdi. Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chog'da ularga sinash uchun farovonlikning hamma eshiklarini ochib etdik. Ular taki o'zlariga berilgan ne'matlardan xushal-xuram turganda ularni ushtumtut jazoladik. Ular hasratda qoldi. Zulm qilgan qavmning yiltisi qurtildi. Ya'ni ular butunlay halok qilindi. Cemi hamdu sana peygamberleriga yordam berib, kuffarlarni halok qilganlik uchun olamlarning Parvardigori Alloh xosdir. An'am suresi 42-oyatdan 45-oyatgacha. Demek, mühlet berip halok qilish sabablik uning uchun echiladigan ishlar intayin ko'p bo'lsa-mu, ammo bu vaqtda hech kim o'zini mühlet berilganlardan emas deb kesib aytolmaydi. Allah Taala payg'ambarning tilidan naql qilib bunday deydi. Bilemsenki, u, yani sizlarga berilgan jazoning kechikishi sizlar uchun sinoq va vaqtlik foydalanish bo'lishi mumkin. Anbiya surasi 111-oyat. İbn Qayyim rahimahullah bu vaqtda bunday deydi. Bendening o'ziga ihson va marhamat yuzasidan ato qilingan va mangulik baxt saodatni qo'lga keltirishga yordam bo'ladigan ne'mat bilan asta halokatga uchrashga sabab bo'ladigan ne'mat arasini farq etmek lozim. Halbuki mühlet yüzünden berilgen nimetler o kadar köp ki nimet egisi bunu es kılmasın aksiyon nadallarının maqtaşlarına məftun bulup Allah'ның özünün acetlerini ravan kılıp koyganlığı ve kişiler aldıda özünün ayıplarının aşkarlanmayatqanlığı mağrurlangan halda bu nimetlerini özü için saadet ve nicatlıqның alametleri edip oyluvalıdı. Mana bular onun aklının şunçilik ikelken görsüp berdi.
Shuning uchun bende ne'matlar ichidan o'zini Allohga bog'laydigan ne'matlarningla haqiqiy ne'mat hisoblanganligini, Allohdan yiroqlashtiradigan va Allohdan mashg'ul qilib qo'yadigan ne'matlarning bo'lsa, ne'mat shaklidagi bir baloyi ofat va atoyi ihson shaklidagi bir sinoq ekanligini bilib olishi intayin muhim. Shundaqla uning o'zining mehnat berilganlardan bo'lib qolishidan qo'rqishi va o'zining foydasiga chiqargan narsalar bilan o'zining zihni uchun hujjat pokit bo'ladigan narsalarni ayirib olishimi intayin zo'r. Chunki banda har vaqt Allohning marhamati bilan Allohning fursati orasida banda bu ikkisidan asla ayriladigan emas. Alloh taolo bu nuqtani eskartib bunday deydi. Allah müminlerge Allah'ın ayetlerini tilavet kıladigan, ularni günahlardan pak kıladigan, ularga kitapni ve hikmetni, yani Kur'an ve sünnetni öğütüdigan, özlerden bolgan bir peygamberini evetip, ularga çoğun ihsan kıldı. Ali İmran suresi 164. ayet. Allah Teala yana mundaq deydi. Sen ularga belki Allah sizlarni imanға hidayet kılganlıkını minnet kılıdı. Eğer sizler rast mümin bolsanlar, degan. Hujurat surasi 17. ayet. Allah'ın emir fermanları ve onun razıqını qalqa keltirdiğin işlerinin əməlgə işiğa həmdən bulduğanlığı ki, hər qandaq aşkarı ve yüşürün güç-quvvet Allah'ın ihsanıdır. Eksi bulğunu da o insanın zihni için delil ispattın başqa yaramaydı. Şununla Allah'ın dinine yardım bilişke ve onun dinine davet kılışqa faydası var hər qandaq şərait ihsanıdır. Eksi bulğanda umu insanın zihni için delil ispat buluştun başqa yaramaydı. Shuningdek, insonlar orasida maqbul ko'riladigan hamda Allohga itoat qilish, anga bo'ysunish va anga bo'y egishga munosabatlik har qanday ulug'liq va sevgi, shundaqla nafs ayblarini bilish va uni tuzashga urinish, kishilarga vazn-nasihat qilishdan to'xtab qolmaslik qatorliqlarning hammasi Allohning fazli marhamatidir. Shundaqla Alloh bilan mashg'ul qiladigan har qanday holat yoki Alloh tarafga yo'l olishga va Allohning maqsad murodini o'zining maqsad murodidan a'lo bilishga munosabatli har qanday maqommi o'xshashla Alloh tarafdan kelgan ihsondir. Navoda u Allohning amr farmonlariga rioya qilish, uning roziligiga erishish va shuning taqozosi bo'yicha ish ko'rish qatorliq taraflardan nafsning keyniga kirib, o'z-o'zidan xotirjam va nafsiga yo'langan holda ulgurmaydi ekan, u chog'da bumi uning zihni uchun dalil isbotga ayrildi. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Meydi Hilalining Avval iman nomli kitobi huzuringlarda. 2. bölüm 1. bab Allah'tan qo'rqish. 6. Amallarning bekor bo'lib ketishidan qo'rqish. Allah'tan qo'rqishga tegishli ahvollarning yana biri o'zi sezmagan holda amallarning bekor bo'lib ketishidir. Amallarning bekor bo'lib ketishini keltirib chiqargan omillar tovandikicha. 1. Riyokorlik. Alloh taolo bunday deydi. Ey müminler, pul melini kishilarga ko'rish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash, bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Baqara surasi 264-oyat. Ömer radıyallahu anhu masjidda Muaz radıyallahu anhu'nun Resulullah'ның qabrisining yanında yig'lab o'tirganini ko'rib, "Seni nima yig'latdi?" deb so'radi. Muaz radıyallahu anhu, "Men Resulullah'ның haqiqatan ozg'ini riyomi sherikdir. Kim Allohning do'sti bo'lgan avliyolarga tajovuz qilsa, u Allohga ochiq oshkor jang e'lon qilgan bo'ladi. Alloh taolo taqvodor, boshqalarning ko'ziga cheliqib ketmaydigan, ko'rinmasi surishti qilinmaydigan, bo'lsimi ancha to'nilib ketmaydigan kishilarni yaxshi ko'radi. Ularning qalbi hidoyatchildir, ular zulmatning chang to'zonlaridan omon qolg'uchilardir" deganligini anglagan edim, dedi. Tabarani rivoyat qilgan. Qur'on Kerim riyokorning shuncha ko'p jafo mushaqqat chekkan va pulmon sarf qilgandan keyin butun amallarining bekor bo'lib ketganligiga chekkan asirtini bir bog'van bir umr kecha-kunduz jafo mushaqqat ishlab ostidan o'stanglar eqib turadigan intayin chiroyli xurmo va uzumlik bog' yetishtirgan, qirg'anda amdil usul alay narasidilarimni baqoy deb turishiga ushtum tut bir o't kelib butunlay ko'ydirib tashlagan vaqtga asirtiga o'xshaydi. Adamga bundan artıq hasret adamlik iş var mı? Ana shuningdek, riyokormi pul meli, vaqti, kuchi, tirishchiligi va qon terini sarf qilib amal qiladi va buning natijasini oxiratda ko'rmoqchi bo'ladi. Ammo u qiyomat kuni emgak usulining meyil bermasdan
balki azob-uqubatga aylanganligini ko'radi. Chunki u amallarning hammasini kishilar nazarida martaba qozonish va boshqalar meni olimkan, sehiykan, mardkan, mujohidkan, kamtarkan desin degan maqsadda qilgan. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xurmaliq, üzümlik, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir begi bo'lsin. Uning o'zi qirib qolgan, ballari ushshaq bo'lib, bu bog' o't elib kelgan bir qora bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'ylanishinglar uchun Alloh sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turuqliq o'qitib qo'ygan bo'ladi. Baqara surasi 266-oyat. Ikkinchi, qilgan amallardan faxrlanish. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılınan hadiste Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Alaq bulğucu 3 narsa var. Qutquzgucu 3 narsa var. Kafaret bulunduğan 3 narsa, dərəcə bulunduğan 3 narsa var. Alaq bulğucular bolsa, həddidin ziyade bexillik, havaya vəski qul buluş, öz-özüdün məğrurlanış. Ayşe radıyallahu anhadan soruldu. İnsan qaçan xatalaşıdı? Ayşe radıyallahu anha aytdı. Qaçaniki özünü mən toğru qılıvatıman deb oylasa. Közgöz qılınğan itaatın xar sanılğan günah yaxşı. Keçini qiyam bilan ötküzüp, məğrurlanıp taң atqızğınından, keç uxlab pişayman içi taң atqızğının əvzəl. Çünki öz-özgə ayran yürgüçünün qılğan əməli Allah huzuruğa örülməydiğən əməldir. Şoňaşqa közgöz qılıp yığılğanından günahını itiraf qılıp durup külgünün əvzəldir. Şuningdek, Allah üçün riyakar zikr qılğıçının Allah toğusidan günahkarlarının ıngırğan avazı süymüşdür. Üçüncü, Allah'ta şerik keltiriş. Şerikning şekilleri her xil bulup, ihtiyat qılmaganda uquşmay şerik əməl qılıp silişimiz və bunun bilan əməllərimizi mikar qılıb ötüşimiz mümkün. Allah Taala mundaq deydi. Eğer ular, yani şu peygamberler şerik keltirseydi, ularning qilgan yaxshi amallari albatta bekor bo'lib ketetdi. An'am suresi 88-oyat. Bendining tirishib, ko'pligi yaxshi amallarni qilib kelib, oxirida Allohga sherik keltirib qo'yish sababli bütün yaxshi amallarning o'chirilib ketishi haqiqatan qo'rqinchli bir ishdir. Bu xuddi bir kun to'liq ro'za tutib, kun patayi deganda bir qancha yutum suv ichayotganga o'xshashdir. Alloh taolo bunday deydi. Sana ve senden ilgili peygamberlerge eğer sen Allah'a şerik keltirsang, senin amelin elbette bekar bulup ketidi. Sen elbette diyen taraflardan bulup kalasan. Belki yalğız Allah'a ibadet kılgın ve şükür kılışlardan bulgın dep vahiy kılındı. Sümer suresi 65-oyat. 4. Bergen nerselerge minnet kılış. Allah Teala mundaq deydi. Ey müminler, pul milini kişilerge körüş için sarf kılıngan, Allah'a ve ahiret günü iman keltirmeydiğin kişinin kılgan amelini bekar kılıp etkenige okşaş, bergen sadiqanlarını minnet kılış ve eziyet yetkiliş bilen bekar kılıp etmenler. Baqara suresi 264-oyat. Tefsir şunaslardan Şeyh Sa'di rahimahullah yuqorqi ayetning tefsirida mundaq deydi. Mana bu ayette Allah Taala bendilerge ihsan ve rahmet qilish yuzasidan ularning qilgan sadiqalarini minnet qilish va boshqalarga aziyat yetkizish orqali bekor qilib o'tishini cheklagan bo'lib, Alloh taolaning yomon amallarining yaxshi amallarni bekor qilib o'tadiganligiga dalil qo'yilgan bu so'zi buningga dalildir. Ey mu'minlar, Rasulullohga so'z qilgan chog'inglarda ovozinglarni payg'ambarning ovozidan yuqori qilmanglar. Sizlar bir-biringlar bilan tovlab yuqori ovozda so'zlashgandek, payg'ambarga tovlab yuqori ovozda so'z qilmanglar. Undaq qilsanglar, o'zlaringlar to'ymasdan qilgan yaxshi amallaringlar bekor bo'lib ketadi. Hujurat suresi 2-oyat. Demek, xuddi yaxshi amallar yomon amallarni yo'qandek, yomon amallarmi yaxshi amallarni bekor qilib o'tadi. Mana bu oyat yuqoridagi sadiqanlarni minnat qilish va aziyat yetkizish bilan bekor qilib o'tmanglar degan oyatning hukmi bilan o'xshash bo'lib, yuqorqi oyatda amallarni mukammal qilishning va uni buzuvchidan har qanday narsalardan muofiz qilishning muhimligi ta'kidlangan. Ibn Sirin bir kishining yana bir kishiga "Men sana mundaq yaxshilik qilgan" deganini anglaganda mundaq deydi: "Og'zingni yum. Kishining o'zi qilgan yaxshiliklarni sanishi uning xayrlik ilib kelmaydi."
Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 2. bölüm 1. bab Allah'tan korkuş. 7. Amellerinin kabul bulmay qilishidin ansirash. Shuningdek biz yana to'liq tirishchilik bilan qilgan amallarimizning maqbul bo'lmay qilishidan qo'rqishni to'xtatib qo'ymasligimiz lozim. Chunki hech kim amalining Allohning dargohida maqbul bo'lgan yoki bo'lmaganligini bilolmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: Sadiqa beradigan, ammo Parvardigorning dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turgan kishilar, ana shular yaxshi ishlarni boshqalarning oldida qilishga tirishuvchilardir. Mo'minun surasi 60-oyat. Yani ular şundaq kişilerki sadiqalarni berib tursimi, biroq berishning shart qoidalarida xatolik o'tkazib solganliklari tufayli Alloh huzurida maqbul bo'lmay qolishidan qo'rqadi. Mana bu ehtiyot va asqoidalik jumlasidir. Ayşe radhiyallohu anha bu oyatning tafsiri haqida payg'ambar alayhissalomdan sadiqa beradigan, ammo Parvardigorning dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turgan kishilar o'g'irlik qiladigan, aroq ichadigan va zina qiladigan, ammo Allohdan qo'rqib turgan kishilarmi deb so'rganida payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Ey Abu Bakrning qizi, yo'q, undaq emas. Balki ular namoz o'qiydigan, ro'za tutadigan va sadiqa qiladigan, ammo Allohdan qo'rqadigan kishilardir. İmam Ahmed rivoyat qilgan. Mana bular sahabelarning va salih kishilarning ahvoli bo'lib, Abu Darda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Allohning mening biror vaqt namozimni qabul qilganligiga jazm qila olsam edim, bu menga dunyo va dunyodagi narsalardan ortiq edi. Shubhasizki, Alloh taolo mundaq deydi: Alloh taqvodorlarni yaxshi ko'radi. Maida surasi 27-oyat. Hatta bu xil qo'rqish ularning o'zlarini munofiq deb gumon qilib beqishiga sabab bo'lgan bo'lib, Ibn Abi Mulayka mundaq deydi: Men 30 nafar sahoba bilan uchrashdim. Ularning hammasi o'zining munofiq bo'lib qolishidan bek qo'rqatdi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu, Uzayfa radhiyallohu anhudan sendan so'rag'olay, meni Rasululloh munofiqlar qatorida sanaganmidi deb so'rganida, u mundaq javob bergan edi: Seni aqlig'ini emas, Rasululloh sening ismini ularning qatorida yo'q demagan. İbrahim et-Taymi mundaq deydi: Men yolg'onchi bo'lib qolishdan qo'rqqanligim uchun deganlarimni qilganlarim bilan yuzlashtirib boqmadim. Yahya ibn Muaz aytdi: Haqiqiy mu'min agarda biror yomonlik qilsa, shu sababli jazolanishdan qo'rqadi. Navoid biror yaxshi ish qilsa, qilgan shu yaxshi amalining maqbul bo'lmasligidan qo'rqadi. Undaqda u bu dunyoda qanday xushal-xuram bo'la olsin? Ibn Avn mundaq deydi: Sen yaxshi amallarni ko'p qilayotganligingga ishonib qolma. Chunki sen amallaringning qabul bo'lgan yoki bo'lmaganligini bilmaysan. Gunohlaringdanmi uncha amin bo'lib ketmagan. Chunki sen gunohlaring kechirim qilinganmi yo'q, buni bilmaysan. Hamda amallaring allaqachon sendan g'oyib bo'lganligi uchun Alloh amallaringni qanday bartaraf qildi, buni bilmaysan. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 128. bab 8. Allah'ın taşıyıcısından ensirash. Allah Taala mundaq deydi: Agar ularning jihadga chiqish niyati bo'lsa, albatta uning tayyorlik qiladi. Lekin Alloh ularning chiqishini yoqtirmadi. Ularning dillariga o'rinliqni silib, ularning irodasini sundirdi. Ularga uylarida qilib qoluvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar, ojizlar bilan qilinglar deyildi. Tevbe suresi 46-oyat. Demek, Müslüman kişi özünün her bir işida ve her bir ahvalıda Allah'ın kulluğuna muhtaçtır. Allah'ın muvaffakiyetiga erişelmeydiken, onun yardımcısı taşlap koyuşu muhtala buludu. Bu yerdeki terk etiş, Allah Taala'nın bendisini öz alı koyup verişi, onunla köngül bölmesliki, onun nadan ve özüge zulüm kılığı çağalsızı terk etişi, hem de onun rahat, paragat ve nefs şahvetlerine bulgan sevgisiga taşlap koyuşudur. Özüge taşlap koyulgan her qandaq bende Allah tarafından taşlap etilgen bendedir. Peygamber aleyhisselam dualarda mundaq deydi: Sen eğer meni nefsini taşlap koysan, meni acizlikka, yamanlıkka, günahka ve hatalıkka taşlap koygan bolasan. Men fakat senin rahmetinle ümit kılıman. İmam Ahmed rivayet kılgan. Peygamber aleyhisselam Bedir gecesinde kılgan dualarda: Ey Allah, bizni taşlap etmegin degan. Peygamber aleyhisselam yana Fatima radhiyallohu anhaga mundaq degan:
Ey Fatime, səhər və axşamları mundaq degin. Ey tirik və əmin başqırıb turğucu zat. Senin rəhmətin haqiqiy haqq hürmeti bilan bütün işlerimni yaxshilashingni, meni hech qachon nafsimga tashlab qo'ymasligingni so'rayman. İbn Qayyim rahimahulloh mundaq deydi. Allohning muvaffaqiyat ato qilishi va uning tashlab etishi to'g'risida o'ylangan kishi o'zining har vaqt, har minut, har tinqida Allohga muhtoj ekanligini, iymon va tavhidning Allohning ilkida ekanligini, Allohning muvaffaq qilishidan azroqla ayrilib qolganida tavhid taxtining qo'ldan ketadiganligini va iymon osmonning yer bilan yakson bo'lganligini his qila oladi. U bularni his qilganida bo'lsa, amalsiz qolg'ishining Allohdan tilgani kabi Allohning o'ziga tavfiq berishini tilab, o'zining tashlanib ketmaslik uchun uningdan panoh tilaydi. Uning oldida beshini tuvan selib, o'zini anga taslim qiladi. Hamda qo'lidan o'zidan hech qanday foydani yoki ziyonni, o'limni yoki hayotlikni va yoki qiyomat hisob berishini deb qilish kelmaydigan bir sifatida o'zini tuvan va bechora tutgan hamda bo'ysungan holda uningga esiladi. Hidayet pishvalari hesaplangan din imamlarımı başkalarının özlerine kılgan emelleri ve kişilerge kılgan hayır ihsanları sebeplik maqtashini cheklagan. Nimetlerinin hemmisi Allah tarafından bolganlık için maqtashni faqat şeylik yok degan Allah'a mensup kılışını kişilerge buyur etti. Ömer ibn Abdülaziz bu noktada intayin ehmet bergenlerinin biri. O bir qatim mevsim ehliga ularni hayır ihsan qilish ve ular başını ötkizayotgan zulümlerini yo'qotishni buyurup xat yozgan edi. U xatida mundaq deydi. Yuqorqilarning hammasini o'rnaganda faqat Allohga güzel mediya o'qinglar. Chunki agar u meni nafsimga tashlab qo'yganda edi, bugun men boshqa biriga aylanib qolgan bo'lardim. Shuningdek, Allohning qo'llashini qo'lga keltirishga tirish bilan birga Alloh taoloning rahmatiga erishishimiz uchun har vaqt uning tarafidan tashlanib ketishdan qo'rqishga ahamiyat berishimiz lozim. Biz uni rahmatimiz doirasiga kirgizdik. U haqiqatan yaxshilardan edi. Enbiya suresi 75. ayet. Aramızda şunday kişiler var ki, ular birer emelini qilishga qitimlab tayyorlik ko'rdi. Ammo u o'ziga, imkoniyatiga yaxshi tayyorlik qilganligi ishinib ketib, Allohga tavakkul qilishni unutdi. Ya'ni u Allohning o'z ishiga muvaffaqiyat ato qilishini va rahmatini yog'dirishini qo'lga keltirish uchun tirishchilik ko'rsatishni unutdi. Natijada uning erishilgani Allohning muvaffaqiyat berishi emas, balki tashlab qo'yishi bo'ladi. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 2. bölüm 1. bab Allah'tan korkuş. 9. İmanның tartılıp gitişten xavfsiraş. Acaba kimmi Allah'ın mikirden hatırcan bulalısın? Ular Allah'ın mikiridin, yani ular tuyuqsuz turganda Allah'ın azap nazil qilishidin qo'rqmaydi. Faqat ziyon tartqish qavmlar Allah'ın mikiridan qo'rqmaydi. Enbiya suresi 75. ayet. Navada bu vaqtda xotirjam bo'lishga to'g'ri kelsa, payg'ambarlarning otasi İbrahim alayhissalom xotirjam bo'lsa bo'ladi. Siz uning bunu duosi haqida o'ylanib baqing. Meni va mening avlodlarimni butlarga cho'qinishga yiroq qilgan. Shundaqla Allohning payg'ambari Yusuf alayhissalom xotirjam bo'lsa bo'ladi. U Rabbiga mundaq duo qilgan edi. Meni musulmon petimcha qabzroq qilgan. Meni yaxshi bandalar qatorida qilgan. Shuningdek payg'ambarlar eng oxirgisi va eng kattasi Muhammad alayhissalom xotirjam bo'lsa bo'ladi. Albatta, u zotning eng ko'p deydigani munolar edi. Ey dillarni o'zgartirib turuvchi Alloh, qalbimni sening diningda mustahkam qilgan. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq deb duo qildi. Ey Allah, sana boysundum, sana iman ettim, sana tevekkül kıldım ve sen tarafga qaytdim. Seni deb düşmanlarım bilan janjallashman. Ey Allah, senden başka hiç ilah yoktur ki, senin saltanatın bilan meni azdırılışından panoh tilayman. Sen ölmeydigan, mengu hayatsan ki, mahlukatlarni idora qilib turg'uchisan. Jin ve insanlar bolsa ölüdü. İmam Müslim rivayet qilgan. Ebu Hureyre radıyallahu anhu ömrünün ahirki vaqtlarida, ey Allah, zina qilib silishimdan yoki islomni cho'ng gunoh bo'ladigan biror yomonlikni qilib silishimdan sana sig'inib panoh tilayman deganida yorallardan biri. Ey Abu Hurayra, sendek sahabimiz mushundoq gap qilamdi, sen yashinib bir yerga borgan, shahvatlar sendan kesilgan tursa, seningdek odam ansirab nima qiladi? Yoki sen payg'ambar alayhissalomni anglaganingda yuqorqidek ishlarni qilmaslikqa uning bayat qilganmiding dedi. Shuning bilan u, bu sening nima deganing? Iblis hayot ekan, men o'zimdan qandoq xotirjam bo'lay dedi.
Jubayr ibn Nufayr Abu Darda'nın Yemis'teki öye kirgenide o öydeki mescitte namaz okutatdı. Bu teşahhutta münafıkın Allah'a sığınıp pınah dileshke başladı. O namazdan bekar bolğanda Nufayr onundan sordu. Ey Abu Darda, Allah sana mağfiret kılsın. Acaba sen mi münafıklıktan pınah dilemsen? Abu Darda ışıqdım. Ey Allah, sınaqdan aman kılgan kişiге mağfiretler yer bolsun degenden keyin bundaq dedi. Allah'a qasamki, kishiga shundaq vaqtlar keladi-ki, u azroqli sinoqqa yo'liqishi bilan dindan ayrilib qoladi. Abu Darda yana mundoq degan. Sizlarda iymon alohidligini aslini ko'rmayman. Jinim ilgir bo'lgan zot bilan qasamki, mo'min agar g'orda chirib ketsa-mu, uningda iymon alohidligining ta'siri oshkor bo'lmay qolmaydi. Iymonidan antilgan kishi sinolmay qolmaydi. Alloh taolo nafsining taqvosini Hasan al-Basri mundoq deydi. Allah'a qasamki, mümin ziminning qayrida tong atqizmasin va yoki kun kech qilmasin, o'zida munofiqlik bo'lib qolishidan ansirmay qolmaydi. Chunki faqat munofiqlar o'z-o'zidan xotirjamdir. Abdullah ibn Mubarak mundoq deydi. Farosat ahli mundoq 4 turli ishdan ansirmay qolmaydi. O'tkazib qo'ygan, ammo Allohning u sabablik o'zini qanday qilganligini bilgil bo'lmaydigan gunoh. Qanday halokatlarga duchor bo'lishini bilmaydigan, ammo davomli minayotgan umr. Allah'ın taşlayotganligimi yoki asta-asta jazolaydiganligimi, zada qaysisini deb ato qilinganligini bilgil bo'lmaydigan fazl marhamat va ko'rinishda hidoyatdek bilinib chiroyli ko'rsatilgan zalolat qatorliqlardir. Qalbi ba'zida haqiqatdan burilib turadigan kishi o'zi sezmagan holda iymonidan ajrab ketishi mumkin. Shunlashqa ilmli kamalatga yetgan kishilar mundaq duo qiladi. Parvardigorimiz, bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burvatmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhasizki, sen bandalaringga atolarni bekmi bag'ishlag'san. 10. Dunyodan imonsiz ketib qolishdan qo'rqish. Hech kim oxirgi tiniqining nima bilan oxirlashadiganligini bilolmaydi. Halbuki, birovning oxiratligi eng oxirgi amaliga bog'liqdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. O'zidan boshqa haq iloh bo'lmagan Alloh bilan qasamki, haqiqatan sizlardan bir kishi jannat ahlining amalini qilib kelib, faqat oraliqi bir gazli qolganda kitobi uningdan g'olib keladi, u dozoq ahlining amalini qilib dozoqqa kiradi. Shuningdek, yana sizlardan bir kishi dozoq ahlining amallarini qilib kelib, faqat dozoq bilan bo'lgan oraliqi bir gazli qolganda kitobi uningdan g'olib keladi-da, u jannat ahlining amalini qilib jannatga kiradi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ibn Rajab Hanbali mundoq deydi. Shuning uchun salaf solihlar imonsiz ketib qolishdan bekmi qo'rqatdi. Hatto sahobalardan ba'zilari sakrat vaqtida yig'lab ketgan. Ulardan nima uchun yig'laydiganlik so'ralganda, men Rasulullohning Alloh taolo maxluqotlarni ikkiga ayirib, "Avlar jannatda bo'ladi, avlar bo'lsa dozoqda bo'ladi" dedi deganligini anglagan edim. Men o'zimning qaysi taraf ayrilganligimni bilmayman. Shunga yig'layapman. deb javob bergan edi. Sufyan Savri ilgirki ve ahirki amellerden bekme ensireydi ve yığılgan aldı mındak deydi. Men özümnün levhul mahfuzda baxtsiz deb tutilgan bo'lishdan qo'rqaman. Shuningdek, u yana yig'lab turib mundaq degan. Men imonsiz o'lib ketishimdan bekme qo'rqaman. Sahlut tasatturi mundaq deydi. Murid shogirdlar gunoh ma'siyat bilan sinishdan, arif avliyolar bo'lsa kufr bilan sinishdan qo'rqishi lozim. Sahabeler ve ulardan keyin o'tgan salaf solihlar o'zlarining munofiq bo'lib qolishidan qo'rqatdi va bundan nihoyat qattiq bayram bo'ladi. Shunlashqa mo'min kichik munofiqlikdan hazar aylish kerak. Shunaqla u kichik munofiqning sakrat vaqtida o'ziga g'olib kelib, o'zining kichik munofiqdan cho'ng munofiqqa aylantiruvchidan qo'rqishi zarur. Salaf solihlardan ba'zilari yana mundaq deydi. Navada shahadat kelimasi ishik oldida o'lim uyning hujrasida bo'lgan taqdirda men islom ustida o'lishni tanlagan bo'lardim. Chunki men hujra bilan ishik oldi orasida qalbimning nimalar duchor bo'lganligini bilmayman. Sahlut tasatturi yana mundaq deydi. Siddiqlar har qadamda va har bir ish harakatida imonsiz ketib qolishdan qo'rquvchilar bo'lib, ana shular Alloh taolaning kitobida dillari qo'rqib turadigan kishilar deb ta'riflaganlardir. 11. Ölümden qo'rqish. Ölüm bir dahshatli musibatdir. Alloh taolo mundaq deydi. Beşinglarga ölüm dahshat kelganda. Maida surasi 106-oyat. Shundaqla ölüm saqlanish va qutulish aslo mumkin bo'lmaydigan ishdir. Sizlar
Qaçadigan ölüm çoxum sizlarga yo'liqidi. Ondan sizlar g'ayibni va oshkorni bilguchi Allohning dargohiga qaytarilsizlar. Alloh sizlarga qilmishingizni aytib beradi. Juma surasi 8-oyat. Şoňlaşqa aqıl kişinin her vaqt ölümünün uçtumtut kelip qilishini ko'z oldiga keltirishi zarurdir. Ölümni daim eslep duruş kişinin to'liq aqibatidan g'amiydigan, aqibatidan ansiraydigan va her vaqt ahiret seferiga tayyor turadigan qiladi. Chunki hech qaysimiz qachon qayerda o'ldiganligimizni va qaysi holatda o'lib ketadiganligimizni bilmaymiz. 12. Sekratdan, ölümden va ahiretlikdan qo'rqish. İmam Ebu Hamid G'azzali mundaq deydi. Bilginki, insandek bir bichorani ölüm sekratidan boshqa uni kutib turadigan og'irchiliklar, qo'rqinch va azob-uqubatlar bo'lmagan taqdirdami, sekratning o'zila uni jafoliq yashaydigan va bayashab turmushdan voz kechadigan hamda bexutliq va g'aflatdan nari turadigan qilishga kifoya bo'ladi. Bo'libmi uni o'lim haqida ko'p o'ylantiradigan va har bir tiniqida o'lim uchun tayyorlik ko'rishni cho'ng biladigan qilishga kifoya. Xuddi hükümalardan biri aytgandek, başqalarının beşiğe kelgan qiyinchilikning qachon o'zining beşiğe kelganligini hech kim taraf qila olgan emas. Ajablanarli taraf shuki, inson navoda eng buyuk dunyo maishatlari ichida va eng esil tomosha so'rinda bo'lgan taqdirdami, birov kelib kaltak bilan ursila uning aromi buziladi. Halbuki uni har bir tiniqida sekratga so'rayotgan, jinini olmoqchi bo'lgan o'lim farishasi kutib tursimi, yana bulardan g'afil yurmoqda. Sekrat ruhda bo'ladigan og'riq bo'lib, bu og'riq tanning jimi a'zolariga tarqaydi. Hatto tanning eng chunqur qatlamlaridagi ruhning hech bir qismi bu og'riqdan omon qolmaydi. Sen hargizmi tomiri tortilayotgan tanning ahvolidan so'zlayotgandiki deb qolma. Tandan bir tal tomir tortilsa, uning og'riqiga gap to'g'ri kelmaydi. Undaqda o'zimi og'riyotgan bir ruhni bir tal tomirdan emas, balki har bir tomirdan tortib olsa, uning og'riqi qanday bo'lar? Tortib olgandan keyin tadrijiy holda har bir a'zo o'lishga boshlaydi. Oldu bilen iki put suyuydu. Ondan iki parçak, ondan iki yota. Ve her bir a'za bir sekratni ve qiyinchilikni boshdan kechirgandan keyin o'lishga boshlaydi. Taki ruh tortilib jon halqumga kelganda uning ko'zi dunyodan va oilasidan uzilsa, uningga tavba eshiklari taqiladi va uni hasrat va nadomat o'rib oladi. Shunday ekan biz qandoqmi o'lim sekratidan qo'rqmay turaylik? Halbuki Peygamber aleyhisselam mundaq degan emasmidi? Ey Allah, bana ölüm sekratını asallashtirib bergin. Rivayet qilinishicha, salih kishilardan biri doim sekratli kishilardan o'limni qanday his qilyapsiz deb so'raydi ekan. Sekrat aşı salih kishining boshiga kelganda uningdan siz o'limni qanday his qilyapsiz deb so'ralganda, u go'yo osmonlar zamin ustiga dumko'mtirilgandek, o'zimni go'yo yengni to'shkidan o'tkazilayotgandek his qilyapman degan ekan. Ömer radıyallahu anhu Ka'bil ahbardan, ey Ka'b, bizga o'lim to'g'riliq so'zlab bergan deganida u mundaq deydi. Ey mu'minlarning amri, o'lim go'yo birovning ishiga kirgizilgan tikanlik shax bo'lib, birov uni birdan nihoyat qattiq tortadi. Oxirida alolig'ini elib, alolmag'ini shu pet qilib qo'ydi. O'limning ahvoli mana shundoq. Sekratdan qo'rqish bilan birga o'lim farishtasini ko'rish va qalbni qo'rqinch qoplash ahvoli bo'lib, Imom Qurtubiy bu vaqtda mundaq deydi. Ammo o'lim farishtasini ko'rish va qalbni qo'rqinch qoplashga kelsak, buning qo'rqinchini va o'lim farishtasini ko'rgan chog'dagi dahshatni ifodalash mumkin emasdir. Buning haqiqatini faqat shu ishga duch kelgan va o'z ko'zi bilan ko'rganlarla biladi. Rivoyat qilinishicha, Ibrohim alayhissalom o'lim farishtasga sen pasiqni qabzruh qilgan vaqtdagi altını man ko'rsatib qo'ya olamsan deganida farishtaga sen buningga bardosh qila olmaysan degan. İbrahim alayhissalom men cho'qim bardosh qilaman deganida farishta undaq bo'lsa u yonga o'rilib turgan degan. İbrahim alayhissalom o'rilib turdi. Birozdan keyin İbrahim alayhissalom orqasiga burilib qaradi, sochlari chuvuq, bet bo'y, eg'izidan va burnidan o't tutun yolqinjab turgan qop-qora kiyim kiyib olgan bir odamni ko'rdi-da bardosh qila olmay ushdan ketdi. Ondan o uçak gelgeninde perişte özünün destek kiraya qaytib bo'lgan bo'lib, İbrahim alayhissalom uning mundaq dedi. Ey ölüm periştesi, navada pasıq bende sekratni faqat chiraying bilan yüzleşsimi, bu uning uchun yetib ashatdi ekan. Sekrat va ölüm periştesini chirayini ko'rgandagi qo'rqinchdan sirat, qo'rqinch ustiga qo'rqinch elib keladigan yana bir ish bizni kutib turmoqda. U bo'lsa-mu, dunyo imtihonining natijasidir. Acaba biz qo'rqmanglar, g'am qilmanglar, sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushal bo'linglar
degan kishilardan bo'larmizmi yoki tuvandagidek ahvolda qolgan kishilardan bo'larmizmi? Farishtalar Badr urushida kofirlarning jonlarini elayotganda ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning kuydirgich azobini tetinglar deydi. Anfal surasi 50-oyat. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Kimki Allohga muloqot bo'lishni yoqtiradi ekan, Alloh uningga muloqot bo'lishni yoqtirdi. Kimki Allohga muloqot bo'lishni yomon ko'radi ekan, Alloh uningga muloqot bo'lishni yomon ko'radi. Oysha radhiyallohu anha biz o'limni hech yoqtirmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Mening deganim u emas. Mümin odamga o'lim kelganda uningga ulug' Alloh tarafidan bo'lgan rozilik va izzat hurmat bilan bishorat beriladi. Bu chaqda uningga o'limdan suyunmak narsa bo'lmaydi. Shuning bilan u Allohga muloqot bo'lishni yoqtiradi. Allohmi uningga muloqot bo'lishni yoqtiradi. Kafirga o'lim kelganda uningga Allohning azobi va uqubati bilan bishorat beriladi. Bu chaqda uningga o'limdan yomon narsa bo'lmaydi. U Allohga muloqot bo'lishni yoqtirmaydi. Allohmi uningga muloqot bo'lishni yoqtirmaydi. Acaba biz Allohning roziligiga va savobiga erishishga xush bishorat olgan deyildiganlar qatoridan bo'larmizmi yoki Allohning dushmani, Allohning g'azabi va jazosi bilan bishorat olgan deyildiganlar qatoridanmi? Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Mu'minning jini chiqqanda uni ikki farishta elib yuqoriga o'rlaydi. U ambardek shunday xushbiroqki, osmon ahli uningga zamin tarafdan pok va xushbiroq bir jon kepti. Alloh senga rahmat qilsin. Shundaqla sen bilan gullantirgan tiningga rahmat qilsin deydi. Ondan u Rabbining huzuriga opiriladi. Alloh taolo uni eng oxirgi tegishli manzilga opiringlar deydi. Agarda kofirning jini chiqsa, u la'natkor va shundoq sesiki, osmon ahli zamin tarafdan bir nejis va sesixjon kepti deydi. Ondan bu jang'imi uni tegishli oxirgi manzilga opiringlar deyiladi. Qabrining 10-chi. Qabrining qattiq siqishidan va farishtalarning savol-so'roqlaridan qo'rqish. Qabrda shundoq bir siqish va tarayish yuz berdiki, buningdan hech kim aman qilmaydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Qabrda shundoq bir siqish bo'ladiki, agar buningdan biror kishi aman qiladi deyilsa, Said ibn Muaz aman qilsa bo'ladi. İmam Ahmed rivoyat qilgan. Farishtaning savol-so'roq qildiganligi mutlaq bo'lib, Ato ibn Yasir rivoyat qilgan bir hadisda Payg'ambar alayhissalom Umar ibn Xattobdan: "Ey Umar, namozda sen o'lib ketib qolsang, qavming sana 3 gaz keladigan joyni o'lchab qaytib kelsa, ondan seni yuyib kipellisa, ondan seni yerlik qo'yib ustingga to'p tashlab, ko'mib qaytib ketsa, ondan ovoz go'yo guldir ma'milak chiqadigan, ko'zlari chaqmoqdek, qo'ziq tishliq ikki farishta qabrga chashlarini so'rab, magan tishli bilan qabrini qizib kirib kelsa, ondan seni qattiq silkisa qanday qilasan deb so'raganda u chaqda oziqdek aqlim bo'lamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga shundoq dedi. U undaq bo'lsa, men u ikkisiga kifoya bo'lalig'akman deb javob berdi. Qabri xuddi Payg'ambar alayhissalom aytgandek jahannam o'raklaridan bir o'rak yoki jannat bog'chalaridan bir bog'cha bo'lib, attigan va oqshomlari qabri ahliga jannatga yoki do'zaxga o'rnak to'g'rilanib turadi. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Sizlardan kimki o'lsa, attigan va oqshomlari uning o'rni to'g'rilanadi. Agar u jannat ahlidan bo'lsa, jannatdagi o'rni, do'zax ahlidan bo'lsa, do'zaxdagi o'rni to'g'rilanadi. Uningga mana bu sening Alloh seni qaytarilgan degan o'rning deyiladi. 14. Qiyomatning dehshatidan qo'rqish. Alloh taolo mundaq deydi: Ey insonlar, Parvardigoringlardan, ya'ni azobidan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. Haj surasi 1-oyat. Qiyomat haqiqatan og'ir bir kundir. U kunda insonlar olamlarning Parvardigorining huzurida tik turadi. Demak, Odam atadan tartib toki qiyomat qiyam bo'lgan qadar yashagan oxirgi insongacha hamma Alloh huzuriga to'plandi. Ana shu kun bütün xaloyiq hisob berish uchun yig'iladigan kundir. Ana shu kun hamma hozir bo'ladigan kundir. Hud surasi 1-oyat. Haris ibn al-Muhasibi mundaq deydi: Qiyomat bo'lganda osmon zamin quruqlanib, insonlar his tuyg'usiz haykalda qatirilib qo'yiladi. Faqat buyuk va ulug' Alloh hamisha o'zining kattaligi va buyukligi bilan yegana holda manguga qoladi. Alloh tarafidan bir chaqirg'i chaqirgandilar ruhlar cho'chib uyg'onadi.
Sen bu ovozning qulqinga va aqlingga qandoq kirayotganligi haqida xayol qilib turib qolasan. Va aqling yordamida o'zingning buyuk saltanat egasi Alloh tarafga chaqirayotganligini bilasan-da, chaqirilgan nidodan yuraklaring dupildab, sochlaring oqarib ketadi. Qattiq ovozini cho'chib turganingda bo'lsa, ustingdagi zaminning yerilayotgan ovozini anglaysan va cho'qqongdan topuningga qadar to'pig'i melangan, ko'zlaringni chaqilayotgan ovoz tarafga tikkan holda o'rnidan turasan. Bütün xaloyiq sen bilan birli vaqtda hammasi uzun muddat qolgan tuproq orasidan to'pig'i melangan holda qo'zg'alib chiqadi. Ular o'zlarining birli vaqtda qo'zg'alib chiqqanidan qo'rqish va cho'chish his qilishadi. Sen bo'lsang qisqirtonchilik ichida qolgan bechoralik, miskinlik, qo'rqinch va tangirqash ichida yalangoyoq va timtoq holatdagi bu kishilar orasida o'zingning yalang'och turganingni, xorliq, g'am qayg'u va dard alam ichida ekanligini his qilasan. Va ularning qadamlaridan chiqayotgan oyoq tivishdan boshqa hech narsani anglamaysan. Bu kunda podshohlardan zamindagi ma'lumotlar tartib elingan, ularni xorliq va kichiklik o'z qo'yniga olgan bo'ladi. Ular Allohning bandalarini Allohning zaminda azganligi va xorliqliklari uchun xaloyiqlar orasidagi eng bechora, yaralish va qadr qimmat jihatdan eng to'g'ri kishilarga aylandi. Taki zamin ahli bo'lmuş insanlar, cıllar, şeytanlar, yırtqıçlar, vəhşi canlıqlar, çarpaylar və ziyandaş həşəratlara qədər həmmisi bab-baravar halda məhşərgahqa hesab veriş üçün yığıldı. Sen asmandaki yıldızlarının ularının üstlerinin tökülgenlikini, quyosh və ayının yoruqluq nurunun öçülgenlikini və ziminin qaranğı basqalıqını göresen. Bu çağda şu kadar zor asman tuyuqsuz üstünü pırqırashqa başlaydı. Sen bolsang bu manzilga qarab turasan. Ondan osmon nihoyat qattiq yerilib, chak bo'lishga boshlaydi. Uning yerilgan vaqtdagi ovozini anglagandagi qo'rqinch naqadar yomon-a? Osmon parcha-parcha bo'lib yerilgandan keyin uning atrofida farishtalar turgan bo'ladi. Alloh osmonni xuddi eritilgan kumushdek eritayotganda bo'lsa, bu dahshatdan osmon sarg'ayib ketadi. Alloh taolo bunday deydi: Osmon yerilgan chaqda, osmon do'zaxning qiziqligidan qizil guldek, qizil chamdek bo'lib qoladi. Rahman suresi 37. ayet. Haris el-Muhasibi sözünü devam qilib, yana mundaq deydi. Ondan o'ng va so'l tarafdan nom-amal kitoblari uchib kelishga boshlaydi. Tarozi mizon qo'yilganida sen uning buyukligiga qarab, uni tiklanib qo'yilganmikin deb qolasan. Yuriking nom-amal kitobining tarozining qaysi bilasi qo'yilgandi deb ansirab, so'qishdan to'xtab qolishga aram qiladi. Sen xaloyiqlar bilan birlikda mahsharga turganingda bir farishtaning do'zaxga muakkil zabaniya farishtalarni elib kelish buyurilganligini va ularning qo'llarida temir qarmoqlar bilan elib kelinganligini ko'rasan. Ularni ko'rganingda qo'rqinchdan yuraking dupildab so'qishga boshlaydi. Shuning bilan avvalqilar va oxirqilar bo'lib hammaning ismi falonchi qayerda, Pokon ismli qayerda deb chaqirishga boshlaydi. İsmin çağırılıp, temtirep ve titrep turğununda, qo'llaringning bilaklaringning siqilayotganligini sezsin. Ular seni elib manganda bo'lsa, ularning alqonlarining qo'polligini va o'zingning ularning qo'lida tipilayotganligini his qilasan. Taki ular seni Rahman Taoloning arshiga elib berib, seni u yerga tashlaganida Alloh azza va jalla muborak so'zlar qilsa, ey odam bolasi, menga yaqinlashqin deb nido qiladi. Sen bo'lsang, uning nurida yo'q bo'lib ketsan. Sen hammadan buyuk, ulug', katta ve keremlik Parvardigarning huzurida nihoyat endişilik ve g'am qayg'u ichida xuddi onasidan yangi tug'ilgan buvoq o'xshash tursan. Sen mana shunday ayblaringni bilib turibmi, sana uzmay yaxshilik qilib kelgan buyuk zotning huzurida turganingda naqadar qo'rqinch va xijillik ichida qolgan sana. U seningdan qabih ish amallaring va buyuk jinoyatlaring haqida so'rganida sen uningga qaysi og'zing bilan javob qaytararsan? 15. Do'zaxga mahkum qilinishdan qo'rqish. Allah Teala mundaq deydi: Ey müminler, o'zinglarni va bola chaqanglarni inson va tashlar yiqilg'i bo'ladigan, rahim qilmaydigan qattiq qo'l farishtalar muakkil bo'lgan do'zaxdan saqlanglar. U farishtalar Allohning buyruqlaridan chiqmaydi. Nima buyurilsa, shuni ijro qiladi. Tahrim surasi 6-oyat. Qaramamsanki, acaba hammamiz birlikda pilsirat ko'rikdan tang o'tarlarmizmi yoki tushib ketarmizmi? Alloh saqlasin. Allah Teala mundaq deydi: Her qandaq adamning o'z qilmish tufayli halok bo'lishdan saqlanish uchun kishilarga Qur'on bilan nasihat qilgan. Uningga Allohdan boshqa do'st va shafaat qiluvchi bo'lmaydi. U har qandaq fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ana shular qilmishlari tufayli halok bo'lganlardir. Ular kufr tufaylidan shaylarini o'rtatadigan qaynoq suvdan bo'lgan sharafqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. An'am surasi 70-oyat. Do'zaxdagi turmalar va uylar nimaga yomon? Uningdagi azob oqibatlar naqadar qattiq? Uning harorati naqadar kuchli va chunqurligi naqadar buyuk.
Onun tömür qarmaqları var. Onunğa bir tal taş taşlansa 70 yılda aran düşüdü. Amma onun çigirisi qayerdan qayergacha bilgili bo'lmaydi. Onun yo'llari tor va halokatli bo'lib, yalqinjab turgan o'tlar lavuldaydi. Uningdan datbariyat va angirgan ovozlar keladi. Uning ishiklari quluplanlik, töyriklari egiz bo'lib, uning da büyük Allah'ın gazabı, nefreti ve azabı var. O yerde hemme tizilindi. Kimning yaxshi, kimning yomonligi ayon bo'ladi. Kazzaplar 3 şaflıq sahiga barğanida yalqınjab turgan o't ularni qo'rishib oladi. Ular u yerda dad-faryod va Alloh tavba qilishlarni anglaydi. Ular na'la qilgan va o'rkirgan ovozlarga shohid bo'ladi. Ularga Rabbaniya farishtalari jahannamning darvozalaridan kiringlar, jahannamda mangu qilinglar, mutakabbirlarning joyi nimadiga yomon deb nido qiladi. Sümer suresi 72. ayet. Ve ularını dozakka jamlagandan keyin Rabbaniya, Zabaniya farishtalari ularni bostirishga boshlaydi. O kunda gunohkorlar, ya'ni kuffarlarni zanjirlar bilan bir-biriga chetilib bog'langan holda ko'rsan, ularning ko'ngliga qaramaydan bo'ladi. O't ularning yuzlarini o'rib oladi. İbrahim suresi 40. 49. 50. ayetler. Ular boyniga kishan va zanjirlar silingan, ko'kolasidan va putlardan tutilib so'ralgan holda qaynoq suvga ilib kirilib, ondan o'tni ko'ydiriladi. Ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv qo'yiladi. Uning bilan ularning ish bag'ri va terilar eritildi. Ular tumun to'qmoqlardan uriladi. Ularning peshonalari, yonlari va dumbillari dog'landi. Ularga dozoqning azobini tetinglar deyiladi. Ularning yemiki zaqqum daraxidan bo'lib, ular uchun zəridin, yani bətboy açıq tikəndə maş deməklik olmaydı. Zəri kişini səmritməydi. Açlıqını pəs etməydi. Ularının içimdeki hararetli qaynaq su bilən yerin aralaş sular buladı. Ular dozaqda, Pərverdigarımız, bizden çıqırıversən, dünyadaki vaxtı qılğan əməllərimizdən başqa əməllərini qılsaq, dəb yalvarıb dolaydı. Fatır suresi 37. ayet. Ular dozaqda alaq bo'lib tugeşini və ölümün arzu qılışıdı. Amma qutuluş və qaçıb ketiş amal qançı deysiz? Ulardan azap birdenmi yenikilmeydi. Ular dozaqda her qandaq yaxşılıqdan ümitsizlerdir. Zuhruf suresi 77. ayet. Ularning nadi fəaliyyətləri küçüydü. Qattiq o'rkirishlar davom qiladi. Ammo ular bilan ularning arzu qilgan narsalar orasida to'solg'i paydo qilingancha umitsizlikka chekiga yetib noumid bo'lishadi. Ular biz mayli nadi fəaliyyət qilayli, mayli sabr qilayli, baribir o'xshash. Bizga hech qanday qochadigan joy yo'q deyishadi. İbrahim suresi 21. ayet. Şübhəsiz ki, bu şundaq bir cehennem otudur ki, onundan qorqqan kişi uxlayalmaydı. Şunun başqa, dozaqdan qorquş sağlıqlarının lezzet eliş öbüştü bolğan idi. Şübhəsiz ki, dozaq balalardan biridir. Onu qandaqmı məsxir qılısılar və onunla çınışıqmaysılar, o insanların agahlandırıqçıdır. Sizlərdən cənnətə ilgiləşini xalığan, yoki dozaqdan çəkinishni xalığan adamın agahlandırıqçıdır. Muddessir suresi 35. ayetin 37. ayetkice. Musa ibn Said mundaq deydi. Biz Sofyan rahimahullah'ın huzurda meclis kurup kalsak, onun korkusu ve feryatlardan goya dozaq otu etrafımızda korşu olgandek bulup gitettik. Şunundaki Hasan Basri radıyallahu anhu ahiret hakkı sözüp kalsa, o vaxtda goya ahiretini öz gözünden körgende haber beretti. Navadı o yığılap kalsa, goya dozaq takat onun uçulu yartılgandek bilinetti. Navadı birer yerden kilip kalsa mı, goya o yakın dostun depni kılıp kayıp kilovatkandak, ultursu mu xuddik kalısı elini saldı turkan esirge okşaş ulturattı. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. Allah'tan korkusunu kılgı keltirişinin ameli çare tedbirleri. Yuqurqular bizge qalatını Allah tarafı yüzlendirişinin fakat onun uykusunu uyg'otish ve gafletinden kutuldirish arqılıqlar ro'yobga chiqadiganligi ve buningdagi asosli qurolning Allah'tan qo'rqish tuyg'usi ekanligini aniq muayyanlashtirib berdi. Agar qalb uyg'onib jonlansa ve Allah tarafı yüzlenmoqchi bo'lsa, qalbning sagak ve uyg'oq holatini izchil saqlash uchun ilahiy qo'rqinch tuyg'usidan iborat bu qurolni izchil ishlatishga to'g'ri keladi. Yani diqqatni taki biz ko'rsatib o'tgan bosqichga kelib olgan qadar bu qurolga markazlashtirish intayin muhim. Ansirash va qo'rqinchga qoplangan qalb yetmoqchi bo'lgan boshqa qurol vositalardan manfaatini salohiyatini qo'lga keltirgan qalbdir. Bu yana qurol vositalarini qo'lga keltirishning ochiqchidir. Chunki Qur'on bilan manfaatlanan degan kishining mushundaq bir qalbga ehtiyoji bor bo'lib, Alloh taolo bunday deydi. Mening ogohlantirishimdan qo'rqadiganlarga Qur'on bilan nasihat qilgan. Qaf suresi 45. ayet.
Shundaqla o'qigan namozlardan manfaat olaman degan kishining mana shundaq bir qalb ehtiyoji bor. Alloh taolo bundoq deydi: Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rqishlar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunishlardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatli ishdir. Baqara surasi 45-oyat. Shundaqla uzluksiz xayr ihson qilishdimi bu xil qalbga bo'lgan ehtiyoj cho'ng bo'lib, Alloh taolo bundoq deydi: Arabiylarning ba'zilari Allohga va oxirat kuniga iymon etadi. Alloh yo'lida bergan narsalarni Allohga yaqin bo'lishning va payg'ambarning duosiga erishishning vositasi qiladi. Tavba surasi 99-oyat. İbret alametlerden menfaatlanishmi faqat Allohdan qo'rqgan qalbga hosil bo'lgan bo'lib, Alloh taolo bu vaqtda bundoq deydi: Ahiret azabından korkuduğun Adem bu kısıdın elbette ibret aladı. Hud suresi 1-2 ayet. Demek, yuqorqi usul şarlarının hemmisi ahmiyet intayin zor bolsumu, biroq bulardan menfaatlanishning ishga ashishi uchun cho'qim Allohdan qo'rqadigan qalb bo'lmasa bo'lmaydi. To'g'ri, ba'zimizga yuqorqi vositalarning ta'siri bo'lishi mumkin, ammo uzoq o'tmay sababning yo'qolishi bilan natijadan iborat bu vositalarning ta'sirini yo'qotib ketadi. Ammo yana bir nuqtadan bu usul tadbirlar ta'sirini yo'qotmasimi, ta'sirlanuvchining o'z ahvolini biz kutgan shaklda o'zgartirish mumkin bo'lmay qoladi. Nima uchun shunday bo'ladi? Qalbi Allohdan qo'rqadigan kishi qalbidagi bu qo'rqinchga xavf elib keladigan va yoki bu qo'rqinchni tuvaltadigan har qanday to'sovga qarshi intayin sezgir bo'ladi. Shunglashqa har qanday vaz tabligh yoki nasihatlarni nijotlik izlovchi sifatida qabul qilib yaxshi foydalanadi. Uningga nihoyat yaxshi muomala qiladi. U vaz nasihatlar ichidan faqat qalbidagi Allohdan qo'rqish tuyg'usiga kafil bo'ladigan qismini qabul qiladi. Sizlarga uni ibrat qo'yish uchun tutib oladigan quloqlarning uni tutib olish uchun biz shundoq qildik. Haqqa surasi 12-oyat. Ammo o'z-o'zining xotirjam kishi yuqorqining aksiga o'ziga yaqinlashayotgan xatarni his qilmay o'tib ketadi. Allohning buni so'zini tafakkur qilib boqaylik. Bu Qur'on umumiy insonlarga bayondir. Ya'ni halol bilan haromni ochiq bayon qiladi. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatkichidir va nasihatdir. Al-Imron surasi 138-oyat. Demak, o'xshash bir oyatning anglag'uvchilarining ahvoliga qarata ta'siri o'xshash bo'lmaydi. Shuning uchun eng avval Allohdan qo'rqishdan iborat bu vositaga munosib shaklda diqqatni markazlashtirish intayin muhim. Ibn Qayyim rahimahulloh bunday deydi: Bende Allah'ta rağbetleniş ve onun cezası agah buluş hakkındaki nasihatlerge ciddi ihtiyacı bulup, bu xil ihtiyac onun Allah'tan korkuş duygusu ve nasihatin menfaatlenişi acizliğinde peyda buludu. Ama onun Allah'tan korkuş duygusu ve Allah'ın niyet etişi güçlük bulgan takdirde, onun rıgbet ve korkutuştan ibaret vezlerge ancak ihtiyaç düşmeyelim bilen Allah'ın emirleri ve çeklemelerini biliş bulgan ihtiyacı her zaman güçlük buludu. Allah'ta özlengen kişi Allah'ın emir fermanları ve çeklemelerini bilişke ciddi ihtiyacı buludu. Allah karşılıkçı gafil, Allah'a rağbetleniş ve onun cezasının agah buluş hakkı ve nasihatlerge ciddi ihtiyacıdır. Allah'tan korkuşunu kolga keltirishning ameliy usulleri. Allah'tan korkuşunu kolga keltirishning ameliy usullerini tövnektek 4 kısımga ayırış mümkün. Birinci, ölümünü köp esleş. İkinci, vəz təbliğlərini köp anlap veriş və ruhi tərbiyə münasib kitablarını köp oxuş. Üçüncü, ötküzgən günahlarını sanı bilə yezilmiş. Dördüncü, qorxuş səbəb buludğan işlər haqqında təfəkkür yürgüzüş. Allah'ın qorxuşunu qolga keltirishning amaliy usulları. Birinci, ölümünü köp əsləş. Bizning xotirjam yurishimizga sabab bo'layotgan ishlardan biri qiyomat bizning yiroqda va umrning oxirlashiga uzoq qotib degan tuyg'u kelib qolishimizdir. Chunki odam yoshli cho'nglarga qarab o'limni o'zida yiroq deb o'ylab qoladi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Odam bolasi qirg'an siri uningda ikki narsa yashirib boradi: mol dunyoga erishmanlik va uzun umr ko'rish orzusi. İmam Müslim rivayet kılgan. Şunun için xotirjamlik dairesinden Allah'tan qo'rqish dairesiga chiqishning muqaddimasi ushtum tut o'lim kelib qolish ehtimolligini his qilishdir. Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: O'limni ko'p yod etinglar. İmam Tirmiziy rivayet kılgan.
Chunki o'lim qiyin turmushda turib yod etgan kishiga turmushni keng qilib beradi. Kengni turmushda yod etgan kishiga qiyin turmushni eslatadi. Demakki, o'lim lazzatni ketkizadi. O'limni eslash ko'ngilni dunyodan suvitib, bandaning lazzatga moyilligini to'yitadi. Shuning bilan banda Allohga yuzlanadi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning huzuriga 10 kishining 10-chisi bo'lib kelgan edim. Ansarlardan biri: "Ey Allohning elchisi, kishilarning eng aqllisi va hurmatlisi qanday kishilar?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom javob berib mundoq dedi: "Ularning ichida o'limni eng ko'p eslaganlar va o'limga puxta tayyorlik qilganlar insonlarning eng donolaridir. Ular dunyoning shon-sharafidan voz kechish bediliga oxiratning izzat-hurmatiga erishganlardir." İmam Beyhaqi rivoyat qilgan. Ömer ibn Abdülaziz her kişi fuqarolarni yig'ib, o'zaro o'lim va qiyomatni eslashatdi. Ondan ular go'yo oldida jinoza bordek yig'lab ketishdi. Safiye radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir ayol Oysha radhiyallohu anhaga qalbining qizib ketganligidan shikoyat qilgan edi. Oysha radhiyallohu anha uningga o'limni ko'p eslab bergan, qalbing eriydi dedi. U ayol shu bo'yicha qildi, qalbi eridi. Bir kishi Oysha radhiyallohu anhadan qalbi qachib ketishning davosi bormi deb so'ragan edi. Oysha radhiyallohu anha u kishining kasal yo'qlab bilishga, jinozani dafn qilishga qatnashishga va o'limni ko'z oldiga keltirishga buyurdi. O'limni ko'p eslashdan maqsad o'limdan iborat bu haqiqatni angliqlik bosqichidan angsizlik bosqichiga yoki insonning fikrlari va o'y-xayollaridan belgilangan haqiqiy bilish bosqichiga ko'tarish hamda uni bu xil bilish bosqichidan hech bir takallufsiz amal qilishga ta'sir ko'rsatgan bir holatga yuksaltirishdir. Ibn Abbon mundoq deydi: Aql o'zini kuzatib turayotgan va qadamma-qadam, lahzama-lahza o'ziga yaqinlashayotgan bir narsaning borligini unutmaydi. Nurg'ulg'an kishilar oilasi uchun ulug', qo'shnilari orasida hurmati cho'ng bo'lg'achqa hech bir qiyinchilik yoki musibatdan ansirab ketmaydi. Tuyuqsiz podsholarni bo'yi egdiruvchi, zolimlarga qahr qiluvchi Parvardigorning farmonini to'shib, do'st birodarlari va oila tavobatlardan ayirib tashlaydi-da, uni yaxshi ko'rgan kishilarmi hech bir foyda orttira olmaydi. Shuningdek, o'lim nurg'ulg'an ummatlarni aloq qilib o'tgan, yana nurg'ulg'an shaharlarni xarobiylikka aylantirib o'tgan, yana nurg'ulg'an ijil er-xotinlarni tul qilib qo'ygan, yana nurg'ulg'an farzandlarni yetim qoldirib, nurg'ulg'an ko'p qarindoshlarni g'arib yolg'iz qilib qo'ygan. Demak, aql bu hayotning o'lim bilan oxirlashganligini bilgachga, dunyo ishlariga o'zini urib ketmaydi. Kelishi muqaddar bu o'limni asla unutmaydi. O'lim kelganga qarshi turg'ulimi va qochib qutulg'ulimi bo'lmaydiganligini obdan biladi. Abu Ja'far Bag'dodiy mundoq deydi: Men Sind ilidagi bir qasrning darvozasida buni qo'llarni yozilganligini ko'rdim. Kelgulik kelganda hammaga keldi, qavmning jimisi halok bo'lib o'ldi. Men bu qo'llarni o'qib o'tib atrofdagilardan bu nima ish deb so'radim. Ular qasrdagilar hammasi bir kechada o'lib ketdi. Tang'arqanda kishilar qarg'udak bo'lsa, qasrning darvozasida mushqat yozilgan ekan. Ammo hech kim bu xatni kimning yozganligini bilmaydi deyishdi. İbn Sammak mundoq deydi: Burungi zamonda bir baliqchi o'tgan bo'lib, u bir kuni dengizga to'r solgan ekan, to'rga bir to'p kishilarning jasadi ilinibdi. Baliqchi bu kishilarga qarab: "Ey obro' egisi, obro'ying san nimaga chiqadi? Ey boyvachcha, boyliqing nimaga chiqadi? Ey kambag'al, kambag'alliqing qayerda qoldi? Ey saxiy kishi, saxiyliqing san asqatdimi? Asqatgan bo'lsa qanday asqata oldi? Ey olim inson, ilming san qutuldira olmabdi-ku?" deb qattiq yig'labdi. Kerizi bunu qo'llarni yozadi. Shunglashqa o'limni yod etib turing. O'limni o'zidan yiroqlab qaragan kishidanmi bak ahmoq bo'lmasa kerak. Abu Darda mundoq deydi: O'lganlarni yod etganingda o'zingni ular qatorida sanashni unutmagan. Umar radhiyallohu anhu mundoq deydi: Har kuni falonchi o'libdi, falonchi kishi vafot bo'libdi deb xabar qilinayotdi. Kunlarning birida cho'qim Umar o'libdi deyilmay qolmaydi. Ali radhiyallohu anhu mundoq deydi: O'limdan qochgan sari uning tutulasan. Onun bilan uchrashish naqadar oson. Demak, qabrlarni ziyorat qilish va kasallarni yo'qlash o'limning muqarrarligini eslatadi. Ana shu chog'da qalb o'limga tayyorlik qilishga va dunyodan noumid bo'lishga boshlaydi. Navoda o'lim yuzaki holda va tilning ushida aslanganida uning ogohlantirish va uyg'otish unumi to'g'ri bo'ladi. İnsanның qalbi bu dunyoning nimasiga maftun bo'lishidan qat'iy nazar, u o'zining har vaqt dunyoda arildiganligini eslatib turishi lozim. Ibn Muti bir kuni o'ylasiga bir qur qarab o'tib, o'ylasining go'zal manzarasini ajablanib qoldi-da, yig'lab turib bundoq dedi:
Allah bilan qasamki, navoda o'lim bo'lmagan bo'lsa edi, sana qarab to'ymagan bo'lardim. Navoda qabrdagi shu tor joyga boradigan bo'lmasak edi, dunyoni ko'z oldimizga ketkizmagan bo'lardik. Bu mushundoq deganicha ovozini qo'yib yig'ladi. Ölümni əsləsinin nəfsini islah qilishga roli. Doktor Ömer Ashqar mundaq deydi. Şübhəsizki, ölümni əsləsinin nəfsini islah qilish və onu tərbiyələşdiki roli intayin çoğ bo'lib, nəfs degan dünya və onun ləzzətli nərsələrini çoğ bo'ladi və ömür bo'yi mushkil hayot ichida o'tishni arzu qiladi. Ba'zi u mushundaq qilib gunoh ma'siyatga o'tkazib qo'yadi. Ba'zi itoatli amallarni qilishda xatolik sodir qilib qo'yadi. Agar banda o'limni aqlida ching tutadigan, dunyo uning ko'z oldida kichiklaydi va nafsini isloh qilishning va ketkizib qo'ygan taraflardagi agarlikni tuzashning ko'yiga tushadi. İmam Ebu Ali Ad-Daqqaq bundaq deydi. Ölümni ko'p eslagan kishiga tavbaga aldirash, qalbni qanoat topqizish va ibodatga berilish qatorliq 3 turlik narsa beriladi. Ölümni unutgan kishiga tavbani kechiktirish, qanoatsizlik va ibodatga susuzlik qilishdan iborat 3 xil ish topiladi. İmam Ebu Ali Ad-Daqqaq bundaq aytadi. Ölümni ko'p eslagan kishiga tavbaga aldirash, qalbni qanoat topqizish va ibodatga berilish qatorliq 3 turlik narsa beriladi. Ölümni unutgan kishiga tavbani kechiktirish, qanoatsizlik va ibodatga susuzlik qilishdan iborat 3 ish beriladi. Ölümni davomli asab turish foydali ishlar. Birinchi, qabrini ziyorat qilish. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Sizlarni qabrini ziyorat qilishdan cheklagan edim. Endi ziyorat qilsanglar bo'ladi. Chunki u dunyodan tazdirudi, oxiratni eslatadi." Imom Muslim rivoyat qilgan. Demak, qalb har qancha qetib ketgan taqdirdami, uningga qabrini ziyorat qilishdan vakrak manfaatli ish yo'q. İnsan qabrlarni ziyorat qilgan vaqtda o'zidan ilgari o'lib ketgan yaqin do'stlari va urug' tuqqanlarni yod etadi. İmam G'azzali mundaq deydi: "Qabrlarni ziyorat qilish o'limni va qabrdagi ahvollarni eslatadi. Burunqi taqdir turqi va hol-ahvoli qatorliqlarni yodga soladi. Hamda to'pasida qolgan Aşu güzel çıraylar, çirip ketken a'zolar, tul qalgan ayollar, yetim qalgan balalar, shundoqlik ko'kka so'rilgan mol dunyolarni ko'z oldiga keltirdi va qabrdagilarning qandoq bo'lib o'zlari o'chganligini o'ylaydi. Boshqalarni qandoq tasavvur qilish va ular haqida nimalarni o'ylashdan qat'iy nazar, baribir qabrdagi u odam chirib ketib bo'ldi. Ular hech ish qodir emas. Qabrini ziyorat qilayotgan bu odam necha 10 yillarcha g'ofil bo'lib yashag'achqa, endi go'rga put sangilganda qabr ziyoratidan olgan ta'sirlar bilanla yo'lini to'g'rilab bo'lolmaydi. İnsan öz mecburiyetlerinden gafil durgan mushundaq bir paytda ölüm kelsa, ölüm periştəsinin chiroyini ko'rsa, perişte onun cennette yoki do'zaxda ekanligi to'g'risida nido qilgan vaqtda o'zining ash qabrdagi insonlar bilan o'xshash ekanligini, o'zining ana shulardek g'aflat ekanligini va oqibatining shularning oqibati bilan o'xshash ekanligini ko'rib yetadi. İbnul Jawziy mundaq deydi: "Agar kelgusi ahvolini bilaydisang, xarobalarga aylangan qabrlarga qara ve özünü şularının arasında deb xiyal qil. Ondan qabrida nimalarga muhtoj bo'lganligini o'yla. Bu dunyoda yashagan muddatda yaxshi amallarni ko'p qil." Biz qabrda dunyolikqa oid narsalarning hech biriga muhtoj emas. Chunki dunyolik ishlar qabrda ofat va asrat alamga aylanadi. Shundaqla sening hozir ahvoling o'ylashga yaramdi. Qabrda sen asqatamdi. Qarab boqqan. Agar arzisa hozir ahvoling bo'yicha ishing davomlashtirgin. Agar arzimasa Allohga tavba qilganda arziydigan ishlarni qilishga otlangan. İkinci, meyit yuyuş ve cenaze erişiş. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayet kılışça, Peygamber aleyhisselam mundaq deydi: "Qabristanlıqni ziyaret qilgan, o sana ölümni eslatadi. Meyitni yuvgin, meyit yuyush yeterlik ve veznasatdir. Cenaze namazı o'qigin, balkim o seni g'amlanishga silishi mumkin. Chunki Allohdan qo'rqib g'am yegan kishi qiyomatda Allohning soyasida bo'ladi." İmam Hakim rivayet qilgan. Undaqda bizmi Fırsatını çın tutup meyit yuyuş, namazını çürüş, kabrik aparat yerlik koyuş ve üstüge top taşlar satarlık işlerini tecrübe kılıp göreylik. Çünkü bu işler kişiye daim ölümünü eslatip durdu. Üçüncü, ölüm hakkındaki hayallar. Bu her günü ya ki bir qancha kunda bir qitim vaqt chiqarib tinch xilvat bir makonda o'lim farishtasinin jon ilish uchun kelganligini va bu o'lim xabari ayol va bola chaqalarga yetganda ularga qandoq ta'sir qilganligini hamda ularning bu ishga qandoq maydon tutganligini xayol qilishimizdir. Shundoq yana meyit yo'g'irish kishining beshimiz, dilimiz
ve bütün bedenimizni yuvasqanlığını, onunğa özümüzni tapşırgan halda yatqanlığımızı, o öz işini tügetkende bolsa, uğruq tuqqan ve yer birodarlarimizning bizni kötürüp elip menip namazımızın çürgenlikini ve ularning bizni qabristonlikqa elip berip kumush oldirayotganligini, shundaqla ularning bizni yerlikka qo'yib ustimiga to'p tashlayotgan va bizni dafn qilib qaytgan holatini xiyol qilishimiz. Shuningdek, munkir va nakir farishtalarning eng qabih shaklda kelib bizni savol so'rab qilayotgan va bizning ularning savollariga nimalar bilan javob qaytarayotganligimizni xiyol qilishimizdir. İmam Qurtubi mundaq deydi: Ey mag'rur inson, sen sakratga tushib qolgan, ingrab faryod chekayotgan holatingni tasavvur qilib ko'rgin. Yana shuni tasavvur qilganki, ba'zilar palonchi mundaq vasiyat qilibdi, palonchining sanoqli qo'rqtirib qolibdi, palonchining tili ig'ilib qolibdi, deyotgan bo'lsa-mu, ammo men senga qarab turmoqdamanki, sen boshqalarning so'zini anglaysanu, javob qaytara olmaysan. Qizing, suyimlik ota, sen ketsang mendek bir yetim qizni kim tarbiyalaydi, kim man qaraydi deb yig'lamoqda. Allohga qasamki, sen uning so'zlarini anglaysanu, ammo javob qaytara olmaysan. Ey odam bolasi, sen o'zingning yotgan yeringdan 100 pisiq elinganingni, meyit yo'qsa seni yub kepalligining keyin o'ydagi o'riq tuqqan va qulun qo'shnilaring kelib sen bilan vidolashayotganligini, do'stlaring va qarindoshlaringning sen uchun yashayotganligini va meyit yo'qsining, meyitning ayoli qayerda kelib alollashib meyitning yetim qolgan farzandlari qayerda kelib meyitni ko'rib olinglar, endi ikkinchilab otanglarni ko'ra olmaysizlar deb chaqirayotgan holatni xiyol qilib boqqin. 4. Ölümge tayyorlanish. Ölüm xuddi Alloh taolo o'zining muborak kitobida aytganidek haqiqatan bir dahshatdan iboratdir. Peshinlarga ölüm dahshati kelganda. Maida surasi 106-oyat. Aqil kishi mana bu kelishi muqarrar dahshatdan g'afil qolmaydi. Balki najotlik izlab bu dahshat uchun tayyorliklarni ko'rib qo'ydi. Chunki meyitning oilasi musibat egilari bo'lganidek, meyitning musibat egasidir. Meyit egilarining musibati meyitning oilasidagilarning meyitdan ayrilib qolganlik dard ilmiga mubtalo bo'lishi va meyitdan manfaatlanishning to'xtab qolishidan bo'lgan bo'lsa, meyitning musibati uning amallarining o'lim bilan tangizlishi va qo'ldan ketgan narsalarni to'liqlash fursatidan kelmaslikka ketishidan bo'ladi. O'zining o'limi uchun tayyorlik ko'rib qo'ygan insonga o'lim musibat hisoblanmasdan balki rohat va utuq hisoblanadi. Suyimli kishilarning o'limi uchun tayyorlik ko'rgan inson sabr va bardashlik bilan hidoyatga erishadi. Musibat uchun oxirat ajriga erishadi. O'limga amaliy tayyorlik qilish tövəndikidek bo'ladi. 1. Vasiyat yozib qo'yish va uni qisqartirish yoki to'liqlash uchun pat-pat qarab qo'yish. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Har qanday bir musulmonning vasiyat qoldirgudek bir narsa bo'lib, vasiyat qoldirmay ikki kishini o'tkazishi to'g'ri bo'lmaydi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Ibn Umar mundaq deydi: Men shu hadisni Payg'ambar alayhissalomdan anglaganimning biri vasiyatimni yenimdan ayirib boqmadim. Her kim bu vasiyetni yazgan vaqtida ailesi ve balalardan kütügan talep arzularini, şundaqla ularning keyingi turmushini qanday qilib kechirishi va mol-mulkini qanday sarf qilish qatorliqlar haqida istaklarni yozib qoldirsa bo'ladi. 2. O'lgandan keyin o'ziga savob yetib turgan sadiq jarayonlar haqida o'ylanish. 3. Kipallarni oldin setib olish va pat-pat uni ko'rib turish. 4. Ayoli bilan o'lgandan keyingi ishlar ustida suhbat qurish. 5. Qarzlarni to'latishga aldirash. 6. Vasiyetni udulluq yetmish. Haqiqatan salaf solihlar o'limi uchun oldin tayyorlik qilishga erishgan kishilardan bo'lib, bir kuni Abu Muhammad Farisi ayoliga: "Navodaman bugun o'lib ketib qolsam, falonchi kishini chaqirib kelgin. U mundaq ishlarni qilib qo'ysin" deb topildi. Biraydan uning ayolidan uning bugun o'ldiganlikka tushib kirib qolgan o'xshamamdi deb so'radi. Ayoli: "U bu gapni har kun deb chiqadi" dedi. 5. Arzu umidlarni xotirlatmish. Kishi o'lim farishtasinin kelib jinini elishga boshlaganligini, qabri qo'yilgandan keyin farishtalarning savol so'rab qilishga boshlaganligini xayol qilib o'tib, to'satdan qabrda haqiqiy asqatadigan narsaning solih amallar ekanligini aytdi-da, shu bo'yicha ish ko'rdi. Xuddi Alloh taolo aytgandek, kimki yaxshi amal qilsa, o'zlari uchun oxiratda joy rastlaydi. Rum surasi 44-oyat. Kishining ashu tayyorligi uning yo jannat bog'chalaridan bir bog'cha yoki do'zax o'raklaridan bir o'rak aylanadi. Bu shaxs yana qo'ldan berib qo'ygan ishlar uchun hasrat chekkan holatini xayol qildi. Shundaqla yana tark etgan ishlarining o'rnini solih amallar orqali to'ldirilish uchun dunyoga qaytarilishni orzu qilgan holatlarni o'ylab yurikda gupildaydi. Xuddi Alloh taolo aytganidek, ularning biriga o'lim kelsa aytadiki: "Parvardigorim, meni dunyoga qaytargin." Mo'min surasi 99-oyat.
U o'zining bu arzu xotirasiga dunyoga qaytib kelish mumkin bo'lganida namoz o'qish, ro'za tutish qatorliq arzu qilgan ibodatlarni xotirlatmadi va pul mol sarf qilish, haj va umra qilishni, mol mulki, uy turg'unlari, bola chaqalari, ayoli, ota-onasi, qulum qo'shnilari, urug' tuqqanlari, xizmatdoshlari va da'vat yo'lidagi qarindoshlarini bir qur eslab chiqadi. Shundaqla bu orqali o'z tarafidan zulm ko'rganlar va dunyoga qaytib rozilikni arzu qildirgan ishlarni eslaydi. Yuqoriqilarning hammasini inch xotirlab bo'lgandan keyin har qandaq birining arzu qilganiga o'xshash o'ziningmi arzu qilgan ishlar borligini esladida qiziq tegishli ishlarni bir qo'r jadvallashtirib chiqishga hamda bularni amalga oshirish uchun plan tuzishga va o'limni izchil yod etishga boshlaydi. Yazid Riqashi o'z-o'ziga mundoq deydi: "Alang'avoy, o'lsang kim o'rnini namoz o'qib qo'ya oladi? Kim sen uchun ro'za tutib qo'ya oladi? Kim sendan keyin Rabbingdan sen uchun rozilik tilab qo'ydi?" 6. Sakratga tushgan vaqtni va bu vaqtda atrofga to'plashganlarni yodga keltirish. Ibn Jawziy mundaq deydi: Sakratda yotgan kishi hushiga kelgan vaqtda ishlar nihoyat inchik esiga keladi va u nihoyat yo'tiqib ketadi. U o'tmishni yodiga olgandan keyin kashki shu qo'ldan kirgizib qo'ygan ishlarning o'rnini to'ldirish uchun qo'yib berilsam va chin qalbimdan tavba qilib olsam deb orzu qilib ketadi. Hamda o'z-o'ziga ichinganlikdan o'lish oldida o'zini o'zi bo'g'ib keladi. Navoda yuqoriqilardan birini saq vaqtida o'rniga olgan bo'lsa-edi, taqvolik bilan amal qilishga maqsad muddo hosil bo'lgan bo'ladi. Aql inson ana shu paytlarni ko'z oldiga keltirgan va shuning taqozosi bo'yicha ish tutgan kishidir. Agar u yuqori holatni aynan tasvirlashdan aziz kelsa, uyg'onganda xiyol qilib ko'rsa bo'ladi. Bu uni havo havasga birlashishdan tazdirib, amaliy ishlarga undaydi. Ana shu vaqtlarni ko'z oldida ketkizilgan kishi asr ilingan kishilik bo'lib ketadi. Hasan al-Basri bir kasalni yo'qlab kelganida, kasal sakratda yotgan bo'lib, Hasan al-Basri uning qiynalgan va og'ir dard ko'rayotgan holatini ko'rdi. Shuning bilan u uyiga rangi ro'yi o'zgargan holda qaytib kelishiga uydagilar Alloh sizlarga rahmat qilsin, taom keltiraylikmi dedi. U mundoq dedi: "Yeydigan va ichadiganlarni Xudo o'zingizlarga buyursin. Alloh qasamki, bugun men mushundoq bir bechorani uchratdim. Endi men toki Alloh bilan uchrashgan qadar to'xtamay amal qilaman." İmam Qurtubi mundaq deydi: Meyitga va uning sakratdagi holatiga hamda uning jon chiqayotgan holatiga qarash, shundaqla uning o'lgandan keyingi chiroy shaklini tasavvur qilish nafsni jalb qiladigan lazzatlarni yo'qtidi. Shadxuramlikni qalbdan haydab chiqaradi. Uyqu va rohat farog'atdan voz kechiradi. Kishini amal qilishga undab tirishchilikni kuchaytirishga turtki bo'ladi. 7. Kasallik vaqtlarini eslash va kasallarni yo'qlash. Amaliyotda ömür bo'yi qat'iy og'rib qolmaydigan kishilarni uchratish to'liq emas. Agar har bir kishi kasal chig'itga hayotining ta'mi o'zgarib qolgan, g'ayrati bo'shib, irodasi azlab ketgan, toat ibodatlarini qilish ig'ir kelib, sog'lom va saq vaqtlarda o'ng'ayli ado qilib kelgan nurg'un ishlarni o'rnashga qodir bo'lolmayotgan vaqtni eslab turgan bo'lsa edi, albatta, sakrat vaqtining kasal vaqtidan battar bo'lganligini, xuddi kasal uning hech bir shartsiz kelgandek, sakratmi uning tuyuqsiz kelganligini, kesel paytlarida sog'lom vaqtning kelishini umid qilganidek, sakrat vaqtida dunyoga qaytarilishni va oxirat uchun tirishib amal qilishni orzu qilganligini yodiga oladi. O'zining kesel vaqtini eslash bilan birga kasallarni yo'qlash va ularning no'atlarini ko'rishni davomlashtirish intayin muhim. Bu ishlar nihoyat unumli va oson usuldir. Chunki doktorxonalar kasallarga to'lgan bo'lib, u yerda kishiga hayotini ko'ngilsiz his qildiradigan va dunyoni asl haqiqati bo'yicha ko'rishga muvaffaq qilgan nurg'un qiyin ahvollarni uchratqili bo'ladi. 8. Tugmas arzu-armonlarga chek qo'yish. İçimizga cho'kib, jimjit o'ltirib, o'zimizning hayotiga bir qo'r qarab chiqishimiz va kam ketgan arzu-armonlarimizga diagnoz qo'yib beqishimiz, arzu-armonlarimizning qayerda to'xtab, qayerda aqlli bilib beqishimiz lozim. İnsanning uylanish, balaliq bo'lish, boylik to'plash, nom-shuhratga erishish qatorliq qandaqli armonlari bo'lsin va bu arzu-g'oyalarni ishga oshirishda qanchalik muvaffaqiyat qozongan bo'lsin, baribir bularning hech birini qo'lda saqlab qola olmaydi. Chunki o'lim har qachon uning butun hayotida qo'lga keltirgan narsalardan ayrilishi mumkin. Kishi qo'lga keltirish uchun tirishchilik ko'rsatadigan bu arzular va g'oyalar uning nimalarni taqdim qila oladi, bu bir masala. Balki siz kishilik shon-sharaf va dunyoda o'z-o'zidan faxrlanib yashash u taqdim qilgan narsa deyishingiz mumkin. Halbuki bu narsalarning hammasi o'lim bilan teng oxirlashadi. Xuddi danishmandlarning aytganidek, o'likning faxrlangidek hech narsa bo'lmaydi. Chunki boymi, kambag'almi, xonmi, fuqaromi hammasi barobar tuproq ostidadir. Siz payg'ambar alayhissalomning buni so'zi ustida o'ylanib baqing. U zot mundoq deydi: "Menga Jibril kelib mundoq dedi: Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam,
Qandaqlı yaşagan bo'lishingdan qat'iy nazar sen hamon o'lasan. Kimni yaxshi ko'rgan bo'lishingdan qat'iy nazar sen hamon ayrilsan. Qandaq amal qilishingdan qat'iy nazar hamon uning natijasini ko'rasan. Bilginki, mu'minning shon sharafi uning kechalari qiyom turib o'qigan namozlaridan keladi. İzzat obro'yi bo'lsa uning o'zini boshqalardan beajat sanishidan kelgandir. Albanining sayyidislar to'plami. Undaqda biz hamon bir kuni dunyodan ayrilgan turuqliq nemishqa texim ko'p mol dunyoga ega bo'lish ko'yida uning orqasida yuguraymiz. Halbuki biz dunyodan ayrilib ketgandan keyin bahranimiz deb jafo tortib topgan mol mulkimizdanmi, alofizni ko'rimiz deb kurashlarni qilib yurib erishgan mansab martabalarimizdanmi va bizga asqatidi deb qurbonliqlarni berib cho'ng qilgan bolalarimizdanmi ayrilib qolgan tursak, buni chiqarib ketishimizning zodi nimaga foydasi bor? Acaba her kuni urushib qo'yayotgan ko'z oldimizda kishilar bizga ibrat bo'la olmasmi? Halbuki ularning bizga o'xshashlar kelajakda arzu umidlari va nishon g'oyalari bo'lib, tuyuqsiz kelgan o'lim ular bilan ularning arzu g'oyalari arasini to'sib qo'ygan edi. Ibn Umar radhiyallohu anhuning aytishicha, payg'ambar alayhissalom uning mo'risini suturib, dunyoda xuddi musofir yoki yo'lovchilik bo'lgan degan ekan. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq aytdi: "Kechqurunligi atganligingizni kutmagin, atganligi kechqurunligini kutmagin. Saq vaqtini g'animat bilib, kesal vaqtini qila olmaydigan ishlarni qilib ol. Hayotlikni g'animat bilib, o'lgandan keyin qila olmaydigan ishlarni qilib ol." Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Ma'rif al-Karxiy hazratlari bir kishiga bizga peshin namozini o'qib bergan dedi. Iliq kishi bo'lsa, sizlarga peshin namozini birga o'qib beray, ammo asrni sizlarga o'qib berolmayman dedi. U zot mundaq dedi: "Sen xuddi asrga yashashni arzu qilgandek ko'rinsan-ku, Alloh arzuni uzun qilishdan panoh bersin" dedi. Raja ibn Ayva Abu Dardadan rivoyat qilib mundaq dedi: "Ey Damashq ahli, sizlarga qirinishinglar nasihat qilmoqda, quloq solinglar" degan. Şunun bilan kishilar uning atrofiga to'plangandan keyin u mundaq deydi: "Sizlar o'zinglar turmaydigan turg'ularni qo'riyapsizlar, yemaydigan narsalarni yig'yapsizlar, to'liqlab tugatgili bo'lmaydigan ishlarni arzu qilib o'tibsizlar. Bu sizlarning nima qilganinglar? Shaksizki sizlardan ilgari o'tganlarmi mustahkam binolarni qurgan, uzoq arzu umidlarni qilishgan va ko'p mol dunyo jo'lgan edi. Ammo ularning orzulari mag'rurlikqa, mol dunyolari halokatga va turg'ulari qabristonlikqa aylandi." Abdullah ibn Shamit mundaq deydi: "Men atamning mundaq deganligini anglagan edim. Ey saqliqqa aldangan inson, acaba sen kasal bo'lmaymi o'lib ketganlarni ko'rmaganmiding? Ey muhlatining uzartilganligiga aldangan inson, acaba sen tayyorliqsiz elib ketilganlarni ko'rmaganmi? Agar sen uzun umr ko'rishni o'ylasang eding, ko'z oldingdagi lazzatdan voz kechgan bo'larding. Sen saqliqqa aldanyotamsan yoki bo'lmasa uzun mezgil xotirjam hayot seni yo'q qilib qo'yayotamdi? Yoki sen o'limingdan shuncha xotirjammi? Yoki sen o'lim farishtasida qarshi turmoqchimi? Shubhasizki, o'lim farishtasi kelib qolgudek bo'lsa, seni uningdan boyning mol-mulkimi, yiqqan jiqqada mol dunyosini to'sib qola olmaydi. Acaba sen o'lim soatini qiynaydigan, g'am yeydigan va qilmishlariga asrat nadomat chekadigan vaqt ekanligini bilmamsan? Hasan al-Basri mundaq deydi: "Dunyoga nazar selish seni xushal qiladigan ish bo'lsa, sana boshqalar qoldirib ketgan dunyoning holiga qara." Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 158. bet. 2. Təbliğini köp anlaş ve terbiyevi ehmiyeti var kitaplarını okuş. Allah'tan korkuşunu kolga keltirişinin əməli usullarının ikincisi, bazı təbliğlerini köp anlaş ve ruhi terbiyeye münasebet kitaplarını köp okuştur. İrbad ibn Sariye mındaqdaydı: Rasulullah bizga shundoq bir vazni nasihat qilgan ediki, vazning ta'siridan qalblar larzaga kelgan, ko'zlar chekchib qolgan edi. Amaliyotda vaz nasihatlar qalbni adablaydigan qamchidir. Uning ta'siri xuddi badanga urilgan qamchining ta'siriga o'xshaydi. Qamchining urilgandan keyingi ta'siri urilayotgan vaqtdagi ta'sirdan farqlidir. Biroq shunisi aniqki, qamchi urilgandan keyin uning ta'siri qoladi. Bu ta'sir qamchi tekkan vaqtdagi besimning kuchlik yoki ojizlikka qarab bo'ladi. Qamchi qanchalik qattiq tegsa, og'rish vaqti shuncha uzun bo'ladi. Salaf solihlar navoda zikr so'rinidan chiqib qolsa, xotirjamlik va tamkinlikmi ular bilan birga chiqadi. Hasan al-Basri navoda kishilarga vazir qilg'ili chiqib qolsa, oxirat haqida go'yo uni berib ko'rib kelgan kishilar so'zlab beradi. Kishilar uning yonidan dunyoni hech narsa hisoblamagan holda qaytib chiqadi. Vaz nasihatning
Vəz-nəsihətinin kişilərə göstərən təsiri hər bir şəxsə qarata fərqlənən olub, bəziləri vaqtlıq təsirlənsə, yana bəziləri nəsihət ayaqlaşqan aman burunqu qəflətə altına qayıtıb oladu. Amma şundaq kişilərimiz var ki, ular Allah'tan qorxuşunu qo'lga keltirish usullarini qo'llanish bilan birga bu usulni izchil qo'llanadi. Natijada uning qalbi uyg'onib, dunyoni o'z asli bo'yicha ko'radigan bo'ladi. Amaliyotda biz ko'zlayotgan maqsadmi til shundan iborat. Har kimning bu usulni qo'llanishda mening vaqtim qisidi degan bahona bilan fikr so'rovlariga va vaznasta so'rovlarga qatnashishni uzib qo'yishi to'g'ri emas. Chunki buni ovozliq yoki surat kitoblarga o'xshash har xil vositalar orqali hal qilib ketgili bo'ladigan ishlardir. Shuningdek, buni yana qalbni urg'utadigan ruhiy tarbiyaga oid kitoblarni o'qish orqali hal qilib ketgili bo'ladi. İmam Qurtubiyning Oxirat tazkirasi, İmam Maris ibn al-Muhasibiyning Haqiqatni bayqash, İmam İbn Qayyimning Dardlar davosi, İmam İbn al-Jawziyning Chunqur o'ylanish va Yoshlarimiz qatorliq asarlardan foydalanishga bo'ladi. 3. O'tkazgan gunohlarning soni bilan yezitmanish. Yuqorqi qismlar ishga kirishilgandan keyin bu bo'lakni ishga kirishtirishda astoydil bo'lish talab qilinadi. Chunki nafs uchun faqat uningga oxiratni eslatib turadigan muhit hozirlagandala, ondan uni yumishtish, bo'yagdirish va uningga o'tkazgan gunohlarni e'tirof qildirish mumkin. Banda o'tkazgan gunohlarning sonini elish kerak bo'lgan soatlar intayin ko'p bo'lib, uning butun soatlar haqida o'ylanishi, gunohlarning sonini elishi va uni daftardan biriga xotirlab qo'yishi, uni doim ko'zidan nari qilmaslikka to'liq muhimdir. Salih kishilardan biri bunday deydi: "Qachon to'g'ri yo'ldan qaytib ketaman desang, gunohlaringni qarab chiqqin. U sana yo'lingni ko'rsatib qo'ydi." Shuning uchun gunohlar yozilgan daftarni varaqlab turgan vaqtda nafs erib bo'y egishga boshlaydi va kishini gunohlarga chin qalbidan tavba qilishda tuyg'uga ega qiladi. Gunoh soatlari tavandisi bo'ladi. 1. Jismoniy a'zolar o'tkazgan gunoh ma'siyatlar. Bular tilning g'aybat shikoyat, yolg'onchilik, boshqalarni zongli qilishda gunohlarini, ko'zning Alloh harom bo'lgan narsalarga qarashda gunoh ma'siyatlarini va ikki quloq, ikki qo'l, ikki put, avrat qatorliq joylarning o'tkazgan gunoh ma'siyatlarini o'z ichiga oladi. 2. Qalb o'tkazgan gunoh ma'siyatlar. Bular boshqalarga takabburlik qilish, hasad qilish, zulm qilish, masxara qilib kulish, o'z-o'zidan faxrlanish, haqoratlik, menmenlik, mag'rurlik, munofiqlik va riyokorlik qatorliqlarni o'z ichiga oladi. 3. Haq-huquqlarga rioya qilishda ketkizib qo'ygan taraflar. Bular ota-onaning, ayol va bola-chaqalarining va urug' tuqqanlarining haq-huquqlariga sal qarash, shundaqli yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sish majburiyatini o'rindash, Allohning diniga da'vat qilish, dunyoning har qaysi joylaridagi qiyinchilikda qolgan musulmonlarga yordam qo'lini sunish qatorliq jihatlardagi haqlarga to'liq rioya qilmaslik qatorliqlarni o'z ichiga oladi. 4. Itoat ko'rsatishda sal qarilgan taraflar. Bular qilgan amallarda posiblik qilish degandek ahvollarni o'z ichiga oladi. 5. Ne'matlarga shukr qilishda ketkizib qo'yilgan taraflar. Ne'matlarga shukr qilishdan iborat bu ibodat nihoyat cho'ng doirani o'z ichiga olgan bo'lib, o'zining Alloh haqida qanchalik ketkizib qo'yganligini bilmoqchi bo'lgan bandaning bu nuqtaga ahamiyat berishi intayin muhim. Kishi bu jihatdagi kamchiligining doirasini bilish uchun oldi bilan hayotining o'xshamagan soatlardagi Alloh ato qilgan ne'matlarni sanab chiqishi va uni xotirlashi, toki sanab bo'lishdan ojiz kelgan qadar tafsiliy sanab chiqishga urinishi lozim. Alloh taolo bunday deydi: "Agar Allohning sizlarga bergan ne'matini sanasanglar, uning hisobini elib bo'la olmaysizlar." Nahl surasi 18-oyat. Ne'matlarni birma-bir sanab bo'lgandan keyin o'zining bu qadar g'oyat zo'r ne'matlarga yarasha nima qilish kerakligi haqida o'ylash lozim. Mana shunday qila olgandala, o'zining Alloh oldida qanchalik ketkizib qo'yganligini bila oladi va Allohdan qattiq qo'rqish tuyg'usini qo'lga keltira oladi. Hamda chin qalbidan Allohga sig'inib turib, "Sening menga bergan ne'matlaringni e'tirof qilaman. Gunohlarimni iqror qilaman. Meni mag'firat qilgin. Gunohlarni faqat sen mag'firat qilasan" deydigan bo'ladi. 4. Allohdan qo'rqishga sabab bo'ladigan ishlar haqida tafakkur yurgizish. Shubhasizki, bizni Allohdan qo'rqishga undaydigan sabablar intayin ko'p bo'lib, oldingi batlarda bulardan 15 ni o'tirib qo'yib o'tdik. Mana bu sabablar haqida tafakkur yurgizish va har bir sabablar haqida ayrim vaqt ajratish bu yo'ldagi majburiyatlardandir. Masalan, qiyomatning qo'rqinchli ahvollari va Alloh oldidagi so'roqlar ustida o'ylanishni elib aytsak, buningda shaxs o'zini qiyomatdagi arosat maydonida sinchaqilgan va Alloh huzuriga keltirilish uchun farishtalarning o'zini elib menayotgan holatini tasavvur qiladi.
Shundaqla u o'zining Alloh oldidagi xijolatini hamda Alloh taolaning uning qilmish etmishlarini va esidan ko'tarilgan gunohlarini ko'rsatgan chog'dagi qattiq qo'rqinchini va Allohning Parvardigorining nomi bilan qasamki, ular, ya'ni xaloyiqning hammasining bu dunyoda qilgan ishlarini cho'qim so'raymiz degan oyatidek, aytganidek bir-birlab so'ragan savollarni ko'z oldiga keltirdi va Rasulullohning buni so'zini esiga oladi. Alloh taolo Fatorda har biringlar bilan tarjimonsiz bevosita so'zlashidi. U odam o'ng tarafiga qarasimi, so'l tarafiga qarasimi, amallarini ko'rdi. O'zining oldiga qarasa, ko'z o'rnida turgan do'zaxdan boshqani ko'rmaydi. Yerim qo'lma chog'liq narsa sadiq qilib bo'lsa-mu, do'zaxdan saqlaninglar. Shunchalik narsani topolmagan odam biror eg'iz yaxshi so'z qilish bilan bo'lsa-mu, do'zaxdan saqlansin. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Demak, kishi Alloh huzurida so'raladigan savollarning javobiga tayyorlik qilish uchun navoda Alloh taolo uning namozi va namozini qanchalik rozilik bilan ado qilganligi haqida so'rab qolsa, nima deb javob berganligi, vaqtni qanday o'tkazganligi, mol-mulkini qanday yo'l bilan tepib, yana qanday yo'llarga sarf qilganligi, ayoli, bola-chaqalari, roza, zakot va haj ibodatlari haqida, shundaqla ota-ona, o'riq tuqqan va qo'lim qo'shnilarga o'xshash haq egalarining haqqini qanchalik ado qila olganligi degandek savollarga nima deb javob qaytarganligi haqida tayyorlik ko'rib qo'yish zarur. Bundan boshqa yana navoda Alloh zolimning zulmini ko'tarib o'tish va dunyoning har qaysi joylarida zulm ko'rayotgan musulmonlarga qanchalik yordam qila olganligi haqida savol so'rab qolsa, nima deb javob berganligi, yaxshilikqa buyurish, yomonlikdan to'sish majburiyatini qanchalik o'rnay olganligi va gunoh ma'siyatlarni qanday oqlaydiganligi qatorliqlar o'zining ketkizib qo'ygan taraflarini va hijolatga qo'yilgan taraflarini his qildiradigan savollarga nima deb javob qaytarganligi ustida tafakkur qilib, tayyorlik ko'rib qo'yish zarurdir. Mana shunday qilish uni Allohga tavba qilishga va uning bilan uchrashish uchun tayyorlik qilishga aldiraydigan qilib tarbiyalaydi. Xuddi Alloh taolo buni so'zda aytgandek, kimki Parvardigoriga muloqot bo'lishni umid qiladi ekan, savobini umid qilib Allohning azobidan qo'rqadi ekan, yaxshi ish qilsin. Parvardigoriga qiladigan ibodatga hech kimni sherik keltirmasin. Kahf surasi 110-oyat. Allohning azobidan qo'rqish bilan savob tilashni ayirib etmaslik. Agar biri kelib Alloh taoladan bunchalik qo'rqishning kishi qalbining qaplishi, ba'zilarning dunyoni tark etib kishilardan ayrilib yashashni keltirib chiqarsa, yana ba'zilarning cho'ng gunohlariga nisbatan Allohning rahmatidan noumid bo'lish va uningdan umidini uzishni keltirib chiqarish tabi. Bundaq ahvolda ba'zilar Allohning savobini umid qilish ishi qayerda qoldi? Halbuki Allohning rahmati, afusi va mag'firatining keng ekanligi haqida oyatlar ko'p edi-ku degan savolni o'tirib qo'yib qoladi. Bu turdagi savollarga İmam Abu Hamid al-G'azzali javob bergan bo'lib, u zot bunday deydi: Bilginki, Allohdan qo'rqish va uning savobini umid qilishning fazilati haqidagi hadislar nihoyat ko'p bo'lib, ba'zilar bu vaqtdagi hadislarga qarab ikkisidan zodi qaysining afzalligini bilishda shaklanib qoladi. Yana ba'zilar bo'lsa, zodi Allohdan qo'rqish afzalmi yoki uning savobini umid qilish afzalmi deganga o'xshash qolmashmagan savolni o'tirib qo'ygan. Amaliyotda uning savoli xuddi non afzalmi yoki suvmi deb so'ragan kishining savoliga o'xshaydi. Bu xil savolning javobi shuki, non qo'rs qochgan kishi uchun afzal bo'lsa, suv sug'an kishi uchun afzaldir. Agar birovda har ikki sifat tang topilsa, ikki sifatning qaysi besib tushsa, shu afzal hisoblanadi. Agar ochliq ig'irroq bo'lsa, non afzal bo'lgan bo'ladi. Ussash ig'irroq bo'lsa, uning uchun suv afzal bo'lgan bo'ladi. Agar har ikkilisi o'xshash sifatda bo'lsa, har ikkilisining darajasimi afzallikda o'xshashdir. Bundaq bo'lishilik sabab ma'lum maqsaddan chiqish qilgan har qanday narsaning afzalligi shu narsaning o'ziga qarata bo'lmasdan, balki uni chiqish qilgan maqsadga bog'liq bo'ladi. Xuddi shuningdek, qo'rqish va umid qilishning roli qalbni davolaydigan ikki xil doriga o'xshaydi. Har ikki dorining ortiqchiligi kasalga qarab bo'ladi. Agarda qalbda Allohning yomonliklaridan amin bo'lish va buningdan mag'rurlanish kesilib bo'lsa, Allohdan qo'rqish yo'li afzal o'rinda turadi. Navoda qalbda Allohning rahmatidan noumid bo'lish va uningdan umidini uzish kesli ig'ir bo'lsa, u chog'da Allohning marhamatidan umidlanish yo'li uning uchun afzal o'rinda turadi. Ana shuningdek, bandining gunoh ma'siyatga bilishi ig'ir bo'lsa, uning Allohdan qo'rqish to'g'risida murojaat qilish afzaldir. Yig'ib aytganda, ma'lum nuqtadan chiqish qilgan asosda ijro qilish talab qilingan narsalarga qaysi afzal iboratni ishlatmasdan, qaysi vaqt munosib iboratni ishlatgan tuzuk. Shuningdek, ko'p sonli kishilarda gunoh ma'siyatidan qo'l uzilmaslik kesili ig'ir bo'lganligi uchun ularning umidlanish tarafini ching tutishdan ko'ra Allohning azobidan qo'rqish tarafini ching tutishi ularga eng munosibdir. Ammo oshkora va yashirin gunohlardan qo'l uzgan kishilarga kelsak, ularning ham qo'rqish ham umidlanish orasida tanglikni saqlatmoqchi eng munosibdir.
Şoňlaşqa alimlar nawada müminning qo'rqishi bilan umidlanishi tarozi qo'yib qolsa, har ikkilisining ig'liqi tengishib qolgan bo'ladi deb aytgan. Ali radhiyallohu anhuning o'g'illaridan biriga mundaq nasab qilganligi rivoyat qilinadi. O'g'lim, sen Allohdan shu darajada qo'rqqanki, go'yo sen uning huzuriga butun zamin ahli qilgan yaxshi amallarni qilib kelsangmi, uni qabul qilmagandek. Shundaqla uning rahmatidan shu darajada umidvor bo'lganki, go'yo sen uning huzuriga zamin ahlining barliq yomon amallarini qilib kelgan bo'lsangmi, u seni mag'firat qilgandek. Shuningdek Umar radhiyallohu anhu mundoq deydi: Navoda insonlarning hammasi do'zaxga buyurilib, faqat birlik kishi ayrilib qolgan bo'lsa, osh kishining men bo'lib qolishini orzu qilgan bo'lardim. Navoda insonlarning hammasi jannatga kirgizilib, faqat birlik kishi mustasno qilgan bo'lsa, osh kishining men bo'lib qolishimdan qo'rqgan bo'lardim. Mana bu qo'rqish va umidlanishning cheki. Shunaqla qalbga g'olib kelgichi va uni egilib olguchi qo'rqish bilan umidlanishga muvozanatlik holatning eng yuksak darajasi bo'lib, Umar radhiyallohu anhu tamsil qilganidek, har ikkisi orasida taqvoning saqlangan imtihon bo'lishi intayin muhim. Ammo bir asi bandaning do'zaxga buyurilgan jimi insonlardan ayrim qilishni orzu qilishiga kelsak, bu uning o'z-o'zini aldash bilan avor ekanligini ko'rsatib beradi. Ibn Qayyim rahimahulloh bunday deydi: Qalb Alloh tarafga yo'zlanishda uchayotgan qushga o'xshaydi. Söygü onun beşi, qo'rqish va umidlanish uning ikki qanotidir. Bosh bilan ikki qanot salomat bo'lsa, qush salomat uchib manzilga bora oladi. Navoda bosh kesilsa, qushning o'lishi muqarrardir. Navoda ikki qanotdan mahrum qilinganlik bo'lsa, bu har bir ovchi va har bir yirtqich uchun o'ljidir. Halbuki, salaf solihlar sog'lom vaqtlarda umidlanish qantidan ko'ra qo'rqinish qantini kuchaytirishni, dunyodan ayrilganda bo'lsa, qo'rqish qantidan ko'ra umidlanish qantini kuchaytirishni yaxshi ko'rgan kishilar edi. Allohdan qo'rqishdagi maqsad. Yuqoriqilardan Allohdan qo'rqish vositasining qalbni uyg'otishdagi muhim omil ekanligi ayon bo'ldi. Undaqda bu qo'rqishning g'oyasi va chekchagisi nimalardan iborat? Allohdan qo'rqishdagi g'oya dunyoni qalbdan haydab chiqarish va qalbga qayta hayotlikning kelishini kutib olish yuzidan uningdagi barliq shahvat o'rinlarini kuydirib kul qilishdan iboratdir. Uning g'oyalaridan yana biri iymonni kuchaytirish uchun qalbni eng buyuk vaznasat bo'lg'ich omilni qabul qila oladigan salohiyatga ega qilish bo'lib, ushbu buyuk vaznasat bo'lg'ich omil Qur'on Karimdir. Chunki Alloh taolodan qo'rquvchi uyg'oq qalbning bo'lishini Qur'on Karimdan manfaatlanishning asosiy shart qilib bekitgan va mundoq degan: Mening ogohlantirishimdan qo'rqqanlarga Qur'on bilan vaznasat qilgan. Qaf surasi 45-oyat. Demak, qo'rqish iymonni uyg'otish uchun qo'llanilgan eng dastlabki quroldir. Bu amalga oshgandan keyin ikkinchi qadam ushbu vositani nimalarga ishlatish haqida bo'ladi. Bu bo'lsa madiyaga arziydigan qo'rqishdir. Madiyaga arziydigan qo'rqish kishini yaxshi amal qilishga undab, jimiy shahvatlarni qalbdan haydab chiqaradigan, qalbni dunyoga bo'lishdan to'sib, gunoh ma'siyatlardan qo'l uzishga va itoatlik amallarni qilishga to'salg'i bo'luvchi nafsga quloq solmagan. Hamda Allohning rahmatidan nomat bo'lishini keltirib chiqaruvchi, umidsizlanish darsiga berib qolmagan asosda aldamchi dunyoni yiroq turishga chaqirib qilgan qo'rqishdan iborat. Yo'lning eng yaxshisi Payg'ambar alayhissalomning yo'lidir. Haqiqatan yo'lning yaxshisi, eng ishonchlisi Payg'ambar alayhissalomning yo'lidir. U zot bizga Allohga yaqinlashtiradigan ko'rsatmaning hammasini ko'rsatib ketgan bo'lib, Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Agar payg'ambarga itoat qilsanglar, hidoyat topsizlar. Nur surasi 54-oyat. Chunki u zot maxluqotlarning eng azali, eng mukammali va eng olimi edi. Shunlashqa u zotning yo'lning eng yaxshisi, axloq fazilatı bo'lsa, axloqlar ichida eng güzeli, sahobalarmi yaranlar ichida eng yaxshisidir. Payg'ambar alayhissalomning ahvoliga nazar soladigan bo'lsak, u zotning bizga qaraganda Allohdan bekroq qo'rqadiganligini ko'ramiz. Alloh bilan qasam qilamanki, men sizlarga qaraganda Allohdan bekroq qo'rqaman va eng taqvodorman. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Oysha radhiyallohu anha bunday deydi: Navoda havo o'zgarib, qattiq shamol chiqib ketgandek bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomning chiroyi o'zgarib, mujursiq kirib chiqib bir yer tura olmay qoladi. Halbuki bu uning Allohning azobidan qo'rqqanligidan edi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Shuningdek, u zot kechining 3/1 bo'lganda o'rnidan turib bunday deydi: Ey insonlar, Alloh taoloni ko'payat etinglar. Birinchi sur chelinadigan vaqt kelib qoldi. Uningga ikkinchi sur ergishdi. O'lim dahshat bilan keladi. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom shundoq va so'zladiki, men bundoq vazni faqat anglab boqmagan. Rasululloh: Agar men bilgan narsani bilgan bo'lsanglar, albatta oz kulatdinglar, ko'p yig'laytdinglar dedi.
Şunun bilan sahabeler yüzlerini itirilip qattiq yig'lashib ketdi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ali radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning sahobalarining tarafini qilib mundoq dedi. Men Rasulullohning shundoq sahabalarini ko'rgan edimki, kunimizda ulardek kishilarni hech uchratmadim. Ular sahar o'rinlaridan sochlari chuvilgan, yuz ko'zlari topaldi, ko'zlari daayni ta'ziya egilarining ko'zlaridek bo'lib tong otqizatdi. Chunki ular kishilarini Allohning kitobini tilovat qilgan holda sajda qilib va qiyintirib o'tkazatdi. Navoat tong otqizak bo'lsa, go'yo shamolliq kuni daraxt to'xtamay qimirlaganidek to'xtamay zikr qilib chiqatdi va hatto kiyimlari ho'l bo'lib ketguncha yig'lab chiqatdi. Allohga qasamki, men shu tap g'aflat qilgan shundoq bir qavmni ko'rmoqdamanki, navoda biri kulib qolsa-mu, teliqqanidan uni Ibn Muljim urgandek urmoqcha kulkisini to'xtamay ekan. Sahabalarning qalbida har doim bu qadar qattiq qo'rqinch bo'lsa qaramay, Allohning rahmatiga bo'lgan umidimi shu qadar kuchli edi. Ular Alloh taolaning: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mening mo'min bandalarimga xabar qilganki, men to'limi mag'firat qiluvchiman. Nahayt rahim qiluvchiman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir." Hijr surasi 49-50 oyat. Degan so'zini o'ziga amroq qilib yashagan kishilar bo'lib, xuddi Alloh taolo ulardan ilgirkilarni ular yaxshi ishlarni qilishga qoldiraydi. Rahmatimizni umid qilib, azobimizdan qo'rqib bizga duo qilatdi. Bizga kamtarlik bilan ibodat qilatdi. deb sifatlaganidek Anbiya surasi 90 oyat. Ularning qalblari har vaqt Allohdan qo'rqish va uning rahmatidan umidlanish orasida yo'tkilib turadi. Yuqorqilarga Yahya ibn Muaz aytgan buni ahvollarini misol qilish mumkin. Ey Rabbim, sen u qadar karamlik zot tursang, qandoqmi sendan qo'rqay? Ey Rabbim, sen hammadan g'olib zot tursang, rahmatimdan qandoqmi umidlanmay turay? Men shu tap meni sendan uzib qo'ygish qo'rqish bilan sana ulashtiruvchi umid orasida yurmoqdaman. Qo'rqqanimda o'lay desam, umidim yo'l qo'ymaydi. Xushal-xuram hayot kechiray desam, qo'rqishim meni qo'yib bermaydi. Ular mana shundoq dahshatli qo'rqinch va tashvishli umid ichida umid orasida bo'lganiga qaramay, hayotini tabiiy shaklda yashagan bo'lib, o'zi bilan mashg'ul bo'lish bahonasi bilan kishilardan ayrilib olmagan va dunyoni tashlab qo'ymagan edi. Balki ularmi o'yinib to'y qaygan, balaliq bo'lgan va zaminni avod qilgan edi. Ular orasidan tijoratchilar, olimlar, sanoat ustlari chiqqan edi. Qandoqmi undaq bo'lmasin? Halbuki bizga hamma ishda ulgu bo'lguchi va taqvodorlarning yo'lboshchisi bo'lgan Muhammad alayhissalom ularni ishinglarda tangpunqin saqlashga, o'ttiral bo'lishga va har narsaga o'ziga loyiq haqqini berishga buyurgan tursa, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: haqiqatan badaningning senda haqqi bor, ko'zingning senda haqqi bor, ayolingning senda haqqi bor va seni yo'qlab kelishingning senda haqqi bor. İmam Buxoriy rivoyat qilgan. Shunlashqa eng yaxshi avlod bo'lgan bu zotlardan Allohga ibodat qilishni uzib qo'ygan, dunyolikni avod qilish bilan mashg'ul bo'lishni tark etganlik to'g'risida hech bir xabar yetib kelmagan. Ular o'z oralarida tushunchani to'g'rilab bilish va oldi bilan qilishga tegishli ishlarning tartibini bilish qatorliq taraflarda ehtiyoji bo'lganlar darhol bildiganlardan nasihat va ko'rsatmalarni elish qoldiraydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuni elib aytsak, uningga bir bo'lib kishilarning Kufa shahridan chiqib ketganligi va yaqin bir joyda ibodat qilish uchun makon tutganligi xabar etgan edi. U zot ularning yana borganida hammasi uning kelganligidan xursand bo'lib ketgan edi. Shuning bilan u sizlarni bunday qilishga nima majbur qildi deb so'radi. Ular biz kishilar to'pidan ibodat qilamiz deb ayrilib chiqdik dedi. Shuning bilan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dediki, agar kishilarning hammasi sizlardek bo'lib ketsa, kim dushmanga qarshi urush qiladi? Sizlar qaytib ketmaguncha men hargiz bu yerdan ayrilmayman. Hasan al-Basri radhiyallohu anhu yaralardan bir qancha kishini noma'lum bir kishining oilasiga ravo qilib qo'yishga avatgan bo'lib, u zot ularga Sabit al-Bannonning yeniga berib, uni o'zinglar bilan birga elib olinglar deb topildi. Ular Sabitning yeniga borganda u men hozir etkab turyapman dedi. Shuning bilan ular Hasan al-Basrining o'ziga qaytib berib, ahvol deganida Hasan al-Basri ularga berib uningga: "Ey ko'zi ko'r, ajiba sen musulmon qirinishingning oilasidan chiqib qo'yishning orqasidan nima qilgandimi o'zing ekanligini bilmaysan" deb qo'yinglar dedi. Shuning bilan ular qaytib berib, Sabit qo'y gaplarni yetkazdi. U itkabni tashlab ular bilan birga yo'q chiqdi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan sahabalarmi o'zaro kulishamdi deb so'ralganda u zot shundoq, ammo ularning qalbida tog'dek iymon bor edi degan edi. Sahabalar orasida shunday kishilar bor ediki, ular Allohni zikr qilishni, uni ulug'lashni, uning savobini, jazosini har vaqt qalbida yod etib turardi. Ular dunyolik maishatlarda halol yo'l bilan topganlaridan va o'zlari ishlab topganlaridan yeydi. Hamda ilm o'rgatish, jihad qilish va yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sish qatorliq kishilarga manfaat elib keladigan, o'z-o'zini ibodat etilgan ishlarda kishilarga aralashib yashaydi. Ana shular payg'ambarlarning varislari edi. Ali radhiyallohu anhu ular haqida:
ular tənlərini dünyaya ayırıb berib, ruhlarını samavi aləmə taşıdırğan kişilər idi degan. Qandaq mundaq bulmasın, ular Rasulullahның oquvchilari tursa, haqiqatan payg'ambar alayhissalomni Allohni zikr qilgan chog'da boshqasi bo'lib ketadi. O'ziga qaytgandan keyin kishilar bilan aralashadi va ularning haqlarini ado qiladi. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom navoda xutba so'zlasa, ko'zlari qizarib, ovozi yuqori ko'tarilib ketadi va g'azab o'rlab kuchayib ketadi. Xuddi qo'shin sizlarga atigan saharda yoki kechki hujum qilib keladi deb qo'shinni ogohlantirgandek ogohlantiradi. İmam Müslim rivayet qilgan. Ayşe radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalom ayollari bilan yolg'iz qolganda qandoq edi deb so'ralganida Ayşe radhiyallohu anha payg'ambar alayhissalom sizlarning biringlarga o'xshash edi, biroq axloqi eng go'zal, xushxuy va tabassum qilibla turadigan edi deb javob berdi. Mana bu tabiqatdagi kishilar payg'ambar alayhissalomning o'zbasarlari bo'lib, ular insonlarga badallar bilan muomala qilsa, Allohga qalblari bilan muomala qilgan. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Doktor Mehdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 1. bölüm 2. bab. Kur'an'ı tefekkür bilen okuş. Kur'an imanı küçeyişki en yaxşı vasıta. Allah Teala mındaq deydi. Fakat Allah yad etilse, dillarda korkunç payda buladigan, Allah'ның ayetleri tilavet kılınsa, imanı küçeydigan, Perverdigar'a tevekkül kıladigan kişilerle kamil müminlerdir. Enfal suresi 2. ayet. Kur'an kalp kesellerge en yaxşı doğrudur. Ey insanlar, sizlerge Perverdigar'ın tarafından nasihat bulgan, dillardaki dertke, yani şek ve nazarlık şifa bulgan, müminlerge hidayet ve rahmet bulgan Kur'an geldi. Yunus suresi 57. ayet. Kur'an Allah Teala tarafından verilgen nasihattir. Acaba dünyada qalblarga ve ko'ngillarga Allah'ның nasihatidimi bekrak ta'sir qiladigan narsa bormi? Shubhasiz ki adabiy va ta'sir jihatdan insonlarning fan nasihatlarimi nasihat deb atalgan bilan ularning Qur'ondagi nasihatlar bilan yaqin saviyada yoki o'xshash saviyada bo'lishi mumkin emas. Qur'on ko'ngillarga shifodir. Qalbdagi kasallarni, dog'larni va mehnatlarni yo'qitadi. Nur bilan uni davolaydi. Kur'an Allah'ның insanlarını yaratqandaki müminlikini insanların qalbida şekillendiriş için hərəkət qılıdı. Kur'an Allah'ның izni bilan şübhə və şəhvət, hava yəvəs, şirik, qalb və nəfəs rahatsızlığı, əza və duyğu, siyasi və iqtisadi rahatsızlıq, ictimai əxlaq, turmuş və mədəniyyət rahatsızlığına oxşaş türlük maddi və psixologik kəsillər peyda bolğan qalblərə şifadır. Biz müminlərə, yəni onların dillərə şifa və rəhmət boladigan Kur'an ayətlərini nazil qılımız. İsra suresi 82. ayet. Kur'an'da Allah'a elip baradigan yol iniq o'ttirib qo'yilgan. Allohga to'g'ri va ishonchli yo'l bilan yetishni o'ylagan kishi Qur'onga qarasin. U, ya'ni Qur'on butun ahli jahonga nasihatdir. Sizlarning oranglardan din borasida rozi bo'lishni xohlaydiganlarga Qur'on nasihatdir. U, yo'lga chiqqan kishilardagi shubhalarni yo'qotadigan hidoyat yo'liga boshlaydigan nurdir. Ey ahli kitob, ya'ni yahudilar va nasaralar, sizlar kitapta İncil'de ve Tevrat'ta yoşurgan nurgun neslerini bayan kılıp beradigan ve yoşurgan neslerden nurgununu keçirdigan, aşkarlap sizlerini paş kılmaydigan Resulümüz geldi. Sizlerge Allah tarafından nur, yani Muhammed aleyhisselam ve roşin kitap, yani Kur'an geldi. Allah şu kitap, yani Kur'an arkalık razıkın tilgellerini salamımız göldürü, Allah'ın şeriyeti ve onun ahkamlarına yiyecekleydi. İradesi boyunca ularını küpre karangılıkıdın imanın nurgu çıkardı ve ularını doğru yolga hidayet kılıdı. Maide suresi 15-16 ayetler. Bende Kur'an arkalık Allah'a itibariga yolunu gördü. Bu Kur'an'da sizlerge Perverdigarınglar tarafından keltirilgen delillerdir. Kur'an başka mucizelerge ihtiyaç kaldırmaydı. İman etkan kavim için hidayet ve rahmettir. Araf suresi 2-3 ayet. O arkalık doğru yolunu tapıdı. Biz doğru yol başlayılan acayip Kur'an'ı hakikaten anladık. Cin suresi 1. ayet. Bu yolda mınaşını xalıgan kişi Allah'ın top-doğru yolunu tanış gerek. Ey insanlar, sizlerge Perverdigarınglar tarafından şallık mucizeler bilen güçlendirilgen Muhammed aleyhisselam'dan ibaret uçuk delil geldi. Sizlerge roşen nurni, yani Kur'an'ı nazil kıldık. Allah'a iman etkan ve onunla, yani Kur'an'a çıngıp şukallara gelsek, Allah onların öz rahmetige ve nimetige, yani cennetige dahil kılıdı ve onların doğru yolga başlaydı. Nisa suresi 174-175 ayetler. Bu Rabbani yoldur. Kitabını ögelgenlikler, okuganlıklar için Rabbani bulunlar. Ali İmran suresi 79. ayet.
U Allohning arg'amchisidir. Uning aytilgan kökü yükselidi va Rabbiga yaqinlashadi. Qur'on o'ziga ergashganlarni eng qisqa yo'l va eng oz jafo bilan Allohga yetkazgan ishonchli dalil va yaxshi rahbardir. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Ey Alloh, men sening qullaringning o'g'li. Kukulam sening qo'lingda. Sening hukmlaring eng keskin va adildir. O'zingga nom qilgan, kitobingni nozil qilgan yoki insonlarning haqqiq bir o'rgatgan, dargohimga g'ayib ilmdan o'tib bo'lgan sana oid barliq ism bilan senden Qur'onning qalbimning sohibi, ko'zimning nuri, chehrimning jilosi, andishamning yo'qotqich qilishingni tilayman. Şübhəsizki Qur'on ulug' ne'matdir. Bizning sana ularga tilovat qilinib turgan kitobni nozil qilganligimiz ularga mo'jiza bo'lish kifoya qilmadimi? Bu kitobda iymon etgan qavm uchun shak shubhasiz rahmat va vazn bor. Ankabut surasi 51-oyat. Qur'onni tark etuvchilarga hasrat nadomat. Qur'onni tark etgan, o'zini Allohga yetkazgan boshqa yo'l izlab jafo tortgan becharalar izlagan narsasining o'z qo'lida ekanligini bilganda qanchalik bayram bo'lar. Ular shar'iy dalillarga asoslanmay Allohga yetadigan yo'lni topishga tirishdi. Murakkab yo'llar, ishoratlar va ifodalarni o'tirib qo'ydi. Allohga yetkazgan yo'lning Qur'onda ching tushdiki parlaq qo'yishlik oshkor ekanligini unutdi. Aramızdan ba'zilar Allohga yaqinlashish yo'lida ularning ta'siriga uchirdi va keyin qarab mangdi. O'zlariga bir yo'l shakllantirdi va uningda ching turdi. Uzoq vaqtdan keyin putuq qarg'anida ilgirki turgan yerda shu pit qolganligini ozroq ilgilanganligini bildi. Ibn Qayyim bu holatni mundaq ifodaлаган. Aldı bilan qalbingni dunyodan oxiratga yetkazishing kerak. Ondan Qur'onning ma'nosini qabul qilishing, bayqishing, tushunishing va nima uchun nozil qilinganligini tafakkur qilishing, Qur'ondagi har bir oyatdan nisbatan elishing va bu orqali qalb kasalligini davolashing kerak. Bu ulug' Allohga yetkazgan qisqa, yaqin, ishonchlik va oson yo'ldir. Bu yo'lda mangan kishiga qo'rqinch, ziyon, ochliq va ussizlik yo'q. Bu yo'lda boshqa yo'llardagiga o'xshash ofatmi yo'q. Bu yo'lda yo'lovchilarni qo'daydigan va himoya qilgan Allohning qaravullari va qo'duvchilari bor. İnsanlarning yo'llarini, uning xatoliklarini, ofatlarini, qaroqchilarini bilmagan odam bu yo'lning qadrini bilmaydi. Abbab ibn Arab aytadiki, Qurbonning aytishicha Allohga yaqinlash, shubhasizki Allohga Qur'onda boshqa narsalar yaqinlasha olmaysan. Qur'on jonliq qalblarga hayron qolarlik darajada ta'sir qiladi. Biz mu'minlarga yana ularning dillariga shifo va rahmat bo'ladigan Qur'on oyatlarini nozil qilamiz. Qur'on kafirlarga ziyondan boshqa ziyodat qilmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan ularning kufri tahim oshadi. Isro surasi 82-oyat. Qur'onning qalblarida nimalarni shakllantirganligiga sahobalar nihoyat yaxshi misol bo'la oladi. Har kim sahobalarning qalbida paydo bo'lgan cho'ng o'zgarish va bu o'zgarishning ularning hayotiga ta'sir ko'rsatishining sababi ularning payg'ambar alayhissalomdan birga yashaganligidir deyish mumkin. Sayyid Qutb yuqorqi qarashlarga deya berib mundaq deydi: Agar payg'ambar alayhissalomning hayot bo'lishi, bu da'vatning ro'yobga chiqishi va meyil berishning zo'ri sharti bo'lsa, Alloh uni barliq insonlarga qaratmagan bo'ladi. Bu payg'ambarlikni eng oxirgi payg'ambarlik qilmagan bo'ladi. Qiyomat kunigacha barliq insonlarning ishlarini bu da'vatga qarshi qilib qo'ymagan bo'ladi. Lekin bu Qur'onni qo'llashni Alloh ustiga oldi va bu da'vatning payg'ambar alayhissalomdan keyin mavjud bo'lib turganligi va natija berish mumkinligini bildirdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni payg'ambar qilinib 23 yildan keyin o'z dargohiga olib ketgan bo'lsa-mu, ammo bu dinni ta qiyomatgacha qoldirdi. Tunji avlodlar suv ichgan buloq Qur'on kalimidir. Payg'ambar alayhissalomning hadislari va sunnatlari mazkur buloqning ko'rsatmalari edi. Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning axloq to'g'risida so'ralganda, u uning axloqi Qur'on edi deb javob bergan. Sahabelarning Qur'on bilan bo'lgan munosabati haqida mundaq deyiladi. Dastlabki mezgildagi ulgulik nasllar Qur'onning madaniyatini kengaytirish, hushurga erishish, qoyil bo'lish qatorliq maqsadlarda o'qimaydi. Ularning hech qaysisi Qur'onni bilimni kengaytirish yoki o'zining fiqhiy hukmlariga asos tepish uchun o'qimaydi. Ular Qur'onni faqat Allohning amrini bilish uchun o'qiydi. Allohning o'zi yashayotgan jamiyat, hayot haqidagi amrini bilish uchun o'qiydi. Ular go'yo urushda buyruqni anglamas darhol ijro qilish uchun mangan askarlarga o'xshash Qur'ondagi amrlarni darhol ijro qilish uchun o'qiydi. Ularning hech qaysisi butun zehnini ma'lum bir narsaga qarta olmaydi. Chunki ular uni qanchalik mulohaza qilsa, vazifasi va yukining shunchalik og'irlaydiganligini biladi. Ibn Mas'ud rivoyat qilgan hadisda aytilganidek, 10 oyat bilan kifoyalanadi. Ularni yodlaydi va ularga amal qiladi. Mana bu xil ijro qilish uchun amr elish bu ularga Qur'ondagi barliq va bilim ufqini ochib beradi.
Agar ular Qur'onga tadqiqot, bilim va analiz qilish maqsadida yaqinlashgan bo'lsa edi, ularning ko'z oldida hech nima shakllanmagan, shuningdek bilan ularning amal qilish osonlashgan, majburiyatlari yeniklagan bo'ladi. Ammo Qur'on ularning mohiyatiga ta'sir qildi. Ularning ichki va sirtqi dunyosini ma'lum prinsipga bog'ladi. Ularga nisbatan Qur'on zihnlariga siqilib, batlarning ostida bo'g'ilib qolgan bir manba bo'lmasdan, balki harakatlik madaniyat bo'lib, hayotning yo'nalishini o'zgartirgan hodisalarni shakllantirdi. Shubhasizki, Qur'on o'ziga mushundoq ruh bilan va amal qilishni shakllangan ilmiy ruh bilan yuzlangan kishilarga xazina chiqini berdi. Qur'on estetik o'quvchilarga nazil qilingan kitob emas. Qur'on adabiyot, san'at, tarix va hikoya. Gerçi bular Qur'on aks etgan bo'lsa-mu, kitobim emas. Qur'on ilohiy va pokiz usul ustida hayot usulini bildirish uchun nazil qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Mehdi Hilalining Avval iman nomli kitobi huzuringlarda. 176-bet. Qur'ondan foydalanishning shartlari. Qur'on mo'jizalarni maydonga chiqarib, qalblarni jonlantirgan ekan, undaqda nimishqa bizning qalblarimizda bunday o'zgarishlar bo'lmaydi? Qur'onni sahobalarga o'xshash maqsad o'qimaganda, Qur'on bizning qalbimizga, ularning qalbiga ko'rsatgandek ta'sir ko'rsatmaydi. Qur'onga tadqiq qilish va ko'ngilni xushal qilish uchun emas, balki Allohning amallarini bilish va uni ijro qilish uchun yiqilish kerak. Qur'onni Allohning bizning qanday bo'lishini talab qilganligini bilish uchun o'qish kerak. Bu yo'lda Qur'onni tadqiq qilish va ko'ngilni xushal qilish uchun o'qigan kishilar izlagan Qur'ondagi adabiy aloyidlik, ajoyib hikoyalar, qiyomat tasvirlari, vijdoniy logika degandek narsalar bilan uchrashamiz. Ammo bular bizning asosiy maqsadimiz emas. Chunki bizning asl maqsadimiz Qur'onning bizdan nimalarni talab qilganligini bilish va o'ylanish talab qilingan nuqtalar ustida fikr qilish. Allohning qaysi shakl tunish va amaliy hayot yashash usulimiz va axloqimizning qanday bo'lishi kerakligini o'rganish uchundir. Lekin bizning Qur'on Karim bilan yuqorqidek bog'lanishimiz uchun asosiy shart hozirlangan bo'lishi kerak. U qalbni ilohiy qo'rqinchdan qoplashidir. Alloh taolo bunday deydi: Tahdidimizdan qo'rqqanlarga Qur'on bilan nasihat qilgin. Qaf surasi 45-oyat. Bu ma'noda kelgan nurg'un oyatlar bor. Baqara surasining 5-oyatlarda bu shart ochiq o'tirib qo'yilgan. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Taha, ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Qur'onni sana seni jafoga silish uchun emas, faqat Allohdan qo'rqadiganlarga va'z-nasihat qilish uchun nozil qildik. Taha surasi 1-2-oyatlar. Mana bu qo'limizdagi Qur'ondir. Muhimi uning bilan munosabat o'rnatgan va uning o'zlangan qalblardir. U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak-shubhaga shifodir. Iymon etmaganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan ig'irdir. Ya'ni Qur'onni da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari ig'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rlikdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ana shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan, musofining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Yasin surasi 69-70-oyatlar. Qur'on o'qishda qilingan maqsadning amalga oshishi uchun uning o'zlangan qilib hayot bo'lishi kerak. Uningga, ya'ni payg'ambarga biz she'r ta'lim bermadik. Uningga she'r munosib emas. U faqat teriklarni ogohlantirish, kofirlarga azobning tegishli ekanligini bildirish uchun nozil bo'lgan va'z-nasihatdir va ro'shan Qur'ondir. Shunga deymizki, Qur'on eng ulug' nasihat va buyuk ogohlantiruvchidir. Kim uchun? Alloh taolo bunday deydi: Allohdan qo'rqqan odam va'z-nasihatni qabul qiladi. Oxirat azobidan qo'rqqan odam bu qissadan albatta ibrat oladi. Qur'ondan foydalanganlar Allohdan qo'rqadiganlardir. Qur'on ularning qo'rqinchini va vahimasini ko'paytiradi. Alloh taolo bunday deydi: Parvardigorining dargohiga yig'ilishdan qo'rqadiganlarning kufridan, gunohdan saqlanishlari uchun ularni Qur'on bilan ogohlantirgan. Ularga Allohdan g'ayri do'st va shafaat qiluvchi yo'qdir. An'am surasi 51-oyat. Bu tuzashdagi ikkinchi usuldir. Birinchi usul qalbni Allohning kalomini qabul qilishga masolat keltirishdir. Shundaqla eng to'g'ri joyga yerlashtirilgan bo'ldi. Qo'rqinchdan qalbni ayrilganda kishining Qur'ondan foydalanishi ta'sir to'xtaydi. Alloh taolo bunday deydi: Bu Qur'on umumiy insonlarga bayondir. Ya'ni halol bilan haromni ochiq bayon qiladi. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatkichidir va va'z-nasihatdir. Ali Imron surasi 138-oyat.
Mana bu oyatlar bütün insonlarga nisbatan aqliy tushuntirish, Allohdan qo'rqqanlarga nisbatan qalbga yo'l boshlovchi hidoyat va nasihatdir. Shunga Qur'ondagi haqiqiy ilmni o'rganish uchun qalbimizga Allohdan qo'rqish tuyg'usini kuchaytirgan holda Qur'onga yuzlanishimiz kerak. Ba'zilar kishilar siz degan shartlarni amalga oshirmay turib Qur'on o'qiydi. Shuning bilan birga oyatlarning to'liq ma'nolari kallasiga keladi deb e'tiroz bildirishi mumkin. Shubhisizki, ma'lum muddat Qur'onning ta'siriga uchrash ayrim ish, uningga amal qilmoq ayrim ish. Qur'onni o'qishdagi maqsad uning amal qilishdir. Oyatdan chiqarilgan ma'nolarning amaliyotga aylanishi uchun Qur'on bilan munosabat qilgan qalb uningga amal qilish kerakligini his qilish kerak. Allohdan qo'rquvchilar intayin sezgur, tuyg'uchan bo'ladi. Bular o'ziga xotirjamlik his qildiradigan har qanday nasihatlarga quloq soladi. Ammo o'zini xotirjam qiladigan, ya'ni Allohdan qo'rqmaydigan odam yuqorqining aksichi bo'ladi. Misol olaylik, bir o'quvchining mavsum beshidagi va oxirgi tuyg'usi qanday bo'ladi? Mavsum beshida mavsumning oxirgi imtihonini o'ylaydi. Ammo imtihon uzun vaqt bo'lg'achqa o'zini bexatar his qiladi. U o'quvchi ehtiyoj his qilmoqlik uchun ko'pincha dars takrorlashga vaqt chiqara olmaydi. Atrofdagi nasihat va yetaklashlarga parvo qilmaydi. İmtihan kunlari yaqinlashganda o'talmay qilish qo'rqinchi va diqqati kuchaydi. Dars takrorlash vaqtini uzartadi. Har qanday insonning yetaklashlari va qilgan nasihatlariga ahamiyat beradi. Bularning hammasi imtihon qo'rqinchining eshish tufaylidan bo'ladi. U mavsum beshida atrofdagilarning ba'zi nasihatlarini anglagan bo'lsa-mu, uningda andisha va qo'rqinch oz bo'lganligi uchun u nasihatlar uni dars takrorlashga harakatlantirilmagan. Bu yerda shuni ayta olamizki, biz Qur'ondan foydalanishni va hayotimizni uning so'zlanganlariga uyg'un holda davomlashtirishni o'ylaydi ekanmiz. U holda Qur'onga qo'rqqan, titirgan, har vaqt o'limni kutib turgan qalb bilan yuzlanishimiz kerak. Alloh taolo bunday deydi. Musa g'azab o'silgandan keyin yerda yotgan Tavrat taxtalarini oldi. Uningda Parvardigordan qo'rqishlarga hidoyat qilinadi va rahmat qilinadi deb yozilgan edi. A'rof surasi 154-oyat. İbn Qayyim mundaq deydi. Xushalliqning o'qi va markaziy tahdidga ishonishdir. Qalb tahdidlarga ishonishdan voz kechganda butunlay xarob bo'ladi. Alloh taolo tahdidlarga ishongan, oxirat azobidan qo'rqqan kishining oyatlaridan va nasihatlardan netga yashayolmaydiganligini aytgan. Alloh taolo mundaq deydi. Sening vazifang faqat qiyomatdan qo'rqilgan odamni ogohlantirishdir. Naziat surasi 45-oyat. Qur'on bilan qanday yashaymiz? Qur'ondan foydalanish shartlarini hazırlagandan keyin uningga eng yaxshi usulda yuzlanish, quloqlarni, aqllarni va qalblarni uningga berish, uning xitob qilinishi ustida munosabatda bo'lishimiz kerak. Alloh taolo bunday deydi. Buningda haqiqat ustida fikr yurgizgan qalbga ega odam yoki vaznasatga huzuriy qalb bilan quloq soladigan odam uchun albatta vaznasat bor. Qaf surasi 37-oyat. Sayyid Qutb buni so'zlar bilan ifodalagan. Bu Qur'on musulmon ummatining avlodlari tarafidan diqqat bilan o'qilishi va musulmon avlodlaridan anglab qoldi o'rganilishi kerak. Bu Qur'on go'yo bugungi kunimizdagi masalalarni hal qilish va kelgusi yo'limizni yo'ritish uchun bugun nozil qilingan jonliq yetakchi sifatida qabul qilinishi va tafakkur qilinishi kerak. Qur'on faqat qofiyalik, go'zal so'zlar yoki qayta kelmaydigan haqiqatlar xotirlangan daftar sifatida tushunmasligi kerak. Agar biz Qur'onni bugungi atki hayotimizning yuzlanishini bilish uchun o'qimaydi ekanmiz, u holda uningdan qat'iy foydalana olmaymiz. Dastlabki musulmonlar Qur'onni hayotini qanday yuzlantirishni o'rganish uchun o'qiydi. Qur'onni faqat mushkil ongda o'qigandilar, ondan uningdan izlaganlarimizni topa olamiz. Xiyolimizga kelmagan hayron qolarlik narsalarga erishimiz. Uningdagi so'zlarning, jumlalarning va yetakchilarning jonliq Tumur soqiyotgan, harakat qilayotgan, yo'limizning murakkab bosqichlarini ishorat qilayotgan barliq ekanligini ko'ra olamiz. Biz Qur'onni faqat ibodat qilish uchun ahanga silib o'qiladigan bir kitob degan qarashda o'qiydigan yoki anglaydiganlar bo'lsak, uning kundalik hayotimiz bilan hech qanday real munosabati yo'q deb qarab qolsak, aniqki qalblarimiz bilan Qur'on orasida qalin bir parda shakllanib qoladi. U so'zini davom qilib bunday deydi. Shubhisizki, Qur'on olamga o'xshash bir oyatdir. Alem Allah'ın körüldüğün kitabı. Kur'an bolsa Allah'ın okulduğun kitabıdır. Her ikkilisi tangdassız yaratıcını işaret kılıdı ve ispatlaydı. Alem hareket kılış arkalık Allah tarafından yüklengen vazifesini ada kılıdı. Şunda Quyosh, ay, yulduz ve başka planetlerimi öz vazifelerini ada kılıdı. Vaqtning uzayışı onun vazifesini ada kılışık tusalgı bolmaydı.
Qur'onmi insoniyat uchun vazifasini ado qiladi va qilmoqda. İnsanlarning tabiati va mohiyati o'xshashdir. Allohning xitobi bo'lgan Qur'on insonga xitob qiladi. İnson boshqa bir maxluqqa o'zgarmaganligi uchun xitobni o'zgarmaydi. Atrofdagi sharoit va hodisalarning qanchalik o'zgarishidan qat'iy nazar, Qur'on yanada o'zgarmaydigan tabiat va mohiyatga ega insonga xitob qiladi. Qur'on Allohning eng oxirgi xitobi bo'lganligi va har qanday o'zgarishlarning ta'siriga uchramay, muqim harakat qilgan olamga o'xshaganligi uchun insonlarning bugungi va kelajakdagi hayotiga yetakchilik qila oladi. Chunki Qur'on buning uchun hozirlangan. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi Hilalining Avval iman nomli kitobi huzurungizda. Qur'onni tafakkur qilishni tark etishdan ogohlantirish. Peygamber aleyhisselam bundoq deydi. Namaz nurdur, sadiqa pokdir, sabr nur chashqusidir. Qur'on sening foydangga yoki ziyningga hujjatdir. Muslim rivoyat qilgan. Ibn Mas'udning rivoyat qilishicha Peygamber aleyhisselam bundoq deydi. Qiyomat kuni Qur'on kelib, o'zini o'qiganlarga shafaat qiladi va ularni jannatga kelib boradi yoki ziynaga guvohlik beradi va do'zaxga olib boradi. Abu Musa al-Ashari bundoq deydi. Shubhasizki, bu Qur'on sizlar uchun savob yoki gunohdir. Qur'onga moslashinglar. Qur'onni o'zingizlarga moslashtirmanglar. Kimki Qur'onga moslashayotgan, Qur'on uningga jannat bag'isini beradi. Kimki Qur'onni o'ziga moslashtirayotgan, Qur'on uning beshidan tutib do'zaxga atadi. Sahabalardan biri Qur'on yig'ilishida o'ltirgan odam o'ltirgan holatda qo'pmaydi. Ya foydaga erishgan holda qo'padi, ya ziyon tortgan holda qo'padi dedi va buni oyatni o'qidi. Biz müminlarga, ya'ni ularning dillariga shifo va rahmat bo'ladigan Qur'on oyatlarini nozil qilamiz. Qur'on kofirlarga ziyondan boshqani ziyorat qilmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan ularning kufri texim oshidi. Isra surasi 82-oyat. Bulardan Peygamber aleyhisselamning Qur'on sening foydangga yoki ziyningga hujjatdir degan so'zini tushunib olgan bo'ladi. Oyatlardan va ma'nolardan g'ofil shaklda Qur'on o'qigan odam Qur'onni o'zining ziyni uchun hujjat qilgan bo'ladi. Qur'ondagi yo'nalishni ko'rsatib bergan har bir oyatga ergashish kerak. Bunga diqqat qilmaganda qiyomat kuni oyatlar o'zini o'qib turib amaliyotga aylantirmoqlik uchun kishining ziyniga guvohlik beradi. Ibn Umar radhiyallohu anhu bundoq deydi. Qur'onning har bir harfi men Allohning amal qilishing va nasihatlarimga quloq solishing uchun avatilgan bir elchisi deydi degan. Alloh taolo bundoq deydi. Ular haqni tunish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Shun ular tushunmaydi. Muhammad surasi 24-oyat. Peygamber aleyhisselam bundoq deydi. Ümmetim içinde çaşlarını düşürüp yürüdüğün, Kur'an okuyduğun, ama okuyan Kur'anları boğazının astığı ötmeyen kişiler var. Ular yaydan çıkan oku okşaş cinden çıkıdı. Ular ahlak ve karakter cihetten en naçar kişilerdir. İmam Ahmed Musned'de Ebu Hureyre'den rivayet kılgan. Peygamber aleyhisselam sahabelerge havarişlerini süpetlep bergende, ularning Qur'on o'qigan, lekin o'qiganlari bo'g'izining ostiga o'tganligini aytgan edi. Ya'ni, agar Qur'on ularning bo'g'izining ostiga o'tgan bo'lsa, uningdan foydalangan, o'ttir yo'lni tutgan, egri tarafga moyil bo'lmagan bo'ladi deyilgandi. Abdullah ibn Mas'ud bundoq deydi. Shubhasizki, Qur'on o'qigan, lekin o'qiganlari o'qarak cho'mkidan o'tmagan kishilar bor. Qur'on qalb yetib borgan va yerlashgandala ondan foydali bo'ladi. Hasan radhiyallohu anhu bu ularning oyatlarini tafakkur qilishlari uchun, aql egillarining nasihat elishlari uchun biz sana nozil qilgan muborak kitobdir degan oyatni o'qigandan keyin bundoq deydi. Qur'onni tushunish, harflarini yodlash va harflarning haqqini berish bilan emas, balki uningga ergashish orqali amalga oshadi. Ba'zilar Qur'onning hammasini o'qidim, bir harfini chala qo'ymadim degan. Allah'ın namı bilan qasamki, u Qur'onning hammasini xuratgan, uning na axloqida, na amalida Qur'onni ko'gili bo'lmaydi. Ahmed ibn al-Ibarining bunu so'ziga qarab boqayli. Men Qur'on o'qiyman. Oyatma-oyat qarayman. Oyatlarga hayron qilaman. Alloh taolaning kalomini o'qib turib, qandoqmi uyqu tutsin? Qandoqmi dunyolik ishlar bilan mashg'ul bo'lsin? Agar o'qiganlarini tushunsa edi, uningdan lazzat olgan, uyqusining ichilishi uchun Qur'on bilan yolvorgan va razaqlardan mamnun bo'lgan bo'ladi.
Agar meni so'yganligingni aytsang, nemishqa kitobimni tark etsan? Uningdagilarni tushungan bo'lsang, kitobimning ta'mini tetiy olaysan. Malik ibn Dinar mundoq deydi. Ey Qur'on ko'tarilganlar, Qur'on qalbinglarga nima tikdi? U Qur'on go'yo yomg'ir yog'diradigan bulutlarning yer yuziga baharni elib kelganidek mo'minning bahoridir. Allah yer yuziga yomg'ir tushirdi. Buning bilan o'simliklar o'sidi. Yomg'ir tushgan yer yeshillashidi. Ey Qur'on ko'tarilganlar, Qur'on qalbinglarga nima tikdi? Bir sura yoki ikki sura yodqalganlar qani, bu so'zlarga qanchalik amal qildinglar? Ebu Ahmet G'azzali mundoq deydi. Tavratda mundoq deyilgan. Ey qulim, mendan xijil bo'lmamsan? Sen yo'lda manganda, ba'zi qarindoshlaring sana bir kitob berdi. Sen uni harf-harf o'qib, tushunish uchun o'ltirding. Hatto biror harfni chala qo'ymading. Menmi sana bu kitobni tushirdim. So'zlarimni qanday tushirganligimga qara. Uzunluğu ve kendilikini düşünüşün için qanchalik tekrarladım. Keyin sen onundan yüz öğrendin. Acaba sana nispeten men ba'zi qarindoshlarning qadrsizmi? Ey qulum, ba'zi qarindoshlarning sen uchun o'ltirdi. Ularga burul va qabul qil. Uning so'zini chin qalbingda angla. Birarsi yoki biror ish uni anglashingga to'salg'i bo'lsa, uning tushuntirishini ayt. Men sana so'zlayapman, ammo sen chin qalbingdan yüz öğrendin. Acaba meni yanındaki ba'zi qarindoshlarning qadrsiz ko'ramsan? Fikir yürgüsünü terk etkenler özünü aqlayolmaydi. Birisi men ilmimning kamchilligi va Qur'on oyatlaridan bir qator natijalarni chiqara olmaganligim uchun Qur'on to'g'risida fikr yurgizolmayman desa, yana birisi men o'qishnimi, yozishni bilmayman degan. Shundoq ekan, qandoqmi Qur'onni o'rganib, uni tushuna olmayman deya olasan? İmam Qurtubi agar biz Qur'onni biror taqqa nozil qilsak, cho'qim sen uning Allohdan qo'rqqanlikdan bosh ekkanligini, yerilib ketganligini ko'ratding. Biz bu misollarni kishilarga ular Allohning qudratini fikr qilsin deb bayon qilamiz degan oyatning tafsirida shu kishilarga qarata mundoq deydi. Aziz va ulug' Alloh Qur'onda o'ttirib qo'ygan nasihatlar to'g'risida fikr yurgizishni tashviq qiladi. Ve fikir yürgüsünü terk etişinin muvafiq bahanesi yokluğunu aytidi. Çünkü Allah bu Kur'an'ı tağlarga sürgen bolsaydı, ular bunun boyun ekken, hatta korkunçtan kukum talqan bulup ketken bulattı. Ama sizler Kur'an kılıp durup mu hiç iş kılanmağanlar, sizler Allah'ın teşkilini azırak mı korkunç iş kılanmaysızlar. İnsanın ahvali ve medeniyet seviyesi qanchalik bo'lishidan qat'iy nazar, tog'larning ahvoliga yetmaydi. Allah shu mazmut qattiq tog'larning Qur'on o'ziga nozil bo'lgan taqdirda qo'rqinchdan hukm talqon bo'lib ketadiganligini bildirgan. Allah Qur'onni barliq insonlarga tushirgan va uni ayrim bir guruhning fikr yurgizishiga xos qilmagan. Undaq bo'lmasaydi, bu ba'zilarning Qur'on ustida fikr yurgizmasligiga bahona bo'lgan bo'ladi. Amaliyotda aql o'sha joyida har qanday odam Qur'on orqali hayotini planlay oladi. Yaxshi yomonni aydiy oladi va Qur'on ustida tafakkur yurgiza oladi. Abu Imron al-Javriy mundoq deydi. Allohning nomi bilan qasamki, Parvardigorimiz Qur'on oyatlarini bizga qaratdi. Agar uni tog'larga qaratgan bo'lsa edi, tog'lar yiqilgan va tislangan bo'ladi. Malik ibn Dinar agar Qur'onni biz taqqa nozil qilgan bo'lsak degan oyatni o'qib mundoq dedi. Allohga qasam qilamanki, Qur'onni o'qib qalbimni titrak bosmagan banda iymon keltirolmaydi. Allohga qasam qilamanki, Qur'on o'qib qalbini titrak bosmagan banda iymon keltirolmaydi. Şüphesizki Qur'on hidoyat kitobi va oyat usulidir. Allah bu dunyoda va oxiratda bizga manfaat elib keladigan narsalarni ko'rsatish uchun uni nozil qilgan. Agar uningdan manfaatlanmasak, tilni mindilatganning nima foydasi bo'lsin? Qur'onni haqiqiy ma'noda o'qish, harflarini o'qib, fikr yurgusini tark etishni ko'rsatmaydi. Qur'onni o'qish uningga agishishdir. Ibn Qayyim mundoq deydi. Qur'onni haqiqiy o'qish, uning ma'nosini o'qish va uningga agishishdir. Uningdagi xabarlarga ishonish, amallarni ijro qilish, cheklimlarga rioya qilish, uni yetakchi qilishdir. Insonni qayerga boshlashidan qat'iy nazar uningga agishishdir. Qur'onni o'qish, uning so'zlarini va ma'nosini o'qishni o'z ichiga oladi. Ma'nosini o'qish so'zlarini o'qishdan ustundir. Qur'onni mush shaklda o'qiganlar dunyo va oxiratda madiylanadigan Qur'on ahlidir. Ular Qur'on o'qigan va uning haqiqiy agashganlardir. Qur'on Karimda Qur'on tilovat qilishdan oyatlarni tushunish maqsad qilinganligiga qarata nurg'un tekislab tursimi, biz yanada butun diqqatimizni Qur'on tilovatining fazilatlariga qaratyapmiz.
Qur'on Karimni faqat ko'p o'qish orqali kifoyalanyapmiz. Bu bizni Qur'on oyatlarini tafakkur qilmaslikqa olib beryotidi. Vaholanki Alloh taolo mundoq degan edi. Bu ularning oyatlarini tafakkur qilishlari uchun, aql egallarining vaz-nasihat elishlari uchun bizga nozil qilgan muborak kitobdir. Sot surasi 29-oyat. Alloh taolo mundoq deydi. Ular aqlni tunish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. So'ng ular tushunmaydi. Abu Hamza ibn Abbasqa men Qur'onni tez o'qiyman. Bir o'tirishda Qur'onni tamom qilaman deganda Ibn Abbas Baqara surasini asta o'qib, uni tushunishing Qur'onning hammasini o'qib chiqqaningda yaxshidir degan. Hasan mundoq deydi. Ey odam o'g'li, o'qigan surangning oxiriga kelganda qalbing qanchalik yumshab ketar-a? Zeyd ibn Sabitdan Qur'onning 7 kun ichida o'qib tamom qilinishiga qanday qaraysan deb so'ralganda Zeyd bu yaxshi ish, lekin men 15 kunda yoki 20 kunda tamom qilishni bekrek yaxshi ko'raman dedi. Nima uchun deb so'ralganda u oyatlar ustida fikr yurgizish uchun dedi. Ali ibn Abu Talib bunday aytdi. Fikr yurgizmay o'qishda yaxshilik yo'qdir. Mujohid bunday deydi. Shubhasizki Qur'on menga ergashgan vaqtlaringda sen bilan birga bo'laman. Men bilan birga amal qilmasang, Allohning sening eng nachar ishingni jazolig'iga qadar sen ergashmaman deydi. Salihlarning Qur'on bilan bo'lgan munosabati. Sahabeler Allah ulardan razı olsun ve ularga ergashganlar Qur'on o'qishdagi maqsadning uning ustida o'ylangan asosda o'qish va uningga amal qilish ekanligiga qat'iy ishonadi. Ularning so'zlari va harakatlarimi buni isbotlaydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi. Bizga nisbatan Qur'onning so'zlarini yodlash tez, ammo uning amal qilish oson bo'lgan edi. Ammo bizning keyingilarga uni yodlash oson, amal qilish tez bo'ladi. İbn Ömer radıyallahu anhu mundoq deydi. Bu ümmetning dastlabki mezgilida Payg'ambar alayhissalomning sahobalari ichidagi fazilatliklari Qur'ondan faqat bir sura yoki shuningga yaqin bir miqdorini yodlaydi. Ularga nisbatan Qur'onga amal qilish bekrak afzal edi. Bu ümmetning keyingilaridan kichkimi, qarig'isimi Qur'onni o'qiydi, ammo uningga amal qilmaydi. Umar ibn Xattob radıyallahu anhu faqat Baqara suresini 12 yilda o'rganib tamomlaganda bir tuga qurbonlik qilgan edi. Hasan Basrining aytishicha, Umar radhiyallohu anhu kechalari Qur'on o'qiganda ma'lum oyatda to'xtab, o'shidan ketkicha yig'laydi va uydan chiqmaydi. Hatto kishilar uni kasal bo'lib qolgan o'xshaydi deb yo'qlab keladi. Sahobalarning Qur'on amilisi bo'lgan nurg'un kishi bor. Bulardan Abu Uzayfaning ozod quli Salimga Yamama kuni sahabalar muhacirlarning bayrog'ini tutganda u mundoq deydi. Agar qassam men ajoyib bir Qur'on amilisiman, uning o'ng qo'li kesilganda so'l qo'li bilan tutdi. U'mi kesilganda o'ltirilgisi uningga ching yopishdi. Tammimud Dari bir vazifaga tayinlanganda Jasiya surasini o'qishga boshladi. Yomon ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilmishimizni hayotlikda, mamotlikda ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nimaga yomon degan oyat kelganda uni takrorlashga boshladi va tong yorug'i yig'ladi. Ubad ibn Hamza dadasining mundoq deganligini rivoyat qilgan. Asma radhiyallohu anha meni bozorga avatgan edi. Men chiqqanda u tur surasini o'qib, Alloh bizga marhamat qildi, bizni zaharlik azobdan saqladi degan oyat kelgan edi. Bozordan kelganimda u taxichi shu oyatni takrorlayotdi. İmam İbn Taymiye qal'adagi hujrasida butun vaqtini Qur'on bilan o'tkazdi. Bu to'g'ri mundoq deydi. Alloh bu qal'ada nurg'un olim arzulagan, lekin erishalmagan Qur'on ma'nilarini va usul ilmi bilan munosabat nurg'un narsani menga nasib qilgan. Alloh bu qal'ada nurg'un olim arzulagan, lekin erishalmagan Qur'on ma'nilarini va usul ilmi bilan munosabat nurg'un narsani menga nasib qilgan. Qur'on to'g'risida fikr yurgizmay o'tkazgan vaqtim uchun nihoyat pushaymon qilaman. Islom shoiri Muhammad Iqbal Qur'onga munosabatli bir kechirmishni so'zlagandan keyin mundoq deydi. Har kuni bomdod namozidan keyin Qur'on o'qishni niyat qilgandim. Dadam meni ko'rib, "Nima qilyapsan?" deb so'raydi. Men Qur'on o'qiyapman dedim. Mushundaq qilib 3 yil o'tganda u mendan yana u savolni so'radi. Men yana o'xshash javob berdim. Bir kuni uningdan, "Dada, nimishqa mendan o'xshash savolni so'rayversan?
Sana o'xshash javobni beraversammi, ertasi nimishqa qayta shu savolni so'raysan deb so'radim. Dadam, men faqat sana o'g'lim, Qur'onni sana nozil qilgandek o'qi deyish uchun so'ragan edim dedi. Shu kundan boshlab Qur'onni tushunishga va uningga yaqinlashishga boshladim. Erishganlarim uning nuridan, so'zlaganlarim uning unchilaridandir. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullah. Doktor Mehdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. Kur'an'ı tefekkür kılış, fikir şekillendirdi. Şüphesiz Kur'an onu düşünüp okugan, onun ma'nisiga asasen yaşagan adamның aqliga hakim bulup, xiyallarının kontrol kılgaçqa, onunda nurgun düşünce ve fikirler payda buludu. İbn Qayyim mundaq deydi. Kur'an'ның nazil kılınışki asaslık maksat onu düşünüş ve kalp gözünü Kur'an'ның ma'nileriga qaratish. Kur'an'ı düşünüş ve özleştiriş için bütün dikkatini onun merkezleştiriştir. Allah Teala bu haqda mundaq deydi. Bu, ularning oyatlarini tefekkür qilishleri için, aql egalarining vaz nasihat elishlari için biz sana nazil qilgan muborak kitobdir. Sad surasi 29-oyat. Ular aqlni tunish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Şoň ular tushunmaydi. Muhammad surasi 24-oyat. Ular haq kalam, ya'ni ulug' Qur'on ustida cho'nqur fikr qilmadimi? Mü'minun surasi 68-oyat. Sizlarni uning ma'nosini tushunsin deb biz uni haqiqatan arabcha Qur'on qildik. Zuhruf surasi 3-oyat. Hasan Basri mundaq deydi. Qur'on tushunilishi va uningga amal qilinishi uchun tushirilgan. Keyingilar faqat uning o'qilishini amal hisobladi. Qulning hayoti va mamotida Qur'onni tushunib o'qishdan boshqa uni qutuldiradigan yaqinroq yo'l yo'qdir. İnsan tushunib o'qish orqali Qur'on oyatlarining ma'nosi haqida nurg'un fikrga ega bo'ladi. Shubhasizki, bu qulning yaxshi va yomon aloyliklarga, yaxshi va yomon yo'llarga, uning sabablariga va natijalariga bu yo'ldagi ishlarga diqqat qilishiga sabab bo'ladi. Undaq odamning qalbiga iymon tuyruklari yerlashtirilib, binolangan, tayanchlari mazmunlashtirilgan, oxirat uchun hozirlanishga, qiyomatni tinch kutilishiga turtki bo'ladi. Uningga ibrat ilish tegishli joylardan xabar berdi. Allah'ның ism sifatları, hareketleri, Allah'ның yaxshi ko'rdiganlari, Allah elib berildigan yo'lni, Allah'a yetishni o'ylaganlarning Allah erişish kerakligini, yo'ldagi ofatlarni ko'rsatib berdi. Uningga yana nefis va uning aloyiqlari, amallarni yo'q chiqaradigan omillar va amalni suyadigan omillar, jannat ahli va jahannam ahlining amallari, ularning ahvollari va darajalarini o'rgatadi. Qisqasi, o'ziga duo qilingan Allah Taala elib boradigan yo'lni ve o yolda manganda erişidigan yaxşılıklarını tanıtıdı. Bunun bilen birlikte onunla yana bunu 3 narsani öğütüdü. Biri, şeytan çağırdıgan emeller. Yani biri, şeytanga elip bardıgan yol. Üçüncüsü, şeytanның çağırdığı ergeçkenden keyin uçuraydigan azap ve baxtsizlik. Kul bularını ügüniş ve ular üstü tefekkür kılış gerek. Bu fikirler onunla ahiretine xuddi kıyamet günü turvatkanlık görsüdü. Alimlar ixtilof qilgan narsalarda nimaning haq, nimaning batil ekanligini aytgudak aql ato qiladi. Hidoyat bilan dalolatni ayirgan Furqon va nurni, to'g'ri va xato yo'lni ko'rsatib berdi. Qalbiga jasorat ato qiladi. Keng hayot, xushallik bag'ishlaydi. Shunday qilib, insoniyat dunyosida yashasimi, Alloh yashaydi. Qur'onni tushunishning eng yaqin yo'li. Imom Hasan al-Banna mundaq deydi. Qalb Qur'onni tushunishning eng yaqin yo'li. Çünkü müminnin kalbi Allah'ın kitabı için en üstün tefsirdir. Düşünüşünün en asan ve yakın yolu Kur'an okuyan kişinin düşünüp ve yaktırıp okuşudur. Bu, onunla doğru ve hatanı gösterip verir. Kur'an okuş jarayonidagi tushunilmagan joylarni bir yerga yig'adi. Shuning bilan birga Payg'ambar alayhissalomning hayoti va go'zal axloq ustida fikr yurgizish kerak. Bu to'g'ri yo'nalishga erishishda muhim rol o'ynaydi. Ondan tafsir kitoblarini o'qiganda o'ziga qulay bo'lgan bir so'zning yoki yepiq ifodaning ma'nosi ustida fikr yurgizish, Allohning kitobini to'g'ri tushunishga yordamchi bo'lgan bir bilimga erishishni o'ylashmi, Qur'onni tushunishga yordamchi bo'ladi. Shundala Qur'onning ma'nosini qalbni yo'rtadi. Hasan al-Bannadan burun Ibn Qayyim bu ma'noni bunday ifodalagan. Allohga ijrat qilishning beshi va tuyruki qalbni harakatlantirib, izchil o'ylanib, Qur'onning oyatlari ustida tafakkur yurgizishdir. Shundala Qur'onning ma'nolari qalbning tushuncha makonlariga yerlashadi va uningga qo'mondonlik qiladi.
Səfərdən toğru yolu başlaydı. Buralarda təvrətmi qalmaydı. Tağlarını turğun halətdə güman qılsan. Halbuki ular bulutdek çürgülüb turdu. Bu həmmə nərsini puxta yaratqan Allah'ın önürüdür. Allah həqiqətən sizlərinin qılmışınlardan dolu xəbərdardır. Əgər sen büyük bir məqamni işarə qılıbatsan, şununla yetiş üçün Qur'an'ı qandaq düşünüş gerek. Acaba alimlərinin təfsirlərdə oturup qoyulmagan nərslər barmı? Deb soralsa, bununla mındaq deb cavab verimiz. Sana bir örnek verey. Allah Teala mındaq deydi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana İbrahim'nin hürmetlik mihmanlarından haberi yetti mi? Öz vaxtida ular İbrahim'nin yanına kirib salam dedi. İbrahim salamını ilik aldı. İçide nasmış adamlarga dedi. Şunun bilan u asta ailesiga chiqib pishirilgan bir semiz mo'zayni elib kirib, ularning oldiga qo'yib, "Yemamsizlar" dedi. Ularning tomoq yemaganliklarini ko'rib, tilida ulardan qo'rqdi. Ular qo'rqmagan, biz Parvardigoringning elchilarimiz dedi. Ular İbrahimga bilimlik bir o'g'il bilan xush xabar berdi. İbrahimning ayoli so'ran selib kelib, ajablanganlikdan o'zining yuzini qachatlab, "Men tug'mas mo'may tursam, qandoq tug'aman?" dedi. Ular Parvardigoring shundoq dedi. U haqiqatan hikmat bilan ish qilg'uchidir, hammani bilguchidir, dedi. Zariyat surasi 24-oyatdan 30-oyatgacha. Yaxshi angla. Bu oyatlarni o'qib, tahlil qilganda farishtalarning İbrahim alayhissalomning musofir sifatida kelib bolasi bo'lganligidan xabar berganligini, ayolining hayron bo'lganligidan va farishtalarning Allohning shunday deganligini xabar qilganligini bilalaysan. Bundan ortiqni tafakkur qilolmaslik mumkin. Endi bu oyatlardagi ba'zi sirlarga quloq sol. Ayetler İbrahim aleyhisselamın kılınan mediyelerini, İbrahim aleyhisselamın musafirlerine hakkını kandak ada kılganlıkını, ayetlerinin batıl düşünceli kişilerge kandak cevap bergenlikini, Peygamberinin qaysi alayetleri bayan kılınganlıkını, İbrahim aleyhisselamın ilim ve hikmet bilen cevap berişke sebep bulgan kamali isbetlere kandak sahip bulganlıkını, ölgenden keyin tirilişinin kandak işaret kılınganlıkını, andın bunun amelge eşini, Andın Rabbimizning Allah kışemgen kavimlerinin kandak intikam aldığalıqını öz içine aldı. Bu ayetlerde yine İslam, iman ve onların arasındaki fark, Allah'ın tevhidi, əvətken elçileri ve kıyamet gününün doğruluğu aks ettirilgen. Bu ayet yine fakat müminlerinin kalbide ahiret azabı korkunç bulganlarınınla bu ayetten paylanılığını, ahiret azabı işenmegen ve onun korkmaganlarının bu ayetlerden kat'i faydalanmaydıqalıqını öz içine aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'onni tushunishning ba'zi usullari. Faqat til orqali Qur'on o'qishdan Qur'onning ma'nosini tushunib, uningdagi xazinalarini bayqagan asosda o'qishga o'tish uchun sabr qilishga, ajr singdirishga to'g'ri keladi. Shuning bilan birga yana odatlanishga va amaliyotda ijro qilishga to'g'ri keladi. To'g'ri o'qish qoidalariga odatlanish bilan birga Qur'on to'g'risida fikr yurgizish usuliga odatlanish, Qur'ondan ma'no chiqarish va bu ma'nolarni amaliyotga tatbiqlash kerak. Qur'onni tushunish o'qishga yordam beradigan omillarning ba'zilari tövendikçe. Birinchi, Qur'onni foydalanish shartini ijro qilish. Ikkinchi, tilovat axloqini o'rganish. Uchinchi, to'g'ri munosabat o'rnatish. To'rtinchi, tushunib o'qish uchun amaliy o'rnaklar. Birinchi, Qur'ondan foydalanish shartini hozirlash. Ilgirki mazmunlarda bu nuqtaga ishora qilgan edik. Bu yerda yana bir qatim shuni ta'kidlaymizki, bu shartlarni ijro qilish Qur'onni tushunib o'qishning ochiqchidir. Allah'tan ve onun azabından korkusular Kur'an'ı doğru rəvişdə qabul qilish silasiga ega bo'ladi. Kimki kechinin oxirida düşmanning hujumiga uchrashdan qo'rqsa, qo'nmasdan yo'lini davomlashtirsin. Kimki yo'lini davomlashtirsa, manzilga yetadi. Bilib qo'yinglarki, Allohning mali qimmatdir. Bilib qo'yinglarki, Allohning mali jannatdir. Shundaq İnsan o'qigan yoki anglagan oyatlardan ba'zi xulosalarni chiqaradi va uningdan ta'sirlanadi. Lekin bu oyatlarda e'tiqodlarini ehtiyot tushmaguncha amaliyotga tatbiqlamaydi. Bu qo'rqqan va titirgan qilib sohiblarining ishi emas. Alloh taolo bunday deydi. Taha, ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Qur'onni sana seni jafoga selish uchun emas, faqat Allohdan qo'rqadiganlarga vaz-nasihat qilishing uchun nozil qildik. Taha surasi 1-3 ayetler. İkinci, tilavet ahlakını öğreniş. O'qishni başlashdan burun qalbimizni chirmab olgan, ko'zlarimizning Rabbani nurini ko'rish tusalı bo'lgan bir munch perdelarning mavjudligini bilishimiz kerak. Buning uchun nurg'un sabablar bor bo'lib, eng muhim sabablar g'aflat va gunohdir. Buning uchun Allohning mag'firat qilishini tilash kerak. Alloh taolo bunday deydi.
Sen ularning ichida turgan chig'ingda seni hurmatlash yuzasidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for aytib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi. Anfal surasi 33-oyat. Rabbani nurdan quruq qilish azobdir. Tushunmaslik azobdir. Bularning hammasi chin yurakdan mag'firat tilashga muhtoj. Shundala yo'l ochiladi va nur qilib kiralaydi. Mag'firat tilgandan keyin payg'ambar alayhisalomga durud yo'llash kerak. Bu orqali Allohning payg'ambar alayhisalomga durud yo'llovchilarga beradigan rahmatiga erishalaymiz. Ondan kichikgina narsa bo'lsa-mu sadaqa berish kerak. Chunki sadaqa suvning o'tini o'chirganidek gunohlarni o'chirdi. Ondan bizga go'zal tushuncha va qalb huzuri ato qilishini tilab, ulug' Allohga duo qilamiz. Salah al-Xolidning Mafatihut Ta'amul Ma'al Qur'on nomli kitobida tilovat axloqining tuvandikcha bir qancha shartlar ko'rsatilgan. Birinchi, Qur'on o'qish uchun Alloh bandalarga bildirgan rahmatidan barakat yog'adigan vaqtni tanlash kerak. Ikkinchi, eng yaxshi vaqt kechaning oxirgi 3dan biri, zuhur vaqtidir. Ondan qolsa kecha, fajr, sahar vaqtlari, undan qolsa boshqa vaqtlardir. Ikkinchi, muvofiq makon tanlash kerak. Bu Allohning uylaridan biri masjid bo'lsa-mu yoki odamni bearam qilmaydigan, jimjit, dunyolik ishlardan yiroq turg'ili bo'ladigan biror bulung'dagi uy bo'lsin bo'ladi. Shubhasizki, Qur'on yomg'irga o'xshaydi. Yomg'ir yumshoq yerlarga ta'sir ko'rsatib, qattiq narsalarga ta'sir qilolmaganidek, Qur'onning ta'sir qilishi uchun muvofiq bir muhit bo'lishi kerak. Bu muhit Qur'onni qabul qiladigan qalb va tuyg'uni ko'rsatadi. Uchinchi, Allohga sig'inish va uningga yordam talab qilish kerak. Allohning mudofaa qilishini talab qilish, xuddi qiyinchilikda qolgan yoki bug'ilib qilib, yordam talab qilayotgan odamga o'xshash yelinish, o'ylanish, tushunish, ta'sirlanish jihatda Allohning yordami bo'lmasa, insondagi kuch-quvvat, aql, ilm, zehn deganlarning hammasining qaror kelmaydiganligiga ishonish kerak. To'rtinchi, Allohga sig'inib shaytondan panohlik tilash kerak. Ya'ni a'udzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahirrohmanirrohim deyish kerak. Buning haqiqiy ahamiyatga ega bo'lish uchun inson ko'nglida shuni niyat qilishi, samimiy bo'lishi, to'g'ri talaffuz qilish kerak. Shundala Alloh u insonni mudofaa qilib, shaytonning to'zoqlaridan yiroq qiladi. 5. Nafsini mashg'ul qiladigan narsalardan qutulish, o'qishni boshlashdan burun nafsning istaklarini qondirish kerak. Undaq bo'lmaganda, kalla boshqa joyda bo'ladi-da, chin qalbdan o'qig'il bo'lmaydi. Qur'on o'qigan kishi qo'rsiq och, so'z, ko'ngli parishon, andishlangan, tomoqning kelishini saqlayotgan holatda Qur'on o'qimasligi, Qur'on o'qiganda nahot issiq yoki bek sovuq, o'tgan kechgalarni ko'ra oladigan joyini tanlamaslik kerak. 6. Qur'on o'qiganda tafakkurni cheklamaslik va ma'lum bir nuqta ustida uzoqdan uzoq fikr yurgizmaslik, kundalik hayotni xayol qilmaslik, butun zehni, ilmi, tushunish usullari, tuyg'usi, tushunchasi va xiyoliy dunyolarning hammasini Qur'onga qaratish kerak. Shundala o'qirman o'qiganlardan naf olaydi, natijaga erishalaydi. 7. Oyatdan ta'sir olish va hayajonlanish kerak. Qur'onni chin qalbdan o'qigan odamning Qur'ondagi xushxabar, umid, istaklarni o'z ichiga olgan oyatlarni o'qiganda xushal bo'lganligini va qo'rqitish ta'sirlarni o'z ichiga olgan oyatlarni o'qiganda ko'ngil yerim bo'lganligini ko'ramiz. Ular ne'mat to'g'risidagi oyatlarni o'qiganda mamnun bo'ladi, azob to'g'risidagi oyatlarni o'qiganda qo'rqadi. İlahi emir ve ko'rsatmalarga amal qilishga, Qur'onda cheklangan ishlardan uzoq turishga tirishadi. Ular ne'mat to'g'risidagi oyatlarni o'qiganda o'zining Allohning ne'matiga erishgan kishilar qatoridan bo'lishini umid qiladi. Azob to'g'risidagi oyatlarni o'qiganda Allohga ilinadi. Qur'onning savollariga javob beradi. Emir va vazifalarni ijro qiladi. Kafirlardan va ularning sifatlaridan yiroq turadi. Mo'minlarga yaqinlashadi va ular bilan bo'lgan do'stlikni mustahkamlaydi. Qur'on o'quvchi Qur'onning oyatlarini o'ziga xitob qilganda tuyg'uga kelishi kerak. Shundala u Qur'ondagi majburiyatlarni mening zimmamga yuklangan deb biladi. Oyatlarni yaxshi amal qilib, yaxshi tahlil qilib, uningda o'zining nimalarni qilishga, nimalarni qilmaslikka buyurilganligini o'rganadi. Ey iymon etganlar, ey insonlar, ey inson degandek ifodalar bilan boshlangan majburiyatni ifodalagan oyatlarni ko'rganda o'zligidan to'xtaydi. Butun zehni bilan u oyatlarni tushunishga tirishadi. Chunki bunday ifodalardan keyin biror emir, cheklama, ogohlantirish yoki yaxshilik, hidoyat kelib boradigan yo'l ko'rsatilgan. To'g'ri munosabat o'rnatish. Salih Xolid mundaq deydi: O'qirman butun vujudi bilan Qur'on o'qiganda, Qur'on orqali barliq ushur va javoblarga erishganda, Qur'ondan nurg'un ma'nolarni chiqargan va nasihatlarga erishgan bo'ladi. Uning zehniga va tuyg'ulariga nurg'un tushunchalar, nuqtalar, ko'z qarashlar paydo bo'ladi. Hayotining haqiqiy ma'nosining nima ekanligini bilganida Allohning rahmati va rahmatining soyasi ostida yashaydi.
huzur va xushalliqqa erishadi. E'tiqodning rohatini suradi. Uning his qilgan erishganlari yana bir oyatga o'tganda yo'qaydi. Chunki boshqa oyatdan boshqa ma'nolarni chiqaradi. Yangi narsalarga erishadi. Qur'onning soyasini tark etib, dunyolik ishlarga yuzlanganda shaytonning gunoh, g'aflat va shahvat qulqiga dastigandimi, ularning hammasi yo'qaydi. Shunga Qur'on o'qigan kishi tushunchalarini, qarashlarini, tuyuqsiz aqlga kelgan nuqtalarni xotirlab menishi va unutib qolmay ularni ishlatish kerak. Shuni tavsiya qilamizki, Qur'on o'qigan kishi yanada qalam qog'ozni tayyor qilishi, his qilgan hamma narsani xotirlashi, eng qisqa vaqt ichida oyatni tamomlashni maqsad qilish kerak. Vaqtni qisqartirish, tirishish Qur'onning tushunilishiga to'salg'i bo'ladi. Shuning bilan bizga birga o'qirmanlarning ko'p o'qishga tirishimi Qur'onning tushunishiga to'salg'i bo'ladi. Shunga Qur'on o'qiganda qanchalik o'qiganligi va qanchalik vaqt o'tganligi bilan bak hisoblashib ketmaslik kerak. Acaba sahabeler, alimler ve Kur'an'ı düşünüp okuyduğanlar bir ayetini düşünüp okuş için qancha vaqt sarf qilgandi? Ular vaqtqa, tushunishga shunchalik ahamiyat berib turibmi, bir oyatni necha soatlab, hatto butun kech takrorlaydi. Qur'onning soyasida yashash va tushuncha hosil qilish uchun uningga nihoyat astoydil muomala qiladi va mardlik bilan vaqtni sarf qiladi. Dastlabida o'qigan oyatlar to'g'risida kallamizda bek ko'p tushuncha hosil bo'lmasligi mumkin. Bu normal ahvol. Bundaq vaqtda odam o'zini zo'rlamaslik kerak. Oyatlardan nima deyilganligiga diqqat qilish va oyatda aytilganlarni qabul qilishga tayyor turish kerak. Shundala odamning kallasida fikr paydo bo'ladi. Yuqorqi usullarni qo'llangan va uni davomlashtira olgan o'qirman Qur'onni bir necha qatim tamomlagandan keyin dastlabda o'qigandagi tushunchasi bilan keyingi tushunchasi o'tirsa cho'ng farq bo'lganligini his qiladi. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: kimki yaxshilik istasa, uningga beriladi. Qur'onni tushunib o'qish uchun qilish tegishli ishlardan yana biri bilmagan so'zlarni o'rganishdir. Bu to'g'risida Muhammad Hasan Maxlufning Kalimatul Qur'on tafsir va bayon nomli kitobidan foydalanishga bo'ladi. 4. Tushunib o'qish uchun amaliy o'rnaklar. Tushunib o'qish uchun qo'llanishga tegishli ikki yo'l bor. Birinchisi, oyatlarni tartib bo'yicha mulohaza qilish, kallada paydo bo'lgan ma'nolarni xotirlash va ularni amaliyotga tatbiqlash. İkincisi, bir tema tanlab, uningga asosan fikr yurgizish. Ya'ni, muvofiq bir temani tanlab, Qur'on o'qish uchun o'qish jarayonida uningga munosib oyatlarni bir yerga yig'ib mulohaza qilish. Tevanda bir qancha temani foydalanishlarga sunamiz. Birinchi, Alloh yo'lida yaxshilik qilish va uning so'z harakatlariga ko'rsatgan ta'siri. Ikkinchi, imtihon. Ma'nosi, turlari, imtihon bilan qanday munosabatda bo'lish kerak? Uchinchi, Allohning birligini ko'rsatgan ishoratlar. 4. Umumiy sunnatlar. 5. Taqvolikning dunyo va oxiratdagi natijasi. 6. Gunoh ma'siyatlarning shaxs va umumning hayotiga ko'rsatgan ta'siri. 7. Ihson hukmi va uning hayotlikqa tatbiqlanishi. 8. Qur'onning qalblarni kuchlantirish roli. 9. Yaxshi kunlarda va yomon kunlarda bandichilik qilishni davomlashtirish. 10. Qudratli Alloh. 11. Hidoyatni tushunish. 12. Allohga da'vat qilishning fazilati. 13. Her narsaning boshlang'ichi inson. 14. Hidoyatga to'salg'ular. 15. Muvaffaqiyat va mag'lubiyat sabablari. 16. Allohning bandalarining hukmron ekanligi. 17. Qiyinchilik qolganda duo qilgan kishining duosini kim ijobat qiladi? 18. Shukr ibodati. 19. Qur'ondan foydalanish shartlari. 20. Osmonlarni va zaminni tangdasiz yaratgan Alloh. 21. Allohning yordam qachon keladiganligi, nusrat va qudrat qonuniyatlari. 22. Qalblardan elingan ibrat. 23. Sabrning natijasi. 24. Nafsga zulm qilishning amaliy ifodasi. 25. Zikr etishning ahamiyati. 26. Allohdan qo'rqish sabablari va saati. 27. İsrail o'g'illarining muvaffaqiyat qozonishi va yuqori o'rinda turishining sababi. Allohning ularga azob yog'dirib, ularni maymun va cho'chqa aylantirib qo'yishning sababi. 28. Ummatlarning halok bo'lishiga sabablar. 29. Mal dunyo va bola chaqa bilan to'g'ri munosabatda bo'lish. 30. Istighfar duolari. 31. Dunyoning mohiyati. 32. Allohning sonsiz ne'matlari. 33. Avval iymon. 34. Allohdan faqat olimlarni qo'rqidi. 35. İnsanның azgınlığıda şeytanның yolu. 36. Allah yolunda cihad qilishning ahamiyati va shakllari. 37. Har xil sharoitlarda qanday ibodat qilish. 38. Tafakkur sohasi. 39. Allah tushgan har bir yopirmoqni nima biladi. 40. Allohga muhtoj bo'lishning mohiyati. 41. Sunnatga ergishishning ahamiyati. 42. Namoz. 43. Yaxshilik qilishning amaliy ifodalari.
44. Hava yavaşki birleşinin xatiri. 45. Tekabburluqning insonni azdırışki roli. 46. Rızık ve onun qandaq muamele buluş doğrusida. 47. Allah'ның qayyum sübtiga aloqador amaliy tadbiqlamalar. 48. İlahi rahmetinin şekilleri. 49. Allah'a tevekkül qilishning mohiyati. 50. Neticelerini oylash, onun ahmiyati ve sahaları. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Töksür Mecdi İlali'nin avval iman namlı kitabı huzurunlarda. Tematikler tefekkür örnekleri. Kur'an'ın temaga asasen düşünüş üçün oturuq koyulgan bazı ameli usullarını kullanış, ondan günlük okugan böleklerden münasibetlik ayetlerini ayırıp çıkış gerek. Birinci örnek. Kur'an'ı iki baraklık nokta durup okuş. Cevdet Said mundaqlaydı. Biz Kur'an'ı okşuman iki nokta durup okuyalayımız. Yani bir kıtımda tarih ve tarihi vakalarının Allah tarafından yaratılığılık nokta durup okuyumuz. Yani bir kıtımda tarihteki insanlar arasında meydana kelgen vakalar ve özgürlüklerinin şu insanların özü tarafından meydana kelgenligi nokta durup okuyumuz. Bizning vazifamiz bu iki xil o'qish usulini tarixini ayirishdir. Chunki bu iki xil usuldagi maydon va natijalar farqlidir. Buni tushuntirish uchun Qur'onning tarixchilik va yaratish to'g'risidagi oyatlarini misol qilaylik. Sizlar tayyorgan ziroatni deb biqinglarchu. Uni sizlar undirdinglarmi yoki biz undirib dan chiqadigan ziroat qilib o'stirdikmi? Voqea surasi 63-64 oyatlar. Sizlar ayollarning bachchadoniga to'kilgan ma'nini deb biqinglarchu. Uni sizlar inson qilib yaratamsizlar yoki biz inson qilib yaratamdik. Voqea surasi 58-59 oyatlar. Aslida o'simlik dildaraxlarni Alloh yaratgan. Tuproq va suvni Alloh yaratgan. Faqat etizni biz tuzigan, yerga urug'ni biz solgan. Ammo tuproq va urug'ga yetilish prinsiplarini biz belgilamaymiz. Meva berish va o'sish shartlarini biz o'tirib qo'ymaymiz. Bularning hammasini Alloh taolo belgilaydi. Ammo insonning emgiksiz buğday etizlarimi, mevelik bog'larimi maydonga kelmaydi. Şeylerin vücudga chiqishida Allohning roli va insonning roli. Urug'lanish va homilning paydo bo'lishiga munosabat qonuniyatlarini insonlar belgilamagan taqdirdami, lekin insonlar juplashmay turib homila borliqqa kelmaydi. Tarixiy voqealarning maydonga kelishida Alloh taologa tayangan qismlarni insonlarga munosabat qismlarini ko'rib bo'ladi. Bundan shunday deyalamizki, shubhasizki o'simliklarni o'ndirgan va onalarning qo'rsqida homila paydo qilgan Allohdir. Yani şunaq deyalemizki, tuproqni manbatlashtirgan va urug' solganlar insonlardir. Ular to'y qiladi va ayollarning bolayotqisiga isparim kirgizadi. Shunga harakat bir jihatdan Allohga, yana bir jihatdan insonga bog'liq bo'ladi. Yaratish harakati Allohga, etisiga urug' solish, bolayotqiga isparim kirgizish insonga bog'liqdir. Bu ikki harakatni, ya'ni Allohga munosabat qonuniyatlar bilan bu qonuniyatlarni ijro qilgan insonlarning harakatini bir-biridan farqlantirib tushunish kerak. Qonuniyat ve neticeni barlıq keltirgüçi Allah'tır. Qonuniyatning amniyatga aylanishiga sabab bo'ladiganlar insonlardir. Bununla asasen Qur'onni insonlarning hayotida meydana kelgan tarixiy voqealar va o'zgarishlarning Alloh tarafidan barlıq keltirilganligi, yana bir nuqtadan tarixiy voqealarning Allohning qonuniyatini ijro qilish natijasida meydana kelganligidan iborat ikki nuqta turib o'qish to'g'ri bo'ladi. Shunday qilib, qonuniyatlarning barliq keltirilishi va ularning insonlar tarafidan qabul qilinib ijro qilinishi jihatdan hadislar Allohga ham insonlarga bog'lanadi. İnsanlarning qonunni ijro qilishi bu voqealarning maydonga kelishiga sabab bo'ladi. Bu ijro qilinish hodisi bo'lmaguncha Alloh taolo voqealarning maydonga kelishiga ruxsat qilmaydi. Musulmonlar bolalarga Qur'onni ikki farqli nuqtada turib o'qishni xuddi arab-ma'rif, tajvid bilan o'qish kerakligiga o'xshash o'rgatishi va shuni odatlantirish kerak. Şübhəsizki, Qur'onning ikki farqli nuqtada turib o'qilishini amaliyotga aylantirish intayin zo'r. Bu usulni tushunmagan, bularni bir-biriga aylantirib qo'ygan kishi Qur'on tadqiqotida foydaga erisholmaydi. Shundaqla barliq tirishchiliklar ko'pikka aylanadi. Bu ikki nuqtadan o'qish ba'zi oyatlarda nihoyat ochiq bayon qilingan. Bu, ya'ni ularga nozil bo'lgan azob shuning uchunki bir qavm o'zlarining holatini kufr va gunoh bilan o'zgartmaguncha Alloh ularga bergan ne'matini o'zgartirmaydi. Allah ularning so'zlarini anglab turuvchidir, qilmishlarini bilib turuvchidir. Anfal surasi 53-oyat.
Her qandaq bir qavm özünün ahvalını özgertmekçe, yani Allah'ın bergen nimetleri tuzgurluq qılıp günahlara çünmekçe, Allah onların ahvalını özgertmeydi. Yani Allah onlara bergen nimet, hatırcemlik ve izzet hürmetini elip taşlamaydı. Hidayet suresi 11. ayet. Yuqorqi o'zgartishga munosabatli ikki oyatda Alloh o'zgarishni o'ziga ham insonlarga nisbat bergan. Lekin o'zining o'zgarishini insonlarning o'zi o'zgartishiga qarashli qilgan. İnsanlar oldi bilan o'zida o'zgarish ilib berish kerak. Shundala Alloh ularni o'zgartadi. Bu Alloh taoloning buni oyatlarda ochiq o'tirib qo'yilgan. Har qanday bir qavm o'zining ahvolini o'zgartmoqchi, ya'ni Allohning bergan ne'matlariga tuzkurlik qilib, gunohlariga tushmaguncha Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Alloh ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni ilib tashlamaydi. Raid surasi 11-oyat. Oyatda shunchalik ochiq bayon qilingan bo'lsa-mu, insonlar yanada o'zlarida o'zgarish ilib bormay turib, Allohning o'zgarishini kutmoqda. Bulardan ko'rilishga bo'ladiki, Qur'onda ikki nuqtada turib o'qishning ahamiyati zo'r. Buningga ahamiyat bermaganga nurg'unlagan masalalar kelib chiqadi. Shunga bu xil o'qish usuliga odatlanish kerak. Ikki xil o'qish usuli orasida bog'lanish. Shubaksizki, Qur'on o'qishda o'rganish, ijro qilish, o'rgatish, tushunish va eskilish qatorliqlarni asos qilish orqali tushunishsizliklarni yo'qotib bo'ladi. Bu ikki xil o'qish usuli bir-biriga bog'lanishlidir. Ularning biri tilga ilingan aman, yana biri tilga ilinishi kerak bo'ladi. Agar Alloh har qanday qavmni boylik, salomatlik, sevgi, mardlik bilan ne'matlantirgan desak, go'yo bu qavm o'zlaridagi nomrodlik, kasallik, nafrat, shaxsiyatchilik omilini o'zgartgan degan bo'lamiz. Shuningdek, agar Alloh bir qavmga nomrodlik, kasal, ichtorlik va adolatsizlik o'xshash balolarni bergan desak, bu qavmning nafslarida bu narsani maydon keltirgan e'tiqod, tushuncha, hukmlar mavjud deganlik bo'ladi. Ya'ni ular o'zlarini o'zgartmoqcha, Alloh ularni o'zgartmaydi. Bu ikki xil o'qish usulining bog'lanishini yana bunday tushuntirgil bo'ldi. Alloh taolo podshohlikning egasi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga podshohlikni berasan, xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan degan. Ali İmran suresi 26. Biz bu ayet kartta şunu diyelim ki Allah Teala bu ayette yaratkan kanunlar ve bu kanunların icra kılınış neticesi meydana kelgen netice kişideki özüge bağlılık bulan kısmından başkanı tılık almagan. Mezkur ayette mal mülkü yaxşılıkka erişte insanların kılışık tegeçik işlerini bayan kılmasıqı Allah Teala'nın mülkünü xalgan adam gibi verip xalgan adamdan aldığalıqını ifadelemeydi. Belki uluq Allah özlerindeki yaxşı aletini özgertken kişilerden mülkünü tartıp aladı. Allah'ın bu cəhət çəkilmələrini bilgən və onunğa rəayət qılğanlar bunun nəticəsi meydana gələn mülkə erişidi. Salamətlik, baylıq, toğru yetekçilikə muvafiq boludu. Çəkilmələrini bilməyən və onun rəayət qılmağanlar ilkilki nimetlərdən quruq qaladı. Azabqa ucar boludu. Allah həqiqətlərini toğru aytqan. Allah ularga zulm qılmadı. Faqat ular özlərə zulm qıldı. Allah seni özünün yardımı bilen ve müminler bilen güçlendirdi. Allah müminlerinin dillerini birleştirdi. Sen yeryüzündeki bütün baylıkını sarıp kılıp mı onların dillerini birleştirilmeydin. Lekin Allah özünün kudret kemali bilen onların inak kıldı. Şüphesiz ki Allah galiptir, hikmet bilen iş kılıyorsudur. Enfal suresi 62-63. ayet. Bu ayetni okuğunumuzda şundaq deyimiz ki, şundaq Allah onların kalplerinin arasını birleştirdi. Bunların arasında alahid bir şekilde emas, belki kanuniyetler arkalık birleştirdi. Bunu düşünmegen insanın hayatı xunuklaşıdır. Allah'ın rahmeti bilen sen onlara mulayim boldun. Eğer kopal, bağırqartık bolgan bolsan, ular çöğrandın tarqap ketetti. Ali İmran suresi 159. ayet. Şuna kalplerini birleştirgenlerinin taraf geçişi hadisi körülmeydi. Bu mezmunga bendiden başlanış deb nam berishkin bo'ladi. Chunki tuzilish, buzilish, hidoyat, salolat, xushallik, qayg'u, g'aybi mag'lubiyat, qulaylik, ta'sir qatorliqlarning sababini inson o'zi qilmoqchi kelmaydi. Qo'lga keltira olmaydi. Alloh taolo bunday deydi. Allah va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimiki bir yomonlik qiladigan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolanadi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuladigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi.
Nisa suresi 120. ayet. Ahvalingdagi har qanday o'zgarish, yo'liqqan o'ngsizlik qatorliqlarning hammasi ma'lum vaqtda qilgan ishning natijasidir. Alloh taolo buni deydi. Sizlarga yetgan musibat sizlar dushmanga yetkazgan musibatning 20 tan keladigan tursa, ya'ni Uhud g'azotida sizlarda 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badr g'azotida bo'lsa mushriklarning 70 kishini o'ldirgan, 70 kishini asir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytganki, u sizlarning o'zinglardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga erishib bo'lganliginglardan bo'ldi. Ali-İmran suresi 165. ayet. Allah hech kimga zulm qilmaydi. Bu sizlarning qilmishinglar tufaylidandir. Allah bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Ali-İmran suresi 182. ayet. Aksicha o'z nafsimizga o'zimiz zulm qilamiz. Shubhasizki Allah insonlarga qilch zulm qilmaydi, lekin insonlar kufri va gunoh orqali o'zlariga o'zlari zulm qiladi. Yunus suresi 44. ayet. Shu sababli Alloh taolo Isroil o'g'illarini olamda yuqori martabaga ega qildi. Sabr qilganligi va Fir'avnning qilganlariga bardosh berganligi uchun yer yuziga yerlashtirdi. Isroil avlodi sabr qilganliklari uchun Parvardigoringning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Araf suresi 137. ayet. Ularni, ya'ni ularning ayni zamonda mushunday sharafga loyiq ekanligini bilib turib, o'z zamonidagi jon ahlidan ortiq qildik. Surduxon 2. ayet. Ammo ular bu ne'matni qo'g'dayolmadi, ya'ni zulm qilishga boshladi. Natijada ochiq mevani erg'atdi. Alloh taolo bunday deydi: Yahudiylarning qilgan haqsizliklari, ya'ni zulm va qilgan gunohlari nurg'un kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni Allohning diniga kirishdan to'sqanliklari, cheklangan jazoni olganliklari va kishilarning bu mollarini nohaq egalliklari uchun ularga ilgari halol qilingan pokiz narsalarni harom qildik. Ularning ichidan kafir bo'lganlarga qattiq azob hozirladik. Nisa suresi 160. ayet. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini nohaq yevilish qatorliq zulmlar tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilmiz. An'am suresi 146. ayet. Hech kimning kamchiligiga ko'z yumilmaydi. Zaminning ilgirki egillari halok bo'lgandan keyin zaminga varis bo'luvchilarni xolis gunoh tufaylidan halok qilganligimiz, dillarini pechatlaganligimiz ularga, ya'ni zaminga varis bo'luvchilarga ayon bo'lmadimi? Ular haq so'zni anglamaydi. Araf suresi 100. ayet. Shubhasizki bu hamma odamga qaratilgan tushundir. Ey mo'minlar, müminlerni do'st tutishni qo'yib, kafirlarni do'st tutmanglar. Sizlarning ziyninglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiza bo'lishini xohlamsizlar? Nisa suresi 144. ayet. Ey müminlar, müminlerni do'st tutishni qo'yib, kafirlarni do'st tutamsizlar? Sizlarning ziyninglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiza bo'lishini xohlamsizlar? Nisa suresi 144. ayet. Allah bunu qilganlarni jazolaydi. Uningda hech kimning kamchilik yo'q. Istiqomat va taqvolikdan boshqa jihatda hammalar barobar. An'am suresida Alloh taolo bunday deydi: Ularning ota-bobolaridan, avlodlaridan, qarindoshlaridan ba'zilarini hidoyat qildik. Ularni tanladik, ularni to'g'ri yo'lga yetakladik. Allohning to'g'ri yo'li ana shudir. Alloh bandalaridan xohlagan kishilarni shu yo'lga boshlaydi. Agar ular, ya'ni shu payg'ambarlar shirik keltirsa edi, ularning qilgan yaxshi amallari albatta bekor bo'lib ketadi. Shunga Allohning yanada bo'lishini va uning do'stligini umid qilgan kishi istiqomat qilish kerak. Ey Musa, qo'rqmagin. Mening huzurimda payg'ambarlar albatta qo'rqmaydi. Lekin kimiki o'ziga zulm qilsa, Naml suresi 10-11. oyat. Ishlarning boshlanishi bandadan bo'ladi. Bu haqda Alloh taolo bunday deydi: Agar ular qilingan vaznasalik amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Gumrohlik va nifoqdan eng yiroq bo'lgan bo'ladi. U chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Musa surasi 66 oyatdan 68 oyatgacha. Alloh taolo
Allah yolida yaxshilik qilganlarni əslab mukofotlaydiganligini aytgan. Allah'ның yolida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib, 7 bashaq chiqargan, har boshqada 100 dan tutgan bir dana o'xshaydi. Allah xohlagan birinsiga əslab savob beradi. Allah'ның mərhəməti cheklik emas. Allah mal sarf qilishning niyatini bilguchidir. Baqara surasi 261. Mullusul elish bandining urug' selishiga bog'liqdir. Navoda banda urug' solmay mullusulni xiyol qilsa, quruq arzudan boshqa erisholmaydi. Allohga yiqilish uchun banda o'zidan boshlash kerak. Hadis qudusida mundaq deyilgan: Kimki menga bir g'arish yiqilsa, men uningga bir gaz yiqilishiman. İmam Muslim ve Abu Hurayradan rivoyat qilingan. Qur'on bu qonuniyatni ikki yerda tushuntirgan. Payg'ambarlarni inkor qilganlikdan aloq qilingan shaharlarning aholisi iymon etgan va kufrdan gunohlardan saqlangan bo'lsa edi, albatta ularni osmon zaminning farovonliklariga muyassar qildik. Lekin ular payg'ambarlarni inkor qildi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan aloq qildik. Araf surasi 96-oyat. Kimiki yaxshi ish qiladigan foydasi o'zigadir. Kimiki yomon ish qiladigan ziyni o'zigadir. Parvardigoring bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Fussilat surasi 40-oyat. Bu yerda yomon amalni yoki ado qilingan haqni yo'qotish uchun samimiy holda istig'for etishning muhimligi ta'kidlangan. Bularning yo'qolishi jazoning oldini oladi. Alloh taolo buni qo'ydi. Sen ularning ichib turgan chog'ingda seni hurmatlash yo'sidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chog'da Alloh ularga azob qilmaydi. Anfal surasi 30-oyat. Demakki, istig'for azobning oldini oladi. Allah Nuh alayhissalomning tili orqali bunday deydi. Ularga aytdim: Parvardigoringlardan mag'firat qilinglar. O haqiqatan mag'firat qiluvchidir. O sizlarga mol yomg'ir yog'dirib beradi. Sizlarning mollaringlarni va o'g'illaringlarni ko'paytirib beradi. Sizlarga bog'larni, o'stamlarni ato qiladi. Nuh surasi 10-oyatdan 12-oyatgacha. Ba'zilar undaqda müminlərdən nemişqə imtihan elinidi deb soruşı mümkün. Peyğəmbər əleyhissalam bundaq deydi: İnsanlar içində ən qattiq imtihanga uçurğuchilar peyğəmbərlərdir. Ondan qalsa ularga yaqin bo'lganlardir. Kishi dini jihatdan imtihanga uchraydi. Agar u dinda ching turgan bo'lsa, imtihonimi qattiq bo'ladi. Banda yer yuzida xatosiz yurganga qadar imtihon bandaning peshini qo'yib yetmaydi. Bununla yana shundoq javob beramizki, gunohkorlardan elingan imtihon Alloh taolo aytgandek ularga bilgan jazodir. Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chog'da ularga sinash uchun farovonlikning hamma eshiklarini ochib etdik. Ular toki o'zlariga berilgan ne'matlardan xushal xuram turganda ularni ushtumtib jazoladik. Ular hasratda qoldi. An'am surasi 44-oyat. İmtihan müminlərə nisbətən paklanışdır. Pak kişilərə nisbətən dərəcəyə erişishdir. Allah mümin bəndələrinin Allah'a səmimi halda boyun egişi, özünü Allah muhtaç his qilishi, Allah'a qulluq qilishinin haqiqiy ma'nosini tepish uchun ulardan imtihon oladi. Bu ma'no qanchalik cho'nqur bo'lsa, u imtihonni Bismillahirrohmanirrohim. Shunga insonlar ichidagi eng qattiq imtihonga yo'liqqanlar Allohni yaxshi bilgan va uningga hammadan bakrak qulluq qilganlardir. İmtihan orqali erishilgan ma'nolarga boshqa xil usulda erishish mumkin emas. Shunga bandaning imtihon orqali erishilgan darajaga boshqa yo'l bilan erishishi mumkin emas. İmtihon qarmoqqa yomonlik va azobdek bilingani bilan mu'min uchun yaxshilik olib keladi. Darajalarini yuqori ko'taradi, qalbini poklaydi, imtihonni kuchaytiradi, iymonini kuchaytiradi. Mushriklar tarafdori bo'lgan odamlar ularga shak shubhasizki kishilar yana Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin to'pladi. Ulardan qo'rqinglar dedi. Bu so'z ularning iymonini kuchaytirdi. Ular bizga Alloh kifoya, Alloh nimaga yaxshimi dedi. Al-Imron surasi 170-oyat. Alloh taolo bunday deydi: Müminlar ittifoqlash qo'shinni ko'rgan chog'da bu, ya'ni qiyin ahvol qilgan dushman ustidan g'alaba qilish Alloh va uning payg'ambari bizga va'da qilgan ishdir. Alloh va uning payg'ambari rost aytdi deyishdi. Bu ish ularning Allohga bo'lgan iymonini va Allohning buyruqlariga bo'lgan bo'ysunishni texmi kuchaytirdi. Ahzob surasi 22-oyat. İmtihan mahrum qilish shaklidagi yaxshilik, azob shaklidagi hadiyadir. Alloh taolo bunday deydi: Sizlarga jihad farz qilindi. Albatta sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasligingiz mumkin.
Ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar bir narsani yoqtirishingiz mumkin. Ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nimaning foydali ekanligini Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga oldiringlar. Baqara surasi 216-oyat. İnsan müminlərinin beşiğe gələn imtihan günahlarını pakizlash üçün gəlgənmi yoki darajasini yuqori ko'tarish üçün gəlgənmi? Buni qandaq bilgili bo'ladi deb o'ylanib ketmaslik kerak. Chunki qandaq ahvol bo'lishidan qat'iy nazar insonlarning har vaqt Allohga qulluq qilishi talab qilinadi. İmtihan shu ahvollarning biridir. İmtihan demak sabr qilish va Allohga yolvorish deganlik emasmi? Alloh taolo bunday deydi. Ularga bizning azobimiz tushgan chog'da nima ishga yelinmadi? Enam suresi 40. Ularni biz haqiqatan azob, ya'ni qahatchilik bilan jazoladik. Ular Parvardigoriga bo'ysunmadi, iltijo qilib duomi qilmadi. Mü'min suresi 76. Mü'minning beshiga imtihon kelgan, buning aksi gunohkor va azg'unlarning beshiga ne'matlar yog'dirilgan ahvollarni uchirtimiz. Bu Allohning ularning qilgan etganlari tufaylidan jazolanmaydiganligini bildirmaydi. Qarmoqqa yaxshilikdek bilingan narsa amaliyotda eng og'ir mahrum qo'yishdir. U gunohkorlarni jahannamga qadam-qadam yaqinlashtiradigan vositadir. Shunga Alloh taolo bandalarni ogohlantirib bunday deydi. Ular o'zlarining har yili bir qatam yoki ikki qatam silinganligini, ya'ni ular to'g'risida vahiy nozil bo'lib, sirlarining fosh qilinganligini bilmamdi. Ondan ular tavba qilmaydi, ya'ni nifoqdan qaytmaydi. Ibratmi olmaydi. Tavba surasi 126. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yaqinlashtiramiz. Ularga mühlet beraman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir. Araf surasi 182-183 oyatlar. Alloh taolo yana bunday deydi. Shak shubhisizki, sendin ilgirki ummatlarga nurg'un payg'ambarlarni avatdiq. Ular payg'ambarlarni inkor qildi. Ularni Allohga tavba qilib, bilinsin deb nomraslik va og'riqchilik bilan jazoladik. Ularga bizning azobimiz tushgan chog'da nima ishga ilinmadi? Lekin ularning dillari qasovatlashdi, iymonga yumshamadi. Shayton ularga qilmishlarini chiroyli ko'rsatdi. Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chog'da ularga sinash uchun farovonlikning hamma eshiklarini ichib o'tdik. Ular toki o'zlariga berilgan ne'matlarning xushal-xuram turgan chog'da ularni ushtumda jazoladik. Ular hasratda qoldi. An'am surasi 42-oyatdan 44-oyatgacha. Ba'zida mol-mulk, ne'mat, maqom va boylik mohiyatdan mahrumlik, ozg'unlik va Allohning jazosidan derak beradi. Alloh taolo bunday deydi. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga biz yaxshilik qilganlik deb o'ylandi. Hargiz unday emas. Ular uqmaydi. Mü'min surasi 55-56-oyat. İbn Ata'nın sözü haqiqatan to'g'ridir. Balkim Alloh sana ato qilgandan keyin seni rahmatidan mahrum qildi. Balkim seni rahmatidan mahrum qilgandan keyin sana ato qildi. Qachon mahrum bo'lganligini bilasan, shu vaqtda mahrumlik yaxshilikqa yuzlanur. Gunohkor kishilar erishgan boylik, mol-mulk ularning yomonligini topadigan gap quchidir. Xolos. Bundan xulosa qilishga bo'ladiki, insonlarning moddiy va aqliy jihatdagi darajasi farqli bo'ladi. Alloh taolo qilgan ne'matlar bandaning mukofotlanganligini ifodalamaydi. Aksicha bu ne'mat banda uchun bir sinoqdir. Banda o sinoqdan o'talishi, shundaqla shukr qilish kerak. O'zining qulluqini ado qilish uchun tirishgan kishi bu imtihonda natija qozongan bo'ladi va uning dasmoyisi qat-qat ko'payadi. Agar u qulluqini ado qilmasa, bu ne'matlar uningga yomon oqibat olib keladi. Qiyomat kuni uning zinoga dalil bo'ladi. Unda kishilar qiyomat kuni kashki bu ne'matlardan mahrum qilingan bo'lsam deydi. Chunki ular bu ne'matdan haqiqiy foydalanmagan, bu ne'matlar uning azobining ko'payishiga sabab bo'lgan. Bandalarga ne'matlarning ato qilinishi va qulluqini ado qilgan kishilarning mahrum qilinishi bir sinoqdir. Ular bu sinoqdan o'tish uchun alohida qulluq qilishga muhtoj. Mahrum qilinib turibmi yana qulluq qilish yaxshilik badala qilingan qulluqdan farqlidir. Bu qulluq agar yaxshilik va mo'lchilik bilan sinalgan sinoq bo'lsa, shukr qilish shaklida, mahrumlik va qiyinchilik shaklida sinalgan bo'lsa, sabr qilish shaklida bo'ladi. Alloh taolo bunday deydi: "Sizlarni biz yomonlikqa mubtalo qilish, yaxshilik berish orqali sinaymiz. Sizlar bizning dargohimizga qaytsizlar, amalinglarga yarasha jazolaymiz."
Enbiya suresi 35. ayet. Hayatning har bir bosqichida bandaga berilgan har bir narsa imtihondir. Alloh taolo mundaq deydi: Alloh sizlarni o'tgan ummatlarning o'rinbosarlari qildi. Alloh sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb ba'zilaringlardan bir qancha daraja yuqori qildi. Parvardigoring osiylik qiluvchilardan albatta hisob olg'usidir. Itoat qiluvchilarni albatta mag'firat qiluvchidir. Ularga nihoyat mehribondir. An'am surasi 165. oyat. Boylik sharaf berish, nomrodlik kamsitish emas. Her ikkilisi sınaqning bir turidir. Alloh taolo mundaq deydi: Parvardigori insonni sinab aziz qilsa va unga ne'mat bersa, u Parvardigori meni aziz qildi degan. Parvardigori insonni sinab rizqini tarqilsa, u Parvardigori meni xor qildi degan. Hargiz undaq emas. Sizlar yetimni hurmat qilmaysizlar. Fajr surasi 15-oyatdan 17-oyatgacha. Alloh taolo aytgandek, shukr qilganlarning ne'mati ko'paytiriladi. Ne'matiga shukr qilsanglar, ne'matimga shukr qilsanglar, uni texim ziyoda qilaman. Agar kuprona ne'mat qilsanglar, mening azobim albatta bakmi qattiqdir. İbrahim suresi 7-oyat. Faqat sabr qiluvchilarga ularning ajri hisobsiz beriladi. Zumar suresi 10-oyat. Jabir alayhissalomdan rivoyat qilinishicha, payg'ambar alayhissalom Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Qiyomat kuni imtihon ahliga erishgan savoblar berilganda, sap sog'lom kishilar o'zining dunyoga vaqtida terilarining qaychilari bilan kesilgan bo'lishini umid qiladi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Qur'onda bu o'rnaklarni aks ettirgan oyatlar nihoyat ko'p. Bu o'rnaklar hamma surada keligirak mavjud. Bu ma'nolarning qalbimizda yer elishi uchun munosib oyatlarni tepishga tirishishimiz va u to'g'risida fikr yurgizishimiz kerak. Bismillahirrahmanirrahim.